Bugungi programmamizda yozuvchi Xalida Isroilning Kechmish nomli romanini anglatishni boshlaymiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liqli, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Biroqning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarning tilini tashlab etgan odam yukdisiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Birinchi bob. Teklimakon qumliqining xeyli ichkirisida yiroq-yiroqlargacha bir-biriga tutishib ketgan ovut yurtlarning chegarasi bo'lgan qadimiy bozor bilan bepoyon mudhish qumliq orliqida osmon palak bo'lib pirqiraydigan qo'yun. Tunurning taptidek vildab turadigan harorat va sirliq olvullar orasida iqib bir yerlarga kelganda qum ostida g'oyib bo'lib ketadigan daryo iqidining oyig'ida qachon qandaqlarcha paydo bo'lganini kishilar bilmaydigan. Zumratdek chaqnab, julolanib turadigan yop-yeshil tabiiy o'rmonlik bor. G'arbdan sharqqa qarab so'zilgan o'rmonlikning markazida baroqsan o'sib, kiralishib, bog'u eramdek xiyobonlik hosil qilgan so'gat, seda, yovi yong'oqlar atrofga kengaygancha shalanglab, yiroq-yiroqlarga qadar tutishib ketgan to'g'roq yulg'unlarga o'rin berdi. Yoz oylarida yulg'unlar qip-qizil bo'lib chechaklab, atrofga haddi hisobsiz gul barglarini to'kdi. Shamol, bo'ronlar yulg'un chechaklarini uchirib, hamma yerga yoyganda, zamin xuddi Hasan Husan ranglik hil-hila ortib olgandek xiyoliy tus oldi. Bu yerning kuz oylari surlik ham saltanatli. Yeşillik bilan qum bo'ronning hayot mamotliq elishishi rahimsiz tusda ifodalanib, jangdan keyingi xarobalikka o'xshab qolgan o'rmonlik, qumsaq chotqonlik va do'ngliklarda to'g'raqlarla g'oliblarcha qad ko'tarib turadi. Bo'libmi, kech kuzda bo'ron chapqunda tovlanib pishgan sop-seriq yopirmoqlari bilan to'g'raqlar ba'ayni rivoyatlardagi oltin daraxtga o'xshasa, zamin go'yo oltin tangalarga ko'milib yotgandek ko'rinadi. Yil bo'yi bog'u eramdek xiyobonlik ichida top-top yov o'chki, kiyik, jaran, yov qulonlar o'tlaydi. Shoxlarga qo'nib olgan qushlar tong sahardan kechgacha chong keltirib sayrishadi. Buloq suvlaridan hosil bo'lgan sozliqda sanoqsiz suv qushlari qiyg'itib uzishadi yoki shod ovozda chuvuldishib ko'k ko'tariladi. Kechalari qumliqning ichkarisidan yov to'ga, qovon, yilpiz, bo'ra, tulkilar keladi. U g'animatlari bilan qo'rsaqlarini to'yg'izib, buloqlardan suv ichib, o't-cho'p ustida so'zilib yetishadi. Gahida qorong'ulashib turgan to'g'raqlar orasida qumliq shohi yo'lvosning Hasan Husandek rangdor ham mag'rur qomati chaqnab qoladi. İnsanlarning oyoq izi paydo bo'lishidan ilgariki uzoq asrlar davomida Boyovondagi bu bog'u eram ana shundoq jahondan pinhon holda mavjud bo'lib kelgan edi. Qachonlardadir o'shu xiyobonlikda to'g'roq siydilarning ostida 10 necha uylik kichikgina bir mahalla paydo bo'ldi. Bu mahalla sirtqi dunyoga noma'lum bo'lganligi uchun uning nomi yo'q edi.
Naganda bu yerdan o'tib qoladigan boyliq izdiguvchilar bilan o'tinchilar bu yerni to'g'raqliq deb atishadi. Mahalladagilar bo'lsa, azaldan sirtqa chiqmaydiganligi uchun bu yerni yurt, mahalla deb qo'yadi. Mahallaning beshidagilar oyoqdagilarni Soybuloqdagilar yoki O'chki buloqdagilar desa, oyoqdagilar boshdagilarni To'xtaxunning buliqidagi palonchi deyishadi. Xuddi shular aytgandek, bu yurtni ko'kartib, hayotiy kuchga ega qilib turg'ini, daraxtlarning yiltizidan qaynab chiqqan buloqlar edi. Cho'nglarning aytishicha, buningdan ko'p yillar ilgari To'xtaxun ismli bir yigit bilan uning ayoli xurjun qochilarini yudib, mushu yerdan o'tib qopdi. Harg'illik va usuzlikdan darmonsizlangan bu yosh er-xotin yeshil maysalar ostidagi supsuzuk buloq suyini ko'rib, to'xtab harduq opdi. Yuz ko'zini yuyib, muzdek buloq suyiga nonlarni chilab yeb, daraxt soyasida yetib uyquga ketibdi. Bu dunyoning rangi mushaqqatlarini unutib, qopirib yara bosgan putlarini, arg'in tanlarini so'zib, shunchalik totliq uxlabdiki, kunning necha qitim o'ltirib, necha qitim ko'tarilganini to'ymabdi. Bolalarni agashtirib olgan bir jup erkak kishi yo'lbosning o'zlarining atrofini cho'rgilab, purab ko'rib, oxir zerikib ketib qolganini to'ymabdi. Uyg'ongan chaqlarda ko'ngillarining boshqacha yo'rib, ozodalashib, put-qo'llarining jonlanib qolganligini bayqabdi. Ular xurjunini qaqqanda tushib qolgan bir tal bug'doy uxlab qo'pqicha orliqda yiltizlab, bix surib, bir g'irich o'sib qolgan emish. Bu buloq suyining karomatidan ekan. Shuning bilan ular bu yerda turib qopdi. Ular to'g'roq va yulg'un shexini o'rib, buloq bo'yiga uy selibdi. Bu buloq keyingi vaqtlarda To'xtaxunning buliqi deb atilibdi. Qolgan ikki buloqdan yo'lvoz, qovon, yov to'ga, yov o'chga va uchar qanotga o'xshash jonivorlar suv ichidi ekan. Yosh er-xotin o'chki bilan to'glarni tutishning amalini tepibdi va qo'lga ko'ndirib beqishga boshlabdi. Yer ichib bug'doy teribdi. Ularning to'gi o'chkilari yildan yilga ko'payib, eg'il qo'tonga patmay qoldi. Ziroat teriydigan yerlari yildan yilga kengayib, hol o'qti bargan seri yaxshilanibdi. Yillar shu tarzda o'tib, orqa-orqadan tug'ilgan bolalari o'sib cho'ng bo'libdi. Cho'ng o'g'li Turda Axun 14-15 yoshlarga kirib, etiz eriqning ishini qo'liga oldi. Ikkinchi o'g'li Qutluq Axun chorva molga ega bo'libdi. Qizi Maysixon onasiga yordamlashib, uy ishlarini qilg'ach, kichik ukalarini boqadi ekan. Qutluq Axun 13 yoshga kirgan yili bir kuni atiganda g'izolanib, ikki nonni beliga tugib, o'chkilarni haydab chiqib ketgan ekan. Kun qayrilganda birdila havo tutilib, qattiq bo'ron chiqishga boshlabdi. O'g'il kecha qaytib kelmabdi. Atsi uydagilar uni izlab chiqib, chechilib ketgan o'chkilarni tepib elib ketdi. Ammo o'g'il oqdimi yo'q, ko'kdimi yo'q ekan. Ular o'g'lini yo'lvoz yeb ketdimikin deb andisha qilishibdi. Ammo atrofdan qon izi yoki biror parcha ustixon uchirmabdi. Uning ustiga to'g'raqliqda odamlar paydo bo'lgandan tortib, yovvoyi hayvonlar ozib, qarsini ko'rsatmas bo'lib qolgan ekan. Ular kun, oy, yillarni Qutluq Axunni kutish bilan o'tkazibdi. Onasi har kuni mahalla beshidagi do'ngga chiqib, o'g'lim kelib qolarmikin deb yiroqlarga talmirib qarab turadi ekan. Keyingi yillarda kishilar ashu do'ngni Og'icha do'ng deb atishibdi. Yana yillar o'tibdi. Bu pinhon mahalla yiroq yaqindan ezib-tezib kelib qolgan musofirlar. Harg'an ochqan jahon zulmidan, bandalarning vafosizliklaridan to'ygan dardmanlarni sehiylik bilan quchqiga opdi. Ularning ichida ikki kigizchi, bir bobkor, yana bir ravobchi bor ekan.
Keyin kelganlar Saybuloq atrofiga makonlashib, yer echib teriqchilik qilibdi yoki chorva mol beqibdi. O'chki buloqni bo'lsa, jonivorlarga qoldirishibdi. Ular Biz kelmasda bu yerning egisi jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichsak, Xudo ravo ko'maydi. Ko'chat tikkan odam jannatga yaqin bo'ladi. deyishib, ko'chat tikib bog' bino qilgan odamni va dal-daraxt, gul-giyohni ulug'laydi ekan. Ko'p qism kishilar eg'illardagi bir necha o'chkisi va bir ikki tog'ar bug'doy qo'nqiga shukr qilib, topqinini sening mening demay, inoq yashaydi ekan. Ular bir-birining mijoz xulqini obdan belibli qolmay, kimning uyida nemisi, sanduqida necha tangisi bor ekanligigacha bilishgachga, uylarning ishikiga qulub selishmaydi ekan. Uzoq qish kechalarida, bo'ron chiqqan kunlarda biror uyga yig'ilib, ishik to'nlikni mahkam taqib, qadimki jangnomalarni, mo'ngluq naqsh qo'shoqlarni, murodiga yetolmagan oshiq ma'shuqlar, odil podshoh va zolim podshohlar to'g'risidagi tugumas cho'chaklarni aytishib, beshidan o'tgan ishlarni so'zlashib, gohida qumliqning o'ttirsidagi ba'zida paydo bo'lib, ba'zida yo'q bo'lib ketadigan g'oyib shaharlar. U yerlarga band qilib etilgan dafni dunyo, oltin kumushlarning orminini qilib kun o'tkazishidi ekan. Bepoyon dengizdagi yigona orolga o'xshab ketadigan yurtidan yiroqda texmo bepoyon dunyoning mavjudligini. U yerlarda xon podshoh, bek g'o'jalarning yer zemin, boyliq, huquq talishib, urush jidal qilishib turdiganligi. Bechora fuqarolarning qiyni daryo bo'lib oqidiganligi. Yig'iliq, zulm zo'rliq tufayli yurtlar vayron bo'lib, etis bog'lar qog'jirab, hamma yerni och yalang'och tilamchilar qoplab ketganligini anglagan chog'larda bo'lsa, cho'chak anglayotgandek bo'lib, ko'rayotgan kunlariga shukr qilib, yaratgan Xudodan bir-biriga xotirjamlik, bola voqalarga halol niyat va insof tilishidi ekan. Yer jahon ilib, havo echilgan kunlarda tabiat bilan tangjalanib, tirikchilikning tugumas mehnati bilan band bo'lishidi ekan. Kunlar bir xilda yo'rg'ilab o'tib, kichiklarni cho'ngaytib, cho'nglarni qiyritib, qiyirlarni birdan ishkidan u olamga elib ketaveradi ekan. To'xta Axun 40 yoshdan oshgan chog'larida o'g'illari bilan birlikda ilgirki qumush bilan yepilgan oddiy masjidning o'rniga xeyli cho'ng ham mustahkam bir masjid sapdi. Masjid bitganda to'giga minib bir xurjun non, bir qapoq suv bilan chiqib ketib, biror oy bo'lganda bir mazinni boshlab kepti. Mazinning orqasida ayoli bilan qizimi bor ekan. Mazin bug'doy o'nglik, yumshoq ovozda ishtik so'zlaydigan. Xushbe'l odam bo'lib, ular mahallaga o'ltiraqlashib, nihoyatda tezla o'zlashib ketibdi. Shuningdan tartib, bu pinhon yurtda mazinning mo'ngluq ovozi yangrab, kishilarning islom dinining farizlarini vaqtida ado qilishga undaydigan bo'libdi. 2-yili atiyozda 3 kecha kunduz bo'ron chiqibdi. Bo'ron to'xtagan kuni kishilar uylardan chiqib, mahallaning chetidagi qumushliqda bir kap paydo bo'lib qolganligini ko'ribdi. Bu kapa xuddi qadimdan mushu yerda mavjuddek nihoyatda ko'ni ekan. Ular kapining atrofida uzoq saqlab, qop-qora chiroyini chechak izi besib ketgan. Yo'g'on beshi xuddi murisiga patrub qo'yilgandek ko'rinadigan. Qilin yog'liqining oldida salvorab ketgan chochlari chiqib turadigan bir ayolning uydan chiqqanligini ko'ribdi. Uning atrofida bo'yniga qo'ng'iroq esilgan bir o'chki bilan 5-6 mushuk agishib yurishidi ekan. O'chkining bo'ynidagi qo'ng'iroq to'xtamay jiranglasa, mushuklar surlik ovozda miyanglab, odamlarga qarab tishlarini hingaytishidi ekan. Ayol beshini ko'tirib, do'ng peshonasining tegidagi olg'ay ko'zlari bilan odamlarga shundoq bir qarg'an ekan, odamlar qo'rqinidan pitirab qaytishibdi. Ular uni Sulaymon payg'ambar ko'ziga band qilayotgan diva, bo'ronda uchib kelgan Yajuji Majuji deyishibdi. Shundan e'tiboran kishilar qumushliq tarafga yo'lamaydigan.
Balalari yig'lasa, qo'mishliqdagi tishi deviga berib etaman deb qo'rqitadigan bo'libdi. Uzoq o'tmay kenitda g'alati bir kasal tarqalibdi. Kishilar buni oshu ayoldan ko'ribdi. Ammo u ayol bir xil o'simlik yiltizini qaynitib ichirib, dopchelib bo'yniga qo'ng'iroq esilgan o'chkisi va mushuklari bilan peri o'ynatib, kasal bo'lib qolgan odamlarni bir-birlab saqaytibdi. Ana shuningdan keyin kishilar Oyshaxon ismli bu baxshi ayoldan qo'rqmaydigan. Og'riq saloq bo'lib qolganlar, jangalda mollariga yutib ketganlar, erga tegadigan, xotin oladiganlar, qopiq tortgan, tushi buzilib qolganlar uni birdan ishkidan izlab boradigan bo'libdi. Kenit bo'yicha nazilla uningga ishonmaydi ekan. Masjidda Baxshi Daxonga ishonganlik Allohning yo'lidan chiqqanlik. Imonsiz baxshining dorisini ichish shaytonning suydigini ichgan bilan barobar. deb vaz aytib, kishilarni Oyshaxon baxshidan yiroqlashtirishga urinadi ekan. Kishilar mazinning oldida uni imonsiz, tishideva deb tilisimu, biror ishga yo'liqsa yanala Oyshaxon baxshininkiga yuguradi ekan. Bo'libmi, ayollarga amal yo'q ekan. 2-bob. Bir yili kuzda bo'ronda yo'qolib ketgan qo'ylarni izlab chiqqan padichilar qumliqdan o'shsizlanib yiqilib qolgan 2 odamni ko'tarib elib keldi. Butun a'zoyini to'pi bosgan. Lavlarini gaz bog'lab, o'lik sinig'i kirib qolgan bu odamlarni Oyshaxon baxshi bir qish boqdi. Uning qonsiq puraydigan yiltiz qaynatmasi, o'zidan boshqa hech qanday kishi bilmaydigan jin qo'g'laydigan oyatlari, ko'rgan odamni qo'rqitib, jinini oladigan peri o'yinlari ularga osta-osta ta'sir ko'rsatib. Ular hoshiga kelgan dastlabki vaqtlarda atidan kechgacha ko'zlarini chekchaytib bir nuqtaga tikilib o'ltiradi. Ba'zida turibla log'ildab titrab, chirqirg'inicha o'zini har yon etishga boshlaydi. Bu holat xeyli uzoq davom qildi. Bir kunlarda ular tomoq, suv so'raydigan. Atrofdagi odamlarga ajablanib qarab, ularning savollariga javob beradigan. Bara-bara boshqalar bilan paranglashadigan bo'ldi. Ular o'rnidan turib talog'i chiqqudek bo'lganda, kishilar ularning put-qo'llarining odatdagi odamlardan uzun bo'libla qolmay, chiroyining bir-biriga o'xshaydiganligini bayqashdi. Ularning so'zlab berishicha, ikkisi okufku bo'lib, aslida cho'ng bir daryoning bo'yiga joylashgan nihoyatda avod yurtda yashaydi ekan. Kichkidan yo'l mengishga mohirligi. Boshqalar 2 kunda bosadigan yo'lni yarim kunda besib bo'ladiganligi uchun yurtida Hasan Husayn Shotir deb atalgan ekan. Bir kunlarda shu atrofdagi bir necha boy birlashib medikar yollab, qumliqdagi g'oyib shahardan mol dunyo tepib kelmoqchi bo'libdi. Cho'nglarning ko'p ishlarni beshidan kechirgan kishilarning to'sishi, nasihatlarga qaramay yurtga nazir berib, ot to'yga, eshaklik cho'ng karvonni boshlab qumliqqa yurish qilibdi. Hasan Husayn Shotirlar ana shu karvonning sepida ekan. Karvon tajribalik yo'l boshlovchilarning yetaklashi bilan ko'zlagan manzilga o'ngishliq yetib beribdi. Ha degandila, hamma ish o'ngishliq bo'libdi. Boyliq izlaguvchilar qumliqni ko'lg'ancha ko'z oldida bir-birlab namoyon bo'lgan qator ketgan uy imorat, ibodatxona, saroy, bozor maydonlarini ko'rib aqli lol bo'libdi. Hasan Shotir dastlab turgan yeridagi qumlarning shirildab bir yerga tushib ketayotganligini ko'rib, darhol ketman bilan atrofidagi qumni ko'labdi. Ketmini qattiq bir narsaga tekkanda qarasa, u bir uyning to'ngligi ekan. To'nglikdan uyga sakrab tushibdi. U 4 temida bog'u eram, hur parilarning rasmi chizilgan shundoq bir yasidaq uy ekanki, chimanlikda suvlar shildirlab eqib, qushlar sayrashayotgandek. Dal daraxtlardagi yel yemishlar tokkida yerga tushidigandek. Rangdor qasrlarda butun ishtiyoqi bilan soz chelayotgan sozandalarning sozlari yangrab, usul o'ynashayotgan. Bulutlar orasida parvoz qilishayotgan hur parilar kishiga qarab jilv qilishayotgandek tuyuladi ekan.
u bulungdagi kemirlik eshikdan yana bir uyga kirib, o'choq oldida o'ltirgan payti qaytib qolgan dedek ayolni. Böşükdə uxlayotgandek yatqan buvoq balani ko'ribdi. Ang ichkirdagi yipak pardalar bilan bezalgan bir uyda, qizil hil-hila chimildiqining ichida hozirla uyquga ketgandek yenicha yotgan bir sohib jamolni ko'rib, as hushidan ayrilgudek bo'pti. Uning qosh kirpiki tovlanib, uzun chechi badaniga yepilib turadi ekan. Peshonasidagi qizil xoli, choch, bo'yun, bilek pochoqlardagi oltin, kumush, go'har yoqutlar rang-burang yelinjab yenib turgandek ko'rinadi ekan. Hasan Shotir "Ah yurkim" deb bir hazo turib ketib, o'zining nima qilmoqchi ekanligini nihoyat uzoqda esiga oldi. Titrab turgan qo'lini uzatib, Sohib Jamolning bo'ynidagi yoqut bezak qo'lini tekizishi bilan ayolning vilildab turgan kiyimlari bilan tomirlari lipildab so'qib turgandek ko'rinadigan teni purrida to'zib, ko'z oldida bir dova oppoq ustixon qopdi. U as hushini yo'qotib qo'ymaslik uchun o'zini chang tutib, qo'rqinch va vahimani yengib, ustixonlar orasidagi oltin, kumush, go'har yoqutlarni terib qo'yniga sapdi. Uyning to'rt temidagi naqshlik uyuqlarga qog'ozdek sipti so'qilgan kumush lo'nqa, patnus, chini chaynaklar, oltin tovoq, qadahlar, suzuk, esil toshlardan yasalgan ajoyib g'aroyib ko'rkam jabduqlar tizilgan ekan. Bularning qaysi birini elishni bilmay, Hasan Shotirning ko'zlari oloq-jaloq bo'libdi. Uni elib, buni qo'yib yurib, bir uyuqdan chaqqongina qizil ranglik sanduq tepib olibdi. Sanduqning ichida liqqida oltin tangi bor ekan. Tangilar xurjunning ichki ko'ziga to'libdi. Qo'yun yallari xurjuni to'lib ko'tarolmagidek bo'lganda, xushalliqidan qin-qinig'i patmay, topqanlarini boshqalarga ko'rsatmoqchi bo'lib to'nglikni izdasa, to'nglik ko'rinmabdi. U har tarafga chepib, chiqib ketgudek yo'chuq izdabdi. Izda, chip-chip tarlab holidan ketibdi. Dastlab kirganda o'ziga qarab jilva qilayotgandek ko'ringan ho'r parilar endi ko'zlarini chekchaytib, qo'llarini uzatib, uni bo'g'moqchi bo'layotgandek. Uchar qanot jon jonivorlar og'zini yo'g'on ichib, uningga xiris qilayotgandek bilinibdi. Qo'rqqanidan log'-log' titrab, o'lim ko'ziga ko'rinib, "Izzat, singanimni yeb o'ltirmay, bu yerga nima deb kelgandiman?" deb Xudoga nola qilib yig'labdi. Oxir yodiga kichik vaqtlarda cho'nglardan olgan so'zlar keldi-da, qo'yun yallardagi oltin, go'har yoqut, xurjunlardagi tangilarni chiqarib olgan yeriga qo'yibdi. Shu chaqdala yeniklashgandek, ko'ngli oromiga tushgandek bo'lib, "Ah Xudo, ishimni o'zing oson qilg'aysan" deb o'zini tashlab yetibdi. Ko'zi salla uyquga ketgan ekan, xuddi biri ko'zingni och degandek bo'lib, ishtik ko'zini ossa, bosh ustidagi to'nglikdan yipdek so'zilib qum tushiyotgudek. To'nglikdan ko'rinib turgan bir parcha osmonda yulduzlar jimirlashib turgudek. U bir amallarni qilib to'nglikdan chiqib olibdi. Ustiga chiqib, har yonga yugurib, uksi Husayn Oxunning va hamrohlarining etini to'lab, hech natijaga erisha olmabdi. Oxir ularning izini bo'ylab osmon palak qum barxinining bir burchikidan qum ostidagi ibodatxonaga tushibdi. Surlik qarishib turgan but sanamlarni, mehrobga tizilgan oltin qada, oltin taxsi ko'jidallarni, butlarning oyig'ida yotgan oppoq ustixonlarni ko'ribdi. Uksini izlab uyma-uy aralab, oxir o'rilib ketgan tomning ostida yotgan bir bo'lak hamrohlarini uchirtibdi. Hammasining xurjunlari, qo'yun yanchuqlari mol dunyoga to'lgan, ammo jonlaridan ayrilgan ekan. Ularning orasidan uksini tepib olibdi. Tanshab ko'rsa, yuragi bilinar-bilinmas so'qiyotgan ekan. Fuksining qo'yun yanchuqlaridagi oltinlarni elib tashlab, ko'tirib sirtqa elib chiqibdi. Og'ziga suv temitib, hushiga keltiribdi. Ular tirik qolgan hamrohlarini tepib olish umidida yana bir kunni o'tkazibdi.
Oxir umidini uzib, yaqin atrofda o'tlab yurgan to'ygilarni tepib, hasrat nadomat oli to'vi bilan kelgan yo'liga ravon bo'libdi. Biroq mengib yo'ldan ezib qopdi. Uni oz degandek bo'ron chiqib yer jahonni qum to'zon qoplabdi. Ular peshonamizga mushiyada o'lish putilgan o'xshaydi deb al hukmi lalani aytib turganda to'satdan oksining xiyoliga bir ish keldi. ukam yiningda bir anas qolgan edi, bo'lsa tashlavat debdi. Uksi po'tisidan bir oltin qo'shiqni chiqarib tashlabdi. Bo'ron asta tinchib, yiroqda o'kar yulduz ko'rinibdi. Akufkining hikoyasi mahalladagi hamma odamga yodi bo'lib ketdi. Odamlar bir-biriga qayta so'zlab berishdi. Anglag'uvchilar boshlarini to'van silishib, jimjit o'ltirib anglaydi. Anglab bo'lib, bir-birining ko'ziga qarashdan qo'rqib, yana bir pas jim bo'lishib ketadi. Bu ularning ko'nglidagi vasvasini bosolmayotganligidan, yuraklarini tatilab o'yinayotgan qandoqdir bir tuyg'u bilan qo'rqinch o'tirsida tengirqab qolganligidan edi. Oyishxon baxshi xuddi ularning ko'nglidagini bilib olgandek ko'zlarini olang-bulang qilib, tishsiz og'zini makildatib, G'oyib shaharda bekor demaydi. Egisi bor shahar u. Ulug'lar band qilayotgan. Azaldan u yerga borgan odam soq kelgan emas. deydi. Mazinmu har qitimqi namozda ulug' xudo ojiz bandalaringning diliga insof, shukr qanoat ato qilg'aysan. Ularni izutqu bilan yomon niyatdan saqlab, aql hush, aziz jonlardan judo qilmag'aysan. Amin deb duo qiladi. Akuf kishotir to'g'raqliqda turib qoldi. Xosiyatlik buloq suyini ichib cho'ng bo'lgan buloq ko'z sapdil qizlarga o'ylanib, bola chaqiliq bo'lib, o'tgan kunlarni unutib, xotirjam tirikchilik bilan bo'lishdi. Onda sanda mahalladagi cho'nglarning, xotin haqlarning yoki bolalarning ehtiyoji uchun yiroqdagi bozorga berishga majbur bo'lganlarda tug'ilib o'sgan yurdi. Ilgirki turmushi asliga kelibmi qoladi. Ammo ularni cho'l bayovonning o'ttirsidagi bu mahallaga bog'lab turadigan narsalar bek ko'p edi. Necha kunlik yo'lni bir kunda bosadigan bu shadi-pochoq odamlarni mahalladagilarmi yaxshi ko'radi. Ular oq ko'ngil, ishchan, boshqalarga yordam qilishga xushtar bo'libla qolmay, ko'rgan bilgini mahalladagilardan ko'p edi. Ham ularni vaizlardek qizqarlik qilib so'zlab beralaydi. Ularning paydo bo'lishi to'g'raqliqdagilarning turmushini beyitib, ularda tashqi dunyoga nisbatan qiziqish paydo qilgan edi. Har qitim aka yoki ufqi shotir yiroq safardan kelganda, uyiga bir muncha odam yig'ilib, uning tashqi dunyoda ko'rganlarini so'zlab berishini toqat bilan kutib o'ltirishadi. Yeb ichib, uxlab borduqi chiqqan shotir mamnunlik bilan kerilib o'ltirib bozorda ko'rganlarini, chorva mol, oshliqning narx bahosini, odamlarning nima ko'yda yurishganlarini, kishilarning og'zidagi qizqarliq ko'ni yangi gaplarni ujur-bujurgacha so'zlab beradi. Bir qitim u Oqsuv degan bir yurtda Darin, Ambal, beglar birlashib puhralardan qanday qilib pul yulib, boy bo'lishning maslahatini qilishganligi. Bir hayyarning odam beshiga cho'qi beji deb bir tangidan, uy beshiga tuz beji deb bir tangidan pul qo'ymaylimi degan maslahati yarab ketib, shu bo'yicha puhradan pul yig'ib, pulni cho'ntikiga tiqishganlari. Yana bir yurtdagi bir odil amaldor bu ishni Chin davlatining ulug' xoniga ma'lum qilganda, xon: "Men Nasralloh bilan bo'lib ketib, u tarafdagi puhralarimdan xabar ololmabdiman. Mening puhralarim haqiqatan jafoda qopdi" deganligi. Bu ishni tekshirishga odam avatib, tekshirib aniqlangandan keyin 72 dorin. Ambal begni mansibidan elib tashlaganligini shundoq ta'sirli qilib so'zlab berdiki, o'ltirganlar dunyoda mushundoq odil podshohmi bor ekan deb tahsin o'qishib ketishdi.
va shuningdan keyin namozlarda ulug' Chin xaqonining shon shavkitining teximi ziyoda bo'lishini, davlatining qudrat tepishini tilaydigan bo'lishdi. 3-bob. Bir yili to'g'raqliqdagi yovu o'riklar toza checheklab ketgan mavsumda mahallada chorsaqal, salopatlik bir odam bilan tovar durdunga o'ralgan paranjilik bir ayol paydo bo'lib qoldi. Ularni va ularning ishki go'da qizini to'yga yetilib olgan bir yo'lovchi boshlab kelgan edi. Chorsaqal odam o'rimi tomliq uylarning oldiga chiqib, hayron bo'lib qarab turishgan soqollari o'sik, kiyimlari ko'na, sallilik va tomoqliq odamlarga salom qilganda ular huduqib qilishdi. Bu odam tamtirmay udul To'xtaxonning uyi tarafga qarab mangdi. Yeshi 80dan eshib, beliga tushgidek uzun saqili, kumushdek oqargan To'xtaxonmu uni ko'rib huduqdi. Bu yurtqa mehmon kamdan kam keladi. Bo'libmi, mundaq so'latlik mehmon zodili kelib baxmagan edi. Ular bir-biriga qarashib turganda, har ikkisining yuragida bir narsa erigandek bo'ldi. Mehmon ishtik kelib buvayning ko'ksiga bosh qo'yib, og'zi gapga kelmay buqildab yig'lab ketdi. To'xtaxonmu yig'i o'lashdi. U engishib, titrab turgan qo'llari bilan mehmonning so'l qo'lini tutdi. Egiz ko'tirib ko'ziga tutib qaradi. Qo'lining bir barmoqi kam edi. U birdila umchiyib yig'lab, log'ildab titirganicha O'g'lim To'xtaxon deb ingrab mehmonni quchoqlab oldi. Bu uning yo'qab ketganiga 40 yil bo'lgan o'g'li edi. U bu o'g'lini uning naqadar ishchan ham ziyrakligini, o'tin kaskila berib, bir barmoqini chepib olganda yig'lamay, qordab ketgan barmoqini qo'yniga silib elib kelganligini, yuragi pish-pish etishgan holda aslaydi. Shu o'g'lim dunyoning bir yerda hayotli bo'lsa, bir kunlari cho'qim qaytib kela deb o'z-o'zini baslaydi. Mana bugun u amroq o'g'lini bag'riga besib armoniga yetdi. Biroq uning xotini bu kunlarni ko'rolmay o'lib ketdi. U hayot bo'lgan bo'lsa, xushliqidan qandoq bo'lib ketar edi ha? Ayol o'tmay cho'ng o'g'li Turdi Oxun, kichik o'g'illari Turg'un qori, Tursun qorilar, qizlari Moysxon bilan Maram Nisaxonlar bola voqalarini agashtirib kirib kelishdi. Qon qeyrindoshlar ko'rishib, mungdishib, marhum onasini aslashib, yig'izar qilishdi. Hammasining ko'ngli tinganda Qutlug' Oxun ularga 40 yil ilgirki o'sha bo'ronliq kechida o'shkilarni izlab yurib, yo'ldan ezib qolganligi. Ats shu yerdan o'tib ketayotgan karvonlar uni hushsiz holatda tepib elib, to'giga mindirib elib ketganligi. U karvonlarga agishib, nurg'un yurt allarni kezib, ko'p ishlarni ko'rganligi. Haj qilish uchun haramga berib, bir yaxshi kishining himmatiga erishib, shu yerda tijorat va ilm tahsil qilish bilan mashg'ul bo'lganligi. Oxir ota-ona yurt mehri o'zini yana dunyoning bir chetidagi tug'ilgan makoniga boshlab kelganligini izhor qilib, ko'z yeshi bilan soqollarini yuvdi. Dada bola qon qeyrindoshlar mung'ishib gaplari tugamadi. Dada o'g'lini hojim deb hurmatlab gaplariga quloq soladi. Onda sanda gepiga luqma silib qo'ygandan boshqa vaqtlarda ko'zini yumib, beshini bilinar-bilinmas langshitib, mamnunligini bildirib o'ltiradi. Adsi Qutlug' hoji marhum onasining tuproq beshida xatmi Qur'on qilib yurtga nazir berdi. Shuningdan keyin jamoat ishlariga aralashishga boshladi. Bu ishlar to'g'riqlik tarixida unutilg'usiz zo'r ishlar hisoblandi. Darvaqa Qutlug' hoji to'g'riqlikqa tarixiy xarakterlik o'zgarish elib kelgan edi. U mahalla o'tirsiga ko'rkam masjid, madrasa soldirdi. Masjid oldidagi yumaloq maydon keyingi vaqtlarda yumaloq bozor deb atilib, to'g'riqlikning muhim faoliyat so'roni bo'lib qoldi. Yana yangidan 3 ko'l ko'ltib, eriq o'stan chaptirib, ravonlashtirib, kishilarni suvni navbat bilan tejashlik ishlatishga odatlantirdi. Sirtdan meva ko'chatlarini akaldirib, yovu mevalarni o'litib, dehqonlarni mevalik bog'larni barpo qilishga da'vat qildi.
Uning og'ichisi to'g'riqliqdagi ayollarga shaharlik ayollarning kiyinish, uy tutish odatlarini o'rgatdi. U o'yla va yo'l bo'ylarga to'g'riqliqlar azaldan ko'rib boqmagan chiroyli gullarni teriydi. Ko'p o'tmay bu gullar hamma o'ylalarda degudek echilishga boshlaydi. Qutlug' hoji mahalladagi yoshlar ham bolalarni madrasaga yig'ib o'zi dars qo'yliq qildi. U har juma namozidan keyin jamoatga vaz nasihat qiladi. Har xil so'rinlarda o'lim yetim, dafna, nikoh, og'riq-siloq, ko'chat tikish, xayr ehson qatorliqlarga oid oyatlarni tafsir qilib, yeshib tushuntirib, ilgari qorg'ularcha yerim yorta xato o'qib kelgan kishilarning oyatlarning ma'nosini tushunib, to'g'ri o'qishga yetaklagan edi. Uning vaz nasihatlari, oyatlarni tafsir qilishlari ba'zi mo'llalarning detiga yoqmaydi. Ular Qur'on oyatlarini faqat asli holatida o'qishga bo'ladi. Uni zag'ri tilimizga o'rganlik, uningga shak keltirganlik deb g'ayvat qilishadi. Lekin ko'p qism kishilar yanada Qutlug' hojiga ixlos qiladi, uningga ishonadi. Bir yili Qutlug' hojining topshiriqi bilan Iroqdagi shaharga berib kelgan Hasan Shotir islom echilibdi. Alloh taolo biz musulmonlarga Rustumi dostondek palvon, Nushrivandek odil podshoh avatibdi. Uni badavlat oliylari deb atishidi ekan. Badavlat oliylari yakan xotinni ilib bo'pti. Qashqada jini borligi erkak lashkar bo'pti. Ular lashkarni yigit deb atishidi ekan. Yigit bo'lganlarga yangi to'n, salla, o'tik tarqitildi ekan. Badavlat oliylarining yigitlari oz kunda oqsu, quchog'i yurish qilgudak degan xabarni elib keldi. Assalomu alaykum hurmatli radio anglag'uchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarining tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makallashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Shuningdan keyin kentdagi er kishilar masjidning oldiga yig'ilib bu ishni g'ulg'ula qilishadigan bo'ldi. Ba'zi qiyin qiziq yosh bolalar Yigit bo'lib jahon ko'rmas deb ota-onasining to'sqiniga qaramay shaharga qochib ketishdi. Ularning ba'zilari beribla uzoq o'tmay qaytib kelishdi. Imin Bobkarning nevrisi Salih Axun bilan podichining o'g'li Muhammad bir ketgancha qaytib kelmadi. Keyin ularni o'lib ketibdi degan gaplar. Janglarda botirlik ko'rsatib, esil qilich esib, yasidoq ot minib yurarmish degan gaplar mu chiqdi. Hasan Shotir shahardan kelib ko'p o'tmay Qutlug' hoji shaharga ketdi. Ham shaharda uzoq turib qoldi. To'g'riqliqlar shaharga berib kelganlarning og'zidan badavlat oliylarining olim o'limi, ilm ahlilarini cho'ng biladiganligini,
Qutluk hojining badavlat oliylarining e'tiborlashiga erishib, o'g'illarining biriga ta'lim berishga tayinlanganligini anglashdi. Shu yili yozda to'g'raqliqqa to'gi qo'shilgan. Olib oldiq bezalgan, ilgari hech kim ko'rib baxmagan bir g'alita harvi keldi. Harviga yangi oy va yulduz surati tushirilgan chit, sagaz, gullik ro'mol, masa o'tuk, kollak qanit, manpasa, pashmat, aynak targ'oq, choy tuz degandek mollar besilgan edi. Harvini chiroyi qaramtul, nangzi qizil, ko'zlari o'ynab turadigan. Chiroyimi, taq turqimi dugilakkini ko'rindigan bir kishi haydab kelgan bo'lib, u harvisini uylarning oldida to'xtatib, allaqanday qiziqarli gaplarni qilib, atrofiga odam yig'atdi. Bolalarga ushshaq parchalangan qanit, novat, meg'iz degandek narsalarni berib qiziqtiradi. Ayollarga nesiga mol beradi. Yoki ularning yaxshi ko'rgan narsasini uydagi biror narsa bilan almashtirish talabiga mu rozi bo'ladi. Shunda qilib u mahalladagilar bilan tezla tunishib ketdi. Kishilar uni Chorbozorchi Muhammad deb atashadi. Chorbozorchi Muhammad bu yerda bir mezgil turib yo'q bo'lib ketdi. 2-yili yozda Olichbar harvisini haydab yana paydo bo'lib qoldi. Bu qitim u yuzi yepilgan bir ayol bilan o'ziga o'xshash baqasam to'n kiygan. Qaramtul chiroyini sapkun bosgan. Kulganda tishlari oppoq ko'rinadigan kichik o'g'il bolani billa elib kelgan edi. U xotin bolalarini kandga o'rlashtirib qo'yib, o'zi pat-pat yo'q bo'lib ketadi. Va yana bir chog'larda Olichbar harvisini haydab mahallaning chetidagi qo'yinlar oylanib yuradigan qumliq yo'lda paydo bo'ladi. Uning yo'q bo'lib ketadigan vaqti borgan seri uzrab, oxir tamoman izdiraksiz bo'lib ketdi. Keyin ba'zilar Muhammad Chorbozorchini yo'lda qaroqchilar o'ldirib etibdi desa, yana ba'zilar Muhammad Chorbozorchi shaharda katta savdogar bo'lib yashab etibdimish. 4 xotini bor emish deyishadi. Bu gaplarning qaysisi rost, qaysisi yolg'onligini hech kim bilmaydi. Shu yillarda to'g'raqliq rasmiy kent bo'lib ro'yxatga elindi. Bozordan harviliq amaldorlar kelib, qozi rais, oqsoqol, ko'kbeshi, mirob, jorubkashlarni tayinladi. To'xta oxunning cho'ng o'g'li Turda oxun 70 yoshida to'g'raqliqning tunji oqsoqoli bo'ldi. Shuningdan tortib, bozordan shariat bo'yicha o'shir zakot yiquvchilar kelib turadigan bo'ldi. Yozda Qutlug' hoji to'g'raqliqqa keldi. Uning bilan kimxob to'lliq, yo'g'on salilik amaldor sifat kishilar birga kelgan edi. Ularning ichida nozuk, inchki bo'y, qosh ko'zlari kelishgan yosh bekka hammasi alohida izzat hurmat ko'rsatishadi. Hoji mehmonlarni beg'idagi oldin yoztib tayyorlangan shahona supiga boshlagan bo'lib, mehmonlar cho'g'da qizil gilam, yumshoq ko'rpalar ustida yo'g'on ta'kiylarga yo'linib o'ltirishadi. O'ttirg'i silingan kang dasturxon har xil taomlar, qo'y kala, kiyik jaran, kaptar go'shtlaridan qilingan turli nozu ne'matlar bilan to'lgan edi. Bog'ning ichkarisida bir necha qovurg'i go'shtlarni uzun yo'lg'un shaxlarga o'tkazib, kavob qilib atadi. Pishqonlarni leganlarga elib, udulluq dasturxonga to'shiydi. Og'zi dumlangan cho'ng tunurdan pishib tayyor bo'lgan poqlan kavobining mazalik purqi tarqalishga boshlagan edi. To'yib kekirishga boshlagan mehmonlar oz-ozdan elib, xushyoqmagandek choynishib o'ltirishadi. Ularning oyoq tarafiga joylashgan oqsoqol, imom mazillar hurmat takallub bilan mehmonlarni yeb ichishga da'vat qilishadi. Kavoblarmi ko'p yeyilmadi. Tovoq-tovoqlarda elib kelingan muzdek do'g'ab bilan gamida sovutilgan yel yemishlar e'tibor topdi. To'yib yeb, usuzliqqa qongan mehmonlar orqa-orqadan o'rnidan turib, qo'rsaqlarini bo'shtib kelib, ko'rpalarda yonboshlab yetib parongga tushishdi. Ular badavlat oliylarining jang g'alabalari, uning odil, donoligi to'g'risida yoki qaysi bir sarvoz yigitning jangda qanday botirlik ko'rsatganligi, qaysi bir tuman begining bilarmanlik qilib oliylarining e'tiborlashidan qolganligi to'g'risida so'zlashadi.
shariat masalalari ustida bas munozira, gapdonlik qilishadi. Kanatdagi tomoshaga amroq kishilar bilan ushaq bolalar bog'ning nerqi burchikiga to'plashib puzur kiyingan. So'latlik bu mehmonlarning har bir harakatiga zan qo'yib, qiziqib qarab o'tirishadi. Ular to'liroq hiliqi yosh bekka qarashadi. Ular uning badavlat oliylarining kichik bayzodasi ekanligini bilib bo'lishgan hamda yosh bekka bu gaplarning toza xushyoqmayotganligini sezib qilishgan edi. Bayzoda yenidikilarga bir narsalarni deb qo'yib, ularni o'zi bilan qo'pishdan to'sib, to'pdan sug'urilib chiqdi. Sal neriga berib, put-qo'llarini harakatlantirgan bo'ldi. Uyan buyan ming'anda yeniga issiqliq rangdar ko'z qo'yilgan agri qilichi vol-vol chaqnaydi. U orqaga o'tmoqchi bo'lib menishiga 2-3 xizmatkor orqasidan tangli yugurishdi. U xizmatkorlarga Bo'ldi bas, agashmanglar degan ma'noda ishorat qildi. Orqaga o'tib tarat sundirib, eriqda shildirlab eqiyotgan suvda qo'lini yuvdi. Bog' temining o'rilib tushgan yeridan sirtqa chiqib, salmoq qadam bilan mahallaning to'vinidagi saybuloq tarafga qarab mangdi. Uningga qarashib turgan ushaq bolalar bir-biriga qarashib kulishdi-da, uning oldiga chiqish uchun boshqa yo'llar bilan yugurib ketishdi. Saybuloqning suyi mahallaning g'arbidagi bir tip to'g'roqning to'vidan boshlanib, agri-bugri bo'lib eqib, eriq hosil qilib, mahallaning o'ttirsidagi ko'lga qo'yiladi. Buloqning atrofi irmosh-chirmosh bo'lib ketgan chatqal. Dal daraxtlarning qo'rshovi ostida qorong'ulashib turadi. Egiz o'sib ketgan qo'yuq o't cho'plar orasida seriq, ko'k yov gullar bilan qondak qizil, nozik layli qozoqlar ko'zga tashlanadi. Qushlarning chiroyli ovozda sayrishi, buloqdan ko'tarilgan sap, salqin havo jonni huzurlantiradi. Oldingi kuni Begzada buloq bo'yida zo'ngzuyib o'ltirgan chig'ida qizil ro'milini ko'ziga tushirib olgan nozukkina bir qiz bola qopoq ko'tirib uning oldiga chiqib qoldi. Qiz uni ko'rdi-da, kiyikdek urkib o'zini qo'yuq so'gat shoxlarining orqasiga otdi. Begzada kulimsirgan peti uning oyoq tevishiga, shoxlarning shildirlishiga quloq selib o'ltirib qoldi. Aloqzodilik ichida qolgan sabiy ko'zlar, to'zoqqa tushgan qush qanotidek lipildab ketgan uzun kirpiklar, gilosda qizil, nam xush titrab turgan lavlar uning ko'z oldidan ketmaydi. Qiz qayta ko'rinmadi. O'sha jonni olg'udek ajoyib qizni to'liq ko'rish uchun Begzada bugun buloq bo'yiga tushmay, qo'yuq chatqal orasidagi daraxt ko'tikiga joylashdi. Bu yerdan buloq bo'yi ochiq ko'rinib turadi. Atrofda uni beqaror qilgan o'sha qizga o'xshab ketadigan layli qozoqlar teximi ko'p ejilib ketgan edi. U bosh ustini yeshil pardadek to'sib olgan yopirmoqlar orasidan buloq tarafga taqazzoliq bilan qaradi. Orqa tarafida qandoqdir bir yerda quruq shoxlarning g'irilsildig'ini, birikmalarning pixildab kulgan ovozni anglagandek bo'lib, ishtikkayniga burildi-yu, hech kim ko'rinmagandan keyin ko'ngli joyiga tushgandek bo'lib, ulug' kichik tindi. Taqatsizlik bilan ko'zini yana udulg'a tikdi. Yiroqdan ehtiyot bilan besilgan yengil qadam tevishi, qushlarning qanot qiyiqishi anglandi. Begzada sal ko'tarilib butun vujudi bilan olg'a umtildi. Daraxt shoxlari orasidagi bilinar-bilinmas chig'ir yo'ldan bir qiz chiqib keldi. U tamtirgandek, nimadandir qo'rqqandek ehtiyot bilan mang'adi. U dal Begzada kutgan qiz edi. U atrofni diqqat bilan tinglab, ro'milini qiya echib atrofga o'g'irliq chiqardi-da, ko'ngli tingandek xushal bo'lib, ishtik buloq bo'yiga tushdi. U 13-14 yoshlardagi andili qot yorgan g'o'chi kabi yumron, ma'sum va go'zal bir qiz ediki, ko'zlariga liq to'lib turgan shirin tush ichida bu dunyoga hayronlik, ayminish bilan boqadi. O'z go'zalligi, usul o'ynayotgandek chiroyli menishlari, ma'sumona beqishlari bilan bu dunyoni nurlantirib turganligini aslo sezmaydi. U uchumlariga liq suv elib osmonga etib, kun nurining jalollantirishi bilan yiqiqdek valildab, o'nchi marjon bo'lib etilib tushgan suv tomchilariga qarab kuladi.
qo'llarini uzitib, ularning olqonlarida sonsiz ushshaq parchalarga bo'linib, har yan chachirab ketishidan zo'qlanadi. Romila bo'yniga tushib, ushshaq o'rilgan qo'ng'ir chochlari Majnun taldek suvga chelishib qolgani bilan hisoblashmaydi. U o'ynab hardi. Birdilla nimanidir aslagandek ma'yuslik ichida shuklanib qoldi. Qapoqni suvga patirib bulduqshitib suv oldi. Chochlari va Romilani o'ngshab, qapoqni yudib chig'ir yo'lda yurib ketdi. Yo'g'on qapoq uning nozik bo'yini besib turgan g'alati maxluqqa o'xshaydi. U itoatlik bilan ushshaq, chiroyli chamdab mang'atdi. Atsi Qutli qoji boshliq yurt cho'nglari qizning uyiga elchilikka bordi. U 80 yoshlik ikki ko'zi ama bir buvayning yolg'iz nevrisi edi. Ochiqi yomon, tarsa buvay ularga yuz xotir qilmay, Nima? Badavlatdek podshohning o'g'liga qiz tepilmay qaptimi? Uningga deb qo'yinglar. Mening mushu bir tal nevramga ko'z qizartmasin. Alloh taolo meni ko'zdan ayirgan bo'lsa-mu, rahim shafqatidan ayirgani yo'q. Mushu nevram Allohning irodasi bilan menga hosimi bo'ldi, onimi bo'ldi, dadimi bo'ldi. Endi kelib, Begzoda mendek ojiz qirdi, yolg'iz nevramdan ayirib etamdi-kan? deb varqirdi. Begzoda yaqinlaridan bu gapni anglab, birdilla tutilib gap so'z qilmadi. Mehmonlar darhol qaytish tayyorligiga tushdi. Qutli qoji va mahalla cho'nglari ularni har qancha qilibmi tutib qola olmadi. Ammo buvay hayotining oxirida qiz nevrisini o'z ko'ngliga putgan yerga yotliq qilib, bu dunyodan xotirjam ayrildi. Ko'p yillardan keyin Haquli bek o'z oksining buyrug'i bilan cho'l bayovonda o'ltirilib, bir nomsiz jilg'iga dafn qilingan chog'larida buvayning bu nevri qizi bir-biridan chiroyli 4 bolaga ona bo'lib qolgan edi. Itoatman, shukr qanoatchan bu sahro ayoli tirikchilik g'emi bilan tinch yashaydi. Kichik vaqtlardagi cho'chakka o'xshaydigan ashu ishlarni o'ylabmi qo'ymaydi. Ayni yillardagi so'latlik Begzodaning echinishlik oqibatini texmi tasavvur qila olmaydi. Shu yillarda janubdagi 6 shahardan tortib Turpan, O'rimchigacha bo'lgan keng zaminda yuz bergan o'zgarishlardan to'g'riqliqmi chetda qolmadi. Er kishilar sali dastorsiz, ayollar parangsiz yurish qattiq man'iy qilindi. Kendir terib neshi yasaydiganlar, o'zimdan bo'zi musallas chiqarib sotadiganlar, qimorvozlar, o'g'rilik va har xil noshoyan ishlar bilan mashg'ul bo'ladiganlar sazoyi qilinib, xaloyiqqa ibrat qilindi. To'plashib, nag'ma navo qilib, mashrab o'ynashdek kishilarni shaytonning yo'liga boshlaydigan qilmishlar yo'qitildi. Bozor tarafdan horvilik, ot, to'gilik o'shri zakot yig'adigan bey mirzalar, divan beklari to'xtamay kelib turadi. Oqsoqol do'rg'lar, imom mazillar mo'min musulmonlarning atoliq g'ozi badavlat oliylarining nusrat qozinib jahonni islom nuriga purkishi, qo'shinlarining g'ayrat shijoatga to'lishi uchun o'shra zakot, seliq yasoq, g'alli tanoblarni vaqtida topshirishga undaydi. Dastlabki yillarda kishilar to'yga otlarini, ig'ildagi qo'y kolalarini, bug'doy qo'noq, o'tin samollarini o'z ixtiyorligi bilan taqdim qilishdi. Xudo yo'lida tishlarini tishlab japonliq kunlarga bardoshlik berdi. Ammo ular kutgan nusratini yo'riydigandek, tinch, boyashat kunlar yetib keldigandek qilmaydi. Yasoq seliq, o'shra zakotlar borgan seri ko'payib, xalqning yelikini quritdi. Divan begi mirza do'rg'ilar jon oladigandek vahshiylashib, hech nimasi qolmagan xalqni bulang-talang qilishga tushgan edi. Zulm dastidan yurtni xoni vayronchilik qoplab, uylardan bo'ron uchib turadigan bo'lib qolgan edi. Qutli qoji yaqin yo'riqlarni boshlab, to'g'riqlikqa pat-pat keladigan. Har kelganda xeyli uzoq turadigan bo'lib qoldi. Mehmonlar amdilikda urush molmonchilikdan, qo'qonliklardan qoqshaydigan bo'lib qilishgan edi. Kimlarningdir bir kechidala qo'qonlik bo'lib elib, amalga ham mol dunyoga erishayotganligi. Qo'qonlik anjalliqlarning huquq imtiyozining yo'qorligi to'g'risida shikoyat qilishadi. Ba'zilar ilgirki Chin podshohlarining tarafini qilishadi. Bundaq chaqlarda Qutli qoji
Qo'qonliq, Anjonliq kim? Ol shaharlik kim? Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, bir Allohga ishonadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. desa, yana ba'zilar Biz old shaharlik degan shundoq bo'zaq haqmi? Nemishqa hili bular shillimizga minib oladi. Badavlatdek odamlar bizning oramizda yo'qmi zodi? deyishib qaynishadi. 4-bob. Qutlug' hoji borgancha shaharga kamdan-kam boradigan bo'lib qoldi. Bo'libmi, dadisi vafot bo'lgandan keyin uyidan sirtqa chiqishni ancha xohlamaydigan bo'lib qoldi. To'xta Oxun hayot vaqtida o'zini 110 yoshga kirdim deydi. Qeyrilar o'zlarining yangi kelgan vaqtlarini aslashib, o'zlarining yoki dada akalarining yeshiga selishtirib, taxminan 118 yosh deb hisoblashdi. Amaliyotda uning zodi qancha yosh umr ko'rganligini hech kim bilmaydi. Xizirdek chiroyli qiyirgan bu bo'y kelini yuyib bergan oq yaktiki bilan oq ishtinini kiyib, ossiga toyinib kelib masjidning yenida o'ltiradi. Uni ko'rgan qiyirlarmi, yoshlarmi, hatto ushoq bolalarmi hurmat bilan egilib salom qilishadi. U doim o'ltirgan yeriga kelib, ossiga toyingunicha yashang'irgan ko'zlarini nagidur tikib uzoq o'ltiradi. Uning ko'zlari ko'z oldidagi odam va ishlarni emas, uzoq yillar ilgirki ishlarni, ota-ona, qarindoshlarini, bolalik, yoshlik chog'larini ko'radi. Hozir u doim o'ltiradigan, obdab obdan tushadigan o'sha yer bo'shab qoldi. Masjidning atrofi muhim bir qismidan ayrilib qolgandek, cho'ldarab qolgandek bo'lib qoldi. Har qitim o'sha bo'ling'i ko'zi tushganda Qutlug' hojini yig'i tutadi. Shunga u masjidga chiqmay namozni uyda o'qiydi. Namozdan keyin peshayvonda o'ltirib kitob o'qiydi. Ko'ni kitoblarni varaqlab, rangdor, ko'rkam ishlangan muqovalarni silab, gul naqish xat nusxalaridan huzurlanib o'ltirib, ko'zi ixtiyorsiz o'yli oromni besiqtirib, gullarga suv quyib yurgan yosh cho'kanga tushdi. Qosh ko'zlari to'kilib turadigan, sumbul choch, to'liq kelgan bu cho'kan to'y qilibla eri o'lib ketganlikdan tul o'tib o'tadi. Onasi uni hojining uy ishlariga qarashib bersin deb akilib qo'ygandan beri yashinib qolgan xizmatkor ayolning qo'lida oqsab qolgan uy ishlari iziga tushib qoldi. U hojini issiqsiz qoldirmaslik uchun kuniga 3-4 vaqt qozon asatdi. Qo'limi tamlik edi. Qizlari shaharga yotliq bo'lib ketgandan keyin Qadinas ayoli saqliqqa yo'qligini bahona qilib shaharda turib qoldi. Yolg'iz sarab qolgan hoji uchqur yillarning rahimsizligini, o'zining yashinib qolganligini o'ylab, ishlariga varis bo'lg'idek o'g'il farzandining yo'qligidan hasrat chekadi. Uning o'y xayolini urug' tuqqanlari sezmay qolmadi. Ular mahalladagi cho'nglar bilan maslahatlashib, tul cho'kanni uningga nikohlab qo'yishdi. 1 yildan keyin bu cho'kan uningga bir o'g'il tug'ib berdi. Qutlug' hoji yeshi bir yerga borganda erishgan yolg'iz o'g'lidan so'yinib, ismini Abdul Karim deb qo'ydi va uni ko'z qarchug'idek asrab tarbiyaladi. U mushu xushalliqi tufayli eshik oldiga 9 tup terak qo'ydi. Bu teraklar osmon palak bo'y tortib, oradan nurg'un yillar o'tgandan keyinki po'lat talash davrida kesilib ketganga qadar xuddi jahonning issiq sovuqini yetkishi tortgan mo'yspit bo'ylardek ulug'vor sukut ichida qad ko'tarib turdi. Qutlug' hoji o'g'liga o'zi bilganlarini o'gitib bo'lganiga ko'zi yetganda Qashqar xonliq madrasasiga opirib, donliq o'lima Bahovuddin Mahsumning qo'liga topshirdi. Qutlug' hoji bekor bo'lib qolgan vaqtlarida mehmonxonadagi sanduqida e'tiborlab saqlaydigan kun muqovili qilin daftarini elib, qalamini uchilab, ta'iliq nusxasida chiroyli xatlarni yozadi. U xeyli burundan tortibla oilasida yurtda yuz bergan ishlarini, o'zining ba'zi o'y fikrlarini, o'ziga cho'nqur ta'sir qilgan biror ishki qoblit she'r yoki hikmatlarni, yurtdagi cho'nglarning vafoti, to'y marika, navri-chavrilarning tug'ilgan vaqti, yurtdagilar to'lagan o'shri zakat,
seliq yasoqlarni xotirlab qo'yatdi. U dadisi to'g'risida marhum dadam To'xta Axun Hijriyaning 1306-yili Sha'bon oyining 17-si 118 yoshida Panidin Boqiga safar qildi. Yotgan yeri jannatda bo'lsinlar. Cho'ng dadam Toyir hoji bilan cho'ng onam Muhtaram xonim va bola chaqalari Qashqar shahrida g'ojlar yig'iliqida qatl qilingan. Dadam kichik bo'lganligi uchun marhum cho'ng onam uni kupning ichiga yoshirib qo'ygan. U jon uzar oldida dadamga "Beshingni ip chiqib ket. Qancha yiroqqa ketsang shuncha yaxshi. Hargiz qaytib kelma" deb vasiyat qilgan. Dadam jahon kezib, tinch yer izlab, oxir qumliqning o'ttirsidagi to'g'raqlikda turib qolgan. deb xotirlagan. Qutlug' hoji to'g'raqlikda yuz bergan yana bir cho'ng ishni Qumluqdagi qadimiy shaharni tekshirish uchun kelgan chet ellik ekspeditsiyachilarning to'g'raqlikqa kelganligini tafsiliy xotirlagan edi. Kuzda kentimizga to'yguchi yo'lboshchilarning hamrohligida Angliya degan parang davlatidan tekshiruvchilar keldi. Ular o'zlarining tilini ham bizning tilimizni biladigan bir tilmoshni ep kelibdi. Bu tilmosh toza loyaqaltik emasdek qiladi. Shundoq bo'lsa-mu, biz ular bilan qurbimizning yetishicha suhbatlashib, ularning qumluqdagi qadim makonni tekshirgili kelganligini bildik. Qo'lida badavlat oliylari yezib bergan ruxsat xati bor ekan. Bizning diyorimizdagi qadimki xarobalarning paranglar bilan nima aloqasi bor ekan deb o'ylashib qoldik. Shundaqdimi, odatimiz bo'yicha ularni oshdan berib kutib oldik. Kam kutilarini to'liqlab yo'lga soldik. Mahalladagilar ularni saq qaytib kelolmaydi deyishdi. Hammani oldin bilguchi, hamma karomatlarning egisi bo'lgan Alloh bandalarni o'z panohida saqlag'ay. Amin. Qutlug' hoji mushu qurlarni putib oradan birer oy o'tganda qumluqqa yurib ketgan 10 necha odamdan 3 qaytib keldi. Ularning ikkisi parang, biri yerlik to'ychi edi. Ularni qo'ychilar qumluq girvikidan tepib elib, So'gat shehida to'qigan kajiviga silib elib keldi. Bu yillarda Oyshxon baxshi allaqachon o'lib ketgan bo'lib, uning ishini yolg'iz o'g'li davomlashtiryapti. Kishilar uni Qurbon baxshi deb ataydi. U chiroyi qaramtul, tambal, sal muhchib, beshini yerdan olmay ma'digan odam edi. Onda sanda beshini ko'tirganda bo'lsa, bo'rtib chiqqan mo'ngliyi bilan yong'oq so'ngaklari orasidagi cho'nqur ko'zlari yirtqichning ko'zlaridek parqirab ketadi. Oliyib surlik qarashlari, qo'pol, g'orong-g'orong ovozda varqirab so'zlashlari onasining o'zi edi. Paranglar uning parvish qilishi bilanla tez mag'duriga keldi. Ular saqiyibla baxshining yiltiz qaynatmasi bilan ko'mlash do'risiga qiziqib qoldi. Baxshiga badavlat tarqatgan tangi pullardan berib, ham uning maxfiyatligini qattiq saqlash shartini qabul qilib, dorilarning tarkibini xotirlab olishdi. Hammadan ularga peri o'ynatish nihoyatda qiziqarli tuyuldi. Peri vaqtida ular baxshining buyrug'iga itoatmanlik bilan bo'ysunishadi. Dop chelinishi bilanla oli tog'il dastlab usulga tushib ketadi. Put qo'llari uzun, kalonpoy kelgan bu odamlarning usul o'ynagandagi holati nihoyatda kulkilik ham bechora ko'rinadi. Agar baxshi o'gitishni rad qilmagan bo'lsa, uning bu hunari buyuk Britaniyaliklarni cho'qim hayron qoldirgan bo'ladi. Ikki ekspeditsiyachi mahallada xeyli uzoq turdi. Ular mahalladagi qiyirlar bilan to'liroq Qutlug' hoji bilan paranglashadi. Uşaq balalar ularning keynidan chiqmay yuradi. Mahalladagilar ichida ko'k ko'z, yeshil ko'z ham cheqir ko'zlar bor edi. Lekin bu qadar ochiq, uzil kesil ko'k ko'zlar dehqonlarni hayron qoldirgan va hayajonlantirib qo'ygan edi. Ular mushishkisining ko'zimi bizning ko'zimizdek o'tkirmadi. Osmon ularga ko'k, gul ularga qizil ko'rinadigandu deb so'rashadi. Paranglar elib yuradigan durubun, kompas, chaqmoq teshi, miltiq degandek narsalar ularni havaslantiradi va qo'rqitadi.
u narsalarni silab beqishni yoki qo'liga elib ko'rib beqishni orzu qilishadi. Paranglar bo'yniga esib yuradigan qildek inchki tillari, chikchak qilib mongdigan qo'yun saiti ularga nihoyatda qiziqarli tuyuladi. Paranglar kun tik bo'lganda inchki tillarning tik bo'ladiganligini ko'rsatib, soatning vaqtini to'g'ri ko'rsatadiganligini tushuntirganda, sal chechenrak odamlar darhol gapning tagiga yetib, "Yo, Prem, bu parang degan shaytonning o'zi ekan-ku. Xudo yaratgan vaqtni kichikkina qutining ichiga solib olibdi emasmi? Tova." deb ketishadi. Paranglarning biri masjid oldidagi odam ko'p yig'ilgan so'rinda qo'ynidan oltin yolitilgan kichik bir loy haykalni chiqarib kishilarga ko'rsatganda hammasi cho'chib ketishdi. Hatto ko'zlariga ishonmay qoldi. Uning Rasululloh qadimiy shahardan elib kelingan narsa ishkanligiga ishonganda bo'lsa, Paranglar bu haykalni qandoq ep kelgandi? Qadimiy shaharning sehr karomati kofirlarga kor qilmamdi qandoq? deyishib yoqalarini tishlashdi. To'g'raqliqda yosh vaqtlarida yo'lvoz, yelpiz o'g'ilgan Hoshim Oxun ismli usta palvon bor edi. Paranglar Hoshim Oxunga qiziqib qelishdi. Bo'libmi, ovchilikqa havas qiladigan qo'ng'urchoch, tambalrak kelgan bir parang doim Hoshim Oxunni izlab berib, yo'lvozni qayerda uchratganligini, uni qandoq o'g'ilganligini zerikmay so'raydi. U Hoshim Oxun boshliq yerlik ovchilarning boshlashi bilan bir necha qitim o'g'i chiqqan bo'lsa-mu, tali o'ngdan kelmadi. Oxir xotir uchun Hoshim Oxundan bir parcha yo'lvoz terisi setib oldi va yurtiga qaytganda uni mehmonxonasining temiga esib qo'ydiganligini so'zlab yurdi. Paranglar safarga chiqqudek bo'lganda tayyorlikni taq qilib, dehqonlardan setib olgan ot to'gilarga yuk toqlarini ortib, keyin yana keladiganligini aytib, mahalladagilar bilan xo'shlashdi. Dehqonlar bir necha oydan beri o'zlari osh-non berib boqqan. Atdigan oqshomlari sharat bilan paranglashib o'ginishib qolgan bu kishilarni qiyolmagan holda uzitib chiqishdi. Ular ketib, xeyli kungacha ularning kichik boladek sadda ham tuzligi, xiyoliga kelgani yo'shirmay daverdi xolliqi. Shahardan kelgan beglardek holi yo'g'onlik qilmay, nima bersa yeverdi xolliqi. Chamg'ur, kovu to'g'rab atgan umochqi naqadar omriq ekanliklarini so'zlashib yurishdi. Bir qitim Qurbon baxshi ularning gapini bo'lib, g'arong-g'urung ovozda, "Parang degan soddimikan, yavoshmikan? Jahonda heligar haq u. O haqning xiyoli sizlar bilan bizdek go'l odamlarni aldab, avu qumliqdagi mol dunyoni elevelishda. Qarab turinglar, ular tixi yana keladi. Aviyadagi dafn dunyoni tugatmaguncha bo'ldi qilmaydi. Parang deganga bizdek qori turk odamlarga tang kelmaymiz. Avu badavlat bilan chin podshoymi tang turolmaydi emasmi?" dedi. Shundaq davitib, ko'zlarini olaytqinicha xuddi paranglar uning o'chini elib berdigandek zaharxandalik bilan atrofdagilarga qarab chiqdi. 30 yoshga kirguncha o'ylanolmay, mahallaning chetidagi onasidan qolgan ko'ni kapida jindek yolg'iz yashaydigan bu banda nemishqidir odamlarga o'chlik qiladi. Qiz cho'kanlarni ko'yganda bo'lsa, yerginishdan chiroyini purishtiradi. Kishilar uni g'oyibdan o'ylangan emish. Kunda oqshimi to'nglikdan kaptar suratlik bir jin baxshining uyiga uchib kirib ketganmish. Uyga kiribla ayolga aylanib, qozonga unni chalg'ach, ikki putini qalab, baxshiga osh etib beramish. deyishadi. Yana ba'zilar Qurbon baxshi ketisi no'g'ishqa minib uchib yuramish. Ko'zni yumib ochqicha qo'yib qopga berib kelamish. deyishadi. Ayollarga o'ch bo'lganligidan mekin uning jodu istiqo'llari onasininkidek ta'sir qilmaydi. Lekin uning uyg'oq turib tush ko'rayotgandek vorqirab qiladigan so'zlari to'g'ri chiqib qoladi. U shundoq vorqirab so'zlab yetgan narsalarni tepib beralaydi. Kishilarning taqdiridan oldin bishorat beradi. Uning paranglar to'g'risidagi so'zlari to'g'ri bo'lib chiqdi. Keyingi yillarda to'g'riqliqqa inglizlarmi, o'rislarmi, fransuz, yaponlarmi, xanzularmi keldi.
kelgandimu oyog'i uzilmay keldi. Ularning ba'zilari keyin to'g'riqliqda yana paydo bo'ldi. Ba'zilari bir ketgancha ko'rinmadi. Qaytib kelganlari to'gilab, sanduqlab nimalarnidir elib keldi. Yana to'gilarga besib elib ketishdi. Sanduqdagi narsalarni ba'zilar oltin kumush ekan desa, ba'zilar but sanam, ko'zi ko'mzak, koni kitob, rasm degandek narsalarmish deydi. Hammala odam parang deganmi qiziq ekan. Atam zamondan qolgan ashu ko'zi ko'mzak bu saramlarni nima qiladigandir deb hayron bo'lishadi. Har xil farazlarni qilib tegidalmisimu o'z yurtidagi narsalarni olli kimlarning e'tiborlab bulab-talab elib ketayotganligidan andishiga tushib qolishadi. Oxir yana butparastlarning narsalari dinsizlar bilan nasronlarga halol, musulmonlarga haromdir deb ko'ngillarni taskin topqizishadi. 5-bob. Illiq, tinch kuz kunlarida to'g'raqliq go'yo tutash ketgan, mavj urib turgan oltin ranglik to'lqin ichida choyqilayotgandek ko'rinadi. U bir xilliqni buzib turgan etizlardagi yangidan o'nib chiqqan yop-yeshil kuzgi bug'doy moysilari bir necha kun qaysarlik qilib boqidida oxir tan berib, osta-osta bu cheksiz seriqlik ichiga qo'shilib ketdi. Sarg'aygan bog'larda ko'z optipi voyaga yetkazib pishirgan yel yemishlar. Etizlarda sarg'ayib pishgan, to'pi bosgan qo'noqlar atrofga mast qilg'uchi puroqlarni tarqitdi. Sarg'uch o't-cho'p bosgan etiz dalalar bilan mahalla o'tirsidagi agri to'qa yo'llarda liq samon, o't-cho'p besilgan ko'tek harvalar osta mengishidi. Etiz ishidan oz to'lib bo'shigan odamlar bo'lsa, illiq, rohat baxsh kuz optipiga qoqlanishni Xudoning ne'matlaridan huzurlanish deb biladi. Shundoq kunlarning birida tushdan keyin og'ijudongda kuz optipiga qoqlanib, bosh beqishib o'ltirgan ikki ayol qumliq o'tirsidagi harva yo'lida mahalla tarafga qarab kelayotgan bir odamning qarsini ko'rib qoldi. Uni oq ro'molliq cho'ng yoshlik ayolning tiziga beshini qo'yib, yenicha o'ltirgan yosh ayol avval ko'rdi. O yerda bir nimaning qarisi ko'ringandek qiladi. Odam-u ya? U beshini hamrohining tizidan elib, cho'lib ketgan sochlarini o'ngshab, beshig'i ro'milini ortib oldi. Ikki ayol tangla qo'llarini peshonasiga qo'yib, jimirlab turgan poyonsiz qumliqda xuddi bir tal org'amchidek so'zilib yotgan yo'lga. U yerda tavrinib, medirlab turgan neminingdir qarisiga tikilib qarashdi. Qara verib, ko'zlari tolganda yosh ayol yana odamken mahalliga qarab kelyotdi. Bu oy bu kunlarda bir kim kelmaydi. Kimdi u? Hojining tuqqanlaridan birasimikin? Yo'q, ular tex yaqinda kelib ketmadimi? Heliq uzun pochaqlarning birasimidi ya? Ular qiyirib qoldi, safarga chiqolmas bo'lib qoldi. Qara barg'an seri zo'rayib, uning egiz bo'yliq, cho'z soqollari o'sib ketgan. Juldir kepan bir er kishi ekanligi. Uzun, toyoqdek bir narsani mo'risiga ortib olganligi ayon bo'ldi. Sayilkan, nimonchilar bo'lib ketgandi u odam qo'qqideklar. Qo'lida toyiqi borkan, yursilar uyga ketayli. Yana birdam turtirayli, biz tunaydigan birasimi texi. Yo'lovchi xilili yiqilishib qoldi. Uning kirlishib ketgan sallasi ostida g'ujumaklashib turgan uzun sochlari yuz ko'zini bosgan soqoli bilan tutishib ketgan edi. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Akang kimni olsa, yangang shu degan gappa. Bizga nima qo'yibdi unda qishlarga boshqa turishni? Xaloyiq, jininglarni yeb qichinglar. Mana bu zamon oxirining alomati. Yangi maktabda kofirlarning narslarini o'rgatar ekan. Qiz o'g'illar aralash o'qiydi ekan. Ey musulmonlar, biz u dahriylarning yurtimizda maktab ichib, bolalarimizni dindan chiqarishiga qarab tursak bo'lmaydi.
Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda ham yeri qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday ko'ramiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushunda ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qirqning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makallashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Yirtilib, o'tmi to'shik bo'lib ketgan kiyimlardan quyuq mayda tuklari, jarohat qoplagan kir, o'ruq teni ko'rinadi. Yalang oyoq putlarini tengib olgan azgilatlardan qon tepchib turadi. Er kishi ishga ayolni ko'rib hayajonlangandek bo'ldi. Ko'zlari porqirab, nimalarnidir deb varqiradi. Voy xudoyim, u Salih Bobkarmi nima? Qaraslar, dodisiga o'xshash kimurs oldiga chiqib turmamdi. Voy qandaq qilay, shukan, Salih Bobkarkan. Onasi ko'z nim bo'lib keta, yugursizlar, uydagilarga xabar qilib qo'ysizlar. Yosh ayol yog'liqni qo'lida tutqunicha mahallaga qarab yugurdi. Cho'ng yoshlik ayol qo'rqib, ichida bir narsalarni o'qib, Heli mahalla tarafga. Heli osta qing'iyib yo'lda yetib qolgan Salih Axun tarafga qarab, o'tirdi turib qoldi. Ayol o'tmay mahalla tarafdan qiya-chiya yig'zar ovozi anglanib, bir to'p cho'ng odam va ushoq bola chiqib keldi. Hammasining oldida Salih Axunning oq chochliq onasi uzun hossiga tayanganicha varqirab yig'lab kelyotdi. Uni kelini yo'lib olgan edi. 7 yil ilgari Salih Axun monganda quchoqda, bo'shikda, ishik tubida qolgan, hozir cho'ng 12 yoshlarga kirib qolgan 3 bolasimi birga kelgan edi. Salih Axun birer oy yetib Oran o'ziga keldi. U kishilarga Oqsuv, Kucha, Ko'rli taraflarda janglarga qatnashganligini, Muhammad Axunni Qor shahar atrofida o'lib ketdi deb anglaganligini aytib berdi. Badavlatning saltanati va mag'lubiyatini, o'rda atrofidagi 200 milik munofiqlik suiqasdlarni, qo'shinning teri bilan bo'lganini o'z ko'zi bilan ko'rgan bu yigitning lashkariy yurish va janglar to'g'risidagi hikoyalari uzoq yillargacha to'g'raqliqlar orasida tarqalib yurdi. Ushoq bolalar qum do'nglari orasida qo'llaridagi qilichlarni egiz ko'tarishib, Allohu akbar deb tovlab jang o'yini o'ynashadi. Utqan taraf qum do'zi ustiga yugurib chiqib, Zaman zamoni, Yaqub Qo'shbegining zamoni, tinch bo'l, omon bo'l deb varqirishadi. Salih Bobkar dadasidan qolgan do'konni qo'liga elib, bobkorlikqa kirishib ketdi. U kamsiz, qopiqi yomon odam edi. U ko'tirib kelgan kishilar toyoqmikin deb qolgan narsa miltiq,
yana kelib ingliz miltiqi edi. Salih Axun janglarda yurib, miltiqning naqadar muhim narsa ekanligini, miltiq bo'lgandala har qanday dushmanni yer tishlatib, jonni qo'g'dab qolg'ili bo'lganligini tushunib yetgan edi. Yenida miltiqi bo'lsa, yuragi butun, ko'ngli to'q turadi. U kishilarga ortiqcha gap qilmay, o'zi yaxshi ko'radigan miltiqini pokis tozalab, qo'ynida saqlab kelgan 5 tal o'q bilan qo'shib, latiga yugab, to'risga tiqib qo'ydi. U uni hamon bir kuni asqaytib qoladi deb o'ylaydi. Badavlat hokimiyatining og'dirilishi bilan to'g'riqliklarning sirtqi dunyo bilan bo'lgan aloqasi yana uzilib qoldi. Ular yangi hukmronlarning nima ishlarni qilayotganligidan xabarsiz edi. Turdi Axun 105 o'lib ketgandan keyin o'zlari bosh qo'shib, uning cho'ng o'g'li Yusuf Axunni 105 qilib saylab oldi. Kanitda hamma ish yana ilgirki tartibda davom qilaverdi. Kishilar har kuni mo'ngluq azan ovoziga ayishib masjidga chiqadi. Namoz o'qib bo'lib, nemining gunoh, nemining savob, qandoq odamning do'zaxga, qandoq odamning jannatga yaqin ekanligi to'g'risidagi vaz nasihatlarni anglashadi. Yer teriydiganlari yerlarini terib, mol boqadiganlari mollarini ko'paytirishning g'imida bo'lishadi. Faqatla ilgari o'shiri zakat, seliq yasoq suylab uzilmay kelib turadigan noinsof Divonbek, Jallod Supat Mirza, do'rg'alar shamol uchirgandek yo'q bo'lib ketishgan edi. Onda sanda u yer bu yerdan kelib qoladigan kishilar jahonning tinchib, kengchilik bo'lib qolganligini. Chin davlatining ulug' xoni puhrolar hol kunini o'ngshib olguncha olvon yasoq, boj xarajat elinmaydi deb yorliq tushirganligini yetkazishadi. Darvaqa bir necha yil o'tmay ko'tak karvining choqi ostida yanjilib so'lgan o't cho'pga o'xshab qolgan to'g'raqliqlar asta-asta qadini ruslashga boshladi. Sarg'ayib, ko'zlari pildirlab qolgan chiroylarda qizillik paydo bo'ldi. Kishilar namozlarda yana ulug' Chin xoni uchun duo qilishadigan. Allohdan uning ko'ngliga texmi ko'proq insof, diyonat, mehr, shafqat ato qilishni tilaydigan bo'ldi. Ular Chin xoni Guangshuyning davlat ishlarini isloh qilish uchun qonun o'zgartirishni yo'lga qo'yganligi. Islohot mag'lub bo'lib, podshohlikdan ayrilib, podshoh ordisidagi Nilopar ko'lining o'ttirsida bir uyga nazarband qilib qo'yilganligini bilmaydi. Ular keyingi o'zgarishlarni podshohlik taxtiga 3 yoshlik Fuyining o'ltirganligini. Biroq oradan 2 yil o'tibla Chin sulolasi hokimiyati og'dirilib, Jungo tarixidagi tunji jumhuriyat qurilganligini. 5000 yillik tarixga ega podshohlik tuzimining ana shundoq yo'qotilganligidan mu xabarsiz qoldi. Chunki to'g'riqlik bekchat edi. Oradan xeyli yillar o'tganda shaharga berib kelgan biri Chin podshoyi og'dirilibdi degan xabarni elib keldi. Kishilar hong-tong bo'lishib, davlat podshoh bo'lmasa qandoq bo'lib ketar deb andishiga tushib qoldi. Keyin bu andishini unutib, akang kimni olsa yangang shu degan gappa. Bizga nim qo'yibdi unda qishlog'i boshqartirishni deyishdi. To'g'riqlikda qurolliq 2 cherik bilan bir amaldor paydo bo'lib qolganda, bu yerdagi odamlar dastlabda qo'rqdi, qiziqsindi. Keyin Hanim bo'lsa, yuqoridagi amaldorlarimiz bizni unutib qolmabdi deyishib, xushalmi bo'lib qilishdi. Uzun, qora tovar chopon, tovar bo'k kiygan, chiroyidan yerlik odamlardan ekanligi chiqib turgan bir amaldor cheriklarni boshlab, uyma-uy kirib, cho'ng-kichik hamma odamni xatlab, dehqonlarning chorva mollari, terig'ili bo'ladigan yerlarning sonini elib tizimlab, bu yerning alohida tamlik poqlan go'shi va mashrablarning huzurini yetkichi surib qaytgandan keyin to'g'riqliqlarning aromi buzildi. Olvon yasoq, boj seliq yiqquchilar yo'l jafosidan qo'rqmay, birining keynidan biri kelishga boshladi. Shahardagi amaldorlar har oqshimi bir necha xil boj, olvon yasoq o'ylab topidiganda qiladi. Bara-bara yer beji, uy beji, tuz beji, o'tin samon beji, choy beji, yog' beji, bog' beji, bozor beji, yo'l beji, ko'rik beji, chorva beji,
Tuyoq beji. Tügmen beji degandek, haddi hisobsiz boj, olvon yasoqlar kishilarning gejkisidan besib, tin ololmas qilib qo'ydi. Olvon yasoq boj dastidan yer, uy, chor paylarni setib, xonavayron bo'lib ketgan dehqonlar, tilamchilar ko'paydi. Hunarvan kasblar do'konlarini tashladi. Salih Axun jamiyati ota bovisidan tortib bobkorchilik qilib kelgan, hunariga toyinib qadr ahvol kun kechiradigan kishilar edi. To'qigan motalari sipti bo'lganligi, ortiqcha baho talashmaydiganligi uchun mahalladagilar ichida inovat topgan edi. Salih Axunmu ota bovisining yo'lini tutib, yurtdoshlarining ishonchisiga erishib, egiligini izziq selib oldi. Hunarga qo'li kelib qolgan o'g'liga ayrim do'kon qurib bermoqchimi bo'ldi. Biroq zamonning yana kojliq tutadiganligini kim bilsin? Yaqindan buyon uning chiroyi echilmas bo'ldi. Zehni chechilib, qo'llari qalin paylashib, ilgirgidek kech-kunduzlab ishlagisi kelmaydigan bo'lib qoldi. Olvon yasoq yequchilar har qitimda uning bir to'p matasi uchun 3 to'pning pulini oladi. U har qancha takallashibmi, ularni alpozidan yondirolmaydi. Barg'ancha topgan puli olvon yasoqqa yetmas bo'lib ketganlikdan qilmaychi mushu ishni. Do'kon bo'lmasa, mushu dardmi tugar? deb do'konni necha qitim chuvibmi tashladi. Muhtojlikqa chidamay yana qurash turgan bo'lsa-mu, turilgan qopqi zodi echilmadi. Yer teray desa, yerining tayini yo'q. Qumluqning o'ttirsidagi aloqanchilik bu yurtda tirikchilikning yo'llari bekli tor. U ba'zida xotin bolalarini agashtirib, xurjun qochlarini yudib, yeri kang, suyi mo'l, ozodi yerlarga ketishni o'ylabmi qoladi. Lashkarlikda yurib, jahonning qo'ynining naqadar kangligini ko'rib, ota-onam qumluqning o'ttirsidagi oshiq kichikkina yada qandoq bo'lib turib qolgan bo'lg'aydi, debmi o'ylab ketgan edi. Lekin 2 kunlik qolgan onasini o'ylasala, bu o'ylardan voz kechadi. Uyan o'ylab, buyan o'ylab ko'nglidagi tugunni yeshalmaydi. Yuragini g'ajab turadigan g'ashlikdan qutulolmaydi. Olvon yasoq yequchilar yana keldi. Biri pakar, biri egiz. Ikkisila bo'kini akal desa, beshini elib keladigan shumtalat bir nimalar edi. Badavlat zamonidami mushundaq odamlar bor edi. Keyin yo'q bo'lib ketgan. Hozir yana paydo bo'ldi. Teximi ovib, teximi g'aljirlashib ketdi. Ular uning to'qigan matolarining soniga ishonmay, uyini oqtirmoqchi bo'ldi. Mijozim yo'q, do'konda o'ltirolmadim deganiga mu ishonmadi. Uning uyini ostin-ustin qilib, xotin bolalarni qo'rqitib, bolalarga qishliq kiyim-kechak qilib berish uchun neri elib qo'ygan 2 to'pnimi elib chiqib ketdi. Shu chaqda uning qalısida nemidir vol-vol qilib qolgandek bo'ldi. Uning qalisiga bir o'y keldi. U darhol eg'ilga kirib, to'risdan askalatiga o'rab qo'ygan ingliz miltiqini elib tushdi. Surtib tozalab, o'q selib, bog'ning orqa temidan sakrab tushib, o'chki buloqqa boradigan yo'lning chetidagi daraxtlikda mo'kib o'ltirdi. U paras qilgandek, uzoq o'tmay biri pakar, biri egiz 2 odam bu yo'lda paydo bo'ldi. Ular yiroqdan kulishib, paranglashib kelyotdi. Egiz raki kimnidir qattiq qo'rqitganligini harakatlari bilan do'rab ko'rsatmoqda edi. Ular yaqinlashdi. Salih Axun asta tizlinib o'ltirib, egizni qarg'a oldi. Gum qilgan ovoz bilan tang u tikmo'laq tushdi. Pakinek chirqirab oldiga qarab qochdi. Salih Axun uni qarg'a oldi. Gum qilgan ovoz bilan tang u dum tushdi. Salih Axun Salih mergan miltiqni daraxtga yo'shirib qo'yib, uyiga qaytib kirdi. Qo'rqib ketgan xotin bolalarining chiroyiga qaramay, do'konining oldiga o'tib ishga kirishib ketdi. Uning qo'llari boshqacha chabdaslashib ketgan edi. Shonining ko'tarilib tushgan chog'dagi ritmlik ovozi uningga xuddi yiqimliq sozning ovozidek anglanadi. To'g'raqliqlar dastlabda gum qilgan ovozning nemining ovozi ekanligini bilolmadi. Qo'rqib, titrishib, uylaridan chiqib atrofga qarashdi. Ota-ona, bola-chaqa, urug' tuqqanlar bir-birining derikini qilishib, hol ahvollashib, bir-birining salomat ekanligini bilib, ko'ngil to'xtatishdi.
Shu arada O'shki buloq atrofidan yuqorqi mahallaga kelgan biraylan yo'lda qonga melinib yotgan ikki odamni ko'rganligini xabar qildi. Kishilar bu ikki odamni darhol tunib olishdi va ularni jirg'iga silib masjidning oldiga elib berishdi. Ularning biri allaqachon o'lgan, yana biri qonsirab hushsizlangan edi. 105 do'rg'ilar shu kunila bozorga odam mong'izishdi. Shu kechasi to'g'riqlarning ko'ziga uyqu kelmadi. Yoshlar bilan uşaq bolalar masjid oldidagi maydonda kechichi parang selishib o'ltirdi. Qiyrilar bo'lsa, teximi bekrak mukchiyib, teximi bekrak yo'tilib, ko'proq vaqtini joy namozda o'tkazishdi. Hamma odam ko'nglida bu ishni kim qilganligini bilib bo'lgan edi. Ammo hech kimning og'zidan biror og'iz gap chiqmaydi. Bozordan amaldorlar bilan cheriklar keldi. Mahallada bir haftadak turib, uyma-uy kirib, qurol yaroq oqtirib, cho'nglar, yoshlar, bolalar va ayollar bilan ayrim-ayrim so'zlashdi. Oxir Salih Bobkarni uydan tutib chiqib, dingziga selib, otning kayniga so'ritib bozorga elib maqdi. Uning qiyri onasi bilan bola chaqlari toki yiqilib qolguncha uningga ayishib yugurib mengishdi. Eng oxirida cho'ng o'g'li bir qoch suni dadisiga uchirib bo'lib, varqirab yig'ilganicha yo'lda o'ltirib qoldi. U qora otning orqasidan goh yugurib, goh yiqilib, goh qo'pib so'rilib ketayotgan dadisining qarisi qumliq bag'riga singib ketguncha shu holatda o'ltirdi. Salih Bobkar tutilgan kundan tortib kishilarning og'ziga Xadija degan bir ism chiqib qoldi. Tul xotun Xadija shu ish bo'lgan kuni daraxtlikka o'tin targili chiqqanligini, shu yerda Salih Bobkarning uzun bir narsa bilan yo'lda ketayotgan ikki kishini otganligini, gum qilgan ovoz chiqqanda o'zining qo'rqib yerga yetib olganligini, ko'zini ochib qarasa Salih Bobkarning daraxtning kovukiga bir narsani yoshirayotganligini cheriklarga bir-birlab so'zlab bergan. Ham ularni daraxtlikka boshlab berib, miltiqni tepib bergan ekan. Salih Bobkar shaharda jaduga besildi. Shuningdan keyin to'g'riqliklar Xadija otliq bu ayolning chiroyiga qaramas bo'ldi. Xadija degan ism to'g'riqlikda nihoyatda ko'p uchraydigan ism edi. Ammo shuningdan keyin hech kim qiziga Xadija deb ism qo'ymaydigan bo'ldi. Xadija ismliklarning ismlari o'zgartirildi. Bir necha yilgacha tug'ilgan o'g'il bolalarning hammasiga degidek Salih deb ism qo'yildi. Ish buning bilan oyoqlashmadi. Bir kechasi bir ayolning echinishliq dod faryodi kecha osmonini zil-ziliga selib, kishilarni sherin uyqularidan uyg'otdi. Shuningdan keyin to'g'riqlikda chochlari poqpoygan, yuz ko'zini qosmoq bosgan, o'zi bilan o'zi so'zlashib, goh yig'lab, goh kuladigan bir ayol paydo bo'ldi. Kishilar uning Xadija ekanligini bilib, yana uningga ich og'irtishdi. Qo'lim qo'shnilari oshnon berib, borgan turgan yeridan xabar elib turishdi. Sovuq tushganda uni qabristonlikda qechib yurgan yeridan tutib, Qurbon baxshining uyiga opirib berishdi. Yo'l bo'yi yulqinib, udul kelgani tepib, tishlab kelgan Xadija baxshini ko'ribla shuklab qoldi. U qaynatib bergan dorini darhol ichib, ishdek sadoqatmanlik bilan uning og'ziga qarab jim o'ltirdi. Keyingi kunlarda kishilar uning beshini yerdan ko'tarmay uy supurib, suv to'shib yurganini ko'rdi. 50 yoshdan oshgan Qurbon baxshi shu yili qishda masjid jamoatini chaqirib, oddiy to'y o'tkazib Xadijani nikohiga oldi. U Xadijadan 2 bolaliq bo'ldi. 6-bob. Abdukerim qori 7 yilni xolliq madrasada ilm tahsil qilish bilan o'tkazib, ustozlari va do'st birodarlarining to'sqiniga qaramay tug'ilgan yurtiga qaytib keldi. Dadisi yashinib qolgan edi. Uning ustiga dadisining rayiga bo'ysunib amriga olgan yosh kelinchakni uzoq yolg'iz tashlab qo'yishga ko'ngli unamadi. Yosh kelinchak ayni yillarda Badavlatning Beyzadisini oshiq beqaror qilgan Sadabxon ismli sohib Jamol ayolning nevrisi bo'lib, bo'y turqi, chiroy shakli cho'ng onasining yosh vaqtlariga qo'yib qo'ygandek o'xshaydi. Shahardan o'ylanishni ko'ngliga pukib,
to'y ishini keyniga surib kelgan Abdukerim Axun dadisining amriga bo'ysunib to'y qilgandan keyin ayolining o'zi o'ylagandan necha hassi yiqimliq, royish va sopdil ishkanligini his qildi va uningga tezla bog'lanib qoldi. Abdukerim qori to'g'riqlikda imom va mudarris bo'lib yashadi. Qutlug' hoji 90 yoshida u olamga safar qilg'ucha izzat hurmat bilan beqib farzandlik burchini ado qildi. Dadisining oxiratlik ishlarini ado qilibla haj safariga otlandi. U haj safarida xatarlik tog' davollardan, daryo dengizlardan, yot ellardan o'tib, chiroy turqi va gap so'zi xilma-xil odamlar bilan uchrashdi. Ularning andishilik chiroyidan va gap so'zlaridan dunyoning tinch emasligini tushundi. Qashqar texmu davolg'ib turadi. Qurolliq askarlar, nayza, polti pichoq bilan qurollangan odamlar bilan to'lgan shahar qotma-qot qorshov ichida qoldi. Abdukerim qori hoji xolliq madrasada bir kecha qo'nib, ishonchlik kishilarning hamrohligida xufiyona yo'llar bilan shahar sirtiga chiqib ketdi. U tavakkulchi emas edi. Royish tabiatidan urush janglarga texmu loyiq emas edi. Yana bir tarafdan qiyri onasi bilan bola chaqalari uning yo'liga qarishib turadi. U ana shundaq intizorlik ilkida yurtiga yurib ketdi. To'ygi bilan tug'ilgan yurtiga yiqilishib kelganda, qum dengizining o'ttirsida yop-yeshil choy qilib turgan to'g'raqlikning dunyodagi birdan-bir tinch makon ekanligini his qildi. Yurtdoshlari uni izzat hurmat bilan qarshi oldi. Kesal bo'lib yetib qolgan onasi uni ko'rib saqiyib, tetiklashib ketgandek bo'lib qoldi. Bu yerdagi xotirjam, orombaxsh hayot Soyib Jamol ayolining sodda, ammo cheksiz yiqimliq noz karashmalari, bir-biridan chechan, onasidek yiqimliq cho'ng bo'layotgan o'g'il qiz farzandlarining xushliqi uningga jahon andishlarini unutildirdi. Bu yerda u o'zining shaharga loyiq emasligini, to'g'riqlikdan ayrilolmaydiganligini, mushu yerda yashab, ota-bobolarining izini besishi kerakligini yana bir qitim cho'nqur his qildi. Abdukerim qori hoji 2-yilidan tortib ko'nirib qolgan masjidning o'rnini egizlatib, kengaytirib boshqadan yasashga tutish qildi. Madrasa uylarini yangilab, sonini ko'paytib, 7 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan o'g'il qiz bolalarni madrasaga yig'ib oralash o'qitdi. Ilgari madrasada o'qishni o'rgatiladi. Mollalar bilan ota-onalar arab harflarini do'rab yezib baxmoqchi bo'lgan bolalarning qo'liga uratdi. Abdukerim qori hoji bu qitim konu o'qitish usulini o'zgartib, o'qish yezishni tang o'rgatdi. Bu to'g'riqlikning ko'nichi o'qitish tarixidagi cho'ng ish edi. Abdukerim qori hojining qo'lida tarbiyalanib, keyin Qashqarda o'qigan Mo'min Axun ismli bir yigit Qashqardagi donliq xattotlardan bo'lib qoldi. Har qitim ilm ahlilari uning qalam tavirtishini yoshnab turgan gul chimanlarning yalpinishiga yoki arab arg'umoqlarining tuvuqi ostidan chiqqan shamolga o'xshatganlarida u o'zining tunji ustozini eslaydi va ta'rifini qiladi. 7-bob. Qish oylarining bir atigini kuchsiz qish optipiga cho'milgan mahalla teptinish edi. Samonliqlarni totilib, qoqildab yurgan to'xolar bilan onda-sonda qovib qo'yadigan ishlar. Qoqshal teriklarning uchiga qo'nib yilishgan qog'ilar bu tinchlikni buzolmaydi. Uylarning mo'risidan chiqqan tutun erinchaklik bilan osta ko'tarilib, havoga singib ketadi. Osmonda qanot kerib agib yurgan sarmo xuddi qaytib qolgandek ko'rinadi. Yo'lda qoppoq, suvga ko'tirib ko'l yoki buloq beshiga suvga mongan yosh kelinchaklar bilan o'g'il bolalar ko'rinib qoladi. Osh vaqti bilan kun parildab turgan osmondan qattiq guldirilgan ovoz keldi. Yomg'ir oz yog'digan bu yurtda havoning guldirilishimi nihoyatda oz ko'riladi. Yeni kelib, kishilar havo guldirlab chaqmoq chaqishni biror falokatchilikning bishorati. Allohning g'azabi kelganligi deb tushunadi. Dastlabda yiroqdan kelayotgan bu guldirlash birdinlik kuchayib yer jahonni bir oldi. Xuddi osmon gumurlib kishilarning bosh ustiga tushayotgandek bilindi.
Suvga ketayotgan ayollar bilan bolalar qopoq, cho'g'inlarni tashlab dalda joylarga qarab qochdi. Hammala odam o'lik ovozda yoki ichida durud o'qib, bilib bilmay qilgan gunohlariga tavba qilishga, Allohdan gunohlarni tilashga boshladi. Ko'p o'tmay mahalla ustida qog'iga o'xshab ketadigan g'oyat zo'r qora qush paydo bo'ldi. Kishilar shu chaqdala bu ovozning shu qora qushdan chiqayotganligini bilishdi. Dod faryod ovozi ichida kimlardir Xaloyiq, jininglarni yeb qichinglar. Mana bu zamon oxirining alomati. deb vorqirdi. Kishilar qo'znoqlarga mo'kinib, quloqlarini mahkam etib olishdi. Qora qush to'g'raqliqlarning ustida bir necha agib g'orqirab qoyoqlargadir g'oyib bo'ldi. Kishilar mo'kingan yerlardan sallilik, do'pi tomoqliq boshlarini chiqarib titirgunicha o'yliga ko'chaga chiqishdi. Uyan buyan morishib, boya talada turib qilib, qora qushni ko'rgan bir necha cho'ng odam bilan bolalarning og'ziga qarab turishdi. Uzoq o'tmay guldirilgan ovoz yana paydo bo'ldi. Dastlabda yiroqdan bo'sh, bo'g'uq, keyin nihoyatda aniq kuchlik anglandi. Ammo qora qush ko'rinmadi. Qora qush bir haftagacha to'g'raqliq osmonidan agib o'tib, nalargadir ketadi. Tush peshin bo'lganda yana kelib, bir ishga agib ketib qoladi. Salih Bobkarning o'g'li bilan To'mirchining o'g'li o'g'zida turib ko'zitib, qora qushning to'mirdan yasalganligini, bosh tarafida to'nglikdek bir yeri borligini, uningdan quloqchi kiygan, uzun burutliq bir kishining beshi chiqib turdiganligini so'zlab yurishdi. Abdukerim Qorhoji masjidda o'zining safarda ko'rgan bilganlarini, paranglarning aeroplan yasab havoda uchirayotganligini, paraxot yasab cho'nqur dengiz okeanlarda uzayotganligini, avtomobil, poyezdlarning soatiga qancha chaqirim yo'l bosadiganligini, telegramma deydigan bir asbob orqali dunyoning u chetida yuz bergan ishni shu soatda yana bir chetiga yetkazgili bo'ladiganligini so'zlab, aeroplan degani mushu deydi. Ilgari uning deganlarini cho'chak anglagandek anglab, ancha ishinib ketmagan odamlar amdi o'z ko'zi bilan ko'rib, uning so'zlariga boshqadan qiziqib qilishdi. Alloh taolaning karomatiga bandining aqli yetmaydi deyishib, shuncha eg'ir to'mirning osmonda qandoq quchoqlaydiganligini uzoqdan uzoq mulohiza, talash tortish qilishdi. Kimdir biri cho'chaklardagidek bir qo'liqini bursa, uchidigan, bir qo'liqini bursa, tushadigan yog'och otning gapini qilib, Ro'zaxun To'mirchi bilan yog'ochi Yusuvaxunni To'mir qush yoki yog'och otga o'xshash bir narsa yasab beqishga da'vat qilavedi. O'ltirxonlar paraqlab kulishib ketdi. Bu parang bo'lgan kunning atisi kishilar To'mir qushning kasal tekkandek irg'onlab qumliqning o'ttirsiga qarab tushib ketayotganligini ko'rdi. U tushib ketgan yerdan osmon palak istibdek ko'tarildi. Mahalladagilar ot eshak, to'gilarni minib, piyodalar to'p-to'p bo'lishib, is ko'tarilgan yerga qarab oqdi. To'mir qush ko'yib, teximi qordab ketgan. Tumshuq tarpi qumga ko'milgan holda quyruqidan is chiqarib yotadi. U tushgan yer va atrofidagi qumni qoridab, sarg'ayib ketgan edi. Kishilar dastlabda yiroqda qarab turdi. Keyin asta-asta yiqilishib, u yer bu yerini tutib, silab, to'lg'ab beqishdi. Ba'zilar asqitib qolar deb qo'liga chiqudek to'mir tasaklarni elib olishdi. Ro'zaxun To'mirchi bir ko'zini qisib elib, uning atrofida uzoq cho'rgiladi. Har qancha cho'rgilabmi, umrida ketman bilan o'tug'ishdan boshqa narsa yasab baxmagan bu To'mirchi, To'mir qushning qandoq kuchidiganligini bilolmay, ha deb beshini choyqaydi. Bir dehqon, Ayvisi bekcho'ng bo'lgan bilan bumi tayinliqkan. O'yan bu yanga necha aylanib qo'yiblar, qumga petib qapti mana. Allohning jazosi bu. Mo'min musulmonlarning beshida uchib, ko'ranglab ketganiga g'azib kelgan gap. Alloh jazosini bersa, mana mushundoq berdi. Alloh ulug', xolisa to'mirga toshqa jon berib, osmonda uchirdi. Xolisa mana mushundoq xonavayron qilib etdi. Kishilar bu ishdan ana shunda xulosa chiqarishdi. Bir necha kundan keyin shahardan amaldorlar bilan askarlar kelib, tushib ketgan aeroplanning atrofida cho'rgilab,
u yer bu yerni oqtirib daftariga nimalarnidir xatlab uzoq ovora bo'lishdi. Ular bilan birga kelgan tilmochining aytishicha, bu o'risning aeroplani emish. Ichidagi uchquchi bozor atrofidagi qumliqdan tepilibdi. Yarador ekan. Askarlar aeroplanning bir qismini chuvib, to'giga besib elib ketdi. Qolgan parcha-purat temir tasaklarni to'g'raqliqdagi kishilar akilib g'o'ylalariga tashlab qo'ydi. Kishilar O'risning temirdan yasalgan ketman bilan o'tug'ishning bisi oson qayrilib ketmaydi ekan. deyishib yurdi. Yog'ochchi Yusufoxun bolalarga yog'ochdan temir qush yasab berdi. U to'g'raqliqlar ko'rgan aeroplanga qaraganda texmi bakrak qushqa o'xshaydi. Tumshiqi, ko'zlari bor edi. Kerilib turadigan qanotimi qushning qanotiga o'xshaydi. Faqatla do'mbisidagi qush uvisiga o'xshaydigan yumuloq o'ymanda do'ppi kiygan bir o'g'il bola o'ltirg'izib qo'yilgan edi. Bolalar do'ramchuq keladi. Shuningdan keyin mahalladagi har bir bolaning qo'lida degidek birdan temir qush paydo bo'ldi. Bolalar mahallaning chetidagi qum do'nglariga chiqib elib, qushlarni beshidan egiz ko'tarib pastga qarab yugurishadi. Mening qushim tez uchidi deb bir-bir bilan baslashadi. Qo'llarini kerib, og'zida g'orqirgandek ovoz chiqarib yugurib ketayotgan chog'larida o'zlarini rostila osmonda parvoz qilayotgandek sezishadi. 8-bob. Keyingi yildan tortib to'g'raqliqda apandilar paydo bo'lib qoldi. Mo'llalar ularni jadid dahriylar mod deyishadi. Dehqonlar ularning o'zlariga o'xshash uzun chopon kiymaydiganligiga qarab ularni kolti chopon apandilar, kolti quyruqlar deyishadi. Apandilar Abdukerim qori hojining uyiga tushib, yurt cho'nglar bilan boylarni yig'ib qandaqdir yangi maktab etishning maslahatini qilishadi. Ba'zi odamlar Yangi maktabda kofirlarning narslarini o'rgatadi ekan. Qiz o'g'illar aralash o'qiydi ekan. Ey musulmonlar, biz o dahriylarning yurtimizda maktab ichib, bolalarimizni dindan chiqarishiga qarab tursak bo'lmaydi. deb dehqonlarni apandilarga qarshi turishga, ularni ko'rgan yerda urib, hatto o'ldirib etishga kuch ko'rsatdi. Ya'ni ba'zi aql ho'shliq shahar ko'rgan odamlar Ularmi musulmon, dinimizga qarshi emas. Ular bizdek qora turk odamlarni va bolalarimizni o'qitib, savodli qilamiz deb chepib yuradi. Bolalarimiz o'qish yezishni, hisobni o'rganib olsa, ko'zi ichilsa yomon bo'lamdi. Insof bilan gap qilinglar musulmonlar, deb ularga radiya berdi. Bir mezgillik talash tortish va tayyorlikdan keyin madrasaning yeniga yangidan ishga eg'iz sinib selinib, yangi maktab qurildi. Aslida bir sinfda qiz bolalarni o'qitish planlangan bo'lsa-mu, dehqonlar qizlarini yangi maktabga berishni xohlamadi. Ancha-muncha qo'l ilkida bor kishilar o'g'il bolalarini yangi maktabga bermaydi. Faqat bolalarni o'qitolmaydigan ba'zi namurod kishilarla ishkilangan, oldi-keyniga qarashgan holda bolalarni yangi maktabga akilib, shahardan kelgan muallimga topshirishdi. Muallim moshrang shirix chopon, ko'ni badam to'pi kiyib yuradigan, kulibli turadigan yigit edi. U qozonning qorisi bilan bo'yalgan doskaga harflarni chiroyli yezib, bolalarga o'qishni o'rgatdi. Orqadan bolalarni bir-birdan chaqirib doskaga yozdiradi. 2 soatlik dars hisob edi. U savrchanlik bilan bolalarga sonlarni tunish, yezishni o'rgatdi. Tarbiya dars vaqtida o'quvchilarni yumuliq maydonda qator turg'izib, yo'g'on qadam bilan mashq etsash, o'ngga, so'lga burilish, yugurish deganlarni o'rgatayotganda dehqonlar kelib qiziqib qarab ketishadi. Yarim yil o'tib ketdi. Dehqonlar o'z farzandlarining qumush qalamni ching tutib, lavlarini tishlab turib yozgan xatlarini ko'rganda intoyin hayajonlanishdi. Amdilikda bolalar yumuloq maydonda yugurish, chelishish musobaqalariga tushganda qiyqos cho'qqan silib ularga madad beradigan. Ba'zida o'zlari choponlarni silib o'tirg'i tushib ketadigan bo'ldi. Yangi maktab bara-bara bir qism qizg'in qo'llovchilarga erishdi. Kanitdagi bir turkum yosh bolalar muallimning orqasidan chiqmay yurishadi.
Muallim ularga o'zining yurtida yangi maktabda o'qiydigan bolalarning nihoyatda ko'pligi. Ularning moshrang forma kiyib, belini kamarda bog'lab, qo'ltaklarini mo'rsiga ilib g'azal aytib mong'idiganligi. Davomliq chelishish, yugurishdek badan chiniqtirish faoliyatlari bilan shug'ullanadiganligi. Naqshi usul nomerlarini tayyorlab o'yin qo'yadiganligi. She'r deklamatsiya qilishadiganligini so'zlab beradi. Nihoyatda bilimlik, qaysar bir ustozi borligi. Uning ta'sirida o'zining she'r yozishni o'rganganligini aytib kelib, ularga o'zi yozgan she'rlarni o'qib beradi. U sinfidagi o'quvchilarga va atrofidagi yosh bolalarga o'zi yaxshi ko'radigan she'rlarni yodlatgan. Boy bo'lsin, nomrat bo'lsin, hamma odam barobar, qiz bolalarning o'qib bilim elish, o'zini kuchlantirish huquqi bor deydigan ideyalarni tashviq qilgan edi. Muallimda o'qiydigan bolalarning ichida Saybuloq tarafda o'ltiradigan bir nomrat dehqonning Yemit ismli o'g'li bor edi. Yemit muallimdan anglaganlarini uyiga qaytganda ini singillariga so'zlab beradi. Ular uning so'zlab berganlarini nihoyatda qiziqib anglaydi. Uning yotliq bo'lish oldida turgan Zaynab ismli bir ojisimi onasiga yordamlashib choq egirgash ufksining so'zlariga quloq soladi. Yemit maktabdan vaqtida kelmasa, taqozo bo'lib uning yo'liga qaraydi. Har kuni ufksidan "Bugun maktabda nimalarni o'rganding?" deb so'rab, uning daftarga yozib olganlarini yezib, o'rganib olmoqcha qo'li ishga bormaydi. Aqlliq Zaynab shunday qilib 3 oydala savodini chiqarib oldi. Yemit daftariga yozib olgan she'rlarni birini qo'ymay yodlab oldi. Qo'shish elishni o'rganib, hisob kitob ishlarida ota-onasini og'ziga qaratdi. Yemit bir kuni muallimga ojisi Zaynab to'g'riliq so'zlab bergan edi. Muallim xushal bo'lib, shu yerda Barakalloh Zaynab nomli bir she'r yozdi. Zaynab o'zi go'yo bir mislsiz go'zal qushdir. Ul ovozi yiqimliq, ko'ngillarni xush etur. Bizning Zaynab texmo go'zaldir ham dilrabo. Chunki ilm irpondin uning dili yo'riqdir. Bu qandaq bo'g'ini? Shaharlik apandi xalqning to'y qilish oldida turgan qiziga mundaq xatlarni yozib yursa bo'lamdi. Qaranglar Zaynabning nomussizligini. Xushal bo'lib bizga ko'z-ko'z qilyapti-da texi. Voy bechora qizim. Eskilarning tuhmatiga ketgan qizim. Mushtak turib mush kunni ko'rdingmi qizim? Nimachi bola qilasizlar? Qiz bola tursa, jini qutishliq ishlamamdi. Kichik turib biror kasal tepib olsa, o'g'il emasmi? Pomoshchikning qizimi odam tursa. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qandoq ko'ramiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandoqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarining tilini tashlab etgan odam yiltisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib qovul, ishchan,
ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Zeynep bu şiirini ko'rib xushal bo'ldi va uni do'stlariga ko'rsatdi. Do'stlari uningga havas qilishdi. Biroq ular o'zlari ayrim uchrashganda, Bu qandaq bo'g'ini? Sharlik apandi xalqning to'y qilish oldida turgan qiziga mundaq xatlarni yezib yursa bo'lamdi. Qaranglar Zeynepning nomussizligini. Xushal bo'lib bizga ko'z-ko'z qilyapti-da texi. Tova. deyishdi. Bu gap nihoyatda tezla Zeynep bilan to'ylashquchi yigitning qo'liqiga yetdi. Kishilar asli she'rda nima deyilganligini tushunmay, bilmay turibla yigitni kelsi kelmas masxir qilishadi va uni daydayga soladi. Gumon, hasad o'tida aqlini yo'qotgan yigit va uning tuqqanlari bir kuni Zeynepning uyiga bostirib kelib, Zeynepni beso'roqla urib chayladi. Ajratqili kirgan qo'lim qo'shnilari oldida Zeynepni buzuq deb haqoratlab, to'y qilish niyatidan yonganligini bildirdi. Zeynepning ota-onasi qizining gunohsizligini bilsa-mu, amalsiz edi. Ular Sana xat o'ginishni kim qo'ygan? Xat o'ganginingga to'y mana. Endi berib, apandiga tay. deb qizini ayblashdi. Hamma kelgulik Zeynepga keldi. U ota-onasining topi-tanisi, qo'lim qo'shlarining fitna fasod masxirlarga chidamay o'lib olmoqchimi bo'ldi. Juma kuni namozdan keyin imom oxunim odati bo'yicha vaz nasihat qilishga tamshilib, qonini qirib turadi. Tuvan tarafdan Allah haq jamoat degan ovoz anglandi. Hammaylan cho'chib, eshik tarafda yukinib o'ltirgan So'paxun qoriga qarashdi. Qori pakar, o'ruq, qo'yuq qoshlarining ostidagi qumchoqdek kichik ko'zlaridan zahar temib turadigan odam edi. Kishilar odatda uni So'paxun pitko'z deb atishadi. U Zeynepni olmoqchi bo'lgan yigitning dodi taraf tuqqani edi. Ha, nima gap qori? Imom uningdan qo'pol ovozda so'radi. So'paxun imomga bir qarab, gap qila olmay duduqlab qoldi. Gapi ichiga tushib ketgandek, ushliq bo'g'diki, yuqori tuvan midirlab ketdi. Ha, nima gap zodi? Tillarini chaynamay, gap qilmamla. Hammaylan og'zlariga qarab qoldik. dedi imom ta'na qilib. So'paxun birdala ovozini ko'tarib, Imom xonim, xotin kishi nashayni ishlar bilan mashg'ul bo'lsa, shariat bo'yicha qanday jazo loyiq keladi? Shuni so'ramoqchi edim. dedi. Imom birdala ho'shyarlashdi. So'paxunning nima demoqchi ekanligini pamlab, Paket guvochlar to'liq bo'lsa, chalmi kesak qilib o'ltirishga loyiqdir. Paket guvochlar bormi? dedi. So'paxun qo'yun yanchuqidan turlishib ketgan bir varaq somon qog'ozni chiqardi. Uni ovoylab tuzlab, ikki qo'llab imom oxunimga sundi. Imom oxunim qog'ozni ko'zdan yiroq tutib, uningdagi she'rni o'qidi. O'qiyotgan chig'ida soqol bosgan chiroyda sholloq bir kulimsirash paydo bo'ldi. Uni o'qib bo'libmi hijoyg'inicha xeyli uzoq qarab turib ketib, Sizlarchi buni paketdagili bo'ladimi? Paketdagili bo'ladi. Bir er kishi, bir xotin kishini bizning paloni devasa, o'zlarini kakuk bilan Zeynepga o'xshasa, bu paket bo'lmay nima? ko'pchilik g'ulg'uli qilishib ketdi. Ko'p sonli kishilar So'paxunni qo'lladi. Imom she'rning mazmunini tushunib tursa-mu, bilmasga selib, Buni muallim o'z yozganligini ko'rganlar bormi ekan? Maktabdagi hamma bolalar ko'ribdi. So'paxun qori eshik tuviga chiqibla 3 balani boshlab kirdi. Ular guvohlik berib, Bu she'rni muallim sinfda yezib Imitga bergan, buni biz ko'rgan. deyishdi. Namozdan keyin 4-5 er kishi Zeynepni uyidan so'rab elib chiqdi. Uni ishning katikiga solab, yumaloq bozordagi maydonning o'ttirsiga qo'yib qo'ydi. Qo'llariga tosh elib, g'azab bilan uningga qartib otdi.
atrofdagi odamlarmu bir ishkidan kelib Zaynabga tosh otdi. Chochlari cho'lg'an Zaynab ikki qo'li bilan beshini changallab tugilib o'ltiradi. Ko'p o'tmay uning badani qonga bo'yaldi. Ba'zi odamlar tosh otmoqchi bo'lib kelib, uning ichi og'rib qoladi-da, toshni kotekning atrofiga qortib etib ketib qoladi. Yosh muallim bu ishlardan xabarsiz edi. Nemishqidir kishilar uningdan o'zini qochirayotgandek. O'quvchilarmi jimxurlashib, uning ko'ziga qarashdan qo'rqib yurishgandek qiladi. Abdukerim Qarhoji qandaqdir bir ish bilan Qashqarga ketgan edi. Yemitmu bir haftadan beri maktabga kelmadi. Uning ustiga bugun juma namoziga kelolmagachga o'zi chiroyini ko'rib boqmagan Zaynabning o'zining sababidan mundaq balo qazoga uchraganligini bilmay qolgan edi. Kechga yaqin Yemit hozirab hümidab chiroyida qon qolmagan holda yugurib keldi. Uni ko'ribla: "Muallim, ocham o'lib ketadigan bo'ldi. Uni qutuldirib deb yig'lab ketdi. Qaysi ochang? Hilqi Zaynab ochangmi? Ochangga nima bo'ldi? Ular sizlar yozgan she'rni ko'rib, ochamni buzuqchilik qildi deb cholma kesa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda, hamma yeri qon." Yemit o'zini tutolmay bo'qildab yig'ladi. Muallim uning qo'lidan tortib yumaloq bozorga qarab yugurdi. Yumaloq bozorga yig'ilgan odamlar to'g'rilik tarixida bo'lib boqmagan bu fojiadan gangirab qilishgan edi. Ular Zaynabni oqlay olmasa-mu, uningga ich og'ritishadi. 13-14 yoshlarga amdili kirgan. Og'zidan ona sutining hidi ketmagan go'dak qiz bolaning buzuq ishkanligiga ishonmaydi. Chunki ularning Zaynab bilan tang qizlari bor edi. Hey bechora, nima ko'rgilikdi bu? Hey Xudo, bandalaringning ko'ngliga insof, rahim shafqat ato qilgaysan. Ularni behuda gumondan, fitna fasoddan xalos qilgaysan. Amin. deb duo qilishadi. Abdukerim Qarahoji bo'lgan bo'lsa, bu ishlarni to'sqan bo'ladi. Esit. deb pichirlashqanlarmi bor edi. Faqatla Sobaxun qari boshliq bir necha er kishi bilan ishki vat xotun o'tirdi turib elib, qog'idek qoqildab: "Ni ot, ni nomus, dinimizning sha'nini bulg'ab, yurtimizning yuzini to'kib, bu sharmandik zoda har qanday jazomi oz" deyishib, kishilarni kushkirtib o'tadi. Muallim o'qdek yugurib kelgunicha abjaq kotekni bir tortibla ikki parcha qilib etganda hamma odam og'zini ochib qarab qoldi. Yemit bilan billa hosirab bo'midab yetib kelgan Bodomxon og'icha Zaynabni yo'ladi. Uni ko'ribla bir muncha odam yopirilib kelib, ba'zilari Zaynabning yuz ko'zidagi qonni surtsa, ba'zilari og'ziga suv temitib, uni hushiga keltirmoqchi bo'lishdi. Bodomxon og'icha Zaynabning holiga chidamay: "Voy bechora qizim, askilarning tuhmatiga ketgan qizim, mushtak turib mush kunni ko'rdingmi qizim?" deb nola qilib yig'lab ketdi. Atrofdagilarga: "Zaynab mening qizim, uningga mana men ega. Kimning gapi bo'lsa men qilsin. Hoji mutihoyat, egisi yo'q jahon emas bu." dedi. Muallim ich-ichidan o'rlayotgan g'azabini bosolmay, go'yo nodonlik, ishchiqorlik va hasadxo'rlikdan o'ch elayotgandek, allaqachon pochoq-pochoq bo'lib ketgan kotekning yog'ochlarini butun qahri bilan dastlab chaylaydi. Abdukerim Qarhoji qaytib keldi. U yuz bergan ishlardan xabar tepib, qattiq chechildi. Jamoatga muallimning she'rida hech qanday noshoyan ma'no yo'qligini, she'rning yezilish sababini, muallim bilan Zaynabning faqatli yuz ko'rishib boqmaganligini tushuntirib, Sobaxun qorini qattiq aybladi. Imomg'imu xeyli qattiq tegdi. Hojining: Oddiy bir ko'p g'azalni tushunmagan Sobaxun qorinigo yolg'on qori desa bo'la. Imom oxunimni nima deymiz? degan gapi xeyli yillargacha kishilarning og'zidan tushmay yurdi. Shuningdan keyin kishilar Sobaxunni dadasining kasbini qo'shib Sobaxun yamoqchi deb otishadigan bo'ldi. Aslida xat savodi bor biror xotini elishni o'ylab yurgan muallim Zaynab saqaymay turibla
uni nikohiga elish qaroriga keldi. U uning sat yoki chiroyliqligini, egiz yoki pokorligini bilmaydi. U oqsoq cho'loq yoki do'q bo'lsa-mu, yuzida qo'rqinchli tatqi bo'lsa-mu mayli deydi. Abdukerim qora hoji bilan Bodomxon og'icha ularga ega bo'lib to'yini qilib qo'ydi. Muallim Zaynabni to'y oqshomila to'liq ko'rdi. U to'g'riqlikning sop havosidan nafaslanib, shifoliq buloq suyini ichib cho'ng bo'lgan haqiqiy to'g'riq parisi edi. Uning husni bilan aql farosati baslashib turadi. Ular to'y qilgandan keyin nihoyatda baxtli yashadi. Oradan 3-4 yil o'tib, yangi maktab taqilib qolganda, muallim Zaynab bilan quchoqdagi o'g'lini elib yurtiga, ota-onasining oldiga ketdi. U Qashqardagi cho'ng bir boyning o'g'li edi. 9-bob. Abdukerim qora hoji yeshining cho'ng yeshiga agishib kasaljan bo'lib qoldi. Uning ustiga egilik ishlariga epi bo'lmaganlik uchun iqtisodiy jihatda turmushini o'ttirliq o'tkazadigan holga tushib qoldi. Bodomxon tejashlik ham pamparasatlik ayol bo'lg'achqala birni ishki qilib ishiltib chandirmay kelavatadi. Shu yillarda yangi 105. Turda Oxunning navrisi Vilaxun tez ko'tarilib kanitning oldi bo'lib qoldi. Yurtdagilar uni qumliqdan mushtak yo'g'an go'har tepibdi deyishadi. Hatto bu ishni o'z ko'zi bilan ko'rgandek hikoya qilishganlarmi bor edi. Bir kuni Vilaxun eshak minib, yo'qolib ketgan qo'ylarni izlab qumliqqa ketib borsa, yiroqda bir narsaning val-vul chaqnab turganini ko'ribdi. Yaqin berib qarasa, yo'g'onli bir parcha go'har ekan. Uni qo'liga olibdi. Uning yo'riqidan ko'zlari qamishib, ko'zini ocholmay qopdi. U aqshimi uyga chiroq yondirmasmi? Aşı go'harning yo'riqida yop-yo'riq turamish. Xotini Nisaxon kechisi go'harning yo'riqida chaq egiramish. Kishilarning nima deyishidan qat'iy nazar 1940-yillarga kelganda kanitdagi terg'ili bo'ladigan yerning ko'p qismi suyi kundan kunga ozlab ketayotgan To'xtaxonning buliqidan boshqa suyi mo'l ishki buloq Vilaxonga tava bo'lib ketdi. Uning chorva mollari eg'il qo'tonga patmay qoldi. Kanitdagi yeri yo'q kishilar uning yerini teriydi. Ular masjid oldiga kichik bir charchinmol do'konini ochgan edi. Bu do'konda dehqonlarga keraklik hamma narsa tepiladi. Uningdagi mollarni naq pulga setib olg'alim. Biror narsaga tegishkilimi bo'ladi. Nesigimi beradi. Uning 3 otli qarvisi bozor bilan shaharga to'xtamay qatnab turadi. Vilaxun bilan o'g'illari boyligiga qaramay, el qatori nihoyatda oddiy turmush kechiradi. Kishilar bilan burunqidekla sallashib so'zlashib, hammaga barobar muomala qiladi. Uni demisimi, oliqonchilik kanitdagi bu kishilar bir-biriga tag-tegidan oyon bo'libli qolmay, ko'p qismi urug' tuqqan keladi. Har qanday odamning ota bovusini surishtirib kelsa, oni tarafdan yoki dada tarafdan To'xtaxonning ayni yillardagi 4 o'g'il, 2 qizig'i tutishadi. Yot urug'dikilar bo'lsa-mu oz edi. Vilaxon bilan o'g'illari ishchan ham pishiq odamlar edi. Ishlaganda jinini oymay ishlaydi. Yilliqchi, o'rtoqchilarini shunday ishiltadi. Kishilar ularni Chashqonga kepak oldirmaydi, deydi. Lekin ular yurtdoshlarining beshiga kun kelganda qarab turmaydi. Doim yetim yesir, ojiz urug'larning beshini silab, masjidga sadiqa qilib turadi. Aytishlaricha, Vilaxon 105ning qozniqida 2 xolta yon-muyon esiqlik turadi ekan. O'ng tarafdagisi oq xolta, so'l tarafdagisi qora xolta deyiladi ekan. O'zlari halol ishlab topgan pullari o'ng tarafdagi xoltaga tashlanadi ekan. Uningdan oymu-oy o'shiri zakot ayirib, so'l tarafdagi xoltaga tashlagandan boshqa fuqarodan elinilgan namoz haqqi, sherin kona, miros haqqi qatorliqlar bilan sovg'a salom va to'lam pullarimi bu xoltaga tashlanib, yurtning o'shira zakot puli qilinadi ekan.
Bir qitim Vilaxunning bir navrisi qora xaltadan pul elib xajligini uchun Vilaxundan qattiq tayoq yeb 2 haftagacha o'rnidan qo'polmay yotgan ekan. Biroq yillar o'tgancha mol dunyo, ustunlik tuyg'usi uning balichaqa navrlarning qo'y paylini o'zgartmay qolmadi. İlgiri medikarlar bilan tang ketmay chopadigan o'g'il, navrilar amdi ujum soyasida o'ngda yetib boshqalarni ishlatadigan bo'ldi. Uning xotini va kelinlari oylab yillab etis tarafga o'tmaydi. Onda sanda etis eriqni ko'rgisi kelib qolsa, kuyib ketishdan qo'rqib yuziga 2-3 qavat qiytiq chepib, yuzini ro'mol bilan yepib harvig'i o'ltirib boradi. O'g'il navrilarning ichidan qimor o'ynab, to'g'u so'qishtiradigan. Haqning chiroyli qiz kelinlarini elib qochadigan. Odam yig'ib, jangi jidal chiqirdiganlarmi? Kuchiga tayinib, boshqalarni bo'zak qiladiganlarmi chiqib qoldi. Yoshinib qolgan Vilaxun balichaqa navrlarni boshqara olmas bo'lib qolgan edi. Shuning uchun 1951-yili bu kanitga tushgan xizmat atriti Vilaxun bilan cho'ng 2 o'g'lining tarkibini pomishchik ayirib, ularning yer, chorva mol, do'kon va uy besatini musadir qilganda to'g'raqliqlar xo'p bo'ldi deyishdi. Ularni kurash qilgan yig'inda cho'nglar gap so'z qilmay o'ltirgan bilan bir qism aktiplar Vilaxunboy bilan o'g'illarini qo'lini kayniga qayirib, gajgisidan besib turib toza urdi. Urg'anlarning biri yoq yurtliq Nomrat dehqonning o'g'li Bakraxun. Yana biri Qurbon baxshi bilan Xadichaning navrisi Namat edi. Ikkilisining ota-onasi Vilaxunning o'rtaqchisi edi. Yil-mu-yil qarzdan qutulolmay kelgan bu kishilarni kompartiya qutuldirgan edi. Uning ustiga boyning cho'ng navrisi bu ikkisiga kun bermaydi. Ular uchun o'chini elib oladigan fursat kelgan edi. Kurash yig'inida bu xaljam otliq, o'ruq, shodipochaq bir ayolmu boyning ustidan yig'lab turib shikoyat qilib, uning va o'g'illarining yuziga tukirdi. Ko'ziga qo'llarini tiqdi. Yoshinib qolgan Vilaxunboy xo'rliq ichidamay yum-yum yig'lab ketdi. Musha ayolning eri kasal bo'lib, uzun yil yetib qolganda, Vilaxun uningga qancha qitim un, yog', go'sht chiqartgan. Bolalarning qishliq kiyim-kechkini qilib bergan edi, ha? O'z vaqtida boy akam deb yumg'oq sutning urug'chilik tuqqandarchilikni pesh qilib, ularning uyidan chiqmaydigan ayol edi u. Ovu so'zlayotgan odammu ota-onasining dafni dunyosini yetib yeb tugitib bir ho'run edi. Vilaxun uni chaqirib akilib, qancha qitimlab nasihat qilgan. Ovu shu to'g'layotganlarning ichidami uning yaxshiligini ko'rganlar jiq. U ularga hech qanday yomonlik qilmagan. Yosh bolalarning o'ttirsidagi jangi jidal degan bo'lib turadigan ish. Bir uydagi okukularni so'qishib, g'ojg'ushlashib turadi-ku. Hey Xudo, o'zingga qo'ydim. Bilib bilmay o'tkazgan gunohlarimni kechirasan. Mushkulimni oson qilasan. O'zing bir yo'lda qo'yasan. Hey. Vilaxunboy Xudoga ana shundoq iltijo qiladi. Biroq Xudomi ularni tashlab etgandek qiladi. Shuningdan tortib Vilaxunlar to'g'raqliqdagi eng baxtsiz, bechora odamlarga aylandi. Uning aksicha o'z vaqtidagi o'rtoqchilar, Nomrat podichilar va ularning bolalari ovozining boricha shuur to'lab yurib, kanitkilarning taqdirini belgilaydigan muhim odamlardan bo'lib qoldi. 1952-yili 103 oilalik to'g'raqliqda tunji yezliq hukumat qurildi. Bu viloyat bo'yicha eng kichik yez edi. Qurbon baxshining navrisi Namat yezliq hukumatning tunji boshlig'i bo'ldi. Kommunistik partiya nomratlarni yo'laydigan partiya bo'lgandikin, uningdan ko'k nomratning boshliq bo'lishi tarixiy muqarrarlik edi. Yeni kelib, toz degan hayyar kelur deyishganidek, Namatning og'zida gepi, qo'rsqida yetgudek cho'tiri bor edi. Vilaxunboylarning yuziga tukirgan tul ayol bu xil ichxon ayollar mudiri bo'ldi. Uning o'ziga o'xshash shodipochaq 5 qizi bor edi. Cho'nglari erga tegib ketgan bo'lib, hozir rosa bo'yiga yetgan 3-chi qizi qizlarning ichida eng chiroylisi hisoblanadi.
ilgari bu xilichxon bu qizni doim Vilaxunboylarning uyiga agashtirib olib borib, "Oltingul qizim bak ishchan, lekin g'izani az yeydi. Hammadan obdan yeri quruq gap bilan xushi yo'q" deb maqtaydi. Ko'nglida ular bilan qudi bo'lishni tamo qiladi. Jahon o'zgargan hamon Namat toz bilan oppoq-chappoq bo'lib oldi. Ilgari Namatni ko'rsa burnini to'sib ner ketadigan Oltingulmu Namatning orqasidan chiqmaydigan bo'lib ketdi. Shundoq qilib toz Oltingulga erishdi. Shodipocha xotin ayollar mudiri ham yezi boshliqining qiynonisi bo'lib davron surishga boshladi. To'g'riqliqlar Namatdan emas, bu xilichxon mudirdan qo'rqishadi. Demisimu u to'g'riqda yerning tagida medirilgan ilonning shapisini sezib, Namatga xabar yetkazib turadi. Namatdan anglab olgan gaplari bilan birini xush qilsa, yana birini qo'rqitadi. Shunda qilib yezidagi hamma odamni changiliga elib olgan edi. 10 yilga qolmay bu xilichxonning kuyi o'g'illari to'g'riqlik bo'yicha holliq odamlarga aylandi. Namat to'g'riqlikni saq 32 yil so'radi. Madaniyat zo'r inqilobi mezgilida isyanchilar huquq tortib olgan bo'lsa-mu, qamlashtirolmay oxiri yana Namatga o'tkazib berdi. Uningdan keyingi qandaqdir bir harakatda xizmat gruppasidagilarning harakatlantirishi bilan Namatning xotini taraf tuqqanlari bilan birlashib qilgan zo'rliq zo'mbuluqlari fosh qilinib, Namat huquqidan elib tashlanganmi bo'ldi. Ammo yangi boshliq texmi nomrod, urug' tuqqanlari texmi ko'p edi. Ularning hammasi holanib bo'lguncha to'g'riqliqlarning yana jafo tortishiga to'g'ri keladi. 2-yili kanitdagi qiyrilar maslahatlashib, dehqonlarga gap o'gitib yurib, yangi boshliqni o'rib etib, yana Namatni saylab oldi. Namat savodsiz edi. O'zining ismini qing'ir qiysiq qilib oran yoza oladi. Yezining xat aloqa ishlarini yezlik hukumatning kotibi Hemid Oxunga tashlab beradi. Yuqoridan kelgan hujjatlarni uningga o'qitib anglaydi. Birari arz yezib kelsa, arzni o'qigan qiyofatga kirib elib, "Arzingni ko'rdim. O'z og'zing bilan bir degan. Anglab andin bir nima dey?" deydi. Arz qilguvchining gapini anglab bo'lgandan keyin, "Mashinchilik ishqimi? Shuncha bola arz yezib ketamsan?" deb qo'yadi. Yezida yig'in echilsa, gezitni ta'tir tutib elib, gezit o'qib bergan bo'lib vazxonlik qiladi. Kishilar uning savodsizligini bilgachga, qiliqlardan ichida kulsa-mu, og'zidan chiqarishga petinolmaydi. Yezilik hukumatning qurilishi bilan tang yezida bir boshlang'ich maktab, tibbiy punkt, bojxona, oshliq punkti, chorva mol punkti qurildi. Bu yillarda odam va terilg'i yer tez ko'payib, buloqlarning suvi yetishmaydigan bo'lib qolganlikdan to'g'riqdikilar 3 yil zarbidorlik bilan ishlab, o'stan tepib 1,5 kunlik yiroqlikdagi daryodan suv boshlab keldi. Bu o'stan ozodlik o'stani deb ataldi. Bu o'stanga aytyoz va kuzda suv keladi. Yezidikilar har yili qishda qum tinib qolgan o'stanni qaytadan qezib, qishini egizlatadi. Kishilar buni o'stan hoshiri deb ataydi. Ozodlik o'stani 1970-yillarda Nohiyaning yordami bilan tosh o'stan qilib o'zgartib yasalg'ucha to'g'riqdikilarni oz qiynamadi. Lekin to'g'riqlik uchun suv jonga barobar edi. Ular suv uchun har qanday badal to'lashga rozi bo'ladi. Yana biri to'g'riqlikdan Nohiyaga boradigan tosh yo'l yasalib, qatnash osonlashdi. Demak, to'g'riqlikda zo'r o'zgarish bo'ldi. Bu o'zgarish to'g'riqlikning tashqi qiyofatida emas, odamlarning ruhiy dunyosi, havisi, yurish-turish, kiyinishida ifodalanib turadi. O'zgarmagan bir narsa bor edi. U bo'lsa-mu to'sqinsiz, yugansiz, o'zi belginini qiladigan qumbo'ran edi. U to'g'riqlikning hammadan oliy hukmroni edi. U xolisa kechida, xolisa kunduzda chiqaveradi. Etizlardagi amdili 4 quloq bo'lgan moysilani, o'rilish oldida turgan, dinini ko'tarolmay qolgan bug'doylarni, amdili qo'noqdek bo'lgan ko'k g'o'rlarni bir pasla xonavayron qilib, hamma yerni qumga ko'madi.
Bo'libmi, atiyazda bo'ronliq kunlar bir-biriga o'lishib ketadi. Cheki yo'qdek bilinadigan vahimali kechalarda bo'ronning o'shqi etishi, daraxtlarning g'irslab engirishi, qo'noq shoxlari bilan chotqonlarning shuvuldishi, o'g'zida nimalarningdir taraqlishi xuddi yiroq g'oyib shaharda bazmi qurgan jillarning nag'ma navosidek bilinadi. To'g'raqliqlar shu sadolarga quloq selib, ko'zlarini qorong'ulikqa tikkanicha xiyol suradi. Uxlab qolganlarida bo'lsa, bakmu shirin, bakmu go'zal, ba'zida qo'rqinchliq yoki sirliq, tegiga yetkilib bo'lmag'idek g'alati tushlarni ko'radi. Bo'ron to'xtaganda uylardan chiqib, namatning o'rinlashtirishi bo'yicha etizlardagi qumni tozalaydi. Qum tinib qolgan buloq ko'zlarini ochadi. Ziroatlarni qaytadan terishga tutish qiladi. To'g'raqliqda hayot ana shu tariqada davomlashadi. 2-qism 10-bob 1953-yili atiyozda to'g'raqliqning suzuk kunlari bir-biriga o'lishib ketdi. Go'yo yerga erishgan dehqonlarning xushalliqi tabiatni ta'sirlantirgandek, qum bo'ronmi o'zini ko'rsatmayli qo'ydi. Nomrod dehqonlar xuddi shirin tush ko'rayotgandek to'yg'uda yurishadi. Tushimizdan uyg'onib ketsak, hamma ish asliga kelib qolarmi deb ansirgandek. O'zlariga bo'lingan yerning beshiga berib, yerning beshiga qadalgan o'z ismlari yozilgan taxtayning shu peti turganligini ko'rgandilar, xotirjam bo'ladi. Sali Babkarning 18 yoshlik navrisi Abdug'ini Oxun tong xira-shira yo'rishig'ila ketmani elib etizga chiqib ketdi. Ularga bo'lingan yer mahallaga yaqin bo'libli qolmay munbat edi. Ular vilaxonlar bilan qo'shni o'ltiradi. Ham vilaxonning mushi bir parcha yerini ijaraga elib teraydi. Uning dadasi umr voyat mushi yerga ishlab o'tgan edi. Endi bu yer ularga tava bo'ldi. Bu yerni ularga kompartiya berdi. Endi uni hech kim ulardan tortib olmaydi. Abdug'ini Oxun tunugin og'dirib bo'lgan yerning beshiga berib, qopqora ko'rinadigan nam tuproqdan olqiniga elib, burniga yaqin akilib rohatlanib purdi. Dangallarni ezib, olqinida uzoq tutib turdi. Ko'nglida nima terishni, qanday qo'sul elishni detlab, ufqlarining ustivishini yengilashni. Onasiga ko'nglak, dadisiga yangi o'tik elib berishni planladi. Ko'nglining cho'nqur bir yerlarda texi hech kimga tinmagan armonlarimi bor edi. U Vilaxunboyning qizi Zaynabni elishni orzu qiladi. Zaynab kichik vaqtlaridan tortibla Abdug'ini akam deb uning orqasidan chiqmaydi. Xopiliqinimi, xushliqinimi uningga aytadi. Kapsiz o'g'il bolalar bo'zak qilsa yoki tuqqanlardan ranjisa, Abdug'ini akamga deyman deydi. Ota-onasi bergan tatliq turimlarni uningsiz yemaydi. Hech qanday o'yinni uningsiz o'ynamaydi. Zaynabning hech kimga o'xshamaydigan chiroyi, chechalligi, sopdilliqila emas, tarsa johilligi, qilaman deganini qiladigan o'z peshimchiliqimi uning ichini kuydiradi. U xeyli cho'ng bo'lgicha Zaynabdan boshqa qiz bolaga nazar ko'zini solmadi. Shunda qilib, bolalik chog'lardagi hamrohining qachonlardido o'zining yigitlik qalbini egilib olganligini sezmayli qoldi. Ilgari jahonga patmay qolgan vilaxonlar boylik va imtiyozidan ayrilib qelishi bilan Abdug'ini Oxunning bu armoniga yetishiga mu to'salg'u qolmadi. U yezi aktivlarining biri edi. Omma ichidami inovati bor edi. U bu inovatidan foydalanib, fursat bo'lsa Zaynabni qo'g'didi, asradi. Uningga va dadisiga, oqillarga xufiyona yordam qildi. Birli yeri Zaynab texi yangi hukumat e'lon qilgan nikoh yeshiga to'shmadi. U Abdug'ini Oxunni oksidek yaqin ko'radi, hurmat qiladi. Abdug'ini Oxun nemishqidir Zaynabga to'y qilish to'g'riliq eg'iz echishga petinolmaydi. Eg'iz echib qolsa Zaynabni o'rkitib yetadigandek. Zaynab uningga ishkinchilab yaqin yo'lmaydigandek to'yiladi. Qisqasi, uningda o'zini Zaynabga loyiq kelmayman,
onunğa nayda esil yigitlərlə layiq deb hesablaydigan andishimi bor edi. Atrof bara-bara yo'ridi. Etizda odamlar paydo bo'lishga boshladi. Ular Abdug'ini Oxunning bir muncha yerni og'dirib bo'lganligini ko'rib, g'ayratga kelgandek bo'ldi-da, qilin choponlarni selib tashlab, belini mahkam bog'lab, ketmanlarni o'yintishga boshladi. Etizda ayollarmi paydo bo'ldi. Ularning to'lisi paxtaliq choponlarning ichiga ushshaq gullik chittin ko'nglak kiygan edi. Ochiq rangli tovar turdun ko'nglaklarni kiyganlarmi? Mata ko'nglak kiyganlarmi bor edi. Ko'p qismi do'ppi kiyib, chochlarini ikki tal o'rib orqasiga tashlab olgan. Sal cho'ngroq ayollarli yog'liq ro'mol ortgan edi. Orliqdagi orom elish vaqtida qiz cho'konlar bir yerga kelib elib, kulki chaqchaq bilan etizni beshiga kiyishdi. Neriqi etizda to'plashib ketmanlarga tayinib turishgan yosh yigitlar qizlarga yerning tegidan qarab qo'yishadi. Va ularning diqqatini tortish uchun qo'llariga tukirib, ketmanni beshidan egiz ko'tarib rosa chepishadi. Qizlarmu ularga belindirmaslikka tirishib, ko'zining qirida qarab qo'yishadi. Bir nechisi beshini bir yerga qilib pichirlashadi-da, jaronliq ovozda kulishadi. Qarg'anda bu yil kuzda to'y qaynaydigandek qiladi. Osh vaqti bo'lganda ishlayotganlar birdan ikkidan uylariga qarab mengishdi. Yigitlar qatordagi kiyimlari xeyli yangi, taq turqumi qamlashgan To'xtiqori ismli yigit ketmanini jigdining shexiga elib qo'yib, mahalla tarafga emas, qo'mushliq tarafga qarab manganda, hamrohlari orqasidan "Qari, nega mangdingiz?" deb kulishib qoldi. Yigit yaqindagi uylarning orqasiga o'tibla qadamini tezlatdi va bir pasda mahallaning sirtiga chiqib, bir cheti yiroqdagi qum barxonlariga tutishib ketgan qo'mushliq do'nga kelib to'xtadi. Atrofga taqazzoliq bilan ko'z yugurtib, qo'ylarning orqasida yugurib yurgan 15-16 yoshlardagi qiz bolani ko'rganda, chiroyida hudi qush aralashgan xushallik porladi. U bir necha qadam oldiga mengib, "Zaynab!" deb to'ladi. Qiz to'xtab qayrilib qaraganda, uning chiroyidimi yigitning chiroyiga o'xshab ketadigan xushlik chaqnab ketdi. Biroq bu xushlik ko'z yumib ochqicha qayg'uliq kayfiyatga almashdi. Zaynab, uyingdan biroz keldimi? Qursqing ochqandi-a? Olay, men ko'mashni sana keldim. Qo'zqim oshmadi, menga hili uydagilar non kelib berdi. Yigit uning yolg'on so'zlayotganini biladi. Uning uyida hamma odam potparaqchilik ichida. Vilaxunboy kesal. Bu bechora hech kimning esiga kelmaydi. Ilgirki vaqtlarda qo'y beqish emas, tala tuzgimi tuzuk chiqmaydi. Endilikda terisi qaridab, put-qo'llari yerilib, japokesh dehqon qizlaridan farqlanmaydigan bo'lib ketdi. Ilgir uni ko'rsa, beshiga elib ko'turgidek bo'lib ketadiganlar hozir uni pomishchikning sesi qizi. Tayyor top qiyinim, qon sho'rg'ush deb tilashidi. Silkib ishqi buyuruydi. Yurish turishlarini ko'z oldida do'rab masxar qilishidi. To'xtiqori qizning orqasidan birdam qarab turdi. Uning izza tortib o'zini qochirib yurganini sezib, o'zicha kulib qo'ydi. Balbig'ini yeshib yerga yoydi. Balvoqning ustiga nonni qo'yib bo'lib, yonchuqidan uzun bir tiziq meg'izni chiqarib, nonning yeniga qo'yib qo'ydi va qizga qarab, "Non sang qoldi. Balbog'ni ati kelib ilib olman" deb to'ladi. U qumushliqdan chiqib bo'lib kayniga burilganida, boya o'zi turgan do'ngda Zaynabning orqasidan qarab turganini ko'ribla yuragi o'ynab ketdi. U qizga qarab qo'lini pulantib qo'ydi. Mahalla ichiga qarab maqdi. Abdukerim qora hoji ozodlik korpusida 69 yoshida olamdan o'tganda, uning cho'ng nevrasi To'xtiqori 15-16 yoshlarga kirib qolgan edi. U aqlini bilgandan tortib, cho'ng dadisining qo'lida tarbiyalangachkimikin, uydagilar uni chiroydili emas, yurish turish, mijoz xuluqdimi cho'ng dadisini tortdi deyishadi. Nevrlarning ichida uni cho'ng ko'rishadi. Keyingi yillarda dadisi Ilmoxun jahonga beqib, uningga biror hunar o'rgatib qo'yish uchun uni to'g'riqlikdagi usti kuchiga shogirdlikka olib berdi. To'xtiqori do'konga berib tugma qadayotgan.
cho'loq cho'layotgan shogird bolalarga birdam qarab turibli qaytib keldi va Xotin haqning ishi qopdimi endi men o'gindigan. deb ikkinchilab borg'ili unimadi. Tömürçilik, yog'ochchilikdek ishlarni mu chala bo'li o'ginibli bo'ldi qildi. U koni kitoblarni o'qishni yaxshi ko'radi. Navoiy, Fuzuli, Huvaydalarning nihoyatda ko'p she'rlarini yodqa biladi. Qumushni ushlab qalam yasab, somon qog'ozga ko'rkam o'sin xatlarni yozadi. Xatlarning cho'risini naqish, gullar bilan shundoq chiroyli bezib yetadiki, ko'rgan odam ko'zini ololmay qoladi. Ba'zida peshayvonda o'ltirib qalamini shart-shurt yugurtib, o'ylada dallab yurgan to'g'olarni, kala, o'shkilarni yoki o'ynab yurgan ushoq bolalarni shundoq o'qitib sizatdiki, o'zimi hayron bo'ladi. Cho'ng dadisi uning odamning rasmini sizishni xo'p ko'rmisimu? Sana bu hunarni Xudoyim beribdi. Bo'lmasa hech qanday qusti kelmaymi? Mushundaq rasmlarni sizalamdan. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Nim bo'lding? Yoki menga mayling yo'qmidi? Undaq emas. Men qo'rqadiganman. Nimadan qo'rqsa, mendinmi? Yosh vaqtida shundaq ichkishlik, atidan kechgacha ishlab harmaydigan, boshlagan ishini oxiriga chiqarmoqcha bo'ldi qilmaydigan odamdi. Kooperatsiyaga qatnashmaslik ixtiyoriy bo'ladi degan tinglar. Gapinglar rostmi? Rost bo'lsa, men hozircha kirmay turay. Qo'shgan yer, ot uloqlarini qaytirib beringlar. Anglag'uchilar, adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku, nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Biroqning ishiga aralashmanglar. Ota bovularning tilini tashlavatgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib, qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Lekin sen 100 yil burun tug'ilgan bo'lsang-za, karomat usti xattot rassom bo'lib ketadi ekansan. deb uning dadisidan qolgan muqova bad cho'risi. Xat oralarga nafis naqshlar sizilgan koni kitoblarni ko'rsatib, xattatlarni tunishtirib ketadi. Dadisi Hilmaxunmu o'g'lining to'liroq qalam qog'oz bilan hapilishib yurganini ko'rsimi ko'rmasga soladi. Lekin yangi hukumat bekor talablikka yo'l qo'ymaydi. Och qolmaslik uchun amgak qilmay bo'lmaydi. To'xti qori kichkidan amgak qilib o'rganmagan bo'lsa-mu, etiz ishiga omroq chiqdi. U yer haydigan, yer og'dirgan, suv tutgan, o'rmi o'rgan vaqtlarda yer polidan kesimu noyda xushal yuradi. To'pi ostidan bosh ko'tarib chiqayotgan moysilarga, qushlarga, g'azon bosgan bog'larga, tekshi sarg'aygan to'g'riqlarga qarab, hissiyotlanib birar ishki ko'plet bir narsalarni yezib qo'yadi. To'xti qori ilgari Vilaxunboyning qiyirg'anda topgan e'tiborli bir qizi borligini anglagan. Kichik chog'larda chala bo'lib ko'rgan bo'lsa-mu, yaqinqi yillardan buyon uni uchratmagan edi. Kuzda o'stan chopqilib borgan yerda uruq, sel tatrang'u,
tom ishki o'rim chechi beliga tushib turadigan. Go'yo go'zal husnini yoshirmoqchi bo'lgandek doim boshqalarning keyniga o'tib yerga qarab o'ltiradigan g'amkin bir qiz bola uni o'ziga jalb qildi. To'xti qari yenidagilardan so'rab uning Vilaxunboyning qizi Zaynab ekanligini bildi. Amgak boshlanganda aktiv yosh bolalar pomishchikning qizini chiniqtiramiz deb uning zambiliga to'pini toza chingdab ustivassimu Zaynab tishini tishlab boshdan oxir g'ing qilmay ishlab ketdi. Uning qizirib qopoqlarini turgunicha o'rim sochlarini keyniga tashlab zambilni ko'tirib mongan holati kishini ixtiyorsiz qoyil qiladi. To'xti qari sal nerida turib xuddi azaldan ko'rmagan ajoyibotni tomosha qilayotgandek Zaynabga qiziqib qaraydi. Uningga ich og'irtadi. Oxir bir kuni to'pli usishni o'ti uningga keldi. Uning Zaynablarning zambiliga to'pini ozli usib bo'ldi qilganini ko'rgan yosh bolalar cho'rqirishib ketdi. To'xti qari petini buzmay, Nimachi bola qilisizlar? Qiz bola tursa, jiniga tushliq ishlamamdi. Kichik turib biray kasal tepib olsa, o'g'il emasmi? Pomishchikning qizimi odam tursa, dedi. Ba'zilar pomishchik odam ekan, pomishchik degan qonshorg'ichi, azgichi deb uning ko'kulsiga esilmoqchi bo'lishganda Abdug'ini oxun chiqib to'xti qariga bo'lishdi. Jidal shuning bilan besiqib qoldi. Hadislar Zaynabni bo'zak qiladigan bir nechsimi shuningdan keyin sal o'pkalarini besib elishdi. Vazifani tamomlab o'stangdan qaytadigan chaqda yoshlar kegiz-kechak besilgan harvlarga chiqib joylashdi. Zaynab bilan hech kimning kori bo'lmadi. To'xti qari uning tamtarab turganini ko'rib, uni o'zlarining harvisiga chiqarib oldi. Harvlar qiz yigitlarning cho'qan suralar ichida qatorlashib yurib ketdi. Bu yerga tutashgan yo'l bo'lmaganlikdan harvlar ko'ni izlarni bo'ylab gohida o'yman cho'nqurladi. Gohida qum do'nglardan o'tadi. Harva har bir joy qolganda qiz yigitlar bir-biriga urilib so'qilib, bir-birining to'pisiga yiqiladi. Kulki chaqchaq, qiya-chiyalar cho'l qo'ynini bir oladi. To'xti qarilarning harvisi qozon qumuch besilgan harvi edi. Zaynab harvidagi sho'x bolalardan o'zini qochirib, dum ko'mtirilgan yo'g'on qozonning yenida qozon bog'langan arg'amchini tutib o'ltirdi. Atisi saharda uning yuz ko'zi, kiyimlarining qop-qora bo'lib ketganini ko'rib, hammaylar toza kulishdi. To'xti qari shu kechsi ot harvisida silkinib o'ltirib, boyning qizi bo'lgan bilan erkin o'ynoq emas. Ba'zi qiz bolalardek o'g'illarga surkelmaydigan. Mushu obdan xotin bo'lgudek deb o'yladi. Shuningdan keyin har ish kelisi bir-birini xiyolidan chiqara olmas bo'lib qoldi. Ammo ko'rishganda qizirib totirib, ishga ig'iz parangisha olmaydi. Faqatla bir-birining ko'nglidagini tuyib, buningdan yoshirincha shodlanadi. Bu ishni To'xti qarining yaqin og'inisi Hasan Axun sezib qelib, pomishchikning qizini ilib, saqpeshingga og'riq deb olasanmikin? Olaman desang, qiz bol degan to'liq o, deb nasihat qilmoqchi bo'ldi. To'xti qari uningga, qani bir gap bo'la, deb qo'ydi. O'zining Zaynabni naqadar yaxshi ko'rdiganligini, uni olmay qo'ymaydiganligini deb yurmadi. Yelim Axunning uyidan Zaynabni so'rab elchi kelganda, Vilaxun oilasidagilar xushalliqidan qiladigan qiliq topolmay qelishdi. Ikki taraf bitishib, to'y kunini bekitadigan chaqda Vilaxunning cho'ng o'g'li, rost gapni qilganda dadamning kesili eg'irlashib qoldi. Dadamning ko'zi ochiq vaqtida to'yni qilib olsak bo'larmikin? dedi. Shuning bilan darhol to'yga tutish qilindi. To'y davrangsiz, ammo ko'ngillik o'tdi. Vilaxunlarning uyiga yaqin yo'riqlari bilan urug' tuqqanlarli kelgan bo'lsa-mu, Yelim Axunlarninkiga yurt ichi yo'pirilib degudek keldi. Yelim Axunlar dasturxonni kangri selib, yumshoq hamak bilan o'l quruq yemishni to'kma qilib tizdi. Go'sht besilgan legan oshlarni kayni-kaynidan elib chiqib, mehmonlarni go'sht bilan polo'g'i to'yg'izdi. Oshdan keyin qiyirlar tishlarini ko'lishib, uzoq o'ltirib, ayni yillardagi To'xti Axunning naqadar qovul, mard odamligi, bir o'ltirishida bir qo'yning go'shtini yeb qo'pib ketadiganligi,
teriydigan yer bilib berib kutib oldiganligi. Yurtni qandoq odillik, keng qo'llik bilan so'rganligi. Qutlug' hoji kichkida yo'q bo'lib ketganda To'xtaxonning qandoq unsilib yig'ilganligi. Og'itsi Oyxonning kunda kanit beshidagi do'nga berib, yiroqqa qarab turib olganligi. Qutlug' hojining Qur'on oyatlariga tafsir aytib, kishilar ma'nosini bilmay o'qib kelgan oyatlarning ma'nosini, qandoq so'rinda qaysini o'qishni o'rgatganligini so'zlashatdi. Kanitda o'tkazilgan to'y-to'kun, murosimlarda bo'ylar buni so'zlashni unutib qolmaydi. To'g'raqliqlar bu yurtni barpo qilgan bu kishilarni va ularning avlodlarini hurmatlaydi. Gerçi İlim-Axun hozir namoratlashib qolgan. Vilohullar boyliq va kuchidan ayrilgan bo'lsa-mu, ularni yanada cho'ng ko'ratdi. Ular yana Salih Bobkarning naqadar marganligi va qo'rqmasligini, Oyishxon baxshini, uzun pochoq okuvkularni aslashatdi. Ular mushu yerda bola o'qitgan bir yosh muallim bilan mushu yerlik Nomrat dehqonning qizi Zaynabning ishlarini so'zlashatdi. Zeynep'ge o'g'il bo'lgan, uni olmoqchi bo'lgan yigit taraf noahlilik qilib qo'ygan. Lekin o'sha muallimza bo'ladigan yigit ekan deyishadi. Shu yerga kelganda kimdir biri gapni bo'lib, shaharga borganlar ko'ribdi ekan. Ular nihoyatda esil o'ylarda turdi ekan. Zaynabxon shaharning xinimlaridagi bo'lib ketibdi ekanmish, deydi. Shuning bilan parang bugungi to'yga yana kimlarning to'y qilmoqchi ekanligiga yo'tkaladi. Ular toki ayollar bilan yigitlar qizni ko'chirib kelguncha shundoq o'ltirishadi. To'xti qori hujra uyining eshigidan kirib, yuragi do'pildigan holda eshik tuvida bir pas turib qoldi. Yipdak inchga is chiqarib kuyayotgan jinchiroqning g'uva yo'riqida oq g'ijim ro'molning tegida o'ltirgan Zaynab uning ko'ziga xuddi helil g'oyib bo'lib ketadigan xiyoliy parizatdek ko'rindi. Shu hamon yuragidan ko'tarilgan issiq bir iqim butun vujudiga taradi. U ishtik Zaynabning yeniga keldi. Ro'mol yenik silkinatdi. Zaynab titrayotgandek yoki yig'layotgandek qiladi. Uning birdilla Zaynabga ishchi og'rib ketdi. U Zaynabni g'ijim ro'molning ustida quchoqlab oldi. Quchiqidagi Zaynab uningga qo'zchoqdek kichikina, ojiz bilindi. "Nim bo'lding Zaynab? Nimishqa yig'laysan?" Zaynabning o'ruq teni teximi kuchlik silkindi. Zaynab esadab yig'lashga boshladi. "Nim bo'lding? Yoki menga mayling yo'qmidi?" Undaq emas. Men qo'rqadiganman. "Nimadan qo'rqsa, mendilma?" Zaynab javob bermadi. Uning yig'isi pasaydi. Ammo u gap qilmaydi. Oralab xo'rsinib qo'yadi. Badani muzdek, texiji titrab turadi. To'xti qori Zaynabni kichik bolani tavratgandek yengil tavratib, sochlarini siladi. Ko'nglida uni cho'ng qizlardek ko'rsatib turg'ini mush qo'yuq ham uzun sochlar ekan deb o'yladi. "Sen necha yosh kirding Zaynab? Rostini dapaqa?" 15 ga. "Dadang seni 18 ga kirdi debdikan-ku. Nimishqa shundoq deydi?" Men bilmadim. "Sen texi cho'ng bo'lmabsan Zaynab. Sen mendan qo'rqmagin. Sen menga oviyaga berib, o'rin sepmagin. Yana bir gap, bu ishni hech kimga dema." Zaynab birdilla yengillab qolgandek bo'lib, choqqonlik bilan yerga tushdi. G'ijim ro'molni qo'zuqqa elib qo'yib, supining ichkirisiga ayrim o'rin soldi. To'xti qori kiyimini silib yetib bo'lg'icha paygohda beshini silib qo'l bog'lab turdi. To'xti qori yetib bo'lganda putining uchida ko'tarilib, qora chiroqni po'lab o'chirib, tevish chiqarmay o'ziga o'rin soldi. To'nglikdan tushib turgan sus yo'riqliq tugilib o'ltirgan Zaynabning yumaloq kelgan nozik mo'risini xira-shira yo'rtib turadi. To'xti qori uning osta so'zlib yotgan kirib yotqinini tasda ilg'i qiladi. Bir hazada qorong'ulikdan uning titrak ovozi anglandi. Deganlikka yengilanim deb qolaykin. "Haras, ulasini qanday qilsak bo'la?" Zaynab xo'rsindi. Orqadan o'jirini jimjitlik qopladi. To'xti qori qorong'ulik qancha tikilib qarabmu, Zaynabning qanday holatda ishganligini ko'ra olmadi.
Uning yengil tiniq ovozimi anglanmaydi. Zeynep, To'xti qori shipirlagan tevishni anglab beshini ko'tirib bo'lg'icha Zeynep uning yotqinining ichiga kirdi. Xuddi pichoqqa beshini tutib turgan qo'zidek ishtoatmanlik bilan uning yenida so'zilib yotdi. U tez-tez nafas oladi. Badani bilinar-bilinmas titrayotdi. To'xti qori asta yenichi bo'lib Zeynepning yuzini siladi. Uning qo'li tekkanda qizning nam kirpiklari urkigan qushning qanotidek lipildab ketdi. U qizning mo'risidan tutib ostag'ina o'ziga tortdi. Qizning badanidagi titrak uningga o'tgandek bo'ldi. Uning yig'lug'isi keldi. Zeynep itoatmanlik bilan uning maydasiga bosh qo'yib cho'nqur tindi. Uning yumran tenidan, sochlaridan, tiniqidan tarqalgan sus mazalik hid bu hidni hech narsaga o'xshatqili bo'lmaydi. To'xti qorining yuragini do'pildatib nafsini tezlatdi. Zeynep 2-yili bir o'g'il tug'di. Uning o'ngi cho'ng dadisi Ilmoxonga o'xshash oq seriq, ko'zlari yeshilga moyil edi. To'nglikdan tushgan yo'riqlikda buvoqning qizg'ush terisidagi yumran seriq tuklar oltundek volildaydi. Cho'nglar uni umri uzun, ishchan dehqon bo'lsin deb ismini Turdi Oxun qo'ydi. Turdi Oxun yeshig'i to'shmayla u yana sezik bo'ldi. 2-chi o'g'il bug'doy o'ng, yo'g'on bosh, qoshlari quyuq, nohiyda jonliq edi. Zeynepning bo'ynidagi kahriva marjonga eslibla olsa, zodi qo'yib bermaydi. 40 kunlik bo'lgan chaqlarida 3-4 yoshlik bolalardek eg'ir edi. Zeynep uni ko'tirib onasining uyiga berib kelguncha yerib hosirab ketadi. Ular uni Rustami dostondek polvon bo'lsin deb ismini Rustam qo'ydi. Zeynep bu uyga kelin bo'lib kirgandan bo'yin kundan kunga rang tuzib, to'lib, qizil guldek ejilib ketayotdi. U o'g'illarining birini ko'tirib, birini yetilab yurib, hamma ishga yetishadi. To'xti qori eli bo'shik yenida. Eli molning orqasida yugurib yurgan Zeynepga qarab, ichida uningga omroqlik keladi. Qo'lidan kelishicha ba'zi ishlarni tan qilishib, ba'zi yukini yengillatishga urinadi. Ilmoxon bilan Nusratxonmu gepi ochiq, oyig'i yengil bu kelinini qizidan ortiq ko'radi. O'zlari yolg'iz qolganda, bu kelinimiz qiz bola bo'lgani bilan dadisi Vilaxunni lodorabdi. U hozirg'o qerib qoldi. Yosh vaqtida shundaq ichki kuchlik, atidan kechgacha ishlab harmaydigan, boshlagan ishini oxiriga chiqarmoqcha bo'ldi qilmaydigan odamdi. deyishadi. 11-bob 1956-yili bosh bahorda to'g'raqliqda ishlab chiqarish kooperativ qurish to'g'risida toza g'ulg'uli bo'layotgan kunlarda Zeynep yana bo'yida qolganligini sezdi. Bir necha kundan buyon ko'ngli egiz pas bo'lib, kelidan g'iza o'tmay mag'dursizlanib yuradi. Atigandala oktib ayol Potamxon uni yig'inga chaqirib keldi. Yig'in yezi boshlang'ich maktabining atrofi teraklar bilan qo'rshalgan maydonda echilgan bo'lib, yig'in sahnasi tarafdagi tamg'a to'g'raqliq yezisida kooperativ qurishga tayyorlik qilish yig'ini degan xat chaplangan qizil lozunka eslagan edi. Uzun chapalliq, to'moqliq er kishilar to'plang yerda jozi qurib o'ltirishadi. Rangarang yog'liqlarni ortishgan ayollar bir chetga yig'ilib, yukinib yoki tizini etaklari bilan yepib o'ltirganicha bir-biri bilan parangga tushib ketgan edi. Hamsila kichik, uchburja qog'oz bayroqchilarni ko'tarib olgan edi. Zeynep ayminib mengib ayollarning qatoriga berib o'ltirishiga, Potamxon uningga kichik bayroqdan birini berib, shuar to'g'liganda bayroqni o'ng qo'lida egiz ko'tarib, bor ovozi bilan tovlashni chekiladi. To'rt tarafga qo'yilgan uzun shiraning orqasida harbiycha sheriq chopon, quloqchi kiygan, qoshlari quyuq o'ttir yoshlik bir er kishi bilan yoshroq, o'ruq, qo'nsharliq bir kadr. Ko'k chopon, ko'k ishdan kiygan xanzu poshliq. Uning yenida yosh, do'g'loqina bir harbiy yigit o'ltirishadi. Ularning yenida o'ltirgan Namat, oldingi qatorda o'ltirgan aktiplardan odamlarning hammasi kelib bo'lgan bo'lmaganligini so'rab bo'lib, o'llik ovozda
Ko'pchilik diqqat. Majlisimizni hozir boshlaymiz. dedi. Sorundagi varang-churung, gudung-gudung ovozlar asta-asta pasaydi. Namat sahnada o'ltirgan o'ttir yoshlik odamni Sa Chujang deb, Xanzu odamni Wang Shuji deb tunishtirdi. Dehqonlar yosh kadrning rayonning aloqachisi ekanligini, harbiy yigit Xiaoliuning xizmat atritining a'zosi ekanligini biladi. To'g'riqlikda elib berilgan ijara haqini kamaytirish, yer islohoti, pomishchik, boy dehqonlarni kurash qilish harakatlarining hammasiga tegudek Xiaoliu boshlamchilik qilgan edi. U Uyg'urcha so'zlashni oz to'la biladi. So'zlab etib, ba'zi gaplarga og'zi toza kelmasa, dehqonlar paroqlab kulishib ketadi. Ular uni yangi tili chiqqan boladek chuchuk gap qiladi deydi. Boshqa kadrlarning gapiga parvo qilmasa-mu, Xiaoliuning yomidab qilgan gaplarini anglamay qolmaydi. Saybaq rayonlik hukumatning boshlig'i Saud Umar oldidagi qog'ozlarga pat-pat qarab qo'yib, o'tgan yildan buyon rayonga qarashliq har qaysi yezilarda yeza yoki cho'ngroq kentlarni asos qilgan ishlab chiqarish kooperativlari orqa-orqadan qurilib, yomg'irdan keyingi mo'yslardek bo'y tortib, o'sib yetilishga boshlaganligi. Kooperativga kirgan dehqonlarning kooperativdan naqadar rozi va xushal ekanligi. Yuqori darajalik o'rinlarning bu yil oxiriga qadar Saybaq rayonida kooperatsiyalashishni to'liq amalga oshirish vazifasini o'tirg'i qo'yganligini so'zlab kelib, Dehqonlar, men sizlarga bir xush xabar yetkazaman. To'g'riqlik dehqonlarining kuchli talabiga asosan yuqori rahbarlik to'g'riqlikda bir ishlab chiqarish kooperativi qurishni qaror qildi, dedi. Oldingi qatorda o'ltirgan yezi aktivlari qizg'in javob chelishib tantana qilishdi. Rayon boshlig'i so'zini davomlashtirib, kooperativ nomi va kooperativning yuqori qatlam mas'ullarining ismligini biz davomli o'ylashib, rasmiy muzokaradan o'tgandan keyin e'lon qilamiz. Tövanda yo'ldosh Namat to'g'riqlik yesida kooperativ qurishning tayyorlik xizmatlari va dastlabki loyihasini o'ttirib qo'ydi. Ko'pchilik qarshi olayli, dedi. Namat o'rnidan turib sukut ichida o'ltirishgan bir yurtliqlarga, bir chetda o'ltirgan viloxun va o'g'illarga, bir necha boy dehqonga birma-bir qarab chiqdi. Uning cho'nqur ko'zlari xuddi raqiblarga hayva qilayotgandek surlik parqiraydi. Bu ko'zlar Oyshxon baxshi bilan Qurbon baxshining ko'ziga bek o'xshaydi. U oldidagi Hemitoxun tayyorlab bergan dokladga o'qiyotgan qiyofatda bir qaravatgandan keyin gelini qirib so'zini boshladi. Boshda yezi rahbarligining omini safarbarlikka keltirib, kooperativ qurish yo'lida ishlagan xizmatlarini xeyli ustulik bilan o'tirg'i qo'yib o'tdi. Orqadan to'g'riqlik kooperativi yer tuzilishiga asosan 3 atratga bo'linganligini, har qaysi atratlarning boshliqlari va buxgalterlarning ismini e'lon qildi. Oxirida Hemitoxun har bir atratdagi kooperativ a'zolarining ismi va ularning kooperativga qo'shgan yer, ot-uloq, chorva mol qatorliq ishlab chiqish mablag'i xotirlangan uzun bir tizimlikni o'qidi. Dehqonlar bu so'zlarni jim o'ltirib anglayotsa-mu, chiroyidan andisha, tinchsizlik chiqib turadi. Hemitoxun tizimlikni o'qib bo'lganda, u yer bu yerdan gudung-gudung ovozlar anglanishga boshladi. Bu ovozlar borgan seri kuchayib, o'rnidan qo'pib, nemalarnidir deyotgan Namatning ovozini besib ketdi. Kooperatsiyaga qatnashmaslik ixtiyoriy bo'ladi degan tinglar. Gapinglar rostmi? Rost bo'lsa, men hozircha kirmay turay. Qo'shgan yer, ot uloqlarini qaytirib beringlar. Bizmi kooperativdan chiqib ketamiz. Men bu yerimni o'zim terayman. Andishiga tushib qolgan kishilar tushma-tushdan varqirishib o'rinlardan turib ketdi. Sahnada o'ltirgan rayon boshlig'i Saud Umar bilan Xiaoliumu o'rinlardan turib, ko'pchilik o'ltiringlar, o'ltiringlar. Gap bo'lsa oldirmay, chiroyliqcha deyishayli, dedi. Rayon boshlig'i ovozini ko'tarib, kooperatsiyaga kirish-kirmaslik albatta hamma odamning o'z ixtiyoridagi ish. Lekin odam ko'p bo'lganda kuch ko'p bo'ladi, aql-farosat ko'p bo'ladi. Ba'zilarda yaxshi yer bo'lsa, ba'zilarda yaxshi uloq bo'ladi. Yana ba'zi oilalarning amgak kuchi qovul bo'ladi. Bular birlashsa, ortiq kam taraflab, to'liqlanib, ishlab chiqarish yuksiladi. Hamma odamning turmushi yaxshilanib,
kommunizmga yetib berish yo'limiz qisqaraydi. Yurtdoshlar, kommunizmni qandoq ko'ramiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali ko'ramiz. Kommunizm deganda shaxsiy mulk, shaxsiyatchilik bo'lmaydi. Hamma boylik umumning bo'ladi. Hamma odam xohlagancha yeb ichidi, ishlatadi. Shu maqsadga tezroq yetish uchun partiya kambag'al dehqon, tuvan o'tri dehqonlarni kooperatsiya qurib, kollektivlashish yo'liga minishga chaqirdi. Partiyaning so'zini anglaydigan dehqonlarimiz albatta kooperatsiyalashishdan bosh tortmaydi. Ko'pchilik sizlarga yana kim bergan? Partiya emasmi? Orqadan Wang Shuji so'z qildi. Uning so'zini Saud Umar tarjima qilib berdi. Uning so'zimi Saud Umarnikidan ko'p farqlanmaydi. Oxirida Shaoliu so'z elib Uyg'urcha so'zladi. Kambag'al dehqonlar, tuvan o'tri dehqon yurtdoshlar, bir uchum sinfiy dushmanlar, boy pomishchik, buzuq unsurlar bo'long pushqoqlarda turib, pitni eg'vo tarqitib, bizning kooperatsiya qurishimizga jon jahli bilan qarshi turyotdi. Ko'pchilik biz hushyorligimizni o'stirib, ularning aldam xaltisiga tushib ketmasligimiz, ularning buzg'unchilik harakatlarini fosh qilib, ularga qattiq zarb berishimiz lozim. U so'zini tugitib bo'lib oldiga intilib, o'ng mushtini egiz ko'tarib shuar tovladi. Dehqonlarmi qo'lidagi kichik bayroqchilarni egiz ko'tarib, uningga agishib tovlashdi. Yoshsun ulug' Jungo Kommunist partiyasi! Yoshsun proletariat diktatorisi! Yo'qolsin pomishchik boy dehqon aksiyatchi buzuq unsurlar! Partiyaga agishib kooperatsiyalash yo'lida mang'inimiz mang'an! Shuar oyoqlashganda boyi bas-basda kooperativdan chiqib ketimiz deganlarning beshi tushib ketdi. Yig'in maydonini bir pas sukut qopladi. Namat Shonjong ovozini qirib, o'llik tovladi. Amsa, yana bir qitim deb qo'yay. Boshqa gap so'zlar bormi? Hech kim gap qilmadi. Namat bu so'zini yana bir qitim takrorlaganda, oldida o'ltirgan aktivlar "Fikrimiz yo'q, kooperatsiyalash yo'lida qat'iy mang'imiz" deb tovlashdi. Amsa, yig'in oyoqlashdi. Buningdan keyin hamma ish ishlab chiqarish atrat boshliqlarining rahbarligida bo'ladi. Har qanday ish bo'lsa, oldi bilan atrat boshliqlarini izdanglar. Endi atrat boshliqlari bilan buxgalterlar qilib, qag'alar tarqalsanglar bo'ladi. Dehqonlar o'rnidan qo'zg'alishga boshladi. Nima Shanjang? To'xtab tursizlar. Mening bir og'iz gapim batdi. Holliq o'tiri dehqon Sidiqoxun soqollarini titirtib bo'g'iq ovozda varqiradi. Men boy, pomishchikmi emas, buzuq unsurmi emas. Partiyani ikki qo'llab himoya qilaman. Lekin shu yerimni o'zim tersam deyman. Men hozircha kooperativga kirmay turay. Ko'liga Xudoyim buyursa bir gap bo'la. Sahnada o'ltirganlarning qopiqi turildi. Saud Chuyjong: Undaq bo'lsa, mayli amsa. Lekin keyin pushaymon qilib qolmasaqla bo'ldi. Ayrilganni eyiq yapti, bo'linganni bo'ra deganni anglamaganmi? Mayli, o'zimning shori, boshqa kelganni ko'raman. Sidiqoxun shundoq deb, sopsiriq tishlarini ko'rsatib xir-xir kuldi. Zaynab birinchi atritining boshlig'i Abdug'ini Oxun bilan yig'in maydonida o'ltirib qolgan eri To'xti qoriga qarab qo'yib, uy tarafga mangdi. U ikki o'g'lini qiynanisiga tashlab qo'yib chiqqan edi. Bolalarini o'ylishi bilanla uning ko'ksi chinqilib, ko'nglining oldi ho'l bo'ldi. Uning cho'ng o'g'li Turdi Oxun birar yoshga kirmayla o'zligidan amchakdan ayrilib, g'izoga kirishib ketgan edi. Kichik Rustam boshqacha ishtaholiq chiqdi. Ona sutini to'ymay ematdi. Ancha-muncha g'izoga kirishgan bo'lsa-mu, yanala onasini izlab qirqirib yig'lab turadi. U tushib qolay deb qolgan yog'ilqini o'ngshab chekib, qadamini tezlatdi. Oldi tarafdan urilayotgan shamol ilgirkidek yuzlarni chaqmay, illiq bilinadi. Havoda atiyazli bo'ladigan bir xil masqilg'ush hid bor edi. Yana bir ikki hafta o'tsila o'likdek so'zilib yotgan yerlar. Dal daraxtlar uyg'onib, jo'linib birang tuzishga boshlaydi. Dehqonlar etizga chiqishdan burun uy-uylarda ko'k cho'churisi tugiladi yoki kuji eshi etiladi. Yigitlar so'rin tuzib, chelishishga tushadi. Oqshimi cho'ng-kichik qeri yosh yig'ilib Nuruz mashrabi o'ynaydi. Mashrabda cho'nglar yoshlarga ish o'rgatib, aql ko'rsatadi. Qiz yigitlar mushundaq mashrablarda tonishib, tepishib to'y qilishadi. Bu to'g'riqliklar ota bovisidan tartib davomlashtirib kelayotgan ish.
Bo'libmi, kompartiya kelib yerlarni dehqonlarga bo'lib bergandan keyin dehqonlarning turmushi o'sisi o'xshagan yerning moysisidek lappida ko'tarilib, hamma odamning ko'nglini xushallik qopladi. Dehqonlar Navro'zni ilgirkidan bakrak taqazzolik bilan kutadigan. Puxodan chiqqucha ko'ngil ochadigan bo'ldi. Dehqonning nazarida Navro'z keldi deganlik etizga chiqadigan. Ketman tutib ish boshlaydigan vaqtim keldi deganlik. Navro'zdan keyin qatlanchilik boshlanadi. Hamma odam o'zining ishi bilan oldirash bo'lib ketadi. Keyin ujmi pishidi. G'o'rlar olib bo'ladi. G'o'ra yodiga yetishi bilanla Zaynabning og'ziga g'ushida suv keldi. Uning suluq, chuchmal narsalarni yegisi keladi. Tezroq bedi chiqsa, yumran semizlarni tanlab chanab-chanab cho'chura assam, g'o'ri silib osh assam deb o'ylaydi. U beshini ko'tarib, teraklik qo'ylining oldidagi osmonga bo'y so'zib turgan terak shoxlariga qarab qo'ydi. Har qitim sezik bo'lganida qiynanisining sezik qanmagan ayolning bolasi puchuq bo'lib qoladi deb atrofida poypitak bo'lib ketadiganligini. Qiynatisining patpatla gamida saqlagan birer sapoq üzüm, qo'g'un, birer yog'liq behi yoki onar tepib akilib berdiganligini esiga elib xushal bo'ldi. Do'qmushdan qayrilishiga uduldagi yo'g'on ikki qanotliq eshikning yenida yig'layotgan Rustamni ko'tirib turgan qiynanisini ko'rib, beshida to'xtamayotgan yog'liqini yuqoriga tortqanicha qiz vaqtlardek yengil qadamlar bilan yugurdi. Mahalladagi bir qism erkaklar masjid oldidagi yumaloq bozorga kelib, masjid temiga yo'lab qo'yilgan. Posta oqlab etilgan terak yog'ichida qora qog'ulardek qator o'ltirib, boyitin majlisda qilolmagan gaplarni qilishib, talash tortishga tushib ketdi. Vulaxun boylarga tuqqan keladigan Ibrohim Axun ismli kek saqol odam atrofiga qarab qo'yib, quruq yo'taldida chiroyiga kulgi yugurtib gap boshladi. Meningcha, yangi hukumat bizni yomon yo'lga boshlamaydi. Ko'nglada alga kirsang elingcha, suvga kirsang belingcha deydigan gap bor. Bizningmi ko'pchilik nima ish qilsa shuni qilib, al qatori o'tkunimiz tuzuk. Shug'inisi mundaq bir ishni sal tushunolmay o'ltirman. Bizning kooperativ qo'shgan mablag'imiz ko'p. Emgakni obdan qilamiz, lekin bizning oramizdagi ba'zilar undaq emas. Qo'shgan nimasining tayini yo'q, yana kelib emgak desa beshi og'riydi. Foydani ko'rsa hammaning oldida chapidi. Toshni tayoqqa tangandak undaqlarni bizga tinib qo'ysa, ya o'zimiz ittik manolmay, ya ularni yudib bo'lolmay, avorchilikka qolarmizmikin deyman ha. Mushu taraflarni o'ylaganda, hey, qandoq bo'larkin bu ishning oxiri? Kim bilan kooperativ bo'lsanglar ixtiyoringlar deydi-ku. Shundoq bo'lgandan po'kinchi bilan kooperativ bo'lmayman, po'kinchi bilan bo'laman deb chiqmamsizlar o'ttirga. Dedi Ubul Qosim Axun do'konchi. U baslik, o'ngi qora odam edi. Qosh ko'zlari kulib turishi cho'ng bo'visi Muhammad Charbozorchiga o'xshaydi. Uning 7 qizi bor edi. Qizlarning hammasi uningga o'xshaydi. U xotinini o'g'il tug'olmaydigan xotin deydi. Bir mezgil xotin bolalarini tashlab bozorga ko'chib berib elib, o'ylanib boqdi. Keyin olgan xotinimi uningga kayni-kaynidan 2 qiz tug'ib bergandan keyin uning bilan orni o'ch qilib etib, to'g'riqlikqa yenib keldi. Shuningdan keyin uning xotini Hajarxon uni bizning o'g'il topolmaydigan odam deydigan bo'ldi. U yaqindan buyon shaxsiy do'konlarni kooperatsiyaga qo'shadigan degan gaplarni anglab, dakku-dukkaga tushib qolgan edi. Hay, og'zinglarga beqib so'zlanglar. Hamma odam kambag'al bilan kooperativ bo'lmayman degili tursa, u kambag'allar bilan o'rinlar ayrilib qolmamdi. Har qaysinglar bilmamsizlar, Kompartiya degan kambag'allarni yulaydigan partiya. Kambag'aldan qichib, boy pomishchilarning qatoriga o'tib qolmanglar yana. Dedi Husayn Axun ismli qizil soqol molla. Olam bino bo'lgandan tortib, boylarning gapi gap bo'lib kelgan. Bu partiyaning haqiqatan boylar bilan xushi yo'q ekan. Kambag'alni yulagan-go to'g'ri savob ish. Lekin men bu haqni sal gapida turmaydi ekan deb angladim. Nemishqa desanglar, yer islohotida o'zi kelib, yerni dehqonga bilib berdi. Hammamiz xush bo'lib, doppimizni osmonga otdik. Toza ishlab, amgikimizning meg'izni chaqirgan chaqda, yeringni kooperatsiyaga qo'shmasak bo'lmaydi deb tartib olmoqchi bo'lyapti. Shuni deyman-a?
Hay, İbrahim Axon, yeringni kooperatsiyaga qatnashtirsanglar, kooperatsiyadagi hamma yer sirining bo'ldi emasmi? Qo'yinglar handaq aqmas gapni. Kooperatsiyaning yeri qandaqmi mening bo'lsin. Menda mehr xiti bormi ekan? Qarab turinglar. Vaqti kelsa, tag'ar bayning, eshak bayning, yiqilsa yo'lamayman, o'lsa to'lamayman degandek ish bo'ladi. Uni demisimi, rost. Yer o'zi uning bo'lsa, uning bir uchi yurakka, bir uchi bilak tutishadigan gap. Uning ko'yda ko'ziga uyqu kelmaydi. Kooperatsiyaning yerini hech kim mening deyolmaydi. Uningga hech kim o'zining yeriga jon ko'ydirgandek jon ko'ydirmaydi. Bu jahonning ishi ana shunda. İbrahim Axun shuningdan keyin kimni ko'rsa ana shundoq andishilik gaplarni qilib qoqshab yurdi. Uning ishning yo'lini biladigan pishqon dehqon ekanligini, uning yeri to'g'riqlikdagi eng unumli yerlardan ekanligini hamma odam biladi. Uning albatta undaq yerni qo'ldan bergisi kelmaydi. No'ruz oqshimi o'tkazilgan mashrabda u rayon boshlig'i Saud Umarning kayniga kirib oldi. Rayon boshlig'i uningga faqat gap yegizalmay, "Etingiz nima sizning? Ajab gejing odamkansiz." dedi. Atrofda tomosha ko'rib turgan yosh bolalar "İbrahim gejing degan shu!" deb varqirashdi. Gulxon yo'riqida cho'rtishib o'ltirgan muqam anglayotgan dehqonlar paraqlab kulib ketishdi. Ana shuningdan keyin İbrahim Axun İbrahim Gejing deb ataldi. Oradan uzoq o'tmay İbrahim Gejing bilan Sidiq Axun pomishchik boy dehqonlar bilan birga nahiyaning suv ombiri qurilishiga avatildi. Suv ombirida 6 oy ishlab olmishadigan navbati kelgandimu, Namat ularning o'rniga odam o'rinlashtirmadi. Ular buni o'zlariga berilgan jazo deb bilib, dardini ichidan chiqara olmay yurishdi. Zeynep Ramazon oyida qo'shkezak tug'di. Qo'shkezakning cho'ngi o'g'il, kichiki qiz edi. Kichikkina, yig'lang'u, qo'rchoqdek chiroyli qiz buvoq kimni ko'rsa og'zini ochib kuladi. U kulganda texmi chiroyli bo'lib ketadi. Uydagi cho'ng kichik hamila odam uning atrofida cho'rgalaydi. Uning qo'shkezak oksi ko'zlarini yo'g'on ochib, ko'zi bilan Zeynepga agishadi. Zeynep sal neri kelsa qirqirab yig'laydi. Ammo Zeynep yig'layotgan o'g'li bilan kori bo'lmay, qizini quchqiga oladi. To'xti qari qiziga texmi omroq edi. Bechora bo'lib qolgan o'g'ilga Yilmaxonning ichi og'ridi. U uni bo'shikdan yeshib, qo'yniga silib, namuna ko'tirib yuradi. Qo'rsqi ichib yig'lasa, qush bolasining og'ziga don solgandek non chaynab yegizadi. Og'zi bilan suv ichiradi. Bara-bara bu vaqt cho'ng bo'lib dadisiga onasidan bekrak o'ginib ketdi. Shundaq bo'lganidan qo'lining ozroq bo'lsa-mu bo'shig'inidan Zeynepmi xushal bo'ldi. Ro'za Ramazonda tug'ilganligi uchun o'g'ilning eti Ro'zaxon bo'ldi. Zeynep qiziga Zumratxon ismli homisining ismini qo'ydi. Balalar kun seri yangi qiliq chiqarib cho'ng bo'lib o'tadi. Balalari eyig'i to'shishi bilanla Potamxon uni har kuni amgakka chaqirib kiradigan bo'ldi. Zeynep qizni etizliqqa olg'a chiqib, bo'shikka bo'lab soyi yerga qo'yib qo'yadi. Zumrat suzuk ko'zlarini yo'g'on echib, osmondagi bulutlarga, daraxt shoxlariga, qushlarga qarab, o'zicha bir narsalarni deb go'ngraydi. Uning yig'ilgan ovozi mu yiqimliq edi. U yig'ilgan hamon Zeynep uning atrofiga yugurib keladi. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Kompartiya erkinligimizni qo'limizga bergan. Har qaysisining bizni to'smaganga hadding emas. Qonga qon, jonga jon olamiz. Odam urg'onlarning xamirini yorimiz. Hay haq, nim bo'ldi har qaysinglarga? Ya men bir nima qildimmi? Nemishqa solimimni ilik ilishmaysan, ha? O'tinchida ko'z-ko'z tasab mamay qadamni kichik elib, badaningni o'yintibman. Kulganda qo'lingning dumbisi bilan og'zingni to'sib ol. Mushu ajiz bolangiz cho'ng bo'lganda, yurtni titratadigan katta odam bo'ladi. Siz uning onasi, uningga hargiz yomon ko'zda qarag'uchi bo'lma.
Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahman, ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin, mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim, nazoratchi Gulbahor G'upur. Anglatish programmamizni olishinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday ko'ramiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdoni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota buvularining tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib, qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Qo'rsqi to'yib, mangzi onardek qizargan Zumrat uzun kirpiklarini juplab uyquga ketganda, bo'shik ustiga yeshil giribtishin yog'liqini yepib qo'yib, yana ishig'i ketadi. Kechda osh etib, qozon qumushni yig'ishtirib bo'lgandila, qora chiroqning yo'riqida o'ltirib yengni ish qilg'ach, 6 oydan beri suv ombiri qurilishidan kelmay ishlayotgan dadasi bilan akalarini, cho'ng akasining bolalari bilan birga turayotgan onasini eslaydi. Vilaxun bayning cho'ng darvozali qo'rosi kooperativ ishxonasi qilingan edi. Uning ishqa akasining xotin bolalari ilgirki otxonada turadi. Otxona o'tirdan to'silgan bo'lib, tam to'rislardagi yo'chuqlarga eski moz lotlar tiqib qo'yilgan edi. Qiynana bilan kelinlar bir chog'larda optobda ko'yib ketimiz deb, yuziga 3 qavat qiytiq chopmasa etizga chiqmaydigan holdar xinimlar atidan kechgacha etizdan kirmay ishlaydi. Ularning och qo'rsoq bolalari onam qachon kelarkan deb ishikka talmirib o'ltirishadi. Hammadan dadamga o'g'il, bechora dadamning puti og'riydi. Yutilimi kuchayib qolgan. U yerlarda qancha qiynaladi ekan, deydi Zaynab ichida. Bir necha kunning oldida osharchilarga kiyim-kechak, oziq-tulik olg'ili kelgan Ibrohim Gejongning deb berishicha, osharchilar to'p-tuz ketgan kang soyda yotadi ekan. Yoz kuni oqshomlari sovuq shamol paxtaliq chapon bilan bir qat yutqandan dokidan o'tgandek o'tib ketadi ekan. Shunga 9-oy kirmayla og'rib qoladiganlar ko'payibdi. U yerda ishlaydiganlarga qilinroq kigiz, juva, ko'rpa degandek narsalar bek zo'rurmish. Zaynab sanduqdan dadasining ko'ni paxtaliq choponini tepib akelgan edi. Bu choponni yomib dadasiga avatmoqchi edi. U dadamga yana nimalarni avatsam bo'la, non yiqib avatsam topshirib olalarmi deganlarni o'ylab, yig'i tugab qolgan qora chiroq lop-lop qilib o'chib qilishdan besharat bargicha to'xtamay tortib o'ltirdi. Chiroq o'chib qolgandila, qorong'uda silashtirib yeb yonglarni yig'ishtirib, choponni qatlab elib qo'ydi. Qorong'ulikdan to'xti qarining bo'sh xo'rak ovozi anglanib turadi. To'nglikdan tushib turgan oy yo'riqi yotqinini tepib ichib etib, put-qo'llarini har yon tashlab yotgan o'g'illarini g'uva yo'ritib turadi. U o'g'illarini o'nglab yotqizib, yotqanlarini yepib qo'ydi. Bir jup bo'shikning o'ttirsig'i silingan o'rniga kelib o'ltirib, sut uyqusida yotgan buvoq bolalarning girdinandek kichik, yumloq yuziga sinchilab qarab, mayin shamoldek yengil tiniqiga quloq selib o'ltirganida qalbini illiq bir sezim chulg'ib oldi. Nemish qidir ko'zlariga yosh to'ldi. U bu sezimning nimaligini bilmaydi. Lavlari bilinar-bilinmas pichirlaydi. Shukr Xudoyim, bergan kunlaringga ming shukr. 12-bob.
ikkinchi oy kirib bahorning illiq nafsi urilishga boshladi. To'g'raqliq zeminining uyg'onishiga agishib, kishilar orasida bir ansizlik, bo'linish paydo bo'lishga boshlagan edi. İbrahim Gejangning navra inisi Osman, Hüseyin Molla, o'tir dehqon Sidiqaxun, egiz bo'y, ot yuz, ochiqqa kelsa ko'ziga hech nima ko'rinmaydigan Tilivoldi Axun qatorliqlar masjid oldiga. Kooperativning kotibi Yemit Axun, Salih Bobkarning navrisi Abdug'ani Axun, vilaxonlarga yilliqchi bo'lgan Bakri Axun, Tash Axun, Yusuf Axunga o'xshash nomrat yilliqchi o'rtaqchilarning bolalari, Bo'g'ilichxon mudirning kuy o'g'illari. Yangi maktabda o'qib, savodini chiqargan bir necha yosh yigit kooperativ ishxonasi joylashgan vilaxonboylarning hovlisiga yig'iladi. Ularning suhbatiga ba'zida Namat Shonjong bilan yuqoridan kelgan kadrlar qatnashadi. Bularning chiroyi, yurish turishidan nihoyatda zo'r ishonch ham qizg'inlik. Hech nimadan yonmaydigan o'tqa o'xshash to'sqinsiz kuch bilinadi. Ular yuqori ovozda qizg'in paranglashadi. Anglag'anlarini bir-biriga yetkazishadi. Kooperativga qarshi qaloq, aksiyatchi kuchlarning suiqastiga qandoq zarba berish, o'tirda ishkilinib turgan ommaga qandoq xizmat ishlash to'g'riliq bas munozara qilishadi. Ularning ko'pinchisi sodda his tuyg'usi bilan kompartiyaning o'zlarining haqiqiy nijotchisi ekanligiga, kompartiya rahbarlik qilayotgan kooperatsiyalashish harakatining to'g'riligiga qat'iy ishonadi va bu yo'lda jonlarini pido qilishga tayyor edi. Kompartiyaning kuch-qudratiga qoyil bo'lib, uningga agishib monsala har qanday murod maqsadiga yetalaydiganligini ko'rib yetgan sezgur odamlarmi yo'q emas edi. Ular o'zlari ayrim qolganda, mo'llalarning og'zidan anglagan, zamoni oxir bo'lganda kun chiqish tarafdan kelgan soni nihoyatda ko'p bir qavmning jahonni so'raydiganligi to'g'risidagi rivoyatlarni so'zlashib, "Ashu qavm mana mushu xanzular emasmi? Ularning kuch-qudrati nima degan zo'r, ha? Ular bilan qarshilashish tuxumni toshga urganlik bo'lmay nima?" deyishadi. Ularning qarshi tarafidagilar avloddan avlodga, jahondan ayrilgan bu chart yurtda xolisa mol beqib, xolisa yer terib, bir Allohga sig'inib, o'zi bilgancha yashab kelgan kishilar edi. Azaldan hech kim, hatto bu yurtni barpo qilganlarmi, bu yurtni so'rganlarmi, ularning o'z oldiga ish qilishiga aralashmagan. Kompartiyaga ularga yomon qilmadi. Biroq ota bovularning tutgan yo'lidan chetnab, umrida anglab baxmagan kooperatsiyaga kirib, obji yer terib jon beqishni ular qandoqmi tasavvuriga sig'dira olsin? Biz dehqonmi emasmi? Uy tovuqchilik yeri, no'g'utchilik suyi bo'lmagan dehqonmi? Dehqon bo'lamdi. Ko'pchilikning narsasi deganning egisi bo'lamdi. Egisi yo'q narsaning qadri bo'lamdi. Elibning suniqini bilmaydigan, oli qandoq nazariya, izm-pezimlardan o'z tajribasini afzal biladigan bu odamlar shundoq deb g'ulg'uli qilishadi. Qisqasi, 1957-yilining bosh bahorida kooperatsiyalashish masalasi dehqonlar yeyotgan g'izolarni qo'yib turib, g'ulg'uli qilishadigan muhim masala bo'lib qolgan edi. Bu yilqi Nuruzmu kishilarning esidan ko'tarilib ketgandek, etiz beshiga doshqazon esib kuji eshi etish, egiz daraxtlarga elanguch selish, so'rin tuzib chelishishmi hech kimning esiga kelmagandek edi. Tep-tinch o'tgan Nuruzdan keyin etizga chiqqan dehqonlar xuddi maslahatlashib olgandek o'z yerlarini qirlab terishning tayyorligiga kirishib ketdi. Kooperativ otxonasiga qaraydigan Yelim Axunning to'sqiniga qaramay, 3-atratdagi Osmon bilan 1-atratdagi bir necha dehqon otlarini yetilab elib chiqib ketishdi. Orqadilla 3-atratdan bir to'p odam kelib, eg'ildagi uylarni yetilab mo'ndi. Ot uloq bo'lgan bilan yem bo'g'iz bo'lmasa bo'lmaydi-da. Ular uylaridan ori ko'rjak tog'orlarini, eshak horuvlarini elib kelib, oldingi yili kuzda o'pchi yiqqan samon, yem xashak, shox shumbularni uylariga to'shig'ili turdi. Nomrat yilliqchining o'g'li Yusuf qo'liga kaltak elib kooperatsiyani buzmoqchi bo'lganlarning oldini to'sdi. Yem xashak bilan uloqlar kooperativni
kim joyiga qo'yib qo'ymaydi ekan, mingisining qitig'ini chiqirib o'taman beka. O'tib bara yalantish. Kooperatsiyada nima batdi sening? Buncha bola yo'g'on so'zlaydigan. Yo'lni bo'shat. Bommasi o'zining mingisi cho'lib ketadi eli. Qaranglar buning hadidan eshib ketganini, burnining bizini ilib qo'ydigan nima ekan bu? Hay Yusuf, to'la putlashmay, manqangni eritib kela uyga. Har qaysonga putlashgan. Nima qila olaydim? Bu degan kooperativning mulki, hech qanday odamning kooperativning bir til saminni ilishga yo'l qo'ymayman. Jinimni tikib qo'ydim. Qani kelisha. Topning oldida turganlar Yusufning alpozidan qo'rqib ilgirlayolmay turib qoldi. Orqadagilar bostirib kelib Yusufni tug'jitib etdi. Egiz bo'y bir dehqon uning qo'liga esilib, uning bilan pomdaqlashib ketdi. Atrofda turganlar Yusufning o'ttir kelgan yeriga tepkili turdi. Egiz bo'yliq odam uni ostiga besib olib toza urdi. Bir necha odam Yusuf tiqib qo'ygan shotini nadindir tepib kelib, o'g'zidagi shox-shumba, yem bo'g'izlarni o'ylig'i tashlag'ili turdi. Yana bir nechalan Ketmanning cho'ldisi bilan eg'ilning qo'lipini cheqiyotganda, yosh omborchi yigit Ketman, Ora, bodonglarni ko'tirgan Bakri Oxun, Tosh Oxun qatorliq aktivlarni boshlab kelib qoldi. Ular o'ttir kelganni urib yiqitib, o'g'zidagi ishqa odamni so'rab tushdi. Ongicha o'ylida turganlarmi, yiqilib yotganlarmi oli to'vi ko'tirishib talog'i qarab qochdi. Aktivlar egiz bo'yliq odam bilan o'g'zidan tortib tushgan ishqa odamni bo'ldi degicha urib, eshak harvisiga selib, ishqa ayolning hamrohligida uylariga avatdi. Ish shuning bilan besiqqandek bo'ldi. Birdamdala kechkirib qorong'i tushdi. Yuz ko'zlari ko'kirib ishib chiqqan Yusuf ishning tex oyoqlashmaganligini biladi. U tomni tutib, oqsab mong'inicha sirtqa chiqib atrofni ko'zatdi. Cho'ng darvozni dam selib taqib, o'ylig'i ishga ko'zatchi qo'ydi. Qolganlar uyda o'choq oldida xeylig'icha paranglashib o'tirishdi. Tong saharda sharq taraf xira-shira yurib, yiroq yaqindagi xo'rozlar bas-basda chillashqa boshlaganda, boshlang'ich maktabni yaqinda putkizgan Saud ismli uzun pochoq yigit eshikni pam bilan echib sirtqa chiqdi. U tomga yo'linib turib atrofga qarab, odam qorisini ko'rmagandan keyin jarandak tez-tez mengib to'g'riqliq orasiga kirib ketdi. Uzoq o'tmay, uning inchki bo'yi og'icha to'ngda bir ko'rinib g'oyib bo'ldi-da, keyin qumliq o'tirsidagi oqirib ko'rinadigan harva yo'lida yana paydo bo'ldi. Yiroqdan qaraganda, egiz, inchki bo'y, yo'g'on tomoq kiyib olgan Saud xuddi yoz kunlari qumushliqda paydo bo'lib qoladigan. Dehqonlar uzun pochoq deb ataydigan qushqa o'xshaydi. Uzun pochoq Saud ayni yillardagi Akuf shotirlarning avlodi edi. Tushga yaqin yerdan o'ngandakli paydo bo'lgan 40-50 odam atrat ho'ylisi oldiga to'plashdi. Hammasining qo'lida ketman, o'rg'oq, polti pichoq, dumba degandek narsalar bor edi. Ular ho'yli ishkini buzg'ili turganda, aktivlardan bir nechasi tomdan otlab qochib ketishdi. Qolganlari o'g'ziga chiqib elishdi. Ular qo'llariga badar elib, badarning uchiga o'rg'oq yoki pichoq bekitib, Qani kelisha, erkak bo'lsam bu yoqqa kel, jangga yorsam kel. deb hujumchilarga hayvi qilib turdi. O'ylig'i besib kirganlar tom to'yiga yaqin kelishdan qo'rqib, bir joyga to'plashib xeyli uzoq turishdi. Dividek qomatlik Toshoxunning o'zini ularni vahimaga selib qo'ygan edi. Uning ustiga mundaq to'ri verishmo ish emas edi. Etis eriqda, uylarda ularni nurg'un ishlar kutib turadi. Ba'zilari birdan ishkidan g'ipida ketib qolishdi. Namoz shamga yaqinlashganda atrofda birmi odam qolmadi. O'g'zidagilar tushib, o'choqqa o't qalab g'izo etib yeb qursaqlarini to'qlashdi. Atsa atiganda atrat ishxonasi oldiga yana bir turkum odam yig'ildi. Ular oldingi kundagidan ozroq bo'lsa-mu, payli yomon edi. Dumba potlarini shiltib, Kompartiya erkinligimizni qo'limizga bergan. Har qaysisining bizni to'sliganga hadding emas. Qonga qon, jonga jon olamiz. Odam urg'onlarning xamirini yorimiz. Nochi bo'lsam xotin kishilik o'g'ziga chiqib olmay, maydonga tushmabsa, deb varqirashdi. O'g'zidagilarmi tig'mi-tig' turib, pastkilarni pomishchik aksiyatchilarning g'olchilari, sotsializmning dushmanlari qarab turish,
Har qaysing jajangni yemay qolmaysa. deb tillashatdi. Hujumchilar nadindir tepib kelgan shoti bilan o'g'ziga chiqmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, chiqolmadi. O'g'ziga birdam tosh, kesakmi etib beqishdi. Oxir yana tillab qazo bo'lgan namozlarni o'qib elish, o'sisi o'tib ketayotgan yerlarni terib elish uchun ketib qolishdi. Yo'lda ularga Yusufning qiynatisi uchrab qoldi. U mahallaning chetidagi jangalda qo'y beqib yolg'iz yashaydigan odam edi. U tunish bilishlarga kulib salom qildi. Ularning salomini ilik olmaganligiga hayron qilib, Hay haq, nim bo'ldi har qaysinglarga? Ya men bir nima qildimmi? Nemishqa salomimni ilik ilishmaysan, ha? deb tovladi. Ish shuning bilan buzildi. Ochiqini kimdan ilishni bilmay turgan kishilar Ha, mana mushundoq bo'ldi. deyishib, uni eshakdan yiqitib bir nechini silib, uyon buyon do'shganligida turdi. Qo'ychi bovay ularning so'z harakatlaridan ishning chatoqligini pamladida qiziqchilik qilib, Hoy balla, nim bo'ldinglar? Saram bo'lib qoldinglarmi? Shamolda arib qoldimi sizlarga? deb kuldi. Chopinining to'pisini qoqqan bo'lib, o'zini elib qaychib, Jahonning tesh vaqtida ketib olayjimi? Kichik vaqtimda bir sarang meni mushunda qo'g'lab ketib, qo'rqib ketganimdan og'zi burnimga qo'qoq chiqib ketib, 3 oy yotgan edim. Shuningdan tatib, oldimga biri yugurib kelsa, ya o'llikrek gap qilsa, qo'rqaman. Men ketib olayjimi, o'fkularim? Ketay. deginicha eshikini tutib minib, o'zini qo'rshib olganlarning orasidan chiqib ketib qoldi. Uzun pochoq Saud yo'lga chiqib ketib 3 kundan keyin rayondan harbiy va soqchilarni boshlab keldi. Rayonda yig'inga qatnashayotgan Ne'mat bilan Abdug'ini Oxunmu ular bilan birga qaytib kelgan edi. Harbiylar kelibla oktiblarni yig'ib kechilab majlis ochdi. Oktiblar to'g'riqlikda yaqindan buyon yuz bergan ishlarni, kimlarning kooperatsiyani chin ko'nglidan himoya qiladiganligi, kimlar xalqni qutirtib kooperatsiyani cho'moqchi bo'layotganligini bir-birlab doklad qilishdi. Atisidan tortib qarshi tarafdagilarmu 2-3 dan gohida to'plashib kelib, o'zlarining kooperatsiyaga kirmaslikdagi bahona sabablarini so'zlab, yer, chorva, yem-xashaklarni qaytirib berishni talab qildi. Harbiylar ularni ochiq chiroy bilan kutib elib, oldiga ko'rishkada qaynoq suv qo'yib berib, so'zlarini astoydil angladi. Bekor bo'lib qolgan chog'larida mahalla sirtidagi ochiqchilikda mashq dassashni, qarg'a etishni mashq qildi yoki dehqonlarning uylariga berib suv to'shib, o'yli oromlarni supurib, eg'ildan qiq chiqarish bergach, ularga kooperatsiyalashishning afzalligini tashviq qildi. Ular qarg'a etishni mashq qilayotganda dehqonlar bir chetga o'lishib elib qarab turishatdi. Avu mergenken, mavu atamaydı-ki. deyishib, ularga baho berishatdi. Bir necha kunga qolmay kooperatsiyadan chiqib ketmoqchi bo'lib yurgan bir qism kishilar niyatidan yenib, aktiv dehqonlarga agishib, o'pcha amgakka qatnashib ketdi. Ishkilinib qolgan kishilarmu jidalxo'rlardan o'zini tortib yuradigan bo'lib qolishdi. Oxir harbiy soqchilar va rayon boshliqlarining qatnashishi bilan echilgan cho'ng yig'inda kooperatsiyadan chiqib ketimiz deydigan birmu odam chiqmadi. Hatto eng johillarimo gap qilishga petinolmay ishchiga tinib o'ltirib qilishdi. Shunda qilib to'g'riqlikda oliy kooperativ rasmiy qurildi. Ne'mat kooperativ mudiri bo'ldi. Yusuf bilan Abdug'ini Oxun muavin mudir. Yemit Oxun kotib. Uzun pochoq Saud pochtkesh ham aloqachi bo'ldi. Kooperativ qurilganligini tabriklash uchun nohiyadan kelgan artistlar to'g'riqlikda ishga oqshom o'yin qo'ydi. Orqadan rayonning kinochisi Sovet ittifoqida ishlangan Chapayev nomli kinoni to'g'riqlikka elib keldi. Kino qo'yiladigan oqshimi dehqonlar yumaloq bozorga boldirli yig'ilib elishdi. Ular burutliq kinochi ochliq punktining temiga tortib qo'ygan oqlatiga va uning ichidan har xil qiziqchilar chiqadigan seyrlik mashinasiga ajablanib qarashatdi. Kino boshlanishi bilanla kishilarni jalb qilib oldi. Bu ko'p qism to'g'riqliklar ko'rgan tunji haqiqiy kino edi. Ular ilgari ko'rgan paxta terayotgan qirqimchash ayollar, binolar, zavodlar chiqadigan kinolarga o'xshamaydi. Yo'g'an o'tuk, quloqcha, jovi kiygan,
miltiq asqan odamlar u yandan bu yonga mang'atdi. Qo'pol ovozda varqirishib so'zlashatdi. Aroq ichib naqsha aytishatdi. Usul o'ynashatdi. Dehqonlar bu ko'rinishlarga qarab to'xtamay kulishatdi. Kinodagi vaqalik borgan seri jiddiylashib, qonliq jang maydoni ko'rindi. Otliq askarlar chepib ketayotganda, mo'kinib yotgan dushmanlar o'q etib, ularni otlardan do'miltib etdi. Har qitim bir askar yoki ot yiqilsa, kino ko'rayotganlar Abla, ajab yiqildi, ha? Voy isit, ajab isil otgandoq, mening bo'p qascha. deyishib ketdi. Ayollarmi chedimay, Voy xudoyim, qandoq qilay? deb boshlarini purkib elishadi. Otliqlarning ichidagi burutliq, ochiqi hamidan yomon kelgini nimalarnidir deb varqirab, qilichini egiz ko'tirib, etini dushman tarafga qarab chaptirdi. Qolganlar uningga ayishib varqirishib, qilichlarini egiz ko'tirib olg'a otlandi. Ekranning oldi tarafidan qaraganda, otliqlar xuddi kino ko'rib o'ltirganlarning bosh ustiga chepib kelayotgandek ko'rinadi. Oldida o'ltirganlar vahimaga tushib qoldi. Ko'rinish teximi cho'ngiyib, tez chepayotgan otlarning putlari ekrandan chiqib kelayotgandek tuyuldi. Yuraksizrak biri Xaloyiq, tez qichinglar! deb varqiradi. Hamma odam go'yo shu gapni kutib o'ltirgandek oldi keyniga qaramay patroqlashib qaytishdi. Qichib xeyli yerga borganda, keynlariga qarashib, orqasidan hech kim qo'g'lab kelmaganligini ko'rib, birdan ishkidan o'rinlarga qaytib kelishdi. Kino uda 7 oqshom qo'yildi. Har oqshimi yumaloq bozorga odam patmay qoladi. Odamlar daraxtlarga, masjidning, uylarning o'gizlariga chiqib elishadi. Bir oqshimi odam ko'p chiqib olgan bir uy guldir g'alab qilib o'rilib, kino ko'rayotganlarni chang to'zonga purkidi. Yiqilib tushganlar, yaralanganlarmi chang to'zon orasidan o'mlab qopib, kinoni oxirgacha ko'rishdi. To'g'raqliqlar kinodagi odam va ishlarni, o'zlarining kinodagi otliqlardan qo'rqib qandoq qochqanlarini, kino ko'rimiz deb o'g'ziga chiqib elib, uylarni o'rib-atganligini uzoq yillargacha so'zlashib, kulishib yurishdi. 13-bob. Oltingul zilva bo'y, oq seriq, sizib qo'ygandek qoshlari ostidagi yeshilga moyil cho'ng-cho'ng ko'zlarini uzun, agmach kirpiklar o'rab turadigan, qo'ngsharliq kelgan cho'kan edi. Gap qilganda, bo'libmi kulganda og'zining sal yo'g'onligi bilan ikki tarafida ko'rinib turadigan o'g'ri tishi chiroyini bilinar-bilinmas buzib turadiganligini hisobga olmaganda, xeyli chiroyliqlardan hisoblanadi. Bo'libmi ko'zlarini o'ynatib, noz karashma bilan to'lg'inib gap qilishlari uning sehriy kuchini oshirib turadi. Onasi Buxorichixon kichikidan tartibla uningga o'tunchida guz-guz tasab mamay qadamni kichik elib badiningni o'yintibman, kulganda qo'lingning dumbisi bilan og'zingni to'sib ol, deb o'rgatdi. U onasining o'rgatganlarini esida mahkam saqlab, hamma jihatda onasining kutgan yeridan chiqdi. Bo'libmi, to'y ishida onasini bek rozi qildi. Biroq Oltingul to'y oqshimila o'zining baxt va muhabbatdan umr-voyat mahrum bo'lganligini tushunib yetdi. Ne'mat xo'rak tortib uyquga ketganda, u o'nini chiqarmay ich-ichidan bo'g'ilib yig'ladi. U kunduzi chiroyli yasinib, chandurmay kulib yuradi. Ammo kecha uning uchun do'zax edi. Ne'matning qizg'uch, purlishib ketgan soqolsiz chiroyi, do'ng peshonasi ostidan kishiga begizda qaraydigan cho'nqur ko'zlari, ching yumilgan qonsiz lavlari uni qo'rqitadi. Bo'libmi uning badani hatto kiyim-kechaklardan chiqib turadigan ig'ilning purqiga o'xshaydigan bir xil puroq uni seskantiradi. U chiroyini ko'rmaslikka, bu puroqdan qochib qutulishga uning amali yo'q edi. U o'zini kundan kunga solib, ruhsizlanib ketayotgandek sezadi. Uning aksicha, onasi kuy o'g'li Ne'matni ko'rsa, echilib yayrab, yosh cho'kaladek xuluq chiqarib ketadi. Uning bilan tumshiqtirishib, soatlab kusuldishib o'ltiradi. Bundaq chog'larda Oltingul Ne'matga asli onamning ko'ngli bormaydigan deb o'ylab, ko'ngli g'ash bo'ladi. Oltingul bir kuni yumaloq bozordagi do'konga ketib berib,
bozordan qaytgan To'xti qori bilan Zaynabni uchratdi. Oq yuzlik, qora qosh, qora ko'z, qo'yiq burutlari o'ziga yarashib turgan To'xti qori hili quchqidagi qizini erkalatsa, hili Zaynabga omroqlik bilan bir narsalarni deydi. Zaynab qiydigandek qopoqlarni suzatdi-yu, chidiyolmay yana kulib salatdi. To'xti qori balini soyi qilib turib, Zaynabning qo'liqiga nimalarnidir deb pichirladi. Zaynab qip-qizil bo'lib, ko'zlarini xumarlashtirib kuldi. Shu chaqda oldi tarafdan kelayotgan Oltingulni ko'rib qilib, izzat tortib bo'lg'ay, ro'milini o'ngshigan bo'lib yonga qarab oldi. Oltingul tol chiviqdek egilib, To'xti qoriga kulimsirab salom qilib o'tib ketdi. To'xti qori bilan Zaynab Oltingulni shu hamon aslardan chiqarib etishdi. Lekin Oltingul xili-xiliga kelgan bu bir jup yosh xotinni xeyli kunlargacha xiyolidan neri qila olmadi. U aqlini belgidek bo'lgan chaqlardan tortib, cho'ng bo'lganda To'xti qoriga yotliq bo'lishni orzu qiladi. Pokiz, muloyim, mehr issiq bu yigitda to'g'riqliklarda tepilmaydigan qandaqdir alohidliklar bor edi. O'zi garchi onasining ro'yi bo'yicha ne'matga tekkan bo'lsa-mu, To'xti qorining Zaynabni olganligini anglaganda, "Pomichikning qizining ajab tali katta" deb chidamay qolgan edi. Bugungi bu uchrashish uning qalbida ko'milib qolgan o't uchqunlarini biroqli yelinjitibdi. U o'zining To'xti qorini unutib ketilmayotganligini his qildi. Oqshimi u butun vujudidan ig'il hidi kelib turadigan ne'matning yenida ko'zlarini ching yumib yetib, To'xti qorining qop-qora, qo'yiq bo'riti ostidagi lavlarini, sal masxar qilayotgandek kulimsirab qarashlarini, ochisining to'yida uning bilan beqishib usul o'ynaganligini, onasi va ochilaridan yoshirincha Qizilgul shexiga qo'nib turgan bulbulning ko'rinishini kashsalab, atrofiga to'r to'qib tayyorlagan shoyi yog'liqining To'xti qoriga berolmay qonchilik ovor bo'lganligini ajoyib ishtiyoq va afsuslik ichida o'ylab ketdi. O'ylagancha uyqusi qechib, u yandan bu yonga o'rilib, to'lg'inib, tongning qandoq yo'rib ketganligini sezmay qoldi. Oltingulning yenida yotgan ne'mat uning to'xtamay ulug' kichik tinishlari va uyan-buyan o'rilishlarini sezmay qolmadi. U Oltingulni uning o'zidan bekrak tushunatdi. Ular bir mahallada cho'ng bo'ldi. Kichik vaqtlardan tortib Oltingul ne'matga nazar ko'zini silib qo'ymaydi. Sal cho'ng bo'lganda-mu uningdan qechib yurmaydi. Ammo bechora ne'matning ko'nglida Oltingul bu dunyoga go'yo o'zi uchun yaralgandek bir xil tuyg'u bor edi. Uning o'zini yaratmaydiganligini, Oltingulning onasining uni Vilaxunbayning o'g'illariga soyi qilib yurganini bilsa-mu, uni ko'nglidan chiqara olmaydi. Doim yo'llardan, bozordan, etizdan Oltingulning chiroyli bo'ylarini izlaydi. Uning noz karashmalik ovozi, kulgisini quloqlarini ding tutib, butun vujudi bilan anglaydi. Oltingul yenidan o'tib ketib etib, "Qumoq bashtas, nertira?" deb ishtirivasimu, uning badallari hayajondan titraydi. U Oltingulning orqasida talmirib yurib, uning o'ziga o'xshash oshiq bechora ekanligini. U To'xti qorining o'tida har qancha ko'yib pissimi, To'xti qorining uning parvo qilmaydiganligini bilib olgan edi. U ichida, "Xap to'xtab tur. Hamon bir kuni olqinimga tushsam qo'san" deb o'ylaydi. Uning qumoq beshi xilma-xil plan, hiyla mikrlar bilan to'lib ketgan edi. 1950-yillarda to'g'riqlikda yuz bergan osmon-zamin o'zgarishlar uning barliq orzu-armonlarini reallikka aylantirdi. U ezilgan, xorlangan Nomrod dehqonning vakili sifatida o'tirg'i chiqib, kichkida Vilaxunbayning nevrisi bilan chelishib o'ynaganda sunib ketgan qo'lini egiz ko'tarib, Vilaxunbay va uning o'g'illarining ustidan yig'lab turib shikoyat qildi. Cho'ng yig'illarda o'tirg'i sakrab chiqib, ovozining boricha shuor to'ladi. Shundoq qilib, u to'g'riqliklar emas, rayon, nohiya bo'yicha hammaga to'nildi. Xizmat atritidagilar uni o'zlari bilan elib yurib, rayon, nohiyalarda ichilgan muhim yig'inlarga qatnashtiradi. Uningga muhim vazifalarni topshiradi.
u to'g'raqliqdagi tunji kompartiya a'zosi. To'g'raqliq yezisining tunji boshlig'i. To'g'raqliqda qurilgan oliy kooperativning mudiri bo'ldi. U amdi to'g'raqliqdagi har bir odamning taqdirini uyan-buyan qila oladigan qudratga ega edi. Shu kunlarda u Oltingulning o'ziga boshqacha qiziqib qaraydigan bo'lib qolganligini sezib, texim ruhlanib ketdi. Yerning tagida medirlagan ilonning tevishini sezalaydigan bu xilichxon uni o'zi izlab kelib, Oltingulni uningga berish o'yi borligini puratganmi bo'ldi. Namat xushal bo'lib ketganligini chondurmay, boshqa gaplarni qilib, hech nimani sezmagandek o'ltirdi. Bu xilichxon "Beshingni yeydigan tas, nimanga holta atsan, xap to'xtab tur" deb ichida mingni tillab, ikkinchi qitimda qizini agashtirib keldi. Parqirab turadigan shaptul chechki rangli tovar ko'nglik. Qora jiletga marjon to'pi kiygan Oltingul agimach kirpiklar bilan o'ralgan cho'lpon ko'zlarini yo'g'on echib, o'ziga hayronlik va havas bilan tikilganda, Namatning beshi osmonga yetdi. Demisimu, bu dunyoda hech narsa uni Oltinguldek xush qila olmaydi. Biroq to'y kechisi Oltingul hadab o'zini elib qochdi. Atisidan boshlab mijasim yo'q deb ayrim uyda yetib oldi. Bu xilichxon kelib, uningga qandoqdir bir nimalarni ichirib, goh hayva qilib, goh aldab ayvashga keltirganmi bo'ldi. Lekin Oltingul yotqanda muzdek sovuq holati yotadi. Tumshuqlarini elib qechib, ta'dir qarab, uni g'azab va rashk o'tida yondiradi. Shu til bilan tasvirligisiz ko'ngilsizlikdanmikin yoki boshqa sabab bormikin, Oltingul ta hozirgacha qo'rsoq ko'tarmadi. Namatning ko'nglidagi g'oyivona muhabbatning o'rnini bora-bora gumon, norozilik va g'azab egilashga boshladi. Oltingul qanchalik nima edi? U xolisa Oltingulning kashini bir kundala to'g'rilab, o'zi xohlagani chekib tanlab turib ola oladi. Ular niyatini buzsa, to'g'raqliqdagi har qanday qiz cho'kan uning olqinidan qutula olmaydi. U degan kim ha? To'g'raqliqda azaldan uningdek hamma odamni og'ziga qaratgan. Degani degan, atgani atgan bo'ladigan yana bir mansabdor o'tgan emas. Buningdan keyinmi o'tmaydi. Buni Namatning cho'ng dadisi Qurban baxshi oldin ola pul silib belib olgan. 90 yoshga kirgan cheg'ida bir kuni kelinining beshini yarib esib ketgan bechora Namatni urayotganligini ko'rib, "Ha, kelin, kimni urayotganligingizni bilamsiz? Mushu ojiz bolangiz cho'ng bo'lganda, yurtni titratadigan katta odam bo'ladi. Siz uning onasi, uningga hargiz yomon ko'zda qarag'uchi bo'lma" degan edi. Pol degan shundaqmi to'g'ri chiqamdigan? Uning cho'ng dadisi Qurban baxshi haqiqatan karomat odam edi. Elishib qolgan kishilarni peri o'ynatib saqayta oladi. U baxshilikmi, polchilikmi, tiyiblikmi qiladi. Lekin azaldan kishilardan bir narsa talab qilmaydi. Bersa hashqallo deb oladi. Og'rib qolgan odamlarning uylariga berib davolaydi. Dadisidan kichik qolgan Namat cho'ng dadisiga bek omroq edi. U bir ishlar bilan mashg'ul bo'layotganda ko'zlarini mo'ldirlatib paygohda tugilib o'ltiradi. Birar ishga buyurgan hamon sakrab qopib, buyurgan ishni yugurib yurib ado qiladi. U tang tushlar bilan o'ynash, odam ko'p yerga berish baxtidan mahrum edi. Uni cho'ng odamlarmi, ushoq bolalarmi, hatto qurt qo'ng'iz, hasharotlarmi bo'zaq qiladi. U sal cho'ng bo'lganda, cho'ng dadisi uning beshini yerlar bilan qo'shib tushirib etib, beshiga undek yumshoq, ammo nihoyatda sisiq bir dorini sepib, pokiz mato bilan ching tengivdi. Dastlabki 1-2 kunda beshi lovuldab ko'yayotgandek o'rtinib, ikki ko'zi cho'chirib chiqib ketadigandak ching qilib, ko'zlarini ocholmay qoldi. 3-kunidan boshlab og'riq chidab turg'usiz qichishga aylandi. U shuncha azoblarga tishini tishlab turib bardoshlik berdi. Normal odam bo'lib yashash uning eng cho'ng orzusi edi. Bu orzuga yetish uchun badal to'limisi bo'lmaydi. Uning yarisi saqaydi. Biroq u chochlaridan manguga ayrilib qoldi. Uning beshi mis qozonda qizg'ush parqirab turadi. Namat buningga rozi bo'ldi.
tomoqni cho'kirib kiyib, belini mahkam bog'lab, nada odam ko'p bo'lsa shu yerga berib, tang tushlarining qatoridan qolmay yuradigan bo'ldi. Ne'matning dadasi u kichik chog'larida o'lib ketgan edi. Ne'mat 13 yoshga kirgan yili cho'ng dadasimi o'lib ketdi. Onasi g'alati mijozrak, ochiqi yomon ayol edi. Chochlarini salvortib, yirtiq, sangul-sungul kiyimlarni kiyib, bolalariga varqirab-jarqirab yuradi. Qiynatisidan o'ginib olgan yerim yoti hunriga tayinib, ba'zi nodon ayollar bilan amalsiz qolgan bechoralarni aldab, noyda tasta kun o'tkazadi. Oyishxon baxshidan tortib, avlodma-avlod baxshilik, teyiblik qilib kelgan bu jamiyatning oti kasbi Ne'matga kelganda uzilib qoldi. Ne'mat Kompartiyaning bunda qishlarni yaxshi ko'rmaydiganligini bilgachga, kishilarning oti bo'visi haqida gap echib qilishidan hazar aylaydi. Onasini dam selish, o't ko'chirishdek ishlardan to'sib, uningga oyma-oy un, yog', o'tin yetkazib beradi. U 1957-yili atiyozda viloyatlik partiya maktabida 3 oy o'qib kelgandan keyin aktiplarni 15 kunlik o'rganishga tashkilladi. Har oqshimi qora chiroq yo'riqida u partiya maktabidan elib kelgan bir bog'lam materialni Yemitaxun ko'pchilikka o'qib beradi. O'qib bo'lgandan keyin Ne'mat o'zi bilgancha tushuntiradi. Orqadan hammaylar g'ul-g'ul qilishadi. Bir kuni Ne'mat so'zlab yetib, noiti ishonch bilan: "Men sizlarga deb qo'yay, Xudo deganni, do'zax, jannat deganni azaldan hech kim ko'rib boqmagan. U faqatla azguchlar bilan aldamchi mo'llalarning xalqni aldash uchun o'ylab topgan hiylasi. Ishonmaydiganlar bo'lsa, qani Xudoni kim ko'ribdi? Do'zax jannatni o'z ko'zi bilan ko'rib kelganlar bormi-ki? Jannat degan kommunizmning o'zi shu. Biz uni o'z qo'limiz bilan quramiz. Bizning kompartiya bor narsaga ishonadi. Yo'q, xiyoliy narsaga ishonmaydi. Kompartiya a'zolari aytiblar, ko'nillikdan, xurofotlikdan chak-chigra ajratmasak bo'lmaydi. Qani qaysinglar menga agishib Xudo yo'q deyalaysizlar. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Çataq bo'ldi. Bir qism dehqonlar o'z yerining bug'dini o'rg'ilib turdi. Qolganlarmi o'z oldimizga o'rimiz, bizga yer bo'lib beringlar deb g'alaba qilyotdi. Qanday qilamiz? Biz hech kimga eg'rimizni solmaymiz. Hammani qilgan shu Ne'matdoz bilan uning qo'lchimoqchilari. Hammamiz yig'ilib viloyatga berib arz qilaylik. Oqmisa, Urumchi, Bejonga boramiz. Qanday ko'prasiya ekan o dehqonning bug'dini tortib oldigan. Buğday terib, haqq topshirib qo'yib, yana haqdan tilab yeganmi ishmi? Urunglar avoham qopaqni, tuli tilini chaynayvermisan. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Assalomu alaykum hurmatli radio anglag'uchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda yer qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday quramiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali quramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mashunda ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi.
O'ltirganlar qanday qilishni bilolmay, o'g'irliqcha bir-biriga qarashdi. Ba'zilari qo'rqinishdan titrab, og'zi gapga kelmay qoldi. Hatto Yusufmo beshini tuvan silib jim o'ltirib oldi. Rayondan kelgan Qodir Namatning qo'liqiga pichirlab, uni sirtqa elib chiqib ketdi. Bir necha kundan keyin uni rayondan chaqirtib, so'lchillik, oldiranqulik qilding deb tanqidlabdi, degan gaplar tarqalib ketdi. Namat shuningdan keyin undaq gaplarni qilmaydigan bo'ldi. Lekin uning bu so'zlari bir necha kunga qolmay, rayon, nahiya bo'yicha hamma odamga pur bo'lib ketdi. Ba'zilar uni maqtadi. Ba'zilar uningdan texmi qo'rqadigan bo'lib qolishdi. Ko'p sonliq kishilar yoqsini tishlab sukut qildi. Qandoq bo'lishidan qat'iy nazar, Namat texmi dondor odam bo'lib ketdi. Shuningga yarasha ruhlanib, osto'li samirib, rang tuzab qoldi. Bu Xilichxonning qo'liqiga qo'yib turishi bilan Oltingul to'xtamay Namatga ham o'ziga yangi kiyim tiktirdi. Shu yillari Namat rayon kadrlariga o'xshitib ko'k shiriq chopon, yangi harbiychi quloqcha, kalt qo'nchliq o'tik kiyib, choponining yonchuqiga qalam qistirib yuradi. Egiz qora oti gidiyib o'ltirib, kishilarga zarda bilan hayva qilib so'zlaydigan bo'lib qolgan edi. Bir kuni Namat Oltingulning o'ylidagi supida o'ltirib, cho'risiga to'r tutilib, gul kashlangan bir qo'l yog'liqni yeli yeyib, yeli qatlab xiyolga petib qolganini ko'rdi. Oltingul Namatni ko'rib huduqib, yog'liqni ishtik orqasiga yo'shirdi. Namat Oltingulning qo'lini qayirib, yog'liqni elib oldi. Nima bu? Yog'liq silay to'qigan. Qachon? Bultir to'qigan. Bulturning yoqi menga bermabsan-ku. Berdigan odaming bormidi? Men hozir beray deb. Amisa, ajab men ko'rib qolsam yo'shirib ketding-ku. Voy, nima deganlari bu? Mening silidan bo'lak odamim nemish qiladi ekan? O'sh, gapim bor deb qilavergan bu odam. Men senga deb qo'yay, hushingni yig'ib yur. Undaq gapsiz anglab qoldigan bo'lsam, tug'ilganingga pushaymon qilib qolsa beka. Namat shuningdan keyin fursatini tepib, To'xti qarining yurkini bir mujib qo'yishni ko'ngliga pukib yurdi. 14-bab 1957-yilining o'rmi fasli yetib keldi. Avval o'chki buloq tarafdagi tutash ketgan yerlarning bug'doyi pishdi. Qolgan yerlarning bug'doyimi baslashgandek tangli sarg'ayishga boshladi. Bu yil bug'doy rosa o'xshagan edi. 3-atrofdagilar bug'doyni oilalarga bo'lib berdi. Dehqonlar ayol, ulug' ushoq tang etizga chiqib, oldirish o'rmiga tushib ketdi. Hatto o'rin tutib yetib qolgan buvoy mo'maylardan tortib, ushoq bolalargacha boshaq terishga qatnashdi. 3-atrofdagilarni ko'rib, boshqa atrofdagilar turolmay qolishdi. Kooperativga qo'shgan yeri ko'prak dehqonlar bilan ba'zi oldirang'u, sapro mijoz kishilar etizliq chiqib, o'z yerining bug'doyini o'rishga tushib ketdi. Birinchi atrofning qolgan a'zolari atrof buğaltiri To'xti qarini o'rib elib, bug'doyni bo'lib berishga qistadi. To'xti qari ularning orasidan mingtasi sug'urilib chiqib, atrof boshlig'i Abdug'ini Yaxunning uyiga yugurdi. Xotinidan uning kooperativ ishxonasiga ketganligini anglab, kooperativ ishxonasiga bordi. Vilaxunbayning yo'g'on darvozasidan kirib, o'ylida to'rdagi ishxonaning eshik panjarasidan borishib turgan dehqonlarni ko'rdi. Ularmu qanday qilishini bilolmay, ahvol uqili kelganlardek qiladi. 3-atroflik bir dehqon To'xti qariga "Attiganning yoqi viloyatdan kelgan kadrlar majlis ichibotidi" dedi. Bir necha aktiv dehqon chiroyi jiddiy tus olgan holda to'xtamay uyandan bo'yonga mengishib yuradi. Majlis ichibotganlar uzoqqa qolmay tarab chiqishdi. To'xti qari Abdug'ini Yaxunning oldiga ishtik berib, uni bir chetga tortib, "Chatoq bo'ldi. Bir qism dehqonlar o'z yerining bug'doyini o'rg'ilib turdi. Qolganlarmi o'z oldimizga o'rimiz, bizga yer bo'lib beringlar deb g'alva qilyotdi. Qanday qilamiz?" dedi. Kimdir biriga gap qilgan bo'lib, To'xti qariga ko'z selib turgan Namat birdilla uningga qarab, zahar xandilik bilan varqirab ketdi. Qanday qilatdiq? Qachongacha miki, ko'msam pishamikin, yapsam pishamikin deb yuramiz. Qo'rsqimizda og'riqimiz bo'lmasa, ichimizda bir yer tortishmasa, qo'limizga dumba elib, jajisini beramiz. O'g'il bola erkak bo'lgan ekan. Qanday haq bu? Ikki to'ktok haram zardlarni boshqara olmay, xotin kishilik manqisini eqitib, paloqlab yurib ketadigan.
Oy, qani axon, nadin topdinglar bundaq lamzalla odamlarni? Buğaltırlıqqa odam chiqmagan bo'lsa, avul maktabni yengib bitkizgan jigiri bor bolalarni ishirtinglar bundaq. To'xti qori dastlabda nima ishliqini anqirolmay hayron bo'lib qoldi. Keyin birdilla o'ngib, Hey, toz, nimaga yo'g'on so'zlaysan? Qog'ib po'q yemasda. Ajab odamga zahrini sanjib ketding, ha? Ajab qursqing og'irmasa, tortishmasa deb ketding, ha? Gaping bo'lsa oshkora qilmamsan. Ala unda buğaltırlıqni, ochsinglig'ini eppa. Men sendek maynatdozning buğaltırlıqni qilgucha eslib o'lib olarman, ha? dedi. Abdug'ani oxun to'xti qorini Bo'ldi, gap qilmaslar. deb tortib so'rab elib chiqib ketdi. Namatmu xuddi uni bo'g'ib qo'ymasa dardi chiqmaydigandek orqasidan devayligini chiqoldi. Tushdan keyin viloyatdan kelgan ishki kadr, aktiplar va partiya ittifoq a'zolarini yig'ib majlis ochdi. Majlisdan keyin kooperativ boshliqlari bilan atrat berib, bug'doy o'rayotgan dehqonlarga Dehqon qarindoshlar, o'rib bo'lgan bug'doyni o'pchi hisoblaymiz, o'pchi taqsim qilamiz. Bu yuqoridan yo'l yo'riqi, hech kim o'z oldiga yutkinmasin. Biz sizlarni bizga kooperatsiya qurib beringlar dedikmi? Biz azaldan o'z oldimizga terichilik qilib jamba qilib kelgan. Bundan keyinmi shunday qilamiz. Kooperatsiyaga kirmaymi, jinimizni baqolaymiz. O'zimizning yerini o'zimiz terilaydiganmi gunoh bo'ldimi endi? Agar shunday bo'lsa, boshqa kelganini ko'raylik. Qani, bizni nima qila oladi ekan? 3-atratdagilar o'rg'oq bilan etis qirig'i qo'yib qo'ygan dumbalarni elib, kadrlar bilan aktivlarni qo'g'lab surib ketishdi. Yusuf orqada qilib ularni to'smoqchi bo'lganda, At yozdi 3 odamimizni urib, chala o'li qilib qo'ygan Yusuf degan sen-ku. Tayoq deganning qandoq bo'lganligini senmi tetib baq mana. deb tutib elib, bo'lishig'i urib uyiga tashlab qo'yishdi. Qiyni qizib turgan dehqonlar Yusufni urib, kadrlarni qo'g'lab yetib, puxodan chiqqandek bo'lishdi. Ular kadrlar bilan aktivlarning Yusuf bilan kori bo'lmay, qanday qaytishganini do'rishib rosa kulishdi. Ular ruhlangan. Ko'ranligan holda qolgan ishki atratdagilarni o'zlariga ag'ashtirish uchun mahallaning yuqorisiga qarab mangdi. Birinchi atratdagilarning bir qismi o'z oldiga o'rma o'rvatadi. Ko'p qismi qo'li ishga bormay, etiz beshiga yig'ilib elib quruq parang so'qib turishadi. 3-atratdagilarning kelayotganligini ko'rib, ishlayotganlarmi, bekor turganlarmi tangla o'rilib qarashdi. Yerimni o'zim teriyman deyish gunoh emas. Kompartiya o'z erkinligimizni qo'limizga bergan. Yerimizni o'zimiz teriymiz, o'zimiz o'rib, o'zimiz yig'imiz. Foyda ziyniga mana o'zimiz ega. Biz hech kimga eg'rimizni solmaymiz. Hammani qilgan shu Namatdoz bilan uning qo'lchimoqchilari. Hammamiz yig'ilib viloyatga berib arz qilaylik. Oqmisa, Urumchi, Bejonga boramiz. To'xtanglar xaloyiq, o'pganlarni besib olinglar. Kishilar Abdug'ani oxunning tamkin ovozini anglab, uningga qarab qilishdi. Hech kim uning nadin paydo bo'lib qolganini ko'rmagan edi. Bug'doylarimiz pishib, to'kilib ketyapti. Oldi bilan uni o'rib yig'ib olaylik. Mushu bug'doy bo'lmasa, yilni qandoq chiqaramiz? Xotin bolalarimizni qandoq boqamiz? Tayyor oshni tashlab, bir-birimizni bo'g'ishib yurmaylik. Kooperatsiyalashish boshqa bir kimning emas. Kompartiyaning ko'rsatgan yo'li. Bu yo'lda mangmay kimga arz qilsaqmi bekor. Qani, bug'doy o'rimiz deydiganlar mening kaynimda menglar. Vaqtni o'tkazmay ishimizni qilaveraylik. Yuringlar xaloyiq, bizga agashsanglar ziyon tortmaysizlar. 5-6 odam ishkilanmay uning orqasidan mangdi. Qolgan 10-15 odam sal ishkilanib ondan agashdi. Abdug'ani oxun ishtik mengib etiz beshiga qarab ketyotdi. Uning orqasidagi odam borgan seri ko'payotdi. G'ani babkarni tutib kelib, adibini beraylik. U dehqonlarni boshlab ketmasin. O'ltirib yetadigan ko'kan bu G'ani degan. 3-atratdan kelgan Osmon bilan uning yenidagi ishkilan Abdug'ani oxuning orqasidan qo'g'lamoqchi bo'lishdi. Qizil soqol, yeshil ko'zlik Husayn oxun degan mo'lla odam ularni to'sib oldi. Oldirmanglar. Hamma ishning yo'li bor. Abdug'ani oxunning topgan dadisi texi hayot. Bola deganni dadi boshqurdi. Husayn oxun shu yerdilla Udul mahallining sirtiga chiqib, yo'lg'uluqda qo'y beqiyotgan Hodi oxunning yeniga bordi. U ayni yillardagi Salih babkarga qo'yib qo'ygandek o'xshaydigan.
egiz bo'y, ikki mursi oldiga chiqib turadigan. Chiroyi tatirang'u odam edi. Chiroyidan ochiq yomonligi chiqib turadi. U Hüseyin mo'lining gapini anglabla uyga qaytib keldi. Xotinini avatib, Abdug'ani oxuni chaqirtib akilib, uyga kirishigila kaltak bilan urib ketdi. Abdug'ani oxuning tushuntirishiga quloq solmay, oq uzun soqolini titirtib, Bugundan tortib, kooperatsiya deganga yaqin yo'lamaysan. Etuzga chiqmay qo'y boqsan. Agar gapimni anglamasang, sendek tuzkorni o'z qo'lim bilan o'ltirib ko'mib o'taman. deb varqiradi. Abdug'ani oxun dadisining mijozini belgashga qarshilik qilmay, qo'y boqila bormoqchi bo'lib mangdi. Chiqibla qo'y boqila bormay, bug'doyliqqa yaqin yerdagi cho'nqur bir eriqning ichida mo'kinib yotdi. Oqshimi qo'rsiqi echib chediyolmay, bir kichik bolani avatib, xotiniga non ochiqtirib yedi. Eriqning ichi nam salqin edi. U o'zini tashlab rohatlanib uxladi. Tong yo'rig'anda mahallasiga yiroq yo'llar bilan kooperativ ishxonasiga bordi. Kooperativ hovlisi seriq kiyimlik askarlar bilan liq to'lib ketgan edi. Askarlar hovlida o'ltirib g'izo yeyotdi. Cho'gin ko'tirgan ikki bola ularning kurishkalariga choy qo'yib beriyotdi. Namat harbiycha yiling chopinini yepinchoqlagan holda ishkirki ishxonadan chiqib Abdug'ani oxunni ko'rdi-da, uningga oshxonadan bir cho'gin choy akilib, ishkirdagi boshliqlarga choy qo'yib berishni toplab qo'yib kirib ketdi. Abdug'ani oxun choy ko'tirib kirganda, Namat uni turda o'ltirgan 50 yoshlardagi xomsimiz kishi bilan yoshroq ofitserga tunishtirib, Mana bu muavin mudir Abdug'ani dedi. O'ltirganlar uningga qarab kulimsirab, boshlarini langshitib qo'ydi. Abdug'ani oxun ularga javoban qo'lini maydisiga qo'yib salom qilib bo'lib, Namat ko'rsatgan o'rniga berib o'ltirdi. Uning ko'zi udulidagi tomga qator yo'lab qo'yilgan miltiqlarga tushdi. Miltiqlar g'uva qorong'ulikda voldab ko'zga tashlanadi. Tushga yaqin kooperativ ishxonasi oldiga 70-80 ga yaqin odam yig'ildi. Ularni atrat boshliqlari odam avatib yig'ib kelgan edi. Ko'p qismi etiz beshidala kelganlikdan o'rg'oqlarni elib olgan edi. 3-atratdagi Osmon, Sodiq oxun boshliq bir nechasining to'p oldiga o'tib o'rpiyib turishidalla yaxshi niyat bilan kelmaganligi, biror ish chiqarmoqchi ekanligi bilinib turadi. O'yli ishga echilib miltiq ko'tirgan ishga askar chiqib, ikki tarafda miltiqlarni mo'risiga esib turdi. Orqadan viloyatlik jehiy idorasining boshlig'i, chochlariga oq kirgan, xomsimiz odam bilan yeshi bir yerga berib qolgan cho'qur yuzlik tarjimon, yosh ofitser, rayon boshlig'i qatorliqlar chiqib, yog'och o'rindiqda dehqonlarga yuzlanib o'ltirishdi. Namat oldiga chiqib birdam tog'dan bog'dan so'zlagandan keyin jehiy idorasining boshlig'ini so'zga taklif qildi. U yer bu yerdan shalong chavak ovozi anglanib yo'qab ketdi. Dehqonlar viloyatdan kelgan bu katta amaldorga qarab bir pas jim bo'lib qilishdi. Boshliqmu oldirmay, uzun mata yektikining oldidan tuklik maydlari ko'rinib turadigan. Uzun soqolliq, qayrimi burutliq, do'p tomoq kiygan, onda sanda ba'zilari sallamo o'g'irib olgan. Teqimlarda uzun pichoqlari sanglab turadigan, chiroyi oftobda kuyib, qo'llari bilan yalang'idoq putlari daraxt qo'ziqidek bo'lib ketgan, kiyimlari ko'ni bo'lsa-mu jeni chang. Bir-biridan bo'yliq bu odamlarga bir boshdan ko'z yugurtib, xuddi ularning ichidagini bilib olmoqchi bo'lgandek qarab ketdi. Ishki o'tirda surlik bir jimjitlik paydo bo'ldi. Bu jimjitlik yana bir pas so'zilsa, xuddi biror ish yuz beradigandek, hamma odamning nerv talolari ching tortilib chekiga yetganda, boshliq salohiyatiga mos bo'lmagan inchika ovozda so'z boshladi. Cho'qur tarjimon uning so'zini udulliq tarjima qilib berdi. Dehqon akalar, yaxshimisizlar? Men so'zimni boshlashdan burun sizlardan bir savol so'rab olay. Sizlar dehqon degan gapning ma'nosini bilamsizlar? Kishilar bir pas tengirqab qoldi. U yer bu yerdan Bilamiz, dehqon degan teriqchilik qiladigan haq degandek ovozlar anglandi. To'g'ri, dehqon degan kuzda bug'doy teriydigan, atiyozda parvish qiladigan, pishqanda o'rib tepadigan, kishilarni hayot uchun zarur bo'lgan oshliq bilan ta'minlaydiganlar deganlik.
Şuna sizlarning buğday o'rishinglar yaxshi ish. Ammo kooperatsiya bo'lgandikan buğdayni o'z oldinglarga ep ketmay, kooperatsiyaning tuzum bo'yicha bir taraf qilishinglar kerak. Qandoq kooperatsiya ekan u dehqonning buğdayni tortib oldigan. Buğday terib, haq topshirib qo'yib, yana haqdan tilab yeganmi ishmi? Urunglar avoxam qapoqni, tilini chaynayvermisin. Dehqonlar g'urrida yopirilib kelishiga ikki askar ularni to'sib oldi. Kadrlar darhol ishxonaga kirib ketishdi. Bir necha dehqon berib, ikki askarning quroliga esildi. Askarlar qurolni bermay, yenicha mengib o'zlarini qo'g'digan holda ishxonaga kirib eshikni taqib oldi. Dehqonlarmu, ichidagi kadr askarlarmu hayajon va g'ulg'ul ichida edi. Dehqonlar eshikni qandoq etishni maslahatlashyotdi. Uningdan keyin qandoq ishlarning yuz beradiganligini xiyollig'imi keltirmaydi. Ishik ichidagi askarlar bo'lsa, qurollarni qo'liga elib tayyor bo'lib turadi. Ba'zilari Komandir, biz nima uchun ularning adibini bermay, qo'rqib bu yerga kirib olamiz. Bizga buyruq bering, biz ularni chekindiraylik, deb talab qilishadi. Ofitser o'zi hayajonlanib tursimu, oldirab ularning talabiga qo'shilmadi. U to'nglikdan o'g'ziga chiqib pastga qaradi. Uch dehqonning ishkini jalaxiltib tepayotganligini ko'rib, topanchasidan osmonga qartib o'q chiqardi. Miltiq ovozini anglab kishilar o'diqib to'xtab qolishdi. Shu chaqda Osmon: "Yurtdoshlar, qo'rqmanglar. Askar paxta miltiqda qushqosh etyotidi, hech nima qilolmaydi", deb varqiradi. Orqasiga qaytmoqchi bo'lib turgan kishilar yana to'xtab eshik tarafga qistab keldi. Osmon bilan yana bir uzuntura odam eshikni jon jahli bilan tepishga boshladi. Eshikning bir qanoti sunganda, eshik oldidagilar tantana qilib cho'qan selishib, eshikni do'mbizi bilan ishtirib ochmoqchi bo'lishdi. Shu chog'da orqa-orqadan 3 pay o'q etilib, 3 odam yerga yiqildi. Ularning badanidan etilib chiqqan qon eshik oldini qip-qizil bo'yayotdi. Qolganlar o'la tirilishiga boqmay yiqilib qopib qochdi. Birdamdala eshik oldida yiqilib yotganlardan boshqa insijin qolmadi. 3 odamning biri yenicha, ikkisi dum yotadi. Ularning biri Osmon, yana biri Husayn Molla edi. Uning salasi sal neriga do'milab ketgan bo'lib, choch soqollari yiroqdan qondek qizil ko'rinadi. Marjonga o'xshaydigan yeshil ko'zlari o'chiq qolgan edi. Ishik echilib, askarlar bilan oktiblar sirtqa chiqdi. Yotqanlarning go'ran tomirini tutib tekshirib ko'rishdi. Husayn Axun allaqachon jon uzgan edi. Osmonning holimi bek bo'shda qiladi. Mo'risiga o'q yegan Umar ismlik yana bir yosh bola qonsirab o'shsiz yotadi. Osmon shu kuni xubtanga qolmay jon uzdi. Amdila 16 yoshga kirgan Umar viloyatlik doktorxonada shikoyat etib, bir qo'lidan ayrilgan holda qaytib keldi. Bu voqea yuz berib bir necha kundan keyin to'g'raqlikdan yana 4 odam qo'lga elinib, har biri 10-15 yillikdan kesilib ketdi. Sodiq Axun boshliq 17 odamga buzuq unsur qalpoq kiydirildi. Qo'lga elingan, qalpoq kiydirilganlarning uylari oqtirilib, tag'ir-tag'irlab oshliq, chorva mollari musodara qilindi. Shu yili qishda Saybaq bozorida sakrab ilgirlash kommunasi qurilib, to'g'raqliq bu kommunaning bevosita qarashliq do'yi bo'ldi. Yusuf kommunaga o'stirilib suv kadri bo'ldi. Kommunaga boshliq bo'lishni tama qilib yurgan Namat nemishqidir o'salmadi. U "Mushu haq o'ziga muqildi, menga muqildi", deb to'g'raqliqlardan og'rinib, bir mezgil qiydab salbiyib yurdi. Qiydiganning foydasi yo'qligini ko'rib, asta-asta o'ngshilib qoldi. Har nima degan bilan to'g'raqliq do'yining boshlig'i deganlik, to'g'raqliqning egisi, eng chong huquqdori deganlik. To'g'raqliq nohiyaga, bozorga yiroq o'z oldiga bir yurt. Bu yerga osonlikcha mashina, harvi kelolmaydi. Bu yerga oldirab kadr kelmaydi. Kelsimu bir ishga kun turibla ketishga oldiraydi. Shunga Namat bu yerda o'zi bek, o'zi xon bo'lib xolig'ini qila oladi. O'stimda pichiqi o'tmas muavin boshliq bo'lgandan to'g'raqliqning o'z oldiga so'rgan afzal emasmi? Namat yana qora etiga minib gedeyib yuradigan bo'ldi.
Bo'libmi, istil tuzitish harakati boshlanib, kishilarga hayvi ko'rsatilgan fursat kelganda, u texmi ruhlanib ketdi. Bu qitimqi harakatda İbrahim Gejang bilan Sidiq Oxunga, yana biri Tilavoldi Oxunga fikr ko'p tushdi. Emit Oxun ommaning fikrini ratlab, tutamga chiqmaydigan parcha-purat gaplarni qisqartib etib, u uchining aksil inqilobiy gap so'zlarini ratlab chiqdi. Emit Oxun ularning aksil inqilobiy gap so'zlarini yezayotganda, peshonasi bilan burnining ustida ter tomchilari paydo bo'ldi. U bu gaplarning oshu odamlarga ko'tirib qo'pqisiz baloyi ofat elib keladiganligini biladi. Lekin o'tirg'i tushgan bu fikrlarni aynan yezib yuqoriga yo'llash uning vazifasi edi. Yezib etib ba'zi gaplarni sal siliqlab qo'yishni o'ylasa-mu, bu gaplarni hamma odamning o'ng'inini o'ylab niyatidan yenib qoladi. Ichida Put yuguriki oshqa, eg'iz yuguriki boshqa degan shu deb o'ylab ixtiyorsiz ochiq kuladi. Emit Oxun paras qilgandek, bu so'zlar badiliga İbrahim Oxun o'ngchi unsur, Sidiq Oxun bilan Setivoldi Oxun yarlik millatchi unsur qalpiqini kiydi. To'g'rilikdagi sinfiy dushmanlarning soni texmo ko'paydi. Ular kambag'al dehqonlarning sotsializm va kommunizm yo'lining yangi turmushning dushmanlari edi. Hech kim ularga ochiq chiray ochmaydi, hech tashliqmi qilmaydi. Ular proletariat diktatorisi ostida titrab, o'milab yashashi kerakdi. Ular echilib yeyilib kulolmaydi. Birariga ich sirini aytolmaydi. A'zolar bilan tang o'ltirib, tang qopolmaydi. Yangroq kiyim kiyolmaydi. Ular kuniga 10 soatlab eng ig'ir, eng maynat ishlarni qiladi. Mushundaq yashash yo'lini ular o'zi tanlab olgan. Bu xuddi shu davrning gazetlarida aytilgandek, ushqandek ilgirlayotgan poyezdning oldini to'smoqchi bo'lgan yochvak poyezd chaqlari ostida yonchilish taqdirdan qochib qutulolmagandeklar bir ishdi. Kommuna qurilgandan keyin to'g'riqlikdagi 3 atratda birdan o'pcha oshxona qurilib, a'zolar tomoqni oshxonadan yeydigan bo'ldi. Atrat qarmoqida yana tikuvchilik korxonalari qurilib, a'zolarning kiyimini haqsiz tikib beradigan. Yaslilar qurilib, ushoq bolalar haqsiz beqiladigan bo'ldi. Tomoq, kiyim-kechak, baliq yemidan qutulgan dehqonlar butun kuchini ishlab chiqarishga sarf qilishi. Mobishidan 10 ming jinglab usul elishi kerak edi. Ammo ishlar o'ylagandek oson bo'lmadi. Chunki bu almisoqdan hech kim qilib boqmagan ishlar edi. Sadda, yavash dehqonlar ularning qadimdan tortib davom qilib kelgan turmush usuli buzib etilganda, koj, shaxsiyatchi, ochko'z taraflarini oshkorlashga boshlagan edi. Kadrlar hadi hisobsiz ushoq tushak turmush mojarolari ichida nima qilishni bilmay gangirab yurishdi. Shundaqdimi yuqorining siyosatini ijro qilmay, ochliqdan sun'iy hamro qo'yib bermay bo'lmaydi. Bu sakrab ilgirlash davri edi. Dehqonlar tong yo'rmasda o'rnidan turib, ta xubdangacha tinim topmay ishlaydi. Yerim kechagacha yana siyosiy o'rganishga qatnashadi. Etizlar odam bo'yi ko'linib, qatma-qat o'g'it ko'milgandan keyin terilgan ziroatlar to'kkan yerga yarasha hosulmi beradi. Ammo bu hosul yuqoriga hasalab ko'ptirib ma'lum qilinadi. Saxta ma'lumotga asosan tushirilgan g'alla parang vazifasini o'g'irlash uchun omborlar quruqtilib qoladi. O'lib qolmaslik uchun yana yuqorining yordamiga tayanmay bo'lmaydi. Bu holatdan qutulish uchun kadrlar yerni ko'p echib, yer sonini kamroq ma'lum qilish chorasini topdi. Bu chora unumni berdi. Biroq to'g'rilikda ochqili bo'ladigan yer cheklik. Birlik hosul bo'lsa, yilma-yil eshishi shart edi. Keyingi ishlarning qanday bo'ladiganligini hech kim tasavvur qila olmaydi. Namat etidan tushmayla birinchi atratning ho'ylisiga kirib kelganda, ho'ylida qoch tutib o'chirati turishgan. Chiroyidan ochliq va horg'iliq chiqib turadigan ayol, qiyri-cho'rilar uningga burilib qarashdi. Shu hamon ba'zi chiroylarda toma oralashgan xushomatli kulgilar porqirab qoldi. Kimlardir zo'rmi-zo'r hijib egilib salom qilishdi. Yana ba'zilar ta'tir qarab o'z ko'ylari bilan bo'lishdi. Omborchi turda Oxun uning oldiga yugurib kelib etib, otxona tarafga qarab, "O Mahat qori! Oy Mahat qori!" deb tovladi.
Мәхәт qari yugurib chiqib, Namatni otdan yo'lab tushirib, otni ichkiriga akirib ketdi. Namat salom qilganlarning salamini bilinar-bilinmas iyilik elib, o'z vaqtida o'zini yaratmagan qiz cho'konlar va bir chog'larda jahonga patmay yurishadigan boyning bolalarining oldidan qopoqlarini turib, hayvi bilan mengib o'tdi. Qaysinlig'i texi az. Sizlar men ko'rgan kunning ondan birini ko'rishmiding. Xap to'xtab turish. deb o'ylaydi. Bir chetda atigan o'moch qaynatgan cho'ng qozonning qismiqini talishib, kuchukdek bo'g'ishayotgan. Ig'iz burunlari qop-qora bo'lib ketgan ushoq bolalarni ko'rgandila, uning ko'nglida bir yer titragandek bo'ldi. U omborchi bilan zabxozga qarab, Mavi omash deganni Xudoning suygili chalmay, ancha-muncha gula qaq, kavu chamg'ur to'g'rab etinglar mundaq. deb qo'ydi. Bugun birinchi atrat oshxonasida polo etiladigan kun edi. Oyda bir qitim etiladigan polo hamma odamning ishtahosini ichib, toqatini toq qilib etgan edi. Lekin dumlakli qozondan moy go'shining puruqi emas, kuchli kuyuk puruqi kelyotdi. Namat omborchining orqasidan atrat kadrlari tomoq yeydigan kichik uyga kirib ketib etib, Nimada atdinglar bu poloni? Kirsini yig'ida atmagansizlar? deb hazil qildi. Tovu desizlar dodijon, kirsini yig'idimi osh atkili bo'lamdi. Deydi omborchi xirqirab kulib. Polo yog'siz sho'yladek suyuq edi. Ispiraydi. Yo'g'on bir parcha semiz go'sht bilan o'xshamg'anliq chanmay, goldan siliq o'tib ketdi. Namat oshni yeb bo'lib, kart-kurtga kirib, omborchi damlab bergan do'rliq choyni ichib o'ltirib, atrat boshliqlari bilan parang'i tushdi. Manga qaylanglar, Hasnaxon. Mushu kompartiya haqiqatan adilmi? Anglasak, badavlat har juma kuni qozon isib, kambag'allarga osh berdi ekanmish. Matitaymo juma namozdan yinib, piqir xalqning beshig'i kumushdangi chochidi ekanmish. Lekin za hech qanday podshoh kunda 3 vaqt g'izo berib, puhrani qursoq g'imidan qutuldirmabdi ekan. Puhra degan qursoq g'imidan qutulgandan keyin amgak qilmay nemish qiladi deysizlar? Rostayla, meningcha kompartiya har qanday hukumatdan dona. Qilni 40 yerdigan partiya. Mushu xotin haqni olsak, xotin haq degan qozon beshida yurib bo'lsa, yeb to'ymaydigan, bo'lmasa qozon qo'mishni yalabmi o'tib ketadigan. Og'zimi, put-qo'limi birdan bekor turmaydigan haq. Men mushu xotin haqning chidamligiga, kuchiga hayron qolaman. Er kishini kuch bor deydi, lekin xotin kishi qildigan ba'zi ishlarga xeyli erkaklar chidamaydi. Kompartiya mana mushu xotinlarni qozon beshidan ozod qildi, kommunaning hamma ishini shular qildigan bo'lib ketdi emasmi? Bumi qadimdan bo'lib baqqan ishmikin deyman-a? Qolganlarmu rost deyishib ketdi. Mushu tug'utni olsak, bola tuqqıcha xotin kishining ustixonlari ajramish. O olamning bo'sog'isiga 7 qitim berib, 7 qitim yonamış. Bizning xotin cho'ng bolamni tuqqanda, tug'ut onasi ulgurib kelanmay, yinida o'zim turgandanglar. Xotinning jafosini ko'rib, o'shkallam ayinlib, tasqagan menmi tayyor bo'lib qolg'ili. Shu chaqda bola tug'ish mushundaq tas ish bo'lsa, xotin kishining yiniga ikkinchi yo'lamasman deb qasam qilib etgan. Qasam qilib turib 8 bola tepibsizlar. Qasam qilmagan bo'lsanglar ish bor ekanjima? Hasnaxon, yigit so'zdan, yolvos izdan yonmas degan gapni anglamaganmi? Potamxon unimsa qanday qilaman? Sizlar bilmaysizlar. U yosh vaqtlarida bak sho'xdi. Har oqshom yilimdek choplashib olib, Nemish qidir Namatning qopoqlari turildi. Bo'ldi Hasnaxon, bo'ldi qilinglar. O'zimizning gapiga kelaylik. Yuqoridan heliqidek kommuna ashxonlarini yaxshilanglar. Tozliqqa ahamiyat beringlar deb hujjat kapti. Pat arda tekshirib baholashma bo'ladigan o'xshaydi. Shunga tekshirguchilar kelguncha qozon boshlarini, vo'lini pokizroq tozalab qo'ysanglar. Jazolanib qolmanglar yana. Yana biri, atrat tavasidagi heliqidek o'g'irliqchi shaxsiy qozon isvaganlarmi bor? Buningmi ko'z quloq bo'linglar. Mushu dehqon haq deganni zodi yaxshilikni bilmaydi. Hukumat bir obdan osh berib beqivasa, chashqandek nima topsa uyga to'shib, o'g'irliqchi yavolmasa, ko'ngli qanoat topmaydi. Shaxsiy qozon osmanglar, o'pchi qozonning tomoqini yeb, kommunizm qurmaymiz desa unimay, o'zining bilginni qiladi. Ay Tudaxon, qo'shninglar ketsa tesh uxlavotamdi. Burninglarga bir narsa purab qolmaydigandi. Qaysi qo'shnimni deylar dodijon? Ilma xullarni deyman. Bu vaqtchi bilmadim. Buningdan keyin xabar ep turaman.
kechisi kuzatchilikka odam qo'yinglar. Eliqida qozon osqonlar boy qolsa, darhol uyini oqtirib, tiqib qo'ygan oshliqlarni musodir qilmasak bo'lmaydi. Anglaysizlar? 3-atrafdagilar Ekimoxonning eg'ildan 5-6 tog'ar bug'doy qo'noq tepib olibdi. Cho'nqur ko'lab ko'mib o'tibdi ekan. Undaqlarni birinchi atrafdimi yo'q degili bo'lmaydi juma. Ne'matning oldida qo'l bog'lab, "Xo'sh, shundoq" deb turishqanlar Ne'mat chiqib ketishi bilanla pichirlashib ketishdi. Boya burnunguli bir narsa purab qolmagandi deb so'raganda, tos qoldim. Bu xil chiqqan ochamning mo'risidan har kuni kechisi xilma-xil mazli puraqlar burnimizga purab turdi deb saqili. Undaq degili bo'landi. Bu xil chiqqanlar emas, uning qizlari, kuyovlarini bir nima degili bo'lmaydi. Shularning zamoni bo'lib qoldi emasmi bu? Bu Xudoning buyrug'ini, har qanday bandisini Xudo o'zi bir yo'lda qo'ydi. Elimi ko'rayotgan kunimizga shukr. Shundoq, shukr qilmasak bo'lmaydi. Tegi qizil, chekim oq gullik chitti ko'nglik. Qora jiletga kiygan. Oq doka ro'milini chekilab chiqqan Zaynab qaynoq tushdi uydan chiqdi. Uylarning orqasidagi odam oz mavdigan chotqonliq, daraxtliklardan yugurib tegidek o'tib, etizliqlarning ichi bilan Udul ota-onasining uyiga keldi. Uyga kiribla, onasi bilan mangzi yiqib ko'rishib bo'lib, jelitkisining tegidan yog'liqqa yo'galgan ishkinani elib, onasining qo'liga tutqizib qo'ydi. Supida yotgan Vilaxunning bir nimalarni deb ingrayotganligini anglab, ishtik dadasining oldiga bordi. "Qandaqroq turding dada? Bir yering og'riyotdamdi?" Vilaxun midirlayolmay beshini sal burab uningga qaradi-da, ko'ziga yosh elib, yana bir nimalarni dedi. U bir oyning oldida suv qurilishida ishlab etib, yiqilib qolgancha og'zi gapga kelmas, put-qo'li tutmas bo'lib yotadi. Zaynab kunda degidek amal qilib dadasini yo'qlab turib-otadi. U dadasining nonga talmirayotganligini ko'rib, nondan bir burda o'shtib, kichikina parchasini og'ziga selib qo'ydi. "Yutammaydi qizim, u mashinam aron yutadi. Keliq turib qolsa qiynalib ketarmikin?" dedi onasi. Zaynab dadasining og'zidan nonni elib etmoqchi bo'lgan edi, dadasi unmay beshini chayqab turib oldi. Og'zini ching yumg'inicha ko'zlariga yosh elib, nonni novat sho'rgandek sho'rab tamshib ketdi. "Bechoraning bug'doyning yegisi keptikan, mushinani saqlab oz-ozdan chilab beraman. Bir jin go'sht bo'lgan bo'lsa, sho'rpsini bir uchirib qo'ygan bo'lsam, sal mag'durug'i kelib qoladimikin? Go'shtni u topqili bo'la, lekin bu uyda qaynatqili bo'larmi? Poyloqchilar bilib qolsa qanday qilg'uliq? Xudoyim, nima kunlarni ko'rsatib sen bizga? Har qancha gunohlarimiz bo'lsa-mu, kupurlik qilib bir kimlarning oldidan to'g'ri o'tib qo'ygan yerimiz bo'lsa-mu, nima tugumas tatquliq bu? Men texi etizdan kelolmasam, bu uyda kasal bor deb yo bir kimning ichi og'rimasa. Bechora, ahdidan kechgacha yolg'iz yotadi. Oqshimi kelib qarasam, yotgan ko'pi degan qarg'usiz bo'lib ketdi. Nim bo'ldi-kin, 2 kundan beri kichik tartikanmay, qo'rsoqlari ishib ketibdi. Ona bola o'ntinsiz yosh to'kib, yum yig'lashdi. Zaynab dadasining yeniga o'tib, bosh ko'zlarini silab, yotgan ko'rpalarni o'nglab yepib qo'yib, "Xo'sh dada, men atigalik san sho'rpa qayintib kelay, Xudoyimga omonat", dedi. Vilaxun ko'zlari bilan qiziga tortishdi. Og'zini o'mchaytib, ko'zlariga yosh oldi. Zaynabmu xuddi dadasi bilan oxirgi qitim ko'rish ishkanligini sezgandek, eshik to'ridan kayniga qayrilib, dadasiga chidamay qarab, yoshlarini ertqinicha chiqib ketdi. Yoz quyoshi ko'milish tomliq pakar uylarni, etizlarni, dal-daraxt, o't cho'plarni oymay qizdiratdi. Yo'llarda, o'ylilarda odam yoki biror ishmush ko'rinmaydi. Mo'rilardan is ko'tarilmaydi. Qarmoqqa oqish kulrang to'zon bosgan bu yurt xarobalikka aylanib qolgandek. Uning odamlari bu yurtni tashlab chiqib ketgandek tuyg'u beradi. Zaynab o'ylig'i kirishiga etkiga yamashgan qizini ko'tarib elib, barang ostidagi katta yotgan qiynonasining oldiga bordi. "Qandaqroq turla ana?" "Xudoga shukr balam. Bugun maydam xeyli bo'shab qolgandek turadi. Yutalma xop qilmadi. Oqshomga bochqa foyda qildimki deyman", deb xirqirab javob berdi ayol. "Har nima bo'lsa, sili bo'lsimi saq turib bersizlar.
Men sizlarga choy qaynatib non chilab beray. Xudo buyursa, oqshomlik issiqroq bir narsa etib beraman. Hozircha chilab to'sla ana. Chidayman qizim, chidayman. Boya ko'zim ilinib qoptikan tush ko'ribdimi? Yosh chog'larimmish, qozonda liq go'sht qaynayotqudek. Ikkimiz bir yanda cho'chur tugib yetibdimiz. Obdan tush ko'ribla ana. Yeydigan narsa degan obdan. Xudoyim rizqlarini bera. To'xti qari bilan dadam teq paydo bo'lmagan o'xshamamdi. To'xti qari kelganda qilmadi. Odam boyi mush yerda batdi. Ro'zaxuni yetlab nega mangdikin yo'qab ketdi-ku. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Bugungi adabiy anglatish programmamiz mush yerda oxirlashdi. Atidagi programmamizda ko'rishgacha omon bo'lg'aysizlar. O'quvchilar, adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'maydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mashunda ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qaqning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Zeynep quchqidagi bolani yerga qo'yib, o'choqqa o't qoldirdi. Qozonni yuvib ichiga suv qo'ydi. Qozon xuddi azaldan yog' didori ko'rmagandek dodlashib turadi. O't tutashqancha qozondagi suv pishildab, o'r chiqarishga boshladi. Zeynep oshtoqda ustiga cho'ng kichik qochlarni tizib, ichiga zag'ri nonni ushshaq ovab, yushirib saqlayotgan bir ko'rishga qo'y yig'ini elib, har qochiga qo'noqdek selib ustiga choy qo'ydi. Non birdamdala hüppida yumshab ko'pib chiqdi. Bu ularning tushlik tomoqi edi. Kechlik tomoqimi mushundaqli bo'ladi. Madak uni aralashtirib yiqilgan bundaq zag'ri nonlar attiganlik tomoqqa qo'shib odam beshiga ishkidan tarqitib beriladi. Bu nonlar galni g'ajob tasti o'tadi. Odamga quvvatmi bo'lmaydi. Lekin ochliqni besish uchun uni yeyish kerak edi. Ko'plagan oilalarda mushinanmu nihoyatda e'tiborli edi. Shu yillarda to'g'raqliqda Oq qushqashmi sayraydi, ko'k qushqashmi sayraydi. Madak nonni to'liyab, hasharchi balla yig'laydi. Arpini nima deydi, madakni nima deydi. Galdin o'tkini bilan oshqon yerga bormaydi. deganda qo'shiqlari tarqalgan edi. 15-bob 1958-yilning kuz oylarida Daduy atrofidagi yo'l bo'ylariga, tom dal daraxtlarga Umum xalq Po'lat tavlash harakatiga aktiv qatnashib, Po'latdan sun'iy hamroh qo'yib berayli. Po'lat marshalni taxtga chiqarayli.
2 yil zarbadorlik bilan Po'lat tavlab Qeyri Jahongir Angliyadan eshib ketimiz. degandek lozunka shuarlar chaplandi. To'g'raqliqlar bu ajoyib g'aroyib gaplarni tushunolmasa-mu, Po'latning nimaligini oz to'lib biladi. Lekin uni qandoq tavlaydiganligidan zoda xabari yo'q edi. Bir kunlar kelib o'zlarining Po'lat tavlug'uchi bo'lib qoladiganligini texmi o'ylab baxmagan edi. Yaqinqi yillarda paydo bo'lib qolgan sun'iy hamroh Po'lat marshal degandek gaplarga mushu hukumat o'zi biladigan ishdi deb boshqa turib ovormi bo'lmaydi. Ba'zi gapdan bo'vaylar Qeyri Jahongir Angliya deganni o'z vaqtida badavlatga miltiq bergan Parang malikasining do'lti shu. Ularning odamlari qumliqdagi g'oyib shaharni oqtirg'ili kelib, ular holiga tushib qolganda bizning qo'ychilar tepib olgan. Namatning cho'ng dadisi Qurbon baxshi ularni davolab saqaytgan. Ular mushu yerda xeyli uzoq turgan. deyishdi. To'g'raqliqdagi boshlang'ich maktabning yosh o'qituvchisi sun'iy hamroh deganni Osmonda uchadigan Nuh alayhissalomning kemasiga o'xshaydigan bir kema. Biz Po'latni jiqroq tavlay olsak, shundaq kemidan birini qo'yib bergan bo'lamiz, deb tushundirdi. Muallim, Po'latni qandoq tavlaydi? Rodini cho'ng o'choqlarda ko'ydirib tavlaydi. Ruda degan nima? Rodi degan tag'di bo'ladigan, Po'lat tavlig'ili bo'ladigan tosh. Muallim, qumda Po'lat tavlig'il bo'lamdi? Bo'lmaydi. Qumda nima qilg'ili bo'ladi? Muallim javob berolmay kuldi. Sal o'ylanib elib, Ilm-fan taraqqiy qilsa, insonlar cho'qim qumdanmi foydalana oladigan bo'ldi. Muallim, tog' degan qandoq bo'ladi? muallim doskaga bor bilan qumluqni, uning yeniga tik cho'qqilarni sizdi. Mavo qumluq, mavo egiz ko'tarilib turg'ini tog'. Muallim, bu yerda tog' bo'lmasa, Po'latni qandoq tavlaymiz? Muallim yana kuldi. U bu savolga haqiqatan javob berolmaydi. Yuqorining o'rinlashtirishi bo'yicha to'g'raqliqdagi qovul emgakchilar tashkillanib, qo'shni nahiyaning teg'iga berib Po'lat tavlashga qatnashadigan bo'ldi. Kanitdagi ish ko'rgan tajribalik cho'nglar, yosh ayollarning hammasi degudek safarbar qilinib, Po'lat tavlug'uchilarni Abdug'ini Oxun boshlab mangdi. Tashaxunning boshchiligida qurilgan qatnash atirti tog'dikilarga yiqilg'u, yemak-ichmak, kigiz-kechak degandek lozimliq narsalarni yetkazib berish vazifasini ustiga oldi. Qumluqda yashab kelgan, azaldan tog'ni ko'rib boqmagan to'g'raqliqlarga dastlabda Po'lat tavlash noit qiziqarliq, ko'ngillik ishdek tuyuldi. Tog' bag'rini bo'ylab qator o'rlashgan chedirlar, gami uylar, mig'miq odamlar, yasilayotgan, yasilib bo'lgan cho'ng-kichik do'nnopishlar, hamma yerda lapildab turgan qizil bayroqlar. Radio kaniyidan olinib turadigan jangovar naqsha ham qisqa, jonliq xabarlar. Yurt ichidan yiroq bu tog' bag'rini jonlantirib o'tgan edi. To'g'raqliqlar dastlabda cho'ng chedirga o'rlashdi. Atisidan tortib tog' bag'rining bo'sh yerga gami qo'lashga tushdi. Gamilar putib mesh qo'yildi. Kishilar issiq gamilarga o'rilishib, avval kelganlar yasab tayyor qilib qo'ygan pishlarda Po'lat tavlashni o'rganishga kirishdi. Ko'zoynaklik xanzu texnik bilan yosh tarjimon ularga pishni qandoq tayyorlash, materialni qandoq tartib va nisbatda selish, o't yiqish, eritmani qandoq chiqarish qoidalarini zerikmay takror o'rgatdi. Qo'lma-qo'l amaliy ishlabni ko'rsatdi. Dehqonlar qiziqib, anglab oz to'la bir narsalarni bilib olgandekmi bo'ldi. Ammo xilma-xil atalg'ular ularning esida qolmaydi. Elili pishiq yotlab olgan qoidalarni birdamdila unutib ketdi. To'g'raqliqlar texnikning yordamida pishqa tunji qitim o't qalab, pishdan etilib chiqqan qip-qizil temir eritmasini ko'rganda noyida hayajonlanishdi. Dunyoda odam qig'ili bo'lmaydigan ish yo'q ekan. Bizdek qora qo'lsoq odamlarmi mushundaq ishlarni qila oladiq, ha? deyishib ketishdi. Ammo ular o'zlari mustaqil ishga kirishganda bu ishning undoq oson emasligini bayqab qolishdi. Ikkinchi, uchinchi qitimda pishning ostida qilin, qattiq toshqal o'yib elib pish muzlab ketdi. Keyingi qitimlardami natija kutgandek bo'lmadi.
bir qitim pishtin etilib chiqqan doshqal orlash eritma Mejit Oxun degan odamning mo'risiga chochirdi. Hashpash degucha choponga o't tutishib, odam go'shining ko'ygan po'riqi bilan Mejit Oxunning echinishliq faryodi pech atrofini bir oldi. Mejit Oxun nohiyalik doktorxonada noyda uzoq yetib, bir mo'risi moymoq bo'lib saqaydi. Orqadilla pech ustida ishlayotgan bir dehqonning yuz ko'zi kuyib yorilandi. Boshqa yurtdan kelganlar bir odamining 10 metrlik egiz pichqi tushib kuyib ketganligini, uning bir tal so'ngkini terib ololmaganliklarini so'zlab yurishdi. Bu gaplar dehqonlarning ichiga bir vahima selib qo'ydi. Ular endi vazifani o'rinlay olmay qilishidan ansirashga boshladi. Abdug'ani Oxun boshdagi Xanzu texnikni izlab topolmay, egiz tomoq kiygan, pakarg'ina oqsiriq bir odamni boshlab keldi. Kishilar uni yengsarliq odam deyishatdi. Lapildab qora yig'iyotgan bir kuni yengsarliq odam Abdug'ani Oxun boshliq 5-6 dehqonni keyniga selib, yerlik kishilarning to'nurg'a o'xshab ketadigan bir pesh yasadi. Uningga o'tun, yog'och ko'miri va durdini qatma-qat selib o't yoqdi. O't yerimlashgancha orqa-orqadan material selib, ruda miqdorini ko'paytib, yerlik to'mirchilarning ko'riki orqali shamol berib turdi. Shu qitim bir o'tila 100 jang to'mir eritildi. Yengsarliq odam xeyli kunlargacha to'g'raqliqlar bilan birga yetib qopib yurdi. Bu jarayonda kishilar uning asli usti pichoqchi ekanligi, ota bovisidan tortib mush usulda to'mir eritib pichoqchilik qilib kelganligidan xabar tepishdi. Shunda qilib to'g'raqliqdan kelgan dehqonlarmu oz-ozdan to'mir eritishga boshladi. To'xtiqari uydan ayrilg'ili 5 tugicha 2 oy bo'lib qoldi. Bu tog'da Rudi qizitib etib yashnab qolgan ota-onasini, bolalari bilan Zaynabni o'ylaydi. U Zaynabni shunchalik seg'ingan edi. Oqdagi yog'liqni chekilib chikkan. Yig'idan qopoqlari ishib ketgan. G'amkin qiyofati bilan texmo lavan, omoq ko'rinadigan Zaynab uning ko'z oldidan birdan neri bo'lmaydi. U Zaynabga ich og'irtadi. Uningdan ansirabli yuradi. Demisimu uning dadasi o'lib ketib, bir necha oy ichida onasimi o'lib ketdi. Zaynab ota-onasining ich og'riqiga to'la yig'lab, o'riqlab shumakdek bo'lib qoldi. Uyda uning yuki hammadan og'ir. Bolalar texi bir-biridan kichik. To'xtiqorining ota-onasi bo'lsa kasalchan. Hisobda ularmu holidan xabar olmasa bo'lmaydigan kichik bola. Zaynab erlarga o'xshash etizg'i chiqib ishlaydi. Uyga kelib yana uydagilar uchun paypetak bo'ladi. Uning ustiga tugumas o'rganish, majlislarga qatnashmasi bo'lmaydi. Ne'mat qishdimi ularga orom bermaydi. Ko'tarolmasang sangiltovol degandek, mushu kunlarda 4 ziyondoshni yo'qitimiz deb qushqoch, choshqon siyliqi selib yurgidek. To'xtiqori ixtiyorsiz ulug' kichik tindi. Bu jafoliq kunlar qachonmi chekiga yetar deb o'yla yo'g'on bir toshning orqa tarafidan do'milab tushganligini sezmay qoldi. Egizda atrofda ishlayotganlarning varqirgan ovozini anglab, o'zini qochirib bo'lg'icha tosh uning yonpeshiga so'qilib tushib ketdi. Uningga hech ish bo'lmagandek to'yilib ishlaverdi. Oqshimi ishdan qaytqucha oqsapmadi. Biroq atsi yonpeshini ololmay qoldi. Tushga yaqin dori so'mkasini ko'tarib kirgan doktor uni tekshirib ko'rib, "Ta'ling bo'lgan yigit, so'ngaki zaxm yetmabdi. Bir hafta orom olsang, saqayib ketsan" deb dori berib, o'zining har kuni bir qitim kelib tekshirib turdiganligini aytib chiqib ketdi. To'xtiqori kechgacha medirlamay yotdi. Atsi boshqalar ishqa chiqib ketganda hamrohlari nadindir tepib akilib bergan qo'ltiq tayoqqa tayinib eshik oldiga chiqdi. Pastda uyandan bu yonga oldirash o'tishib yurgan odamlarga, ruda, ko'mir yoki doshqal besilgan qo'l harva, eshak harvalari o't purkib yenayotgan do'mni pichilarning atrofida uzun limlarni ko'tarib yurgan po'lat tovlug'uchilarga birdam qarab turdi. Uning yenidala 2 to'rikka bekitilgan qor taqtay gazeti bor edi.
ko'k shiriq chopon, quloqcha kiyib olgan yoshqina bir yigit yonchuqidan bir necha varaq qog'ozni chiqarib, qog'ozlarga birdam qarab turdi-da, bo'r bilan qora taxtayning yuqorisiga Polat uchun jang deb yozdi. Uning xeti ko'rimsiz edi. Birinchi qurdan boshlagan xeti qur oxirigacha doskaning ostiga tushib qoladi. Xetidan rozi bo'lmay, doskani o'chirib qayta yezishga boshlaydi. Yezib to'xtab, sal neriroq berib qarab beqib, yozganlarini yana o'chiradi. To'xti qari uning yeniga kelib, tortingandek kulimsirab, "Men yezib boqsam bo'lamdi?" Yigit darhol to'xtab uningga bir qardi-da, gap qilmay bo'r bilan qog'ozni berib, "Mushu qog'ozdikisi bo'yicha yezim." deb qo'ydi. To'xti qari qog'ozga pat-pat qarab, uningdagi xatlarni doskaga chiroyli ko'chirdi. Yigit yana bir yonchuqidan elib bergan qog'ozdagi she'rlarni uning yeniga ratlik yezib chiqdi. Yezib bo'lib, qora taxtayning to'rt burjiki, osti-usti va maqol oralarini chiroyli gul naqshlar bilan bezadi. Shuningdan keyin u yigit har kuni To'xti qarini izlab keladigan bo'ldi. To'xti qari uning muxbir ekanligini, yozganlarining bir nusxasi shaharda chiqadigan gazetga avatildiganligini anglaganida o'zining qaramlik qilganidan xijil bo'lib qoldi. Ammo yigit uni burunqidekli izlab kelaverdi. Hatto o'zi yozgan she'rlarni o'qib berib, fikrmi oladigan bo'ldi. Bir kuni u apparat ko'tarib kelib, To'xti qarini ishlayotgan yerida suratga tortib qo'ydi. Oradan bir hafta o'tganda uningga bir nusxa gazet akilib berdi. To'xti qari gazetning bosh tarafida kulib turgan. Jo'sining oldini echivetgan yigitning o'zi ishkanligiga tasdi ishondi. Suratga "Men Polat tavlidim" deb mavzu qo'yilgan edi. Bu To'xti qarining tunji qitim suratga tushishi edi. Shu kunlarda moda bo'lgan "Hamma Polat uchun" degan shuar xuddi o'tkir quroldek yoki yorliqdek har qanday to'sqinlikni yo'qitib, mumkin bo'lmaydigan ishni birdamda reallikqa aylantiradi. Polat tavlash uchun noiti ko'p yog'och ko'miri va o'tin zarur edi. To'g'riqlikda qolgan erlardan tashkillangan bir guruhga to'xtamay daraxt kesadi. To'g'riq bamu, terak bamu, toza meva berayotgan ujma, o'rik, yong'oq barmu birdamdala gursildab yiqilib yerda yotadi. Kishilar uni hari bilan parchalab, mahalla sirtidagi yo'g'on o'rlarda ko'ydirib, yog'och ko'miriga aylantiradi. Shox shumbularni kesib o'tin qiladi. Tog'orlarga qochilangan yog'och ko'miri bilan bog'lam o'tinlar to'yga eshakka ortilib, ot harvalarga besilib, kech-kunduzlab Iroqdagi tog' bag'riga to'shiladi. Birer oyga qolmay to'g'riqlikda cho'ngroq bir tut daraxt qolmadi. Elim oxun ishik oldidagi osmon palak teraklarning kesilib ketganiga chidamay sarongdekli bo'lib qoldi. 9 tub terak xuddi zabardoz polvonlardek ota buvisining qadim joyini qo'rshab turadi. Uningga ota buvisining ruhi mushi teraklarga singib qolgandek bilinadi. Ko'ngli xushchaqlarda o'ylig'i chiqsa, terak yupurmoqlari xuddi uning xushalligiga o'rtoqlashayotgandek kumushdek porqirab, mayin shamolda yiqimliq shildirlashadi. Uyda birar ko'ngilsizlik bo'lsa, teraklarmi jimib sukutga cho'mgandek tuyuladi. U terakka yo'linib o'ltirib, o'tmish aslimalarga g'arq bo'lgan vaqtlarida ruhi osmon zimin, dal-daraq va ajdodining ruhi bilan birlashib, bir jon, bir tanga aylangandek kuchlanib, yoshirib qolgandek tuyg'uga cho'miladi. Uning teraklarga mehri cho'nqur edi. Ularni asraydi. Kishilarning ot eshak bog'lishiga, ziyon zahmat yetkazishiga yo'l qo'ymaydi. Kishilar uning uyini teraklik qo'yla desa, mahallasini teraklik mahalla desa, u faxrlanadi. Mana bugun ularning hammasi bir kundala yo'q bo'ldi. Har yili at yozda may bo'lib pishib, odamlarni emas, uchar qanot, jonivorlarni to'yg'izadigan ujmalar. Ularga qo'nib, churuqlashib ko'ngillarni ochadigan qushlarmi yo'q bo'ldi. Uning ho'ylisi birdala qo'g'jirab qoldi. Uning uyda o'ltirg'isi kelmaydi. Yo'llarda, etizlarda oylinib yurganida o'ziga o'xshash tamtirib yurgan qushqashlarni ko'rsa, mening mahallamdagi qushqashlar shumikin deb ich og'irtadi.
Yanchuqidagi kommunadan bergan zag'rinani ovab berib etib, Ketinglar, yiroq yerlarga uchib ketinglar. deydi. Yiroqdan ragatga ko'tirib yugurishib yurgan bolalarni ko'rsala, beshidagi tomoqini qo'liga elib, hush, hush deb qushqashlarni urkitib qo'g'laydi. Ay bechoralar. U ularning orqasidan uzoqqa qarab turib ketadi. Qushqashlar yerga qo'nishdan qo'rqib, osmonda echinishlik chirildishadi. Ularning o'vlari buzib etilgan, ular qo'ng'udek, orom olg'udek biror tub daraxtmi yo'q edi. Uchib ketayotganlarning ba'zilari o'q yeb yiqilsa, ba'zilari qanotlari telib, holidan ketib yiqiladi. Bolalar qushqashlarning o'liklarini ko'tarishib, xushal bo'lishib yugurishadi. Elim oxun ne'matni izlab bordi. Ne'mataxun balam, u mu mayli, bu mu mayli. Lekin daraxtlarni kesibatganligimiz zodi bo'lmadi. Bizning yurtni saqlab turg'ini o'sha daraxtlardi. Uni kesiverdik. Endi hamma yer uchuqchilik bo'lib ketdi. Etizlarimizni, uylarimizni qum besib olamo deb nimasiga o'ylamaymiz. Xalq o'ylamasimi mayli, lekin sizlar yurt otsa turib nimasiga o'ylamaylar. Mana sizlarning cho'ng dadilari dastiganli yerni ko'kartib mangdigan odamdi. Uloqchilikmi ustitdi. Ashular ota-bovlar tikkan ko'chatlarimiz ketdi deb go'rdi o'ri o'ltirmaganmidi balam? Ne'mat bir o'ngib bo'lib o'zini tutib oldi. Sizlar nada ilimka? Jahonda bir ishlar bo'lyotidi. Bilamlar shuni. Bu gapni menga dedilar. Men anglamagan bo'lay. Agar yana bir yerda deb salslar, iliqda qalpoqning yo'g'ini kiyla. Ko'rmaganni ko'rib, voyda atdisilmi? Hech kim sizlarga yordam qilolmaydi. Hozir hukumat hamma ishni qo'yib, polatda olaymiz deyotidi. Buningga bir nima deyishga hech kimning haddi emas. Dadiyolliq odam bo'lg'asqa sizlarga shunchalik deb qo'yay. Qo'nglarini g'it qisib, og'izlarini ching yumib, singan nonni yeb yursizlar. Elim oxun shuningdan keyin hech kimga gap qilmaydigan bo'lib qoldi. U uyining orqasidagi o'rilib tushgan tomda optopsinib o'ltirib, o'zicha bir nimalarni deydi. Yanchuqidan madak orlashtirib yiqilgan zag'irnani chiqarib, oldirmay uvab, bir changilini og'ziga solsa, bir changilini atrofiga chachadi. Bir to'kur qushqash uning atrofida dallaydi. Sunuq qanotlarini so'rab, pir uchib uning mo'risiga, non yuqi soqollariga qo'nib oladi. Gazetlarda bir kunimiz yilg'a, bir yilimiz asrga tang deb tasvirlangan 1958-yilning qish fasli o'tib ketdi. Tog'dan g'alba quchib qaytib kelgan dehqonlar atiyazliq terilg'uga kirishdi. Qarag'anda yerni yanada termay bo'lmaydigandek qiladi. Atiyazliq ishlab chiqarishga birlashtirilib, yangidan yangi shuarlar, yangi vazifalar chiqib turadi. Dehqonlar ularni onqirib, moslashib ulgurolmaydi. Har qancha dog'dug'iliq, jiddiy yig'ilamo oxir berib ziroatning, o'g'utning, uloq chirvining maslahatiga. Hatto xotinchilikning paranglariga oyilib ketadi. Mundaq chog'larda uxlab o'ltirgan odamlarmi uyg'onadi. Sorun birdila ozodlashib, kishilarning ruhi ko'tarilib, kulgi chaqchaq qaynaydi. Ba'zi gapi oshkora odamlar kommunaning umuchi bilan madakninni yavrib, xotinlarimizning yinig'imi yo'lamas bo'lib ketdik. Chaqchaq bilan bo'lsa-mu, ko'nglimizni ichib olayli, deyishadi. Matniyaz Oxun ismlik vijik og'zida tishi qolmagan odam gaz bog'lab ketgan lavlarni tomshib, kommunizmga borganda, kommunaning oshxonasida 40 uchoqti polo, lag'man, sho'rpa degandek 40 xil lozumat pishib turamiz. Qaysini yigimiz kelsa, qochimizni elib berib, usib yavridi ekanmiz. Hech kim usib bermaydi ekan. Hech kim jig'yab ketding demaydi ekan. Qachonmi shu kunlar kela? deb kishilarni kuldiribdi. 16-bob. 4-oyning boshlarida ko'zga bug'doylar tekshi o'sib, terilgan ziroatlar bo'y tortib, dehqonlarni oldirtishga boshlagan kunlarda tuyuqsiz havo o'zgarib, bo'ron chiqishga boshladi. Osh vaqti bilan boshlangan bo'ron dam-dam kuchayib, döv-döv qumlarni uchirib, turg'un lampalarni o'rib, to'g'raqliqning biror tub daraxt, hatto ko'chatmi qolmagan etiz dala mahallalarda xolgancha hayvisini ko'rsatkili turdi.
To'g'raqliqlar do'lqinliq daryodagi qo'lvoqdek dirildab titrab, har yan choyqilayotgan uylarda o'ltirib, azaldan his qilib baxmagan vahimaga tushib qilishdi. Bo'ronning dahshatli gurkirishidan boshlari oylanib, quloqlari putib ketgan kishilar bolalarni bag'riga besib, yukinib o'ltirib, oyat o'qib, Allohdan omon esanlik tilashdi. Nola iltijo qilishdi. Bo'ron bo'lsa, bayni quturgan yirtqish ediki, osmon bilan zamin orliqini bir olgan. Kuch qudrati tangdossiz bu yirtqish hech narsani ko'rmaydi, anglamaydi. U xolisa barchini dastlab chaylaydi, urib so'qib vayron qiladi. Xolisa qum ostiga tirik ko'madi. Uning yugan salg'ili bo'lmaydi. Saharda bo'ronning gurkirgan ovozi texmi kuchaydi. Kishilar uylarining to'rus, eshiklarining osmonda laglakdek uchib yurganini ko'rganida, zamon oxir bo'libdi deb yig'izar qilishib panohlangudek gami o'rilaga, eriq ozganlarga o'zlarini etishdi. Bo'ron ularning zaif tanlarini savoydi. Ustiga qum to'pilani, yog'och tosh, axlat chavorlarni to'katdi. Ularni nafas oldirmaydi, ko'zlarini ochirmaydi. Kishilar bu dunyodan oxirgi umidlarini uzgan paytlarda quturgan yirtqish holsizlanishga boshladi. Tushga yaqin bo'ron asta-asta pasaydi. Qizg'ish to'piranglik osmonda birdili kun parildab optob chiqdi. Optobmu qizg'ish to'pirangda edi. Kishilar yotgan yerlardan qo'pib, to'pitinib ketgan ko'zlarini o'ylab, atrofga nazar soldi. Bir-birining izdak so'rqini qilishdi. Ularning ko'z oldida qumga ko'milgan puchuq tomlar, kishini echindirdigan bir xarobilik so'zlib yotadi. Xalq askarlari odamlarning sonini elib, ikki kichik bola bilan bir qeri ayolning yo'qib ketganligini aniqladi. Etizlar bo'lsa qilin qum ostida qolgan edi. Harbiy qismdagilar yordamga keldi. Nohiya, shahar, qo'shni yezlar yemak-ichmak, kiyim-kechak va ozuqliq yetkazib berdi. Dehqonlar bilan harbiylar etizlardan qumlarni yo'tkab, ziroatlarni qayta terdi. Qum to'lib qolgan eriq o'stan, buloqlarni ko'lab, yo'llarni tozaladi. Uylarni yasab, odam o'ltirgudek holga keltirdi. Turmush yana asta-asta izig'i tushdi. Yop-yeshil etizlardan rangarang kiyingan qiz cho'konlarning naqshlari olinishga boshladi. Asliga kelgan yasli va boshlang'ich maktab qo'rosida go'dak bolalarning qo'ng'iroqdek jarangliq ovozi yangraydi. Shu yili to'g'raqliqlar yuqorining yordami bilan yilni omon eson chiqardi. Ikkinchi yili ochliqdan mo'l hosil elib, xiyla holinib qoldi. Kommunaning o'moshlarida oncha-muncha go'shmi paydo bo'lib qoldi. To'xti qori bilan Zaynab yosh zarbidorlar atritining amgak, o'ginishlardan bekor bo'lib uyiga qaytganda bolalari uxlab qoladi. Turdi Oxun bu yil 7 yoshga kirdi. U kasalchan cho'ng onasiga yordamlashib, uy ishlarini qiladi. Atiganda ufqularining cheyini berib, yasliga opirib akiladi. Bolalar yaslisini Oltingul boshqaradi. U bolalarga onch kuyinib ketmasimu, urib tilamaydi. Boshqa ayollar bolalarga qo'pollik qilsa, ularga qayidi. U to'xti qorining bolalarini ko'rganda, mushundaq chiroyli bolalarning o'zining emasligiga ichi siyriladi. Tushda bolalar supida yetib uyquga ketganda, u ularning chiroyiga sinchilab qarab, o'ziga tonish qiyofatlarni izlab xiyolga cho'kadi. U turda Oxunni yavash, mung, Zaynabning jamiyatidagilarga o'xshaydi deb uningga oncha qapoq ochmaydi. Ikkinchi o'g'il Rustammu Zaynabning dadisi Vilaxunga o'xshaydi. Bo'libmi, uning qop-qora qoshlarining tegidagi sal qiypoch, neshtardek qaraydigan ko'zlari Vilaxunning o'zi. Ammo uning qonshiri, yumaloqligi, eg'izi, gap qilishlari o'z dadisini tortgan. U cho'ng bo'lganda qopiqining bezi bor, xeyli no'chi yigit bo'ladi. Kichik o'g'li Roza Oxunning tilg'i olg'uchiligi yo'q. Hammadan odamning ichini kuydirdig'ini ularning qizi Zumrat. U to'kilib turadigan qosh ko'zi, qonshiri, qip-qizil
sal do'msiyib turadigan lavlari bilan to'xti qarining o'zi. Oltingul Zumradga bek amroq. Doim uni yetilabli yuridi. Olqinidagi kichikkina budur qo'llar uni to'xti qariga bog'lab turgandek bilinadi. Zumradni o'ziga qartib olsa, Zaynabdan dardi chiqadigandek. Uni xush qilishni o'ylaydi. Zumradmu mushtaq turib odam aldashni biladi. Oltin onam deb uningdan bir qadam ayrilmaydi. Aksi olg'ili kelsa, oltin onam bilan ketaman deb ayishib turib oladi. Oltingul oqshimi Namatga orqasini qilib yetib, Zumrad dadisining oldida oltin onam deb mening gapimni qildimikin? To'xti qari mening aytibni anglab nimalarni o'yladi ekan deb xiyol qiladi. Bu dunyo shundoq dunyo. Birining dardida kuyib pishib, satbori bo'ladi. Murodiga yetolmay xor zorliqda o'tadi. Biriga rahimsizlik qilg'uchi, yana birining oldida bechora va xor zordir. Orisal kunlarda to'g'raqliqda to'y qizidi. To'y mashrablarida yangi kelinlar to'yliq kiyimlarini ko'rsatib olmoqchi bo'lgandek, o'tirdan tushmay o'ynab qiz cho'konlarning ko'zidan o't chiqarib etishdi. Bo'libmi, bu xilchixonning navri qiziga eri shahardan elib bergan o'tik bilan yung ro'molga hamma odam havas qilishdi. Zaynab og'zidan chiqarmagan bo'lsa-mu, to'xti qarining Zaynabga mu ashundoq o'tik bilan ro'mol elib bergusi keldi. Bu yil fasl obdan keldi. Ayol ikkisi jon tikib ishlagachga daromadni mu xeli edi. Naqbul oz bo'lsa-mu har holda bor. To'g'riqlikda uni hajligidek yer yo'q. Zaynab to'y qilib kelgandan bo'yin ko'rgan rohitidan jafosi ko'p bo'ldi. Ota-onasining uyidan elib kelgan kiyimlari bilan to'yliq kiyimlari olib-burun ko'nrab ketdi. Lekin u biror qaytamu kiyim-kechakning g'alvisini qilib boqmadi. Oshu chiroyi, zilvoliqini yo'qotmagan bo'ybasti ko'ni kiyim-kechaklar ichida guhardek chaqnab turadi. U kichik vaqtida tovar durdun kiyib, rohat ichida cho'ng bo'lgan. Yana shundoq rohatda yashashga loyiq edi. Ammo to'xti qari uni rohatga erishtirib olmadi. U bularni o'ylig'inida yuragi echishatdi. Shunga qo'li oz to'lib pul ko'yganda oldi bilan Zaynabni o'yladi. Zaynab bo'lsa baslashgandek cho'ng bo'lib atgan. Birining chopini, birining ishtini kichik kelib qolgan. Yana birining qishliq oyiqi yo'q bolalarni o'yladi. Pul hajlash ishida ularning gapi toza bir yerdan chiqmagan bo'lsa-mu, to'xti qari bir kuni saharda ota-onasi va Zaynab bilan xo'shlashib, uxlayotgan bolalarga birdam qarab turib, shaharga qarab yo'lga chiqdi. U xurjiniga Zaynab o'g'irliqcha yiqib bergan to'qashdan boshqa bir xalta gulini selib oldi. Bu gulini shahardagi Ilhomjon degan muxbir yigitga atab alohida tanlab qo'rtgan edi. Asli pochtadan avatmoqchi bo'lib yuradi. Әмді өзі алғаш бардығалықыдың толымы құшал болды. Тоғырақлықтың коммуна жайлашқан сайбақ базырыға от харвысы қатнайды. Тоқты қари башқы төт yoluvchi bilan billa harvıға besilgan egiz yüknің üstіге жайлашды. To'g'riqlikdan chiqib, birer 2 kilometr orliqcha harva bir xil g'irildab silliq mo'ngdi. Bara-bara bo'ronda qo'lgandek choy qilishga boshladi. Taş yo'l goh qumning ostida g'oyib bo'lib ketsa, goh ko'rinib qoladi. Yo'l uzoqdan buyon yasalmaganlikdan harvi chaqi ha degandila o'ymon katonglarga tushib qoladi. Harvikash uzun qamchilarni qarsildatib, "Chu! Trrr!" deb xila bilishibmi katongdan chiqolmaganda, yo'lovchilar sakrab tushib harvini ishtiradi. Otlar yana taraslab harvini tortib ilgirlaydi. To'rt atrofning narigila qarasa qum, yana qum. Xuddi g'urg'ur shamoldagi dengiz suyining yenik mavjudek turum qumlarmi, bo'ronliq dengizning o'rkashlaridek egiz, hayvat qumlarmi bor edi. Yurtdan yiroqlagancha qum do'nglari pakarlab, bara-bara yiroq ufqqa qadar mavj urib turgan tuzlang qumliq namoyon bo'ldi. Ufqda quyosh asta-asta petib ketyotdi. Kunning o'zgarishiga ayishib, saharda qizg'ush seriq, tushdi kumush rang,
kechdi petib ketayotgan kunning rang julasida qizil tus olgan qumluq namoz shamning xira shira pardasi ostida bir pas zangar bo'lib ko'rindi. Va bu rang bara quyuqlashib zamin tutash ketgan. Siyohdek qorong'ulikqa cho'mdi. Yaratquchining muqaddas chirg'i zamin ustidan o'chdi. Qachonlardadir paydo bo'lgan yulduzlar cheksiz cho'lning o'ttirsida ketayotgan tanho harviga ajablangandek jimirlashadi. Yo'lovchilarning qapoqlari eg'irlashdi. Ular uyquliqda harvidan uchib tushmaslik uchun obdarroq joylashib elib, birining keynidan biri uyquga g'arq bo'lishdi. Va bir kechining harvkashning otlarga tovlashlari, uxlab qolmaslik uchun aytgan zerkarlik noxishlari va andisha orlashgan chala uyqu ichida o'tkazdi. Harva osh vaqti bilan rayon markaziga kirib keldi. To'rt ko'chaning og'zidagi dangda shaharga boradigan harva tayyor bo'lgan edi. To'xti qori bu harvadan tushib uningga joylashdi. Shahar yo'li uningga uncha zerikishlik tuyulmadi. Bir-biriga tutishib ketgan cho'ng kichik yezi bozorlar, texichi ko'kirib turgan bug'doyliqlar, uzum bedishlari ostidagi pakar dehqon uylari, ko'cha eg'izlarida to'plashib turgan er kishilar, yuzini yengi bilan to'sib qapoq ko'tirib suvga mongan qiz cho'kallar, jigdilikda qo'y beqib yurgan ushshaq bolalar uningga azaldan tunishdek issiq ko'rinadi. Shaharga yaqinlashgancha cho'ng kichik harvalar, otliq, to'gilik, eshaklik erlar, ayollar, qo'y yetilgan, sevat ko'tirgan, o'shnisiga xurjun ortgan piyodalar, tuz, o'tun, sabzi piyoz ortilgan eshaklar yo'lga petishmay qoldi. To'xti qori buningdan ajablanib yenidagi ayoldan, "Bular nega bordi?" deb so'radi. Ayol xudo osmondan tushgan odamni ko'rayotgandek uningga beshidan oyog'igacha ajablanib qarab, "Shaharda bugun bozorga boradi. O'zlari nadin kella?" "Men to'g'roqlikdan." Ayol qoqoqlab kulib ketdi. "Yemo yetim odam zonliq qilish ajab ustikan. Nadin kella desam to'g'roqlikdan deydi. Yigit, men sizdan yurtlarning iti nima deb ataydi deb so'rayapman." To'xti qorining yenida o'ltirgan chorsaqol dehqon uni xijilchilikdan qutuldirdi. Sizlar anglamaganmi? To'g'raqlik degan bir yurt. Bizning go'ngshig'i qaraydi, lekin orliqi bak yiroq. U yerning odamlari osonlikcha sirtqa chiqmaydi. Qaraganda mavi inimizning safarga tunji qitim chiqishi o'xshaydi. Ha, mundaq deysizlar. Shu bozorni bilmayotgan emasmi bu yetim? To'xti qori ayolning gaplariga quloq solmay atrofga qarab o'ltirdi. Lekin shuningdan keyin boshqalardan gap so'rashdan aymindigan bo'lib qoldi. Harva shahar chetidagi bir dangda to'xtaganda, chorsaqol odam uni boshlab berib, dangjodan yotoq oldi. Ishkilarning o'rni bir yerda edi. U tuz ko'ngil, o'zining ishig'i pishiq odamdek qiladi. U to'xti qoriga pul puchak, narsa keraklarni qandoq saqlash, shaharliklar bilan qandoq aloqa qilishni o'rgatdi. Shaharning ko'chalarida osmon qarab, og'izlarini ichib mangmay, hech nimaga nazarlarini solmagandek, guz dastlab mang'islar. Kiyim-kechak chiroylaridan ancha chanmaydi ekan. Amsi men yeyman. Yo'q, sen yemagan. Uyga kirib, non ye. Nonni onam qo'lim yetmaydigan yeb qo'ydi. Elib yetsam ololmayman. Biz kambag'al, tuvan o'tira dehqonlar oltin kumushni emas, inqilobiy g'oyini, simpiy mehr muhabbatni e'tibor bilishimiz kerak. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur.
Bugungi adabiy anglatish programmamiz mushu yerda oxirlashdi. Atidagi programmamizda ko'rishgacha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh. Onlarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qandoq ko'ramiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandoqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Biroqning ishiga aralashmanglar. Ota-bovalarning tilini tashlab etgan odam yiltisiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib, qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Sha deganda nima tula? Harom tamoq o'g'ri bilan aldam tutula. Sizlarning nerdan kelganliklarini bilib olsa, bir amal qilib, sizlarni aldashning, qoqt-soqt qilishning ko'yig'i tushidi. Shunga so'rg'anlarga men shalik davaslar. Yo'lni bilmislar, qayroq ayollardan asta so'raslar. Shaharning ko'chalarida osmon qarab, og'izlarini ichib mangmay, hech nimaga nazarlarini solmagandek guz-guz tashlab mang'islar. Kiyim-kechak chiroylardan ancha chanmaydi ekan. Shaning boyvachilaridan qilishmaydi ekanlar balam. To'xti qori haqiqatan bir obdan odamga yo'liqqan edi. U To'xti qorini e'tikoqqa boshlab chiqdi. Ishkilan e'tikoqda namozni o'qib bo'lib, o'rda oldi. Anjan rastisini cho'rgiladi. Atsi yana Qum darvoz, To'shik darvoza, Nobesi, Yorbaq darvozasigacha boshlab bordi. E'tikoqdagi katta bir imoratning eshigidan odam degan nig'miq kirib chiqib turadi ekan. U Shondan deb otiladi ekan. To'xti qori ikkili qavati liq molga to'lgan bu Shondandan Zaynabga ora poshinliq o'tdik. Qizil tevitshal. Qizi bilan ikkisiga ko'ngillik do'mpongli oldi. Zaynabning topshirig'i bo'yicha o'g'illarga ishdan chaponliq ko'krak, qishliq oyoq, onasiga masa kaloch, dodisiga chaponliq chiparqut oldi. To'g'riqliqda Shalyu degan harbiydan boshqa xanzu ko'rib boqmagan To'xti qori Shondanda mol setayotgan oppoq, semiz, qirqimchash, pakarg'ina ayol bilan chiroyi qaramtul, yoymi qopoq, tishlari teshig'i chiqib turadigan. O'ruq yana bir ayolning kulishib, o'lik ovozda to'xtamay bir narsalarni deyishayotganligiga qarab bir haza turdi. Yana bir kuni tushda To'xti qori o'zi yolg'iz ishqi mo'changa bilet ilib E'tikoq klubida teatr ko'rdi. Naqsh usullar uningga bek yaradi. O'ruq qiziqcha odam bilan semiz bir ayol o'rilgan laparni ko'rib yetib, tomoshabinlar bilan birlikda ko'zidan yosh chiqib cho'kildi. Futi bilan yerni tepib, tozi chavuk chaldi. O'yin tugab sirtqa chiqqanda talatihi yo'riq edi. U o'zini boshqa bir dunyoda, artistlar bilan birga yurgandek sezdi. Bu o'yinning ta'siridan edi. U bu ta'sirdan oqshim o'ringa kirib yotqichimi qutula olmadi.
Әдісі, To'xti qari Dangjadan gezitxonaning nadlikini so'rab belib olgandan keyin so'g'atli xaltini ko'tirib gezitxonaga bordi. Cho'ng darvozaning yenidagi ko'zatchi o'ltirgan uyga kirib, o'zining Ilhomjon ismli bir muxbirni izlaydiganligini aytdi. Kesal chiroy, xirqirab so'zlaydigan darvozadan nemishqidir o'ngib, Chiqing. Bu yerda undaq odam yo'q. Nadin kelgan bo'lsangiz, shu yerga keting. deb To'xti qariga qo'pol deydi. Uning qayta eg'iz aytishiga yo'l qo'ymay, uni darvozaning sirtiga haydab chiqardi. To'xti qari ichi ochiq bo'lib, eshik oldida bir pas turib qoldi. Ilhomjonning mush yerda ishlaydiganligi aniq. Agar yo'tkilib ketgan bo'lsa-mu, u odamning buncha vala qilib ketishining hojati yo'q edi. U nemishqa buncha vala aloqsadi bo'lib ketdi. To'xti qarining ko'ngli qandoqdir bir shumliqni sezgandek bo'ldi. Boshqa biror odamdan so'rab baqmoqchi bo'lib, darvozaga talmirdi. Dal shu chaqda darvozadan bir yigit chiqib keldi. U murisiga aparat eslab olgan edi. Bo'y turqumi Ilhomjonga o'xshab ketadi. To'xti qari darhol uning oldiga bordi. Men mush yerda muxbirlik qiladigan Ilhomjonni izlaydim. Yigit Ilhomjonning ismini anglab sal cho'chigandek bo'ldi. Beshini ko'tarib atrofga bir qarab etib, To'xti qarini sal neriga boshlab bordi. Ilhomjonni nish bilan izlaydingiz? U tuqqiningizmi edi? deb so'radi. Yo'q, tuqqanim emas, tunishim. Zarur ishimmi yo'q. Ko'rishib kelay deb, yiroqdan olayda izlab kelgan edim. Muxbir yigit atrofga bir qarab etib pichirladi. Ilhomjonning beshig'i kun keldi. U hozir bu yerda emas, turmida. Nima? Turmida? Turmaning o'rnini deb beralasizmi? Men bu aniq bilmayman. Boshqalar Aqsuning Shayar degan yerda deganda qilgan. Muxbir yigit oldirab ketib qoldi. To'xti qari yaqin bir tuqqanining beshig'i kelgan kulfatdan qayg'urgandek qayg'urdi. Uningdek bir odamning nima gunoh o'tkazishi mumkinligini zodi ko'ngliga sig'dira olmadi. U chatoqning ayni chaqda o'zi qora doskaga ko'chirib bergan. Ilhomjon o'zi yozgan bir kuplet she'rdan chiqqanligini. Bir necha oy ilgari gazitga besilgan, gazitning 4 betiga liq kelgan bir maqolaning Ilhomjonni kishilar ismini tilga elishdan qo'rqadigan xatarlik unsurga aylantirib qo'yganligini asla bilmaydi. To'xti qari charsoqol odamdan Shayarning qayerdaligini, necha kunda borg'ili bo'ldiganligini so'radi. U bilmaydi ekan. Dangja uning shu atrofda o'ltirishliq, yaqinda Shayarga berib o'g'lini yo'qlab kelgan bir qiyri odamni tunishtirib qo'ydi. Qiyri odam uning gapini anglab birdan turib ketib, Seni yo'qlab bormoqchi bo'lgan odam, sizning nimalari bo'ladi? Tog'amning bolasi Navrakan bo'ladi. Turmida yetib bir yil bo'ldimi ya? 6 oy bo'ldi. Undaq bo'lsa, barg'allari bekor. Gizitxonda ishlaydi deganlarga qaraganda siyosiy jinoyatchi o'xshaydi. Siyosiy jinoyatchilarni dastlabki yillari tuqqanlari bilan ko'rishtirmaydi. Adresini aniq bilsizlar, xat yozib boqsizlar. To'xti qari bir xolta gulini shu bo'yga akilib berib, O'g'illariga avatib berala, dedi. Orqadan o'zining bo'y bilan yana bir qitim ko'rishishining mumkin emasligini bilib tursimu, xat yozganda o'g'illardan surishtirib boqqan bo'lsizlar, u Ilhomjon muxbirni tunimdikin. Surishtirib boqay, tunib qolsa-mu ajab emas. Bo'y Rasul o'g'liga yozgan xatida bu ishni aynan yezib, o'g'lining shundoq bir odamni tuniydigan, tunimaydiganligini so'radi. O'g'il bu xatni Ilhomjon bilan birga o'qidi. Ular bir kamerda edi. O'ruqlab, sarg'ayib tunug'siz bo'lib ketgan Ilhomjon xiralashgan ko'zaynikini surtib o'ltirib, po'lat tavlash vaqtida tog'da o'tgan kunlarini, sadda, ko'ngli oq, xatni chiroyli yozadigan, she'rni obdan tushundigan sahroliq yigitni aslab ko'ziga yosh oldi. U qing'ir qiyshiq pochirkisi bilan To'xti qariga qaratib, Inim To'xti qari, salom sizga. Tinch omon turyotamsiz. Men musalomat, yomon emas turyotaman. Mening izlash so'riqimni qilganingizga rahmat inim. Xudo nasib qilsa, omon bo'lsak ko'rishamiz. Akangiz Ilhomjondan. 1960-yili 2-oy. Shahriyar.
deb ishkilik xat yozdi. Xatni komirdishi dadisiga yozgan xatning ichiga selib qo'ydi. Boy xatni ko'tirib Danjani izlab borgan bo'lsa-mu, Danja To'xti qorining qayerlik ishganligini aytib berolmadi. Xat so'g'i cho'kkan toshdek deraksiz qoldi. 17-bob. 6 yoshga kirib qolgan Rustam eshik oldida non yeb o'ltiradi. Yo'g'on bir qora isht etilib kelibla uning qo'lidagi nonni elib qochdi. U Padichi Hodi Oxunning ishti edi. Egisi o'lib ketgandan keyin bog'liqqa ko'nmay zaratliq bilan mahalla o'tirsida cho'rgilib yuradigan bo'lib qolgan edi. Rustam "Menimni ishti eb qochdi" deb varqirab yig'lashga boshladi. Sal nerida turgan 17-18 yoshlardagi 5-6 bola ishtni qo'g'lab ketdi. Ular ishtni bir ho'yliga qapsab tutib olganda, u hech nimaga qarmay nonni yutib bo'lgan edi. Bolalar uni rosa savitib, toki u echinchlik g'ingshib qonlarini eqitib, zaratliq tarafga qechib ketguchi chalma kesak qildi. Yana dardi chiqmay, kelar navbat oshu ishtning jojisini qandoq berishning maslahatini qilishib o'ltirishdi. Shu kunlarda to'g'riqda non jonga barobar bo'lib qolgan edi. Kishilar bir burda non uchun hammani qilishga rozi edi. Kommunaning madak uni orlashtirib yiqilgan neni bargan seri qis bo'lib ketdi. Ilgari kuniga 2 dan berildigan non 1 dan, oxir yerimdan berildigan bo'ldi. Attiganda ishgan suyuq umoch qo'rsaqqa dal bo'lmaydi. 3 zog'ra bir uylik 8 jon odamning bir kunlik ozuqi edi. Zeynab nonlarni tangliga selib egiz elib qo'yib, kim qo'rsqim ochdi desa bir burda o'shtib beradi. To'yib g'izo yeb baqmag'iniga uzoq bo'lib ketgan bolalar atidan kechgacha nonning qalvisini qiladi. Mundaq chog'larda Yelim Oxun qo'lidagi nonni qo'yib, gap qilmay chiqib ketadi. Uning nima yeb oyat yurganini hech kim bilmaydi. Kishilar uning eski tomliqda atidan kechgacha o'zi bilan o'zi gaplashib o'ltirganini ko'radi. Ba'zida navrisi Roza Oxun uning yenida o'ynaydi. U cho'ng dadisining ko'ni tomning somon orlash chalmasini po'lab, yanglari bilan pokiz ertib, tosh bilan gulidek parchalab og'ziga selib, navo tushungandek shumidiganligini biladi. Cho'ng dadisi chalma yeyotganda, u ko'zlarini yo'g'on echib, ajablanib qarab ketadi. O'zining qo'rsiqi echib, ko'zlari qorong'ulashib ketsa-mu, cho'ng dadisidek chalma yeyishni xohlamaydi. U cho'ng dadisidan "Cho'ng dada, sen nimishqa chalma yeysan?" Egim kaygash yeyman bolam. Sening qaring bo'lmasin. Yelim Oxun mushi navrisi bilanla saq odamdek paranglashadi. Chalma degan mehnat. Optab tuturgan tomning chalmisi mehnat bo'lmaydi bolam. Amsi men yeyman. Yo'q, sen yemagan. Uyga kirib, non ye. Nonni onam qo'lim yetmaydigan yeb qo'ydi. Elib yetsam ololmayman. Roza Oxun cho'ng dadisining oldidan qo'noqchilik bir chalmani elib, qo'rqib turib og'ziga soldi. Chalma uning og'ziga kirib erib ketdi. Somon oralash to'pining yo'l bo'lgan chog'dagi o'zgacha hidi uni huzurlantirdi. Xuddi ota-onasi cheklagan ishni o'g'irliqchi qilayotgandek, yuragi do'pildab tez-tez so'qib ketdi. U ixtiyorsiz ko'zlarini yumdi. Uningga sapsilib qarab o'ltirgan Yelim Oxun tuk bosgan eg'izini medirlatib, hayyorlik bilan kuldi. Qandig'iraqkan tetidimi? Roza Oxun javob berolmay, cho'ng dadisi bilan birga kuldi. U dadisi loy etganda yenida o'ltirib, nam to'pining hidini puraydi. Uningcha bu puroq dunyodagi eng mazalik puroq edi. U ko'nglida shularni o'yladi, ammo eg'izidan chiqarmadi. Xudo bizni to'pidan yaratgan. Jahonda to'pining hididan mazlik nas yo'q o'g'lim, dedi Yelim Oxun uning ko'nglidagini bilib olgandek. Ba'zida Rustam ularning yenida paydo bo'lib qoladi. Uning ragatkisi bor edi. U etib olgan quchqachlarni putidan bog'lab, uzun chiviqqa o'tkazib ko'tirib yuradi. 10 yoki 15 bo'lganda oqsi bilan birga tuklarini yo'ndab, ich bag'rini adolaydi.
odam yo'q biror joyni tepib chalma bilan o'choq yasab qushqashlarni kavob qilib toza mazza qiladi. Mazzilik qushqash kavobidan uydagilarni bahramon qilishni unutib qolmaydi. Qushqash kushi qo'rsoq to'ydira olmasimi ochliqni bosadi. To'xti qori qushqash so'ngikini shumib o'ltirib, Rustamni bo'lsa, biz o'lib qolmaymiz, deydi. Cho'ng bo'layotgan navrlarning ochliqdan, omalsizlikdan shundoq qilishga majbur bo'layotganligi Yelim Oxunga ayon edi. Ichida o'zining omalsizligidan, qo'lidan ish kelmaydiganligidan og'rindi. Jahonning ishlarini o'yla, yana o'zi bilan o'zi olqandoq tushuniksiz gaplarni qilishga boshlaydi. U qish-yoz shundoq o'ltiradi. Qish kunlari sovuq shamolda ko'zlaridan oqqan yosh javg'iyida muzlab qoladi. Burnidan oqqan putla uzun yipdak so'zilib soqollarining ichiga kirib qaytib qoladi. U 50 yil birga yashagan qadinas xotini jon uzgandimu, namozi tushirilib yerlik qo'yilgandimi o'rnidan medirlamay o'ltirdi. Beliga oq bog'lab olgan Ro'zaxun uning yeniga kelib, "Cho'ng dada, cho'g'anam o'lib qoldi. Sen nimish tuproq peshiga bormaysan?" Cho'ng'aning o'lmidi. U mushiyada ilgari yolg'iz o'ltirardim. Hozir ikkimiz birga o'ltiradigan bo'ldik. Yo'q, cho'g'anam bu yerda emas. Uni ko'mib qo'ydi. Men cho'g'anamning qabrisiga qo'limda topib tashladim. Sen bilmaysan, sizlar uning tinni ko'mib qo'ydinglar, lekin ruhini ko'mamaysizlar. U mening yonimda, ishonmasan qarab boqamana. Bo'voy aygimech barmoqlari bilan yenini ko'rsatdi. U yerda hech kim yo'q edi. Ro'za Oxun qo'rqib kayniga tajidi. "Cho'ng dada, xohlasini so'ram bo'lib qoldi" deydi ekan. Men sen so'ram emas desam hech kim ishonmaydi ekan. Sen so'ram bo'lib qoldingmi? Sarang bo'lib qolsammi, qolgandiman bolam. Kim biladi, shundoq deganlar sarang, men o'ngmi tehi. Ro'za Oxun xotirjam bo'lib, cho'ng dadisining quchqig'iga chiqib o'ltirdi. Navrisining kichikkina, yumron teni bo'voyning qoqshal bo'lib ketgan badanini ilitgandek bo'ldi. U ko'zlaridan eqiyotgan yoshlarni ko'rsatmaslik uchun quchqida tipirlab turgan navrisini bag'riga mahkam bosdi. Yozliq yig'imdan keyin muavin Daduyjon Abdug'ini Oxun bir qism amgak kuchini boshlab O'chki buloq tarafdagi yo'lg'unliqdan bo'zyer etishga chiqdi. O'chki buloq allaqachon qurib ketgan bo'lsa-mu, uning atrofidagi yerlar doim ko'kirib turadi. Top-top yo'lg'unlar bilan yantoq, odrasmon, chokondilar yozichi tuyulab oylanib, qizil, hol, seriq bo'lib echilib, shirna, uruqlarni yerga to'kib, turli jon jonivorlarni jalb qiladi. Yer yumshoq, munbat edi. Yulg'un tikanlarni chanab, o'sa qilib og'dirib uruq solsa, ko'ngildagidek usul berishida gap yo'q edi. Dehqonlar tunji kunlar xeyli yerni tuzlab bo'ldi. To'xti qori bilan billa 3-atratdan kelgan Hasan Oxun degan yigit bir tup yo'g'on yulg'unni palti bilan chepib o'tadi. G'o'chchida chechaklab ketgan yulg'un shoxlari yiltiziga urilgan palti zarbisidan qing'iyishga boshladi. Gul uruqlari yerni bir olgan edi. To'xti qori paltini egiz ko'tarib sal ichkirlab chopqinida paltining bisi qattiq bir nimaga tegib qonqib ketdi. Qaraganda yo'g'onroq toshda qiladi. U zo'ngziyib o'ltirib qo'li bilan yiltizni silashtirib, dodlashib ketgan bir temir sanduqni tortib chiqardi. Sanduqning loy to'pilarini qirib, yangi bilan surtib tozaladi. U parangchi xat o'yilgan, tutquchliq, nepiz to'tchasa sanduq edi. Sanduqni ko'rib, atrofdagilar gurrida o'lishib keldi. Hasan Oxun bilan to'mirchi Emin Oxun xeyli uzoq qapilishib uning og'zini ochdi. Sanduqda xotira daftar, xarita, yo'g'on ham eg'ir to'mir qalam, ko'zoynak, g'alita ham murakkab siziqlar, ko'rsatkichlar bilan to'lgan qog'ozlar bor edi. Qog'ozlarning ostida volildab turadigan nihoyatda nafis, xatga o'xshaydigan g'alati shakllar tushirilgan 20-30 oltin tanga chechilib turadi.
Abdug'ani oxun kelib, tangilarni qo'liga elib, uyan-buyan o'rib-cho'rib dangsab beqib, Xeyli eg'ir turdi, jim o'xshamamdi. hammaylan qo'llari titirgan holda birdan elib ko'rishdi. To'xti qori qo'liga elib sinchilab qarab, Nimening suratidir bu? Paranglarning xitigimi yoki suratgami o'xshamaydi? Mayli nima bo'lsa bo'lsin, buni mushupeti hukumatga topshirib berayli. Oltin, mol dunyo degan odamning niyatini buzdigan narsa. Biz kambag'al, tuvan o'tira dehqonlar oltin kumushni emas, inqilobiy g'oyini, sinfiy mehr muhabbatni e'tibor bilishimiz kerak. To'xti qori, tillarni sanab boqinglar, qanchakan? dedi Abdug'ani oxun daduyjan. To'xti qori tillalarni ko'pchilikning ko'zichi sanab ko'rib, 28 don ekan. Mana hammanglar angladinglar, guvoh bo'linglar. Buni to'xti qori Hasan oxun uchimiz berib, kommunaga topshirib beramiz. Mening farzimcha bu sanduq Jahongirlar ayni chaqda g'oyib shahardagi mol dunyoni bulab manganda birarning to'gisidan tushib qolgan bo'lishi mumkin. Mol egisiga qaytdi degan shu. dedi Abdug'ani oxun. Bu ish shuning bilan besiqqan bo'ldi. Ammo to'xti qorining ko'ngliga bir xil xayol kirib oldi. Bulung-bulungdan namratliq purab turadigan, choshqin kirsimi yomonlab ketgudek holga tushib qolgan uyida bolalarining "Ona, non yeyman, dada, qursqim ichib ketdi" deb zarnishlarini olgan chig'ida uning bu xiyoli hassilab kuchiga yetdi. Qumluqda bo'ron chiqqan kunlarda goh echilib, goh ko'milib qoladigan g'oyib xazinalar to'g'risidagi hikoyalar quloq tuvida yangrab, Men nemishqi bir haqitim ta'limni sinab ko'mayman. Ishim o'ngdan kelsa, g'oyibdan mol dunyoga erishib, bolalarimni rohat turmushga erishtirmam deman. Vilaxun baylanimi o'z vaqtida qumluqda go'har tepib olibdi degan gaplar chiqqan-ku. deb o'ylab, peshonisini yo'lab o'ltirib ketadi. Biroq qumluqqa qaramliq bilan kirgili bo'lmaydi. Yo'l biladigan biror hamra, ot uloq, yetkudek oziq to'lik, suv bo'lmasa bo'lmaydi. Mol dunyoni deb tavakkul qilib biror narsa topolisigu Xudoning bergini. Agar undaq bo'lmay biror bola qazoga uchrab qolsa, Zeynab ushoq bolalar bilan qandoq qiladi? Bir kuni oqshimi uni Hasan oxun izlab keldi. Ikkisi uydan chiqib, og'jidonda o'ltirib paranglashdi. Hasan oxun uningga ayni yillari dadasidan olgan bir ishni. Eshik bilan kun chiqish tarafga qarab 2 kun monganda kang ketgan yovu yong'oqliqqa borg'ili bo'ladiganligi. Dadasi ayni yillari o'sha yerda o'lgan ishtini ko'mib qo'yish uchun bir to'p qiyri yong'oqning tuvini ko'lab etib bir o'rug'i tushib ketganligi. Ketman bilan atrofdagi to'pini tortib baqsa, katta bir imoratning ko'ringanligi. Yolg'iz bir ish qilishdan qo'rqib, o'rni to'pi bilan to'ldirib qo'yib qaytib kelganligi. Keyin u yerga qaytib bora olmay o'lib ketganligini aytib berdi. Ikkisi yerga qarab jim o'ltirdi. Lekin ko'ngli davolg'ib turganligi chiroyidan bilinib turadi. Oxir to'xti qari tukurkini yutib etib, duduqlab turib, bir berib boqqan bo'lsak, qandoq bo'lar ekan? Menda shundoq bir o'y bor. Bo'libmi, bu do'qi ishdan keyin qo'liqimga hech qanday gap yoqmas bo'lib qoldi. Degan bilan biz u yerga bora olamdik. Borgan taqdirdami, eliqi yong'oqni topa olamdik. Dadam o'lib ketganimi 5-6 yil bo'lib qoldi. Uni 10 yil burunqi ish desakmi, 10 yilda nima ishlar bo'lmaydi? Dadam oshiyaga bir belgi sep qo'yibdi ekan. Shuningdan keyin ular o'zini boshqalardan chetga tortib, davomliq beli yuradigan, beli kusurlashib o'ltiradigan bo'lib qoldi. O'g'irliqcha qandoqdir tayyorliklarni qildi. Zeynab bu ishlardan tamoman bexabar edi. Ko'zga bug'doyni terib bo'lib, etis eriq ishlari selikkan kunlarda ular shaharga boramiz deb atrat boshliqidan 5 kunlik ruxsat elib, eshik bilan bozorga qarab yo'lga chiqdi. Birer soatdan keyin nishonni o'zgartib kun chiqishga qarab yurib ketdi. Ular yo'lga chiqib ketib, 3 kun bo'lganda qumluq tarafdan qattiq bo'ron ko'tarilib, turum-turum qumlar osmonni to'sib oldi. Bir kecha chiqqan bo'ron etis eriq yo'llarni ko'mib o'tgandan boshqa cho'ng ziyon keltirolmadi. Faqatla Qashqarga ketgan to'xti qori bilan Hasan oxun bir ketgancha qaytib kelmadi.
Zeynep bilan bolalari qishni To'xti qorining yo'liga qarab o'tkazdi. Daduy Gongshidan Qashqarga odam avatib, ularning iz derikini qilgan bo'lsa-mu, hech qanday xabari bo'lmadi. Shivirg'onliq bir kechida Hasan Oxunning xotini Zeynepni izlab kelib, ularning sirini Qashqarga emas, Qumliqqa mol dunyo izlab ketganligini aytib berdi. Ikki ayol bir-biriga eslib ovoz chiqarmay yig'lashdi. Zeynep ich sirini, dardini yo qiynatisiga, yo bolalarga aytolmadi. Erining o'lik tirikini bilolmay, yo hozir ichib nazr berolmay hasrat qildi. Zeynepning bolalari to'xtamay, "To'dimni ketdi" deb so'rashadi. Zeynep hech narsa deyolmay yosh to'katdi. Oppoq choch soqollari o'sib ketgan Yilmoxun mahallaning kun chiqish tarafidagi qum do'nglar orasida yugurib yuradi. Mahalladagi erkaklar uni uyga akilib qo'ysa, shu kunila yana qechib chiqib oladi. Zeynep qiynotisining ba'zi qiliqlariga qarab, u To'xti qorining nega ketganini bilsa kerak deb muqaladi. Oylarning orqasidan oylar o'tdi. Yilmi o'tdi. Zeynep oxiri To'xti qoridan ayrilib qolganiga tan berdi. Yosh tul qolgan ikki ayol yurtga nazar berib Qur'on o'qitdi. Bolalar cho'ng bo'lgancha dadisini so'rmaydigan bo'ldi. Ular amdi toyingudek hech kimi yo'qligini, o'zlariga tayanmay bo'lmaydiganligini bilib yetgan edi. Zeynep o'zini Yilmi To'xti qorining mehr muhabbati ichida yashayotgandek sezadi. Uning muloyim, apuchan qiyofati, omroqlik bilan qarashlari, yo'g'on qo'llari bilan mahkam quchoqlashi, azaldan dilini og'irtib boqmaganligi, Qashqarga borganda uydagi hammaylanga sovg'at elib, o'ziga hech narsa olmay kelganligi, Hasan Oxun bilan safarga chiqishning oldida shuklab, xiyolchan bo'lib qolganligi, oqshimi bolalarning chiroyiga qarab uzoq o'ltirib ketganligi. Men kelguchi o'sib ketmasin deb dadisining chechini o'zi ilib qo'yganligi ko'z oldidan ketmaydi. Nega boradiganligini nemishqimi menga demagandi? Men bilgan bo'lsam, har nima qilib yo'ldan to'sib olar edim deb ich-ichidan o'rtinadi. U g'amdan qutulish uchun butun kuchi bilan yerib jo'liqqa chiqib ketguchi ishlaydi. O'sha ig'ir amgak uni ruhiy vayronchilikdan saqlab qolgan edi. 18-bob 1962 yilining yoz oylarida kollektiv oshxonalar taqilib, normalik ta'minlash yo'lga qo'yildi. Cho'ng oshxonalarning o'choqlari cheqilib, yo'g'andosh qozonlar orqaga tashlab etildi. Bir chog'larda ijirqab ketgan odamlarga rivoyatlardagi qayna cho'ginimga o'xshash ko'rinadigan bu qozonlar datlashib, yomg'ir suvlari, axlatlar bilan to'lib yotadi. Ko'p qism kishilar atrofdan tarqitib bergan ozg'ini qo'noq va orpaga tayinib, aplab-saplab qishni o'tkazib elishdi. Amdiki gap qanday qilib o'rmiga o'lishib elishdi qolgan edi. Xoltlar qurib qoldi. Qo'shimcha qilgudek hech narsa yo'q. Tiqib, ko'mib saqlab yurgan oshliqlar olli-burun tugagan. Yelim oxullarning o'ylisida ilgari yo'g'on 3 tip oq ujma bor edi. 5-oyning o'ttirlaridan tortib pishmay bog'lab, tuyiga to'kilib turadi. Ujmiga ulishibla bog'dagi o'riklar pishadi. Agar kesilib ketmagan bo'lsa-za, Zeynep og'ziga kelgan seriq suvni o'rtida yutib etib, ko'zini o'ylining o'ttirsig'i terilgan chamg'ur savzlarga tikdi. Amdila bosh ko'targan moyslar uningga yigilib qolgandek ko'rindi. Yelimi o'g'illarining qiyli insobi bor. Ko'k chiqqandan beri kundi ko'k targash kelyotdi. Zeynep semiz o't bilan bedini jeq to'g'rab, uni ozroq bo'lsa-mu tejab qilyotdi. Turdi qori bilan Rustam ko'ni sevatda bosma qurib, onda-sonda qushqoch, yov kaptarlarni tutib akilib berdi. Ilgari qushqoch, kaptar bo'g'izlaganini ko'rsa ko'ngli elishadi. Hozir bolalarning jiqroq tutib elishini orzu qiladi. Bolalarning kaptar go'shi solgan umoshni ichib, mang'izlarga sal-pal qon yugurib qolganini ko'rganda, horduq chiqqandek bo'lib, teni yayrab ketdi. Shug'unisi hozir to'g'riqlikda dal-daraxt yo'q.
qushlarning kushandisi ondan to'la. Shunga qushqash, yov kaptarlarmi kamdan kam uchraydi. Ilgari to'xti qori o'shki buloqning oyog'idagi yo'lg'unliqdan yov to'shqan tutib keladi. Hozir u yerlar terilg'u yerlarga aylanib ketdi. To'shqanlarmi yo'limas bo'ldi. Oxirgi bir jangal qo'noq o'nini shiltib bo'lgan kuni Zaynabning kechida uyqusi kelmadi. Atiganlikka, tushda, kechda u bolalarga nima berdi? Bechoralar yelimi bir tera, bir so'ngik bo'lib, ochliqdan ko'zlari pildirlab qoldi. Qo'rsqim ochdi deyishga madori qolmagandek, onasining qo'liga talmurgan. Zaynab birar 2 kunga yetgudek un so'rg'ili birar kimni topolmay ko'p qiynaldi. Urug' tuqqanlarning holi uningga ayon. Bu oy bu kunlarda bir kimga un berib tur deyish jinoni bar deganlik bilan barobar. U bir necha kun ilgari cho'ng akasining uyiga berib, akasining bolalarining supida qator yetib ketganini, qo'rsaqlarining kovdek ishib ketganini ko'rgan. Mahallada qiyirlar bilan ushaq bolalarning orqa-orqadan o'lib qilayotganligi yangilik emas. Endi uning bolalarimi shu holga tushib qolarmi? Tirik turib bolalarning qiynalib o'layotganini ko'rgandan, bolalari bilan bilili o'lib tugashgan yaxshi emasmi? Zaynabning ochliqdan oylanib ketgan kallasi uning irodasidan va normal fikr qilish iqtidoridan ayrishga boshlagan edi. U shum xiyollarni o'zidan ner qilishga tirishib, o'rnidan qopib o'ltirdi. Uyda qaynatib yeb turg'idek biror narsa chiqib qolarmikin deb qorong'ulikda atrofga sinchilab qaradi. Shu paytda o'ylida nimadir g'irislab qoldi. Xuddi biri putining uchida asta miyib yurgandek qildi. Zaynabning yuragi birdila qattiq so'qib ketdi. To'xti qari keptu degan xiyol uning put qo'lini birdila mag'dursizlantirib etdi. U ko'zlarini yo'g'on echib, eshikka qarab qaytib qolgandek o'ltirdi. U eshikdan o'ziga tonish gavdaning lapida kirib kelishini. Zaynab, tig'cha uxlamadingmi? deb yeniga kelib, illiq qo'llari bilan yuz ko'zini silishini. Bolalar bilan seni bak ko'rgim keldi. deyishini kutdi. Ammo tevish qayta takrorlanmadi. U sukut ichiga cho'kib ketayotgandek bo'ldi. Qiynidan chiqib ketgudek tipirlab ketgan yuragi asta-asta izig'i tushdi. Zaynab endi ochliqni, o'lim vahimasini, hammani unutib, hushidan ayrilgandek o'ltirdi. Ko'z yeshining javg'aylarini bo'ylab eqib, ko'rpining burjikini cho'p-cho'p qilib etgani. Kechining qandoq o'tib ketganini sezmadi. Tong asta-asta yo'rishga boshladi. Nadidir xo'roz chilg'andek qildi. Zaynab ding'ida cho'chib, bu ay bu kunlarda nadin kelgan xo'rozdi deb o'yladi. U to'nglikdan tushgan sus yo'riqlikni ko'rib, o'rnidan turib o'ylig'i chiqdi. Chiqibla o'ylining o'tirsida turgan kirilishib ketgan bo'z xoltini ko'rdi. Xoltining og'zi ching-chigiklik edi. U xuddi osmondan tushgandek, Xizr tashlab qo'ygandek paydo bo'lib qolgan edi. Zaynab ishtik berib xoltining og'zini ochdi. Xoltining ichidagi sarg'ush bug'doy dallari uningga parqirab nur chechib turgandek ko'rinib ketdi. U yukinib o'ltirib, bug'doyni uchumig'i to'ldirib elib, dimig'iga yaqin akilib to'ymay purdi. Xoltining og'zini chigib qo'yib bo'lib, tushimmi bu o'ngimmi deb ishinolmay yeshib yana bir qaradi. Bu rostilla bug'doy edi. Bir chorak keladiganday qiladi. Uni kimdir biri bu yerga tashlab, ularni qutuldirgan edi. U kimdi? Zaynab. Dada, bu bug'doyni ko'rdingmi? deb qiynotisining ishiga yugurdi. Yelim oxun yotadigan uyning ishigi teshdan taqoqliq turganini ko'rib orqasiga yondi. Xoltini qoznaqqa akirib, ustiga ko'ni tog'orni tashlab qo'ydi. Yenib chiqib, yo'g'on shox supurgida o'ylani shartildib supurdi. Qozon boshlarini tozalab, dotlashib ketgan qozonni pokiz yuvib bo'lib, o'g'zidan shox tashlab o'choqqa o't yoqdi. Oltungul Namatdan to'xti qorining izdiraksiz yo'q bo'lib ketganini anglaganda, cho'chak anglayotgandek hong-tong qoldi. Bu xabarga hech qanday qilib ishinolmadi.
Ammo buning rost ekanligi. Hasan Axun degan odamningmi uning bilan birga yo'qib ketganligini anglag'inida darholla "Xo'p bo'pti. Men ko'z qirnimni silib qo'ymay, pomishchikning qizining qo'yniga o'zini otgan. Men amdi Zaynab xonimni ko'rgiligini ko'rsin" deb o'yladi. Bir kuni u Hilim Axunlarning mahallasi tarafdan o'tib ketib etib, uşaq bolalar bilan birga o'ynayotgan Zumratni ko'rib qoldi. Zumrat xiyli bo'y tortib qolgan bo'lsa-mu, bakli o'riq edi. Lekin u cho'ng bo'lgancha dadisiga teximi o'xshab qolgan edi. Oltingul Zumratni oldiga chaqirib, uning o'riq, tamashdek qo'llaridan tutib, "Zumratgul qizim, meni tanidingmi?" "Tanidim, Oltin ona", dedi Zumrat. Uning holsiz, ma'yus turqiga qarab Oltingulning ichi og'rib ketdi. U Zumratning kichikkina, qo'shiqdek yuzini olqonlari orasiga elib, birpas turib ketib, "Yura, men senga tatliq bir narsa ep berman", dedi. Oltingul uni uyiga boshlab akirib, yonchuqlarini gula ham yong'oq bilan to'shqizib-etdi. Uni ketkili qo'ymay, kava bilan go'sht to'g'rab atgan suyuq oshdan yo'g'on bir qocha usib berdi. O'zi Zumratning xuddi bir kim tortib olgandek oldirab ichishiga qarab turdi. Zumrat oshni ichib bo'lib, qo'lining dumbisi bilan og'zini surtib, "Oltin ona, men ketday, bo'lmasa onam ansirab qoladi." "Ketsan ket, buningdan keyin qo'sqing oshqanda kelaver", dedi Oltingul. Zumrat uningga esilib, mag'ziga suyib qo'yib chiqib ketdi. Zumrat shuningdan keyin pat-pat kelib turdigan bo'ldi. Bir qitim Namat uning uyida osh ichib o'ltirganini ko'rib, Qaysi achangning qizi bu? Ajab chiroylikkina. Dappaqa bizga beramdikin. Biz biqib olayli buni", dedi. Oltingul bir nima deb bo'lguncha Zumrat darhol eg'iz echib, "Men To'xtiqorining qizi, etim Zumrat. Onam meni hech kimga bermay baqidi." Namat hayron bo'lib Oltingulga tikilib qaradi. Oltingulning parvo qilmay kulib o'ltirganini ko'rib, "Undaq bo'lsa, texmi obdan bo'pti. To'xtiqori ba vaqtida, "Musha qizim sal cho'ng bo'lganda sana beraman, sen beqib ol" degan. Bugun o'zi kelib qapti mana. Zumrat birdili yig'lamsiradi. "Yo'q, dadam meni sizadek odamga bermaydi." "Nima deding? Mening kimligimni bilamsan? Dappaqa?" "Bilaman, navbat degan sizlar shu." U dadisini do'rgan yuzsiz to'qib boqi. Chiqa uydan. Namat o'rnidan qopib bo'lguncha Zumrat port qilib qaytib ketdi. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Bugungi adabiy anglatish programmamiz mush yerda oxirlash. Programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq qozada, amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarining tilini tashlab etgan odam yiltizsiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib, qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi.
Mehmet uning osh yo'qi qochisini ko'rib, Yo'g'on bir tovoq oshni ichib bo'pti mana kasofat. Xotin, nima deb nardiki xalqning bolalarini o'yga boshlab yurdinglar? Men boshlamadan o'zi kiribdi. Yesliydi men boqqan emasmi bu bolani? Qaysi ko'sa oltin anon deb oldimga yugurib keladi. Attigan Zumrat qo'sqim ichib ketdi deb kiribdikan, bir qoch osh berdim shu. Mehmet ko'nglida Ha qancha qilsangmi, to'xta o'ldi. Endi u biz qinga tushasan. deb o'ylab ortiq gap qilmadi. Lekin To'xti qorining shundoq chiroyli ham chechan qizi borligini ko'rib, uning ko'nglidagi hasad o'tlari yana ulg'aydi. Qiziq bir gap. Uning yana 3 o'g'li bor. Atugin hammasi bop-baravar cho'ng bo'ladi. Xudoyim nimishqa menga bira bola bermaydiganda. Bu dunyodan mushundoq nam nishonsiz, urug' avlodsiz o'tib ketamanmi? O'z vaqtida menmi o'zimga osh bo'lgudek bira xotin olmay, nimishqa bu shodibacha qechirni olgan bo'g'etdim. deb urdi. Mehmet bu dunyoda hamma narsaning cheki borligini, uni qora kunlardan qutuldirib, beshiga toj qo'ndirgan. O'zi oshiq beqaror bo'lgan sohib Jamolning vasliga yetkazgan taqdir ilohining uni cho'qim yana bir narsaga zor qiladiganligini. To'xti qorining yosh hayotini tortib elib, uning farzandlariga yana qandoq ko'rguliklarni tayyor qilib qo'yganligini aslo bilmaydi. U pig'oni o'rlagan chog'larda ayni yillari o'q tegib o'lib ketgan Osmonning 2 bola bilan to'l qolgan ayolini izlaydi. U do'rday kalpuk, to'g'uloq, ko'ksi to'liq kelgan juvon edi. U bolalarni beqish uchun Mehmetning royig'i beqib yurib, bara-bara uningga ko'nib qolgan edi. Mahalladagilar ularning ishini bilsa-mu ayblab yurmaydi. Faqatla Xili tepibdi deb qo'yishadi. Bu oy bu kunlarda jon qayg'usida qolgan kishilarning boshqalarning ustida so'z cho'chak qilishga hafsalasi yo'q edi. Hasan Oxunning xotini Yelimxon o'ltirishib ketgan chunqur ko'zlari chekchiyib turadigan. Uzun, inchiki bo'y, bug'doy o'nglik ayol edi. Hasan Oxunning yo'q bo'lib ketishi, nomrodlik uni gangirtib qo'ygandek turadi. Zeynep har qitim ularning mahalla chetidagi uyiga borganda, uning chochlari cho'q holda xaramush o'ltirganini. 3-4 yoshlardagi o'g'lining "Ona qo'sqim o'shdi" deb yig'lab g'alva qilishlari bilanmi qilch kari bo'lmaydiganligini ko'rib, ko'ngli g'ash bo'lib qoladi. Shunga har qitim borganida Ahmadga biror parcha non yoki biror kesim kava olg'ash boradi. Yelimxonni zo'rlab ketkisilib, uy ishlarini qilib berib, uni xushal qilishga tirishadi. Ammo Yelimxonning ko'nglini mangu erimas muz, abadiy yurmas zulmat besib turgandek edi. U kulishni bilmaydi. Ko'zlarida tirik odamga xos nur chaqnamaydi. U nagidur qarab, jonliq haykaldek mo'g'adi, ish qiladi. Yana nagidur qarab o'ltiradi. Zeynep ba'zida o'zini unutib, shu ona bolaning taqdiridan andishiga tushib qoladi. Kuz oylarining bir kechasi. Qo'noqliq tarafdan miltiq ovozi anglandi. Kuz kirib qo'noqlar bosh tutgandan buyon xalq askarlari u miltiqi, kaltak, do'mbi elib qo'noqlikni saqlayotdi. Shunda qattiq muhofazatga qaramay, ochliqqa chidamagan kishilar kechlari qo'noqlikka kirib, xom qo'noqni o'shtib, shu yerda g'ora siltib yeb ketadi. Ularning ko'pi tayoq zarbasidan chala o'lik bo'lib qoladi yoki o'q yeb put qo'lidan ayriladi. Qechib ketalganlarmi uyiga kelgandan keyin qo'rsiqqa eslib tayyor bo'lib qoladi. Oshu kechasi miltiq ovozini anglagan kishilar "Hey, yana bir bechoraga o'g'il bo'ldi-da" deyishdi. Saharda namozga qo'pqanlar Yelimxonning uyidan kelayotgan yig'i ovozini angladi. Orqadan hamma odam o'sha tarafga qarab oqdi. Yelimxonning o'ziga o'xshab ketadigan 5 bola bilan to'l qolgan baxtsiz ojisi bilan onasini o'yg'i talmagan kichik Ahmad yig'lab o'ltiradi. Kishilar Yelimxonning qo'noqlikda beshiga o'q tegib o'lib qolganini anglab ich og'irtishdi. "Voy Isit, boshqa yeriga tekkan bo'lsa o'lmasdi. Qorong'ida ko'may otgan gap." Nimishqa qochgan bo'g'aydi. Qochmay jim turgan bo'lsa, tutib urib qo'yib beradi. Kesilib ketsa-mu, kelar bo'lg'aydi.
Onu mu deymiz, bunu mu deymiz? Taqdir peshonasi shundoq, rizqi shunchalik o'xshaydi. Balasiga uvol bo'pti. Uni kim baqa endi? Helimxon peshin bilan yerlikka qo'yildi. Helimxonning o'g'li onasining tuproqini totilab, onun bilan ketaman deb yig'lab, hamma odamning ichini serildiribdi. Uni tuproq beshidan Zaynab uyiga elib ketdi. U bolalarimning qatorida beqilib ketar, hayot qolsa tang yasharmiz, o'lsak tang o'larmiz deb o'ylaydi. 1962-yili to'g'riqliqlar uchun mangu umtulg'usiz qismatlarga to'lgan bir yil bo'ldi. Yil beshida Daduyda echilgan oshliqdan mo'l hosil elish qasamyat yig'inida oshliqning mo'bishi usulini 10 ming chingga yetkazish to'g'risidagi qasamnomiga hamma odam qo'l qo'ygan edi. Aql hoshi joyida har qanday bir dehqon buning amalga oshmaydiganligini bilmay qolmaydi. Ammo ular Namatning sesiq gaplari va popuzlardan qo'rqib zuvon surmagan. Hamma odam qo'l qo'yib boshqalar nima kun ko'rsa bizmi shuni ko'ramiz deb o'ylagan edi. Namat bo'lsa, Kompartiyali bo'lsa, osmondagi oynimi uzib olaymiz. Aksil inqilobchilar bilan o'ngchilar unimi bo'lmaydi, bunimi bo'lmaydi deydi. Biz ular bilan bir yo'lda, bir maqsadda emas. deb vaz aytdi. Natija shu bo'ldiki, yil bo'yi tong sahardan xubtangacha to'mishqi bilan yer tirab ular tirilishiga boqmay, kommuna uchun ishlagan dehqon quruq somon bilan bir necha pulni qoldiq yeriga tergan oshliqlariga. Dehqonlarning tili bo'yicha aytganda, soqoldagi oshqa qarashliq bo'lib qoldi. Kanitdagi qeyri cho'rilarning ko'p qismi shu yili o'lib ketdi. Ig'ir oyoq ayollarning bolalari o'lik tug'ildi. Tug'ilganlarning ko'pi ay bo'lmay, hayot qolganlar har bir kunni ming bir jafoda o'tkazdi. Oshliqning naqadar qimmatligini issiq jonlar badaliga texmi chunqur his qilgan dehqonlar 1963-yili olqonchilik yerni bo'sh qo'ymay, oshliq, ko'ktat, kava, yog'liq don teridi. Zarbidorlik bilan ko'chat tikdi. Qirg'inchilikdan keyin o'zini o'ngishib olgan to'g'riqlarmi qayta ko'klab bo'y tortishga boshlagan edi. Daduyda echilgan yig'inlarda sinfiy kurash ta'kidlanish bilan bir vaqtda dehqonlarning ko'ngliga yoqadigan gaplarmi paydo bo'lib qoldi. Vujudi to'g'riq qasirqadek qog'jiragan. Chiroyidan to'pi o'rlab turadigan dehqonlar sal-pal erkin nafas elishga boshladi. 19-bob 3-sinfni putkizgan Turdi qori maktabdan to'xtab etizga chiqdi. Uning tangtushlari bilan eshik haravasida etizga o'g'u to'shib yurganlarni ko'rganda, Zaynabning uningga masligi keladi. Ham ichi og'riydi. To'yg'icha ozuqlanolmay bo'yi tortalmagan Turdi qori harvining sho'tisida mushtundek kichik oyonchilik ko'rinadi. Rustam o'qishga berilib ketdi. U 1-sinfdan tortibla sinf boshlig'i bo'lib o'qidi. Uningga muallimlarimi, saboqdoshlari omroq edi. Uning o'rganishga bo'lgan qizg'inligiga hech narsa teng kelmaydi. Zaynabning qo'shkezak bolalari Ro'za Oxun bilan Zumratmi maktabga kirdi. Kichik Ahmad ularga agishib maktabga birga boradi. Ular darsdan tushgacha muallimlarning bolalari bilan o'ynab, darsdan tushganda yana ular bilan birga qaytib keladi. Ular uchi atidan kechgacha birga yuradi. Sovuq tushishga boshlagancha Zaynab bolalarning tez cho'ng bo'layotganligini his qildi. Hammasining kiyimlari kichik kelib qolgan. Cho'nglarining qo'llari chopinining yengidan uzun chiqib qolgan edi. Turdi qori etizga chiqadiganligi uchun Zaynab uningga dadasining paxtaliq chopini bilan kun o'tikini kuydirib qo'ydi. Turdi qori choponni sho'yni bilan belidan ching bog'lab olgan bo'lsa-mu, choponning ichiga cho'kib qolgan edi. Bo'libmi, o'zidan yo'g'on o'tik uni nihoyat kulgili ko'rsatdi. Lekin Turdi qori chopini bilan o'tikidan nihoyat faxrlanadi. Kichiklari ayni yili dadasi Qashqardan elib kelgan rezinka oyoqlarni poytimi yo'yib kiyib yuradi. Faqat Rustamla oyoqsiz qoldi. Zaynab uning putini loti bilan o'rab boqdi. Ammo uning oyoqlariga loti to'shimaydi. Bu oy bu kunlarda ko'ngil lotlarmi e'tiborliq edi.
Akisiga qaraganda qovul, basli kelgan Rustam lapildab yig'iyotgan qarg'a qaramay maktabga chopatdi. U yerilib ketgan, sovuqdan qizargan topallari qorning sovuqqini sezgicha kuchining baricha yuguraydi. Bara-bara sovuq topinidan mengsiga baratdi. Put barmoqlari ko'kirib, hech narsani sezmas bo'lib qoladi. U faqat chidayolmaganda biror joyni tepib o'ltirib, putlarini tomoqqa o'rab, birdan isitib oladi-da, tomoqni qiqib etib, beshig'i kiyib, yana yugurib ketadi. Yugurib, puti bek to'ngib ketganda, yana o'ltirib tomoqi bilan isitadi. U yozni, putni kuydiradigan qiziq oftobni shunchalik zoriqib seg'inadi. Rustam hisobga usta edi. 50 yoshlardagi sal engishib mangdigan hisob muallimi doskaga hisobni yezib bo'lguncha Rustam ishlab bo'ladi. Oshu muallim bir kuni Rustamning qarda yalong oyoq yugurib ketayotganligini ko'rib qoldi. Darsdan tushganda u Rustamni uyiga boshlab akirib, o'g'li kichik vaqtida kiygan bir ko'ni o'tikni uningga kiydirib qo'ydi. Zaynab o'tikning ba'zi yerlarini yengni bilan yamab, ba'zi yerini sho'yni bilan bog'lab, uni yomon emas holatga keltirdi. Rustam uni toki parcha-purat bo'lib, putidan tushib qolg'uchi kiyib yurdi. U oshu sovuq qishni muallim bergan ko'ni o'tikni keyingi chog'lardami esidan chiqarmadi. Rustam etiz ishig'imi pishiq edi. Maktabdan kelib udul etizga, onasi ishlayotgan yerga boradi. Onasi uni o'zining o'rnida ishlab turishga qoldirib, mollariga o't oladi. Uyga kelibla mollariga o't silib berib, ondan oshqa tutish qiladi. Kuz, qish oylarida u uyga kelib bo'lguncha qorong'i tushib ketadi. U o'choqdagi o'tning yo'riqida xamir yo'g'irib, chamg'ur adolaydi. Oshtoqda no'g'ishda xamir yeyib kesadi. Zumrat o'choq oldida o'ltirib, bir qo'lida qo'rchoq o'ynag'ash, to'xtamay o'choqqa shox tashlaydi. Ro'zi Axun o't yo'riqi tushib turgan tomdagi onasining g'oyat yo'g'on, to'xtamay harakatlanib turadigan soyasiga qarab, xuddi kino ko'rayotgandek tuyg'uda bo'ladi. U yilda 2 qitim to'g'raqliqqa kelib, oshliq punktining temiga oq lati tortib kino qo'yadigan burutliq kinochini ko'rgan kinolarini eslaydi. Kinochining uni ko'rsala, beshini yo'g'on olqini bilan besib qo'ydiganligini, boshqa bolalarga nazarni musolmay o'zini ishqa bo'ylaydiganligini o'ylab, o'zicha faxrlanib ketadi. Kino haqiqatan to'g'raqliqlarning oyatidagi cho'ng ish edi. Bu yil kinochi yana keldi. U qora qosh, qorichig'i burun, burutlari o'ziga yarashib turadigan 40 yoshlardagi odam edi. Ayollar uni xotini bilan ajrashib ketibdi, bo'ytaqishgan deyishadi. Sho'xroq cho'kanlar uning chaqchaq qilishga amroq edi. Uni kino qo'yg'ash o'g'irliqcha ayollarga sep soladi. Yurt yuradigan bu odam to'g'raqliqning qiz cho'kanlari boshqacha so'liq ekanligini biladi. Bir qitim kino boshlanishining oldida u bolalarni keyniga solgan Zaynabning bolalariga nimalarnidir deb qo'yg'inicha maydon kirib kelayotganligini ko'rib qoldi. Shu hamon lent qochilayotgan qo'llari to'xtab qoldi. Zaynabni bolalar qo'lidan tortib oldiga elib ketganda, yenidagi kichik boladan: "Bu ayol kimning xotini?" "U mening onam, dadam o'lib ketgan." Bechora shuncha bola jiq bola bilan tul qopdi desa, tig'i yoshgan. Onangning eti nima? Zaynabxon. Kinochi shundan keyin bu bolaga amroq bo'lib qoldi. Bu bola onasiga o'xshaydi. U onasiga o'xshash qo'shuvmi qosh, oq so'zik chiroyi bekmi yaqinliq edi. Ammo qoshlari bilan sal qiyg'ish qapoqlari o'tirsida, javg'aylarda o'zgacha bir mijozni ifodalab turadigan, kishini aylantiradigan qandoqdir bir alohidlik bor edi. Onangning ochiqi yomon o'xshaydi, ha? Odatda u ochiqi yomonda qilmaydi. Shu ochiq kelsa ko'ziga hech narsa ko'rinmay qoladi. Shunga Navlat tozmi unudan qo'rqidi. U nimishqa qo'rqidi? Bir qitim akamni kichik deb nomerni oz hisoblab qo'yganda, onam uni o'zlab berib toza tillagan. Shunga hozirgacha onamni ko'zi qochidi. Kinochi nimanidir o'ylab o'zicha kulib qo'ydi.
oqshimi kino qo'ygandan boshqa kunduzi uning qilgudek ishi yo'q edi. U hali yumaloq bozorda, hali oyoq mahallaga boradigan yo'lda, hali etizliqda ishlayotgan ayollarning yanida paydo bo'ladi. Sol belikidagi Shanxay soatini ko'rsatish uchun ko'ngligining yengini egiz surib oladi. Erlar uningdan o'zini qochiradi. Bu kinochi ularga shaharliklardek yasonchiq ko'rinadi. Ammo ayollar uni ko'rsa echilib ketadi. Bir qitim u etiz qirda paydo bo'lganda Tunisaxon ismli erkakzodek cho'kan uni tortib akirib, qo'liga katmandan birini tutqizib qo'ydi. Kinochi qo'lining uchida bir ishlarni qilgan bo'ldi-da, yog'liqini peshonasiga tushirib, bosh ko'tarmay qiq tortib-otgan Zaynabga qarab, "Moxinim amgakni baland qildi ekan. Eri bormidi, yo'qmidi? Eri bo'lmasa, menga taysimi bo'pti ekan." Etizda ishlayotganlar "Voy topdi, joyini topdi" deyishib, qiqa selib kulishdi. Tunisaxon, "Bu xinimning nazari ustun, o'zi Viloxunboyning qizi. Oqsida guhardek 5 bolasi bor. Undaq-bundaq odamni yaratmaydi, o'zlarini chog'lab kep qislajimi?" Viloxunboyga tang kelguchiligimiz bor. 5 emas, 10 bolasi bo'lsa-mu, boqqichligimiz bor. Biznimi bo'sh chog'limizlajimi? Hammaylan mana ish ching'i chiqadigan bo'ldi deyishib, boshlarini burab nima darkan deb Zaynabga qarashdi. U kinochining beshidan oyog'igacha bir qarab etib, "Kinochiga tekkan xotin to'y bo'lganda bir navbat, ajrashganda bir navbat xush bo'lamish deb anglagandim. Biz dehqon xalq kinochi bilan tang bo'lamdiq. Cho'jining to'ygida nima ishi degandek." deb ketminini elibla neri ketdi. Ayollar yana bir qitim kulishib kinochini shanxo qilishdi. Kinochi atsi yo'llarda Zaynabning oldini to'sib gap qilmoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, maqsadiga yetolmadi. O'zicha ralli bo'lib, xo'yinib yurgan kunlarda yumaloq bozorda oltin gulni uchirtib qoldi. Lig'irlab turadigan dambiza ko'ngli kiyib, qizil yog'liq ortib olgan oltin gul o'smi qo'yib olgan qoshlarini uchirib, ko'zlaridan o't chaqnatib, nazlanib turib kinochi bilan salomlashdi va "Bizdan odam osh kinochini obdaroq bir mehmon qilib olmasam bo'lmaydi" deb yuradi. "Bugun Xudoyim buyurib, obdan uchrab qollar. Ati bizning uyga berib, o odam bilan birdam yerimda muntishib o'ltirib kelarlar" dedi. Kinochi xushliqdan og'zini yumolmay qoldi. Ko'nglida Namat degan sattoz, ajab chiroyli xotin o'lyapti-ku. Qaraganda xeli xulqi bosatandek qiladi. Qani ati berib, to'minni bir tutib ko'maymi? deb o'ylab, kechicha uxlay olmay uyan-buyan o'rilib chiqdi. Kech kuz oylarida qo'mishlar rosa sarg'ayib qurishqa boshlaganda, o'g'il bolalar qo'mishliqqa yig'ilib, tutib olgan yov to'shqan kaptarlarni ko'p qilib yeydi. Ba'zida bolalar ehtiyotsizlikdan qolgan o'tini ko'may ketib qolsa, yoki shaldirlab turgan qo'mishlarga tuyuqsiz o't chachirab ketsa, tuyuqsiz gurrida o't ilib, ko'zni yumib ochqicha qo'mishliq bir parcha o't dengiziga aylanadi. Vajildab, charaslab kuyayotgan o'tning hayvati va kuch-qudratiga hech narsa tang kelmaydi. Oltin gulning muhabbatga tashna qalbi xuddi oshu qo'g'jirab qurib qelish oldida turgan qo'mishliqqa o'xshaydi. Ishq muhabbat ushqini uning qalbini birdila o't dengiziga aylantirdi. U o'zining kuyib kul bo'lib ketishini bilib tursa-mu, bu o'tdan o'zini tortolmaydi. Kunduzi u xuddi tush ko'rayotgandek yuradi. Kechda qozon qo'mishlarni yig'ishtirib bo'libla, "Onamning mijozi yo'qkan, dikir berib kelay-ya" deb chiqib ketadi. Kishilarda gumon paydo qilib qo'ymaslik uchun uy tarafga menib, yerim yo'lda daraxtlik tarafga agib ketadi. Daraxtlikni kesib o'tib, mahallaning bosh tarafidagi egiz qum do'nglari orasiga kirib ketadi. Issiq, yumshoq qum dovisi ustida, yulduzlarning qijil bo'lgandek jimirlishi ostida u kinochi Samat Oxun bilan irmosh-chirmosh bo'lishib ketadi. Uzundan beri bo'ytoq yurib xotinsirab ketgan kinochi bu baxtsiz ayolni azaldan his qilib boqmagan huzur, halovat va shodlikdan bahramon qiladi. Ne'matning yenida yog'ochdek qiytib, tugilib, daki-doki ichida yotadigan oltin gul kinochining qovul,
yo'nliq ko'ksiga ching choplashib noz karashma bilan to'lg'inib yotgan chog'larida mushundoq yetib o'lib ketsam Ne'matning talatini qayta ko'rmasam yoki Samat Oxun bilan yiroq yerlarga qochib ketsam deb orzu qiladi. Ammo u yana uyga qaytadi. Ne'matning chiroyiga qarab turib yolg'on gap qiladi. Oqshimi uning yenida yotadi. Ba'zida qandoqdir gunohkorlik tuyg'usi ichida sal-pal muloyimlashib qoladi. Shu yillari kinochi to'g'rilikqa pat-pat keladigan bo'lib qoldi. To'g'riliklar yangi kinolarni ko'rib turdi. Oltin gulmu allaqandoq bahonalar bilan bozor tarafga berib turadi. Kishilar orasida kusur gaplar paydo bo'lishi bilanla bir kuni Buxlichxon qizini izlab keldi. U o'zining yosh vaqtlariga o'xshaydigan oltin gulga zaharxandilik bilan tikilib, "Qizim, o'ynabmi to'ygansa, ishni mo'shinchilik vaqtida yig'ishtirib olsang bo'larmikin? At o'g'in ish yomoniga o'rilib ketsa, osmondan yerga qandoq tushganini bilmay qolasan. U chaqda har qancha pushaymon qilsam-u o'rniga kelmaydi. Mau ayvon saroylar xalqning qo'liga o'tib ketdi. Sening talada qolganing qolgan bo'ladi." dedi. Oltingul ko'zlariga mo'lladi yosh ilib, onasiga qattiq tegdi. "Talada qolsam-mu bir jinimni ilib chiqib ketami? Har qancha bo'lsa-mu sen eg'rimni sanmasmi? Shuncha yildan beri menim o'ylab baqdimmi? Mush qizim agi tegib baxtini topa oladimi? deb baqdimmi ana? Men seni deb bir tuqqanlarimni deb yosh umrimni xazon qildim. Bu dunyoning xulqini ko'rmay o'tdim. Ko'chada birga ketib qolgan er-xotinni ko'rsam, mushular muhabbatlashib, bir-biri bilan xolishib to'y qilgandi, ha, deb orqasidan qarab ketaman. Bu ayvon saroylar ko'zimga zindon ko'rinadi. Mau oltin kumushlar qiynimni sho'rayotgandek tuyuladi. Shu seni to'ymaysan mushundaq nimalarga? Ona, hammasini sana berdim. Ayvon saroynimi, ne'matnimi sana berdim. Oltingul vurqirab yig'ilganicha qo'li bilan qo'lidagi zira, bilazuk, uzuklarni yerga otdi. Buxlichxonning yuzlari g'alati tortishib, ufti surtib olgan chiroyi birdila tilim qo'riqlar bilan to'lib ketgandek, badani log'ildab titrab, bir pastila qiyirib, mushchiyib ketgandek ko'rindi. Daldangishib, mudirib yurib yerda chechilib yotgan narsalarni tardi. Titrak ovozda yig'lamsirab, "Jinim qizim, oltinim, men seni ayiblamoqchi emas. Men sening dardingni bilmaydigan yerdimi emas. Men har qaysinglarni deb arsiz, huzur olovasiz o'tgan. Mening sana ishim og'riydi. Lekin sen texi yosh, ishq muhabbat deganning istitakdek birdandila g'oyib bo'lib ketadiganligini, uning ishongiga bo'lmaydiganligini, chiroyiga qarab o'ltirganga qo'saq to'ymaydiganligini bilmaysan. Bu dunyoda xorinib qolmaslik uchun odamga yana nurg'un narsalarning zarur ishkanligini bilmaysan. Samtaxunning chiroyi, hayyorligi bo'lgani bilan xotinni 4 bola bilan tashlab ketganligini, bolalariga pul bermay, bag'ali yerda oshni o'ynab yurdiganligini bilmaysan. U Samatning oyda oladigan 40 qo'y pulidan boshqa hech narsa yo'q. Hukumat bergan bir eg'izlik qo'yni uyda o'ltirdi. Yotgan ko'pillarga qarg'ili bo'lmaydi. Uning uyiga choshqan kirsimi yomonlab chiqadi. Sen mushu uyingni tashlab, uning oqsidan kessang, ishning kunini ko'rsan. Qo'yib bergan xotini 4 bolasini sen tashlab berdi. Shu ishlarni ko'z oldiga keltirib qo'y qizim. Ona, sen bilmaysan. Mening mushu uyda bir kunni turg'im yo'q. Ne'matning chiroyiga zodi qarag'im yo'q. Oltingul yig'lashga boshladi. Mushu gaplar bo'lib birar oy o'tmay, Oltingul Samat kinochining uyiga qochib berib oldi. Bozor tarafga borganlar Oltingulning Samatning bir eg'izlik uyini oqartib, derisiga qizil tovar parda tortib, supug'i yangi shirdoq kigiz silib, cho'g'dak yasab o'ltirganligini. Samat Oxun kino qo'yg'ili nega borsa, uni bili ilib bordiganligini so'zlab yurishdi. Ne'mat uning xitini berib, Tunisaxonni nikoh qildirib uyga akilib oldi. Ular ustidagi gap so'zlarmi bara besqiga tushdi. Kishilar bu ishlarni unutishga boshlaganda, Oltingul ushtum tut mahallada paydo bo'lib qoldi. U qaradab, o'ruqlab qolgan edi. O'ngib ketgan chit ko'nglak, qo'lni to'play kiyib olgan. Quloq, qo'llaridagi oltin kumushlar ko'rinmaydi.
u onasining uyida bir mezgil turgandan keyin yana yasinib pardoz qilib yuradigan bo'ldi. Yurt ko'rib, ish o'ginib kelgachkimikin, yurish turish, xuluq mijozi texmi boshqacha bo'lib ketgan edi. Bir kuni Namat etizliqdan kelayotgan Oltingulning oldidan chiqib qoldi. Oltingul qizil atlas ko'ylak kiyib, bo'yniga yo'g'on, seriq kahra marjon esib olgan edi. Ömrida bola tug'magan bu ayol 30 yoshlarga ulashqaniga qaramay qiz boladek ko'rinadi. U tolchiviqdek to'lg'inib, noz xulqi bilan Namatga qarab tabassum qildi. Namat o'diqib, tamtirab nima qilishni bilmay qoldi. Shundan keyin Oltingul uning ko'z oldidan ketmaydigan bo'ldi. Yerning tagidagi yilonning qamirlashini sezadigan bu xilichxon yana Namatga yaqinchilik qiladigan bo'lib qoldi. Uzoq o'tmay Namat Tunsaxonni uyiga opirib qo'yib, Oltingulni qayta nikohiga oldi. 20-bob. Ocharchilik oxirlashganda qiladi. Ammo uning vahimasi kishilar qalbida qoldirgan jarohatlari oson yo'qolmaydi. Kishilar bir vaqt to'yib g'izolanganiga shukr qilib, Allohdan tinch omonlik va to'qchilik ato qilishni tilashadi. Zeynep bilan cho'ng o'g'li Jovozga qaytilgan koladek tong sahardan qorong'i tushguncha xudini bilmay cho'rgilaydi. Ularning tegudek, o'ylangudek, yig'ilgudekmi aromi yo'q edi. Kunlarning qandoq o'tib ketayotganligini to'ymay qoladi. Shu oldirashlik ichida bolalar asta-asta cho'ng bo'lmoqda edi. Rustam to'liqsiz o'ttirib maktabni bitkizdi. U ta'tilga qo'yib beriladigan kunlarni taqozolik bilan kutgan edi. Ammo maktabda to'yiqsiz jiddiychilik bo'lib ketdi. Orqa-orqadan yig'inlar echilib, doqi-dumboq shuar sadolari yangrashga boshladi. Dehqonlar bilan o'qituvchi-o'quvchilar qatnashgan bir cho'ng yig'inda maktabning bir muncha er-ayol o'qituvchilar tortib chiqarildi. Ularning qatorida Rustamga o'tik bergan matematika o'qituvchisi bor edi. O'quvchi bolalar bilan dehqonlar muallimlarning oldiga selib yurib, kurash, sazoy qilishdi. Ayol muallimlarning uzun sochlarini kesdi. Uzoq o'tmay Daduy oldiga Feodalizmning qoldiqi, xalqni aldab, qanini so'rgan makkar baxshining avlodi, xiyonatchi Namatni tozlayli degan cho'ng xatlik gezit shuarlar choplanib Namat huquqidan elib tashlandi. To'g'riqlikni belikiga qizil pati taqib olgan kichik o'quvchilar bilan isyonchi dehqonlar so'rashga boshladi. U misli ko'rilmagan qaynoq inqilob. Savoqdoshlari bilan tang hayajonlanib, qo'llarini egiz ko'tarib shuar to'lashlar. Pastga tizilib, harbiydek qadam tashlab mengishlar go'dak Rustamni ruhlantirayotgan edi. U onasining beshini to'la og'irtib yurib, yumaloq bozordagi tikkuchiga harbiychi seriq chopon bilan shapki tiktirdi. Bultur yozliq ta'tilda maktabda xish qo'yib topgan puldan qolgan 5 qo'yga mavjushining surti tushirilgan xotir iznakdan 15 ni setib olib, hammasini shapkisining oldiga qator taqib oldi. Savoqdoshlari uning iznaklariga havas qilib, bas-basda silab ketishadi. Shunda xushal kunlarda u o'zining pomishchikning davrisi degan sabab bilan qizil qo'g'dug'uchi askar bo'lib, belikiga patti taqash fursatidan mahrum qoladiganligini zodila xayoliga keltirmagan edi. U azaldan oila tarkibini tuvan o'tir dehqon deb yozadi. Maktabdagi muallimlarmi uni pomishchikning davrisi deb baxmagan edi. Rustam bu ishdan keyin bir necha kungacha ruhsizlanib, xo'ylanib yurdi. Savoqdoshlari uningga ilgirgidek yaqinchilik qilmaydigan, uningdan o'zini tortadigan bo'lib qoldi. Rustam o'zi va oilasidagilarning bu dag'dug'liq ishlarning sirtida turishga loyiq ekanligiga bora-bora tan berdi. Uning diqqatini noyida tezla boshqa ishlar jalb qilib oldi. U dehqonlarning, o'qituvchi-o'quvchilarning yeni shakldagi iznaklarni pulning ko'ziga qaramay setib oladiganligini, qiz cho'konlar uni zinnat bo'yim qatorida maydisiga taqashga omriq ekanligini bayqadi. U Harvikeshning o'g'li bilan og'ini edi. Ikkisi ishki qo'ydan pul chiqarib, bozordan yangi chiqqan, volildab turadigan iznaklarni akeldirdi.
bu iznaklarni to'g'riqligini so'rayotgan isyanchi kata boshlar baho talashmayli setib oldi. Shuningdan keyin kimga iznak lozim bo'lsa Rustamni izlaydigan bo'ldi. Rustammu iznak so'zisiga tayinib bir mezgil hammaga tunilgan odam bo'lib qoldi. U topgan pullarining ozroqini o'zi elib qilib, ko'p qismini onasiga topshiradi. Zeynep o'g'li asoli tepayotgan bu pullarning biror chotiqi chiqib qolarmi deb ansiraydi. Qo'rqma ana, men boshqa narsa emas, ulug' doimimizning xotira iznikini setyapman. Dehqonlar rozi bo'lib ilyotdi. Buningga hech qanday odam bir narsa deyolmaydi. Deydi Rustam. Iznik qizg'inligi uzoqqa bormadi. Hamma odamning uyida iznik ko'paygancha kishilar amdi uni elivermaydigan bo'ldi. Shu kunlarda to'g'riqlikda arbiychi kiyinib, beliga kamar bog'lab yuradigan. Beshiga choch qo'yib olgan bir odam paydo bo'lib qoldi. U yo'l bo'ylari etiz boshlaridagi mavjushiy so'zlardan o'zinde yezib qo'yiladigan tom va doskalarga ulug' dahining bosh suratini besib tushiradi. Bir parcha surat uchun 3 qo'y oladi. Rustam bir mezgil u kishiga shogird bo'lib yurdi. Ular to'g'riqlikning etiz eriq yo'l bo'ylariga qadamda bir degidek yozilgan o'zinde tomlarga dahining suratini besib bo'lganda, u odam yana boshqa yurtlarga yurib ketdi. Zeynep Rustamni u odam bilan birga yo'lga selib qo'yishga chidamadi. 14 yoshga kirib bo'y tortib, cho'ji xo'rozdek g'arang-g'urung ovozda so'zlaydigan bo'lib qolgan Rustam onasining o'zini texi kichik deb qanoti ostidan chiqarmaydiganiga norozi bo'lib, etizga chiqila unmay ufqilari bilan do'ng-do'ng chepib yurdi. Bir kuni Rustam ufqilari bilan qo'g'ilishib o'ynab yurib, ilgirki Dadu iskalatining orqasiga kelib qoldi. Iskalat zoldek yo'g'on, egiz uy bo'lib, orqa temadagi derizlari kesak bilan to'sib etilgan edi. Esyanchilarning ishi bo'lsa kerak, bir derizining kesak to'siqi buzib etilibdi. Faqatla ishchidan sarg'ayib ketgan koni gezit, berzent, tog'or parchasi bilan chala bo'lib to'sib qo'yilibdi. Bolalar ajablanib tog'or parchasini qayirib, iskalat ichiga qarab boqdi. Uning ichida keraksiz yog'och, abjaq ishkop, o'rindiqdan boshqa narsa yo'qligini ko'rib, ehtiyot bilan iskalatga sakrab tushishdi. Bu chang to'zon bilan o'mchuk to'ri qoplagan, eski tuskilar bilan to'lgan dunyo edi. Egizdagi kichik yumaloq derizlardan tushib turgan, samon yo'lidek oqish to'zonlar bilan to'lgan kun samon yo'riqliq bu dunyoni g'uva yo'rtib turadi. Og'zi yepilmas bo'lib qolgan yo'g'on ishkapdan ozodlikning dastlabida xalq askarlari tutgan yog'och nayza, yog'och miltiqlar, pomishchik, o'ngchi, buzuq unsurlarga kiydirilgan qog'oz qalpoqlar, bo'yniga esilgan taxtaylar, yirtilib ketgan ranglik uchburchak bayroqlar, varaqlari sarg'ayib, titilib ketgan koni hisob daftarlari qatorliq narsalar ko'rinib turadi. Yerda o'tgana g'alvir, kommuna oshxonasidan qolgan yo'g'on yog'och qasqon, yo'g'on tangna, cheqilgan, puchilgan ejir tovoqlar, po'lat tovlashda ishlatgan cho'yin shala, lom to'mir degandek narsalar chechilib yotadi. Tomdagi yog'och qo'zuqqa cho'g'ilib ketgan ajoyib yo'g'on bir cho'q cho'ylar esib qo'yilgan edi. Yana bir tomda o'zidan necha hassa yo'g'on bir bosh qo'noqni ko'tarib olgan dehqonning rasmi choplangan bo'lib, bir uchi yirtilib sangilab qolgan edi. Ro'za Oxun bilan Ahmad bir shiraning tortmasidan yep-yangi titrat daftarlar bilan bir bog'lam qayrindash tepib elib xushal bo'lib ketishdi. Xeyli o'xshitib yasalgan yog'och topanchalarni tepib elib, yeli yallarga qistirib, yeli bir-biriga tanglab o'ynashdi. Ro'za Oxunni yog'ochdan yasalgan bir qush jalb qilib oldi. Qushning dumbisida qush o'ziga o'xshab ketadigan o'rinda do'ppi kiyib olgan bir bola o'ltiradi. Bu bola Ro'za Oxunning xiyolini qanotlantiradi. U doim qushga qarab o'zi yolg'iz o'ltirib ketadi. U uni qo'lidan tushirmay o'ynaydi. Oqshimi takiyining yeniga qo'yib qo'yadi. Rustam ufqilarining xushallik bilan uni buni o'rib-cho'rib oqtirishlariga qarab, bir koni egarning ustida o'ltirdi. O'duldagi egiz ishkapning ustida bir chipta tashlaqliq turadi. Qarmoqqa uning ichida bir narsa bordekmi qoladi.
Rustam lingshib turadigan shkafga esilib yurib, chiptini tortib tushirdi. Chiptining ichidan yo'g'on bir o'tik to'riqlab yerga tushdi. U yep-yangi bir jup xurum o'tik edi. Rustam uni qo'liga elib, xushalliqdan yuragi do'pildigan holda sinchilab qarab ketdi. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. O Japraqon! Bizga talon kesib bergan bo'lsizlar. Etti bolalar bilan yeydigan ishimiz qolmadi. Japraqon tunugun bo'shig'i majlisga ketgan. Qachon kelar? Hep turib qolaman degan. Qadrlik Mavjushi ota, mening ikki qo'yim yutib ketgan. Go'yning bolalari o'yin tomosh bilan bo'lib ketib, qo'yning nega manganligini bilmay qopti. Berib qo'yimni tepib kelishimga ruxsat qilsangiz. Bu xolos supurgisi go'y, u degan jonsiz rasm tursa. Xaloyiq, anladinglarmi? Mavu aksiyatchi Mavjushi otamni jonsiz rasm deb atadi. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq qazada, amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku, nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qirqning ishiga aralashmanglar. Ota bovalarining tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Rustam kichik vaqtida dadasining o'choq oldida o'ltirib, qo'y yig'i ham qoragul bilan yig'laydigan kun o'tikiga havas qiladi. Uningga bu o'tik nihoyatda zo'r, ko'rkamdak. Dadasi uni kiysa birdila ajoyib qovul, kuchli bir odamga aylanib qolgandek bilinadi. Bu o'tik dadasining o'tikidan yangi edi, ham parqirab turadi. Umrida qishda puti suvdek oyoq kiyib baxmagan Rustamga Xudoning rahmi kelgandek uni mush yerga Rustam uchuli qo'yib qo'ygandek qiladi. Rustam uni uyiga elib ketib, onasiga ko'rsatmay saqlab yurdi. Qish kelganda gap qilmay kiyib oldi. Zaynab bu o'g'lidan sal xotirjam bo'lolmasa-mu, uning yangi issiq o'tikka erishganligidan intayin xushal bo'ldi. Rustam o'tikni kiyib cho'ng odamga o'xshab qoldi. Shuningdan keyingi bir necha qishda u sirti suv qurilishida ishladi. Shu qattiq sovuq, jafoliq emgaklarda bu o'tik uningga ajoyib asqatdi. Qurbon hayit kesh kuzda keldi. Daduy oldiga 15 kun burunla dam elishga qo'yib berilmaydiganligi to'g'risidagi uqtirish chaplangan bo'lsa-mu, dehqonlar atigan oqshimi yo'shirin tayyorlikka kirishib ketgan edi. Qo'l ilkida borlar qo'y so'yib, go'shini birer 2 oy saqlab yeyalaydiganligidan xushal edi. Qo'y so'yalmaydiganlar birer yerim jon go'sh elib yeyishdi. Ota buvisining ruhiga atab, yog' puratqudek zig'ir zog'un yig'ining g'imini qilishadi. Uşaq balılıq kişiler oqshimi pichirlashib, o'zlari yangi kiyim kiyolmasa-mu, balalarning biraridan kam ko'zisini to'liqlab berishning ko'yida bo'lishadi. Daduy amiri oldida tag'ar, xolti ko'tirgan bir muncha kishilar har kuni bo'g'altir bilan omborchini saqlaydi.
Bundaq kunlarda buğaltır bilan omborchi nemishqidir aldirish bo'lib ketadi. Omborchining yeshi kichik, chiroyli ayoli 40 to'shmagan bolasini ko'tarib chiqib, izlab kelganlarga Hüseynaxun atigan Namtaxun sho'jining yeniga ketgan, deydi. Buğaltırning atrofi ozg'an tikanlar bilan qoshoqlangan bog'liq qo'yilisidan yo'g'on bo'ri ishtining qovg'an ovozi og'lanib turadi. Xolti ko'tirgan kishilar ishga yaqin borolmay bog'ning qoshasidan "O, Jappiraxon! Bizga talon kesib bergan bo'lsizlar. Endi bolalar bilan yeydigan ishimiz qolmadi." deb varqiraydi. Buğaltırning qiyri onasi uyning oldiga chiqib, Jappiraxun tunugin go'shiga majlisga ketgan. "Qachon kelar?" Hapti turib qolaman degan. xolti ko'tirganlardan biri ishonmay, "Tova, xo'jamning qursiq to'q, kambag'al bilan ishi yo'q" deb mahaqning qarab turib yolg'on gap qilyaptini. Men Jappiraxonni atigan ko'rgan tursam, qo'zliq qo'yini agashtirib, bo'ziya tarafdan kelib o'tibdi-ku. deydi. Ularning orasidagi Davud Og'un ismli bolalardek jo'g'i kichik, cho'z soqollari siyriq, ko'k ko'zlari chekchiyib turgandek ko'rinadigan odam qo'rilib ketgan chiroyini texmi purishtirib, ovozining boricha varqirab, omborchi bilan buğaltırni tillashga boshladi. Kishilar uni Davud Kanay deydi. U zada osti gap qilmaydi. Gap qilsa, ovozi yumaloq bozordan soy mahallasigacha anglanadi. Har kuni saharda Namat sho'ji Kanay bilan eng oliy yo'l yo'riqni yetkazib bo'lib, bugun qiladigan ishlarni o'rinlashtirib bo'lmay, bir tarafdan Davud Kanayning ovozi cho'lib chiqishga boshlaydi. Eng oliy yo'l yo'riq, ichida osh bo'lmasa, tog'ar o'ri turgan yo'q. To'g'raqlik degan yurtda dehqonga yeydigan osh yo'q. Qarzga olay desang, omborchi bilan ko'yji yo'q. Quruq gapni to'la qilma, Namat degan gili poq. Davudning qo'shiqlari oxir berib til haqoratga aylanadi. U tong qorong'usida uyning o'gisida turib elib, biror soat to'xtamay uni buni tillaydi. Oqshimi siyosiy o'ginishdan kech tushib, uyqusiga qolmagan. Hordiq chiqmagan odamlar Davudning ovozi anglanishi bilanla yotqanlarda yetib kulishadi. O'zlari qilolmaydigan gapni uning og'zidan anglab puxodan chiqqandek xushal bo'lishadi. Ba'zida uning tugumas g'alva g'o'g'alaridan bezar bo'lsa-mu, biror kun anglanmay qolsa, biror ishi kam qolgandek bo'lib qolishadi. Daduy kadrlari uni so'lab qo'yib, urib qo'rqitibmi baqqan edi. Ammo gapga kirgizolmay yoki uningga gap deb berolmay yana qo'yib beradi. Har qitim Daduyda yetib chiqsa, Davudning qo'shiqlari bir yengillanadi. A'zolar atiganda ishq tushishdan ilgari etiz beshiga yig'ilib, uzunda taxtasidagi dahining rasmiga qarab, qadrdan mavjusi, qalbimizdagi qizil quyosh degan naqshini aytib, usul o'ynaydi. Hech qanday odamning uningga qatnashmasligiga yoki usulni qo'lining uchida o'ynab qo'yishiga yo'l qo'yilmaydi. Naqshini Oyshamgul degan yumaloq cho'kan noyida qamlashtirib aytadi. Usul harakati yuqoridan belgilab berilgan bo'lib, qadamni cho'ng-cho'ng elib, oldi keyniga burilib, cho'rgilab o'ynaydigan yerlari bor edi. Bo'libmi, naqshining oxiridagi sizga cheksiz uzun umr tilaymiz degan yerlarga kelganda, bo'yi pakar Davud egiz bo'yliqlarning qadamiga yetisholmay, u yoqdan bu yoqqa qalaymaqan yugurib, usulchilarga putlashib, sapni qalaymaqan qilib etdi. Shunga keyincha atrat boshliqlari uni bir chetda turib usul ko'rishga o'rinlashtirgan bo'lib qolgan edi. Davudning jo'g'i kichik bo'lganlikdan ko'pincha ayollar bilan birga ishlaydi. Sho'qroq ayollar zerikib qolgan chaqlarida Davud aka, o'zing bir g'irish turib nimachi yo'g'on xotin ilib olgan eding? deb yoki Davud aka, bolalaring nimanchi ko'p, shuncha bolaning hammasi seningmi? deb uning og'zini totilashga boshlaydi. Davud ko'zlarini chekchaytib turib, odam hayron qolgudek qiziq, afsona gaplarni qilib, ayollarni kuldiradi. Ayollar to'li kulib, chiday olmay, qo'rsaqlarini tutqunicha, "Voy obdan aka bo'ldi qila, qo'sqimiz og'rib o'ylaydidik" deb yolg'irgancha u texmi afzalaydi. Davud to'li ruxsat so'raydi. Atrat boshliqlari ruxsat bermasa, uzunda taxtasining oldiga berib, o'ng qo'lini maysiga besib turib, "Qadrlik Mavjusi ota,
mening 2 qo'yim yutib ketgan. Go'yning bolalari o'yin tomosh bilan bo'lib ketib, qo'yning nagi manganligini bilmay qopti. Berib qo'yimni tepib kelishimga ruxsat qilsangiz. deydi. Orqadan yana ayollarga qarab, Ko'rdinglarmi? Mavjushi otam menga qarab kulyotdi. Bu uning menga berib tepib kelsang tepib kel degan emasmi? deb qo'yib, qo'yni izdigili ketadi. Atsi atrat boshliqi, Davud, tunugi nagi yo'qolding. Kim senga ruxsat berdi? Sen cho'ngmi, Mavjushi otam cho'ngmi? Men Mavjushi otamdan ruxsat oldim. U menga bo'pti berib kelsang berib kel dedi. U xolos supurgisi go'y. U degan jonsiz rasm tursa. desa, Davud darholla Xaloyiq, angladinglarmi? Mavi aksiyatchi Mavjushi otamni jonsiz rasm deyotdi. deb oldiga o'tib oladi. Mushu Davud Kanayning keyingi kunlarda donliq odam bo'lib ketishi u chaqlarda hech kimning xayoliga kirib chiqmaydi. Heytqi 2 kun qolganda Namatning buyrug'i bilan odam beshig'i 5 chingdan bug'doy uni 7 sardan yog' tarqitib berildi. Dehqonlar xushal bo'lishib Namatning haqqiga duo qilishdi. Bu Namat qayta Daduyjon ham shuji bo'lib saylanganiga uzun bo'lmagan chaqlar bo'lib 2 yillik fuqarolik turmushi uni xeyli o'zgartgan edi. Zumratgul cho'ng bo'lib uy ishiga qarashadigan bo'lgandan tortib Zaynabning qo'li xeyli bo'shab qoldi. Zumratgul 8 yoshidan boshlabla putiga ko'tak qo'yib o'zidan yo'g'on no'g'ishda xemir yeyatdi. Qozon qo'mishlarni yuyib, qozon peshini adolaydi. Birdan bekor turmay uy yig'ishtiradi. Endi u osh tomoqning, uyning, mol-varanning hudisidan chiqolgudek bo'ldi. U non yiqishni o'rganmoqchi bo'lganda Zaynab uni santiyaga kichik deb to'sdi. Zaynabga toza bo'y tortolmagan. Bilaklari kichik bolaninkidek inchki Zumratgul tunurga tushib ketadigandak bilinib, uni tunur beshidan neri haydaydi. Zumrat peshayvonda o'ltirib, inchki barmoqlari bilan nonni shundoq chiroyli ochadi. Ularning yetliqnini toza o'xshadi. Zaynab oqnonni qo'mirib bo'lib, tunurni bo'shroq yana bir qitim qizitib, bir tunur zag'ri yoqdi. Oldingi kuni u ishdan so'rab kelib, Yo'mloq bozordagi do'kondan Zumrat bilan Ahmadga yangi oyoq oldi. Kirsin, o'tikmi, choy, teri purqi orilishib ketgan do'kon ayollar bilan liq to'lgan edi. Pokaga yaqin turgan bir necha ayol chuvuldishib, Obul Qasim anka, yangi kelgan yog'liqdan yana yo'qmi? Bo'lsa biradin setib pasila. deb yolvurishadi. Obul Qasim oxun ayollarni xeyli yolvurtib bo'lganda, do'konning ichkarisidan yo'g'on bir bog'lam yog'liq elib chiqdi. Qizil, yeshil, seriq, ko'k rangli katekcha yip yog'liq birdamdala qo'ldan qo'lga o'tib setilib oz qoldi. Yog'liqlarning biri 2,5 qo'y edi. Zaynabning yog'liqi xeyli ko'nrab qolgan bo'lsa-mu, yangi yog'liq olg'usi kelmadi. U qo'lidagi 5 qo'y pulni xuddi bir kim tortib oladigandek mahkam siqindig'icha uyiga qarab mo'ndi. To'xtiqori hayot vaqtida bolalarni ko'tirib yoki yetilab do'konga bilib borganlarini. To'xtiqorining hamma ayollarning havisini keltirib, o'ziga to'play elib berganligini eslab xo'rsindi. Atihit. Hamma odam tuproq beshini yo'qlab, o'lib ketgan yaqin kishilarning ruhiga atab xatmi Qur'on qiladi. Yo'q buritdi. To'xtiqorining o'z yurtida qabrisimi yo'q. U o'lib ketgan bo'lsa, o'likining nalarda qolganini hech kim bilmaydi. To'g'riqlikda Yilim oxunning qabrisi yo'q. U to'g'riqlikda hamma odam shu to'lab, muallimlarga qalpoq kiydirib yurgan kunlarda yo'qib ketgan edi. Zaynab bilan bolalari uni izlab hech yerdan topolmadi. Birar yil o'tganda Turdi qori kechsi uyga bir necha qorini boshlab kelib, cho'ng dadisining ruhiga atab Qur'on o'qitdi. Zaynab ularga cho'chur etib berdi. U nazr qilish, nikoh o'qitish cheklangan yillar edi. Zaynab ba'zida to'xti qori qaytib kelib tushib qoladi. Erining ochiq chiroy, kulimsirashlari ko'z oldiga kelib elib, to'xti qori rostili paydo bo'lib qoladigandek bir necha kungacha xushal bo'lib, umidlanib yurdi. Kunlar o'tgancha yangi uchidek o'sha umididan voz kechgisi kelmay, qalbining cho'nqur yeriga ko'mib, o'lib qolgan bo'lsa, u olamga borganda ko'risharmiz.
hayotda bo'lsa cho'rgilab bir kunlari kelib qolar deb o'ylaydi. Hech kuni atigini dehqonlar har kunidagidek tong qorong'usida müdürib cho'qirib qo'noq o'zgili chiqdi. Tong so'zilgicha xeyli yerning qo'niqini o'zib bo'lgan edi. Saharning xira-shira yo'riqida ular bir-birining usti beshiga qarab, kimlarningdir yangi do'ppi kiyib olganligi yoki yangi yog'liq ortganligini, yana bir kimlarning putiga yangi oyoq kiyib olganini ko'rib, bir-birining oyimini muboraklashdi. Yangi kiyim kiyganlar yo'q deyarlik edi. Ko'p qism ayollar o'sma qo'yib, chochlarini yelim bilan ching tartib o'rib, yangiroq ko'nglak choponlarini kiyib olishgan edi. Cho'ng yoshliq bir necha ayol Qurban hayiti uchisiga biror qitim yeb bo'lsa-mu ortib olmasa yomon bo'larmish degan erim bo'yicha yangiga uzun yeb o'tkazib yaqinlarga sanjab olishgan edi. Ayollar Davud Kanayning bugun boshqacha shuklab shumshib qolganini ko'rib, uning bilan xeyli aytishib baqqan bo'lsa-mu og'zini ochira olmadi. Dehqonlar kech kuzning sovuqida dugdiyib kun qayrilgucha ishladi. Tushdan keyin atrat boshliqi kelib, Amsa, boshqa atrofdagilarga davron qilmay, birdan ikkidan uyinglarga ketinglar. Atiga kelasizlar. deb qo'yib aytgandala birdilla jolinib, past ovozda so'zlashib tarqashdi. Ayollar atigan olg'ish kelgan tog'orlarni qo'ltiqlab, etis qirlardan o't elishga boshladi. Zaynab sal chatrak, o't cho'pi qo'yuq yerga berib cho'kdi. O't yulib o'ltirib, kichik vaqtlardagi bir hayitni aslab qoldi. U chog'larda dadisi xeyli yosh, tetik edi. O'g'illari bilan xizmatkorlari oldida qo'l bog'lab turishadi. Atigini hammaylan tuproq beshiga berib kelgandan keyin cho'nglar qo'y so'yish bilan bo'ladi. Viloxunboy o'ziga, ishki o'g'liga, xizmatkor, yetim yesirlarga deb birla vaqtda 5-6 qo'yni qurbonlik qiladi. Bir qo'yni qo'sh mushtak cho'nglikda parchalatib, qo'li qisqa qo'lim qo'shlarining uyiga chiqaradi. O'ylidagi yo'g'on qozonda kech-kecha go'sht qaynab turadi. Yurtdagilar yaqin yiroq demay hammasi tegudek patilab kelib, qurbonlikqa eg'iz tegadi. Ochiqi yomon, terikak dadisi bu kuni boshqachalar echilib, xushxo'ylashib ketadi. Onasi shoyih ko'nglik ustiga yangi tiktirgan shonxodan choponni, oq ro'molning ustiga so'sar tomoqni kiyib, Zividaxon otliq xizmatkor xotinni kayniga selib, ombar bilan mehmonxona o'tirsida oldirib yuradi. Zaynab yangi kiyimlarini kiygili unumay bir bulonda tugilib o'ltirib oladi. Zividaxon yangi bir bo'g'chimini ko'tirib kelib, uning yenida yeshib, "Xinim qizim, mani kiyamla yoki buni kiyamla?" deb qizil, seriq tovar ko'nglaklarni bir-birlab yeyib ko'rsatdi. U do'msiyib to'xtamay beshini chayqaydi. Har hayitda uning shunda xuyi tutib qoladi. Yetimsirab qolgandek, o'zi bilan hech kimning kori bo'lmayotgandek belinib, yig'lug'isi keladi. Uni dadisini xush qila oladi. Zividaxon bilan onasiga, Xanim qizimning ko'ziga kirib olmanglar. Nima qilg'isi kelsa, shuni qilsin. Yangi kiyim kiygisi kelmasa, kiymasin. Mayliga qo'yib beringlar. Dada, mal qizil ko'nglikimni Tunsagulga chiqib beraymi? Shundoq qil qizim, xush bo'lib qolsin. Zaynab darhol echilib, etlik kiyimlarini kiyib, onasining to'sqiniga unumay Tunsagulning qishig'i chiqadi. Tunsagulning ota-onasi Nomrat edi. Lekin Zaynabga Tunsagulning onasi chamg'ur to'g'rab atgan osh bek totliq dedi. U atidan kechgacha Tunsagul bilan qo'rchoq o'ynaydi. Zaynab o'tgan kunlarni aslab kelib, "Dadam mol dunyoni nemancha yiqqan bo'lg'iydi. Boyliq deganmi yaxshi narsa emaskan. Bir odamga ishki eg'iz uy, jinini boqqudek bir pocha ye bo'lsa yetadi ekan. Bechora dadam umr g'oyatni jonni tikib boy bo'lg'ini bilan oxir bir pocha nonga zor bo'lib o'lib ketdi. Boyliqning dadini oqilarim texichi tortib yana qachongacha tortadi ekan?" deb tortadi. Zaynab kunga qarab qo'yib xoltini dansab ko'rdi-da, o'rnidan turdi. Olgan o'ti oz bo'lib qoldi. Lekin bugun bolalariga obdanroq g'izo etib bermasa, urug' tuqqanlarni yo'qlamasa bo'lmaydi. Bugun degan yilda oran bir keladigan Qurbon hayit.
Zeynep tağarını yudib mahalla tarafga mo'ndi. U bek o'riq edi. Kiyimlari xuddi uchsida esilib turgandek ko'rinadi. Tağarını yudib sal mukchiyib mengshi bilan orqasidan qaraganda holidan ketgan qeri xotinlardek ko'rinadi. Amaliyotda u texi andili 32-33 yoshlarda edi. 21-bab 1969-yili kuzda to'g'riqlikqa qayta tarbiya elish uchun shahardan ziyoli yoshlar keldi. Ularni to'g'riqlikning harif kishi Gunshidan elib kelgan edi. Ular 18-19 yoshlardagi 3 o'g'il bola edi. Ular yuk taqlarini ko'tarishib, xuddi boshqa bir dunyodan kelib qolgandek, yumaloq bozorda atrofiga hayronlik bilan qarashib turadi. Bozordagi dehqonlarmu qiziq bir ishni ko'rayotgandek chiroyi obtob ko'rmagan, beshig'i qisqa choch qo'yib olgan bu bolalarga sinchilab qarashadi. Shu arada 16 yoshlik qovul bir o'g'il bola ularning yuk taqlarini eshak harvisiga besib, ularni daduga boshlab mangdi. Dadu ishxonasi oldidagi Kerim Oxun degan dehqonning bir egizlik uyi karvat qo'yib tayyorlab qo'yilgan edi. Yerlik yog'ochlar yasig'an. Sirlanmagan bu karvatlar sal qo'pol bo'lsa-mu, pishiq edi. Yigitlar yuk taqlarini karvatga qo'yib, deb bo'lg'icha Namat Shuji bilan muavin Duyjon Abdug'ini Oxun eshikdan kirib keldi. 40 yoshlardan oshgan Namat sal samirib qolgan edi. Beshig'a badam do'ppa, uchsig'i ko'nroq xodani chopon kiygan bo'lib, soqolsiz chiroyi parqirab turadi. U ovozini ko'tarib, Mana ziyonli yoshlarimiz kep qopti emasmi? Qarshi olamiz. deb yigitlar bilan ishki qo'llab ko'rishdi. Abdug'ini Oxunmu ular bilan ko'rishgach, Obdan kelishibla, qarshi olamiz, deb qo'ydi. Ishkilan karvatga kelib o'ltirdi. Yoshlar ularning og'ziga qarab o'ri turdi. Dadimiz, mana mushundaq chat, qumborni to'la. Sharoiti jafoliq ya. Yuqorning siyosati bo'yicha har qaysinglar bu yerga kelib, dehqonlar bilan birga turmush kechirib, birga emgak qatnashidi ekansizlar. Biz yuqorining siyosatini albatta qo'llaymiz. Sizlarga Abdug'ani Oxun o'zi mas'ul bo'ladi. Emgak, turmush ishingizga u ega. Buningdan keyin har qanday gap so'zinglar bo'lsa, uni izlasanglar bo'laverdi. Namat shundoq deb Abdug'ini Oxunga qarab qo'ydi. Abdug'ini Oxun ko'ngilchaklik bilan kulib, Siyosat mushundaq bo'lmasa, har qaysinglar bu yerga uxlab tushinglardimi kelmasdinglar. Endi kep qopsizlar. 1-2 kun orom elinglar. Talatuzga chiqib, yurtimizni u chatdan bu chatgacha ko'rib beqinglar. Odamlari bilan tanishib olinglar. Biz degan dehqon haq. Har qaysinglarga nima lozim, toza bilib ketmaymiz. Kam kutu taraflar bo'lsa, desanglar qo'limizdan kelishicha hal qilib beramiz, dedi. Orqadan u harva haydigan toyqini tutib, texichi eshik tuvida turgan harvkesh yigitni ularga tunishtirdi. Mav yetimning uyi mushi atrofda. O'zi oyog'i chaqqan, kelishimlik bola. Eti Rustam. Meni topolmaganda uni izlasanglarmi bo'laverdi. O'zi qila oladiganini qilib berdi yoki menga yetkazdi. Amsi shundoq bo'lsin. U Namat Daduyjonning orqasidan chiqib ketib yetib, Rustamni oldiga chaqirdi. Mav ballani av Tudaxun Saypongning uyiga boshlab beringlar. Buguncha tomoqni shu yerda yeb tursin. Haras, yigitchaqlar. Ancha-muncha osh tomoq etish qo'linglardan keladigan-da. Mav Rustam un bilan yog'ni akilib bersin. Dadining ombirdan bir tag'ar chamg'ur bilan piyoz akilib olinglar. Meni buyurdi desanglar berdi. Amsa atidan tatib, hamma ish o'zinglarga qoldi. Turmushinglarni sal iziga silvagandan keyin ondan itizga chiqsanglarmi bo'ladi. Rustam har oqshimi uyiga kelibla ajablanib so'zlab ketadi. Bu balla qandoq yerda cho'ng bo'lganda hech bilmadim. O'rnini yig'ishni, uy supurishni, o'choqqa o't qilishni bilmaydi ekan. Men umoch etishni o'gitib qo'ygandim. Har kuni umochla etidi. Bug'doy uni bo'lgandan keyin ximir yug'irib, lag'man etib yesanglar bo'lmamdi desam, lag'manni qandoq etidi deb qarab turdi. Yana bir kuni non yoqtirib olsanglar bo'lmamdi desam, yana beshini qoshlab qarab turdi. Shuning bilan onam sizlarga non yiqib bersin deb buni elib keldim. Degenicha yerim xolta bug'doy uni bilan yerim xolta qo'noq unini onasining oldiga qo'ydi.
Turmushning jabr jafosi ichida cho'ng bo'lgan Rustamga chiroyi qiz bolaningidek oq, kiyim-kechaklari pokiz. Ammo putqo'li kalanpay bu bolalar bek g'alati ko'rinib ketgan edi. Ammo Zaynab bu ishga hayron qolmadi. O'g'lining gapini anglab, o'zining kichik vaqtlarini esiga oldi. Ularni ayiblaverma bolam. Shaharlik kadrning bolalari degan shundoq bo'ldi. U ya bizning to'g'riliqqa o'xshamaydi. Anam yiqib bersin deb obdan debsa, bechoralarning bu yerda hech nimasi bo'lmasa qanday qiladi? Men ximir yo'g'irib qo'yib, toza o'xshib non yiqib beray-ya. Shuningdan keyin Zaynab har qitim tunur qizitib non yoqqanda, ziyoli yoshlarning nenini mo yiqib beradigan bo'ldi. Ularni tomoqqa chaqirib, ximir yo'g'irib pilti qilishni, yeyib kesishni, chamg'ur bilan qo'rmi qo'rishni o'rgatdi. O'ttiri bo'y yumloqini kelgan Qaysar ismli bola ximir yo'g'irib lag'man etishni xeyli obdan o'rganib oldi. So'zlabla turadigan egiz bo'y, oqsiriq kelgan g'ayrat tunur beshig'i o'tib non yiqib beqib, Voy bechora onam, mushundoq o't ichiga beshingni tiqib, yiqib bergan nonlaringning qadriga ajab yetmabdi ekanman. deb Zaynabni yig'iltivatdi. Ko'zaynak taqib olgan kam so'zrak yana bir yigitning eti Dilmurod edi. Hamrohlari uni Murod deb chaqiradi. U suv to'shish, uy tozalash, o'tin yerishdek ishlarni talishib qiladi. Uning yo'g'on bir so'mka kitobi bor edi. Bekor bo'lsalar, gapga aralashmay jimjit yetib kitob o'qiydi. 13 yoshlardagi bir o'g'il bola derazadan pat-pat morilab, uning qo'lidagi kitobga havas bilan tikiladi. U Rustamning ukasi Ro'za Axun edi. 4-sinfni bitkizib, yuqur o'rlab o'qiy olmay, ormonda qolgan Ro'za Axun akasining darslik kitoblarini chala qo'ymay o'qib chiqqan edi. U to'liqsiz o'rta maktabning matematika kitobini yanchiqo'g'i selib elib, amgak orliqida yerni jijab hisob ishlaydi. Fizikada ko'rsatilgani bo'yicha batareya yasab, dadasidan qolgan koni qo'lchiroqni yiqib boqdi. Adabiyot darsligidagi hikoya, maqola, nasr she'rlar uningga yod bo'lib ketdi. U o'zligidan o'rganib yurib, kitobni o'zi qo'li ishiltib o'rgangan bilim bilan muallim so'zlab bergan niyatlab o'rganganning osmon zamin farqi bo'ladiganligini bilib oldi. Shuning bilan qo'liga kitob chiqsala o'qiydigan bo'ldi. Bir mezgil Daduy qiroatxonasi ochilganda, u yerga kirib barliq kitoblarni, hatto mavzudun asarlarini birini qo'ymay o'qib chiqdi. U kimning qo'lida kitob ko'rsa eslab oladi. Qo'liga bir olsa, o'qib tugatmaguncha bo'ldi qilmaydi. U maktabning to'liqsiz sinfiga siyosat darsi beradigan muallimdan kapitalni oriyat elib o'qib chiqqandan keyin to'xtamay savol so'rab, u muallimni xeyli avor qilgan edi. U diniy savod beradigan mollamning Alloh, olamning yorilishi, do'zax va jannat, farishtalar, payg'ambarlar to'g'risidagi ta'limlarini, qadimki janglar, polvonlar to'g'risidagi qissalarni o'zigacha bir tuyg'u bilan anglaydi. Bir mezgil 5 vaqt namozni qoldirmay o'qib, Sayboq bozoridagi Musa Axun qariga talib bo'lmoqchimi bo'ldi. Bozorga 2 qitim berib savoq elib kelgandan keyin nemishqidir barg'usi kelmay qoldi. Bir kuni u Rustam bilan ziyoli yoshlarning yotqig'i bordi. Dilmurod karvitida kitob o'qib yotadi. Kitobning ismi Navoiy edi. U Murodning qo'lidagi kitobga havas bilan tikildi. Shuningdan keyin doim kelib derazadan maraydigan bo'lib qoldi. Murod bir kuni uni chaqirib akirib, Derazadan nimaga maraysan? Bir ishing bormidi? Kitob bo'lsa menmi ko'rib boqay degan. dedi Ro'za Axun duduqlab. Murod o'rnidan turib karavotning ostidan yo'g'on bir so'mkani tortib chiqardi. Qanday kitoblarni o'qig'ing bor? Kitob bo'lsa-la bo'laverdi. Murod uning gapiga kulib qo'yib, bir kitobni elib berdi. Kitobning ismi Hoji Murod edi. Shuningdan keyin Ro'za Axunning ko'z oldida texmi keng bir dunyo ochildi. U kitobni qo'yniga selib elib, dam olgan chog'larda etis qirdi yetib elib o'qiydi. Ba'zida harva haydab, tog'ir yudib ketib etibmi o'qiydi. Murod har qitim uyiga borsa, so'mkadagi kitoblarni almashtirib keladi.
u qaytib kelgan hamon Roza Axun uning oldida paydo bo'ladi. U Muratni xushal qilish uchun yotoqda suv bo'lmasa suv akiratdi. O'tin yerib o't qalaydi, yotoqni tozalaydi. Murat yoki boshqa bolalarga do'kondan uni buni akilib beradi. Buning badaliga kitobdan oladigan huzuri cheksiz edi. To'g'riqlikdan chiqib baxmagan, mahallasidagi boshlang'ich maktabning saviyasi o'zidan ko'p farqlanmaydigan o'qituvchilari bilan oilasida bolalarga dindan savoq beradigan mollamdan boshqa ustoz ko'rib baxmagan bu yezi bolasi maktabda o'rganganlari bilan o'zligidan o'rganganlari. Tabiiy fanga oid bilimlari bilan siyosat, din, adabiyotga oid bilimlari va nihoyatda kuchlik asli saqlash, tushunish iqtidori asosida tashqi dunyo haqida o'ziga xos tushuncha turg'izgan edi. Bu tushunchalar nihoyatda yuza, hatto go'daklarcha bo'lsa-mu, u turayotgan sharoit va uning yeshiga nisbatan nihoyatda dodilligi, tasavvurga boyligi bilan intayin qimmatli edi. Roza Axun o'qigan kitoblarini Zumratga beradi. Zumrat to'liroq adabiy kitoblarga qiziqadi. Yosh qizlarning kechirmishiga, muhabbatga oid bayonlarni bek berilib o'qiydi. O'ziga yaragan so'z, tasvirlarni, she'rlarni daftarga ko'chirib oladi. U hech kimga ko'rsatmay saqlaydigan xotirasiga monoqurlarni yozgan edi. Otabek Qutidarning ko'rsatishi bilan Qutidarning o'ylisiga kirdi. Shu chaqda tasodiban nimish bilandir mehmonxonadan chiqib kelguncha farishtaga ko'zi tushdi. Kumushmi eriq bo'yiga kelib to'xtagan chaqqan yigitga ixtiyorsiz qarab qoldi. Ixtiyori emas, ixtiyoridan tashqari har ikkisi bir necha vaqt bir-biridan ko'zni elisha olmadi. Oxirida Kumush nimadandir cho'chigandek bo'ldi. Yenikli bir harakat bilan o'zini ichkari yo'lak tarafga oldi. Burilishdan uning orqa o'ngini qoplab olgan 40 kokolalar do'lqinlanishdi. Kumush ichkariga qarab yugurib ketib yetib, yo'l ustida eriq bo'yida qaytib turgan yigitga yana bir qarab qo'ydi. Bu qarashda uningga yenikini bir tabassum sovg'a qildi. Otabek bir necha minutgacha yerga mixlangandek qaytib turdi-da, tarat elish uchun eriqning leviga o'ltirdi. Ammo ko'zi go'zal yoshiringan yo'lakda edi. Taratni elib bo'ldi. Yana ko'zini shu tarafdan uzalmadi. Yuz ko'zni surtib olgandan keyin yana o'rtirib to'xtab qoldi. Yoshiringan go'zal ikkinchi yenib ko'rinmadi. Zaynab qizidan ansirashga boshladi. U qiz bola turib o'zidan yo'g'on kitoblarni o'qib yursa qandoq bo'ladi? U kitoblarda nemishlar yozilganligini kim biladi? deb o'ylaydi. Bir qitim u Zumratning bir narsalarni ko'chirib yurgan daftarini tepib, ajiblab o'qib baqdi. Uningdagi so'zlarni to'liq tushunmasa-mu, ishq muhabbat so'zlari ishkanligini his qilib, bir dili qo'rqib ketdi. U cho'nglardan ayni yillarda to'g'riqlikda yuz bergan bir voqeani, Zaynabxon ismli bir qiz bolaning kitob o'qib yurib, chalma kesak qilinib o'lib qolg'ili tos qolganligini anglagan edi. Onunga ashundaq bir voqea endi o'z qizining beshiga kelish oldida turgandek bilindi. U hasirab hömidab Rustam ishlayotgan yerga yugurib bordi. Uni bir chetga tortib, "Voy Isit, odam bo'lmay o'lsam-chu, mushkinga qoldim-u amdi" deb yig'lab, yonchuqidan eliqi daftarni chiqardi. Daftardagi xatlarni o'qib, dastlab Rustamning qapoqlari tushib ketdi. Keyin bora-bora echildi. Oxirida onasiga qarab kulib, "Buncha ola qilib ketdik ish emaskan ona. Singlim kitobdagi gaplarni ko'chirib olibdi shu." Voy sen undaq deganing bilan qiz bola degan ashundaq gaplarni yezib yursa bo'lamdi. Qaraganda uningga xiyol kirib qolgandek turdi. Birariga ko'ngil tushib qolganmidi ya? Birar gap so'z bo'lib qolsa, ni ot, ni nomus. Mundaq bo'lsin ona. Uningga men gap qilib yurmay. O'zing chiroyliqcha nasihat qilib qo'y. Sen degan qiz bola, undaq kitoblarni ko'ma. Kelsiz-kelmas gaplarni daftarga ko'chirma degan. Sen xotirjam bo'l. Zumratdagi kichik. U sana gap tepib beradigan ishni qilmaydi. Kitobdagi gaplar boshqacha bilinib ko'chirib qo'ygan o'xshaydi o'sha. Rustamning gapi Zaynabni xeyli xotirjam qilib qo'ydi. Ammo qizi gapning beshidala uni cho'chitib etdi.
Dəftərdəki gaplarga nima bo'ladi, ana? Sen mi qiziqkansan? O'zing 14 yoshingda dadam bilan muhabbatlashib to'y qilib ekansan-ku. Sen undaq gaplarni ko'chirib baxmaganmi? Amaliyotda Zumrad ular o'ylagandek go'dak emas edi. Sahroda qo'y kala, ot uloqlar orasida yashagan bolalar nurg'un ishlarni baldirla bilib oladi. Onun ustiga dehqonlar etizda ishlab horg'on ochgan. Ig'ir turmushdan ishchisi qilgan chaqlarda ayollar o'tirsidagi ashu ishlarni noyiti tabiiy ham qiziqarli qilib so'zlashib, kulki chaqchaq qilishib, ich pushqini chiqaradi. Saharda kun chiqishdan burun etizga chiqib, qorong'u tushganda uyiga qaytadigan bu kishilarning turmushida shuningdan boshqa qiziqarli ishmi yo'q edi. Shu sababdanmikin bu yurtda bir to'y qilgancha oxirgacha birga o'tadigan xotinlar oz uchraydi. Yigit qizlar to'y qilishdan burun adab qoidadan chiqmay yursimu, to'y qilib bo'lgandan keyin arzimas ishlar uchunmi nikohdan ajrashaveradi. Har qitim suv qurilishi, osharga borganda boshqa bir bilan tepishib qoladigan ishlar doim yuz beradi. Kishilar qum do'nglaridagi izlarga asosan kimlarningdir xufiyani uchirishib turdiganligini hikoya qilishadi. Lekin ular ishq muhabbat to'g'risida ortiqcha o'ylanib, urib, chiroyli, dabdabalik so'zlarni qilishib yurmaydi. Biror yigit cho'ng bo'lib qizlarga ko'z tashlag'ili turganda yoki biror qiz o'sib yetilib, rang tuzib, xuluq chiqarishga boshlaganda cho'nglar darhol to'yga tutish qiladi. Ba'zida qiz bolalarning yeshi qonunda belgilangan to'y qilish yeshiga yetmasa, qizning ojisi yoki cho'ngroq qizlari yigit bilan ot harvisiga o'ltirib, go'shidan xat elishga berishadi. Go'shidagilar to'g'riqlikdagi qaysi qizning necha yoshga kirganligini, chiroyining qandoqligini bilmagandekin xatni kesib beraveradi. Qiz bilan yigit to'y oqshimi qilishadigan paranglarmi nihoyatda oddiy bo'ladi. To'g'riqlikda mushu odamlar orasida o'sib cho'ng bo'lgan Zumradmu ulardan ko'p farqlanmaydi. Ammo u bir kunlarda kitoblardan yosh qiz yigitlarning turmushi, chiroyi, o'y fikri, ko'nglidagi muhabbat tuyg'ulariga oid ajoyib go'zal, nozik tasvirlarni, gohida intoyin fojialik, gohida bekmi shirin muhabbat kechirmishlarini o'qiganida ko'milib yotgan his tuyg'ulari birdila urg'ib chiqqandek, muhabbatning qandoq go'zal va jalbkorligini, inson his tuyg'usining naqadar ajoyib va sirliqligini tushunib yetgandek, kitobdagi o'y fikr, hissiyotlar o'zinikiga aylanib ketayotgandek sezib, o'zichila yig'ilg'usi kelib ketgan edi. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Alaykum hurmatli radio anglag'uvchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'maydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday ko'ramiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mashunda ishlarni qandoqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Zumrad og'rib yetib qoldi. U etizda yiqilib qolganda ayollar ko'tirib akilib qo'yishgan edi. Shuningdan keyin o't kavob bo'lib, xudini bilib bilmay yetib ketdi. Chiroyimi bir necha kundala odam ko'rsa qo'rqudek sarg'ayib ketdi.
turdi qori bilan Zaynab uni Go'ngshiga elib bordi. Bu yerdagi doktorlar uni cho'ngroq yerga, viloyatga opiringlar dedi. Viloyatlik doktorxonadagilar Zumratni osma o'kul bilan davoladi. Bir necha kundala Zumratning chiroyi o'ngshilib, tomoqqa kirishib qolgan edi. Zaynabxon o'g'illarini doktor bilan so'zlashib beqinglar, endi chiqib ketsak bo'lar deb oldirtishga boshladi. Atsa atiyandala doktor o'zi turdi qori bilan Rustamni chaqirdi. Ko'zoynak taqib olgan, Uyg'urcha gapni bek chiroyli so'zlaydigan Xanzu doktor ularga Singlinglarning kesili oxirgi bosqichga berib qopti. Biz mushunchalik qila olamiz. Biroq o'zil kesil saqayta olmaymiz. Uning kesili uzoq o'tmay yana qo'zg'alishi mumkin. Qo'zg'alsa o'lib qilishi mumkin. Shunga darhol qaytirib akitib, obdan beqib elinglar. Hargiz zukamdab qolmasin. dedi. U bu sahroliq yigitlarga bu kasallikni mamlakat bo'yicha ishqirdagi bir necha cho'ng doktorxonalarla davolay oladiganligini. Ammo davolash xarajati odam qo'rqidek darajada yuqori ekanligini. Ammo saqayish nisbati 30% ga yetmaydiganligini so'zlab o'ltirmadi. Uningga bu kishilarning turmushi 5 qo'ldek ayon edi. Rustam bilan turdi qori uning gaplarini tush ko'rayotgandek jimmida anglab turishdi. Keyin Yo'q, undaq emas. U o'lib qolmaydi deb bo'qildab yig'lab ketishdi. Rustam doktorga o'zini tutolmagan holda Sen yolg'on aytyapsan. U bir umda saqayib qolgan tug'i. Sen bizni sahrolik, pul yo'q deb ko'ryotamsan. Anglab qo'y. Biz qinimizni, jinimizni sitib bo'lsinmi? Singlimizni davoltimiz. Ayta, necha pul ketadi zodi? deb orqirdi. Bundoq fojiali ko'rinishlarni ko'p ko'rgan. Yeni kelib, bu fojianing mushundoq yosh, suyimli yigit qizlar ham bolalarning beshiga kelayotganligiga o'zining ichi siyrildigan doktor o'ndimay jimmida qarab turdi. Oxiri turdi qori bilan Rustam ko'zlarini sovuq suvda yuvib etib, chiroyiga zo'rlab kulgi yugurtib onasiga. Zumrat yaxshi bo'lib qopti. Yana 2 kundan keyin chiqib ketsak bo'ladi ekan, dedi. Atsi Abbos Shuji o'zi doktor bilan ko'rishib, davolash imkoniyati bo'lsa, o'zining qarab turmaydiganligini aytdi. Doktor uningga Zumratning kasallik ahvolini va davolashning o'zi biladigan hamma imkoniyatlarini tafsiliy tushuntirdi. Abbos Shuji mo sukutga cho'mdi. Qaraganda tan bermay bo'lmaydigandek qiladi. Abbos Shuji Zaynabxon bilan Zumratni uyida 3 kun turg'izib mehmon qildi. Shujining qizi Gulnaz ularni pikap bilan shahar aylantirdi. G'ayratjon 4 ko'chaning o'ttirsidagi cho'ng rasmxonaga o'rlashgan edi. Ular izlab borganda u ularning oldiga yugurib chiqib, nihoyatda qizg'in kutib oldi. Gulnaz bilan Zumratni goh o'ri turg'izib, goh o'ltirg'izib, orqa tarafdagi ko'rinishlarni necha qitim yengushlab, ayrim yoki birlikda suratga tortib qo'ydi. Zaynabxon mu qizlar bilan ham o'zi yolg'iz bir necha parcha suratga tushdi. Gulnaz ularni yana Asqar o'rinlashtirgan dehqonchilik saymonlari zavodiga mu elib bordi. Ammo Asqar nohiyaga xizmatga ketganlikdan ular uning bilan ko'rishalmadi. Mehmonxona uyining to'rida Dilmuratning ichkirda tushgan surati bor edi. Suratdagi Dilmurat sal o'riqlab qolgandek ko'rinadi. U kolti yanglik oq ko'nglik kiyib, rangarang gullar echilib ketgan. Qo'yuq dal daraxtlar bilan qoplangan, qarmoqqa bog'chaga o'xshaydigan bir yerda ikki qo'lini kayniga tutib, yiroqqa qarab kulimsirab turadi. Bir tutam budur chechi peshonasiga tushib olgan edi. Abbos Shuji o'g'lining gapi chiqsa echilib ketadi. Gap so'zlaridan faxrlanish chiqib turadi. Zaynabxon bilan Zumratni Abbos Shujining sho'piri to'g'riqlikqa opirib qo'ydi. Zumrat to'g'riqlikqa qaytib kelib, 2 hafta o'tmay yiqildi. Shu yiqilgancha o'rnidan tura olmadi. Uning cho'lpon ko'zlari o'ziga talmirib qor yomg'ir to'kilib turgan onasi va qarindoshlarini qayta ko'ra olmadi.
u bir kecha kunduz tep-tinish yotdi. Ikkinchi kuni subhida yiroq yaqindagi xo'rozlar bas-basda chillashqa boshlaganda, uning shishidek suzuk, qonsiz chiroyiga nemidir soyi tashlab o'tgandek bo'ldi. Uzun kirpiklari bilinar-bilinmas titradi. Susqina lipildab turgan bo'yin tomiri yerib qolgandek to'xtab qoldi. Zeynab xuddi kichik vaqtlaridagidek qizini quchqiga ilib tavirtib o'ltirdi. Zumrad shunchalik yengil, xuddi bu vaqtdek kichikkin edi. Chiroyida tortishish, azob, hasrat nadomatdan asar yo'q. Bir xil pok, shirin tabassum jilva qilib turgandek edi. Uning dadasi bek omroqdi. Birdam ko'misi chidamaydi. Dadasi yeniga elib ketdi. Zeynab xonning xiyolidan shu o'y kechdi. U birar oy ilgari ko'rgan tushini shundoq aniq esiga oldi. Zumratning kichik vaqtlari emish. To'xtiqori talodan kiribla Zumratni bo'shikdan yeshib, Bo'shikda yetaveramdi bu. O'g'il emasmi? Men beqib kerak. deb ko'tirib chiqib ketayotgandek. Zeynab, "Voy to'xtab tursizlar, mo posmisi qoldi" deb tovlisimu orqasiga qarab qo'ymagudek. Shu tushni ko'rgandan tortib Zeynabning ko'ngliga bir andish kirib olgan edi. Zumratning kundan kunga so'lib, sarg'ayib ketayotganligi uning andishisini hasilab kuchaytirdi. Qizi ikkinchi qitim yiqilganda Zeynabxon shu tushning taqdirdan berilgan bishorat ekanligini, taqdirni o'zgartish mumkin emasligini his qildi. Jenidan aziz ko'radigan qizining o'limi oldida Zeynab o'zimi tasavvur qilib boqmagan bir qaysarlikni ifodaladi. U bu kuchni Allohning berganligiga, qizini Allohning o'zi elib ketganligiga shaksiz ishonadi. Allah uning eri To'xtiqorini yoshli elib ketgan edi. Mana endi po'raklab echilishga yuzlangan g'unchidek pok ham go'zal qizini elib ketdi. Hammani yaratquchi, hammani belgilaguvchi, hammani bir yo'lda qo'yg'uchi Allohdir. Allah, ojiz qizimning bilib bilmay qilgan gunohlarini mag'firat qilg'aysi. Uningga jannat ato qilg'aysi. Zeynabxon lavlarini medirlatib, uzundan uzunga ana shundoq nida qildi. Oyzimxon bilan Oltingul meyitni yuydigan ayollarni chaqirib kelguncha, Zeynabxon shundoq o'ltirdi. Biri qiyri, biri yosh ishki bo'yi Zumratni taxtay ustida yotqizganda, Zeynab boshqa o'tib qizining kiyimlarini o'zi soldirdi. Yelimigulning va boshqa ayollarning to'sqiniga, nasihatlarga qaramay, bo'ylarga suni o'zi tangshib, ularning qizining badallarini silab yuyishiga qizg'angandek qarab turdi. Uni o'rgan chaqlarida xuddi bir yerni og'ritib yetadigandak chidamay qoldi. Beshidan tortib putining uchiga qadar xushpuroqliq o't cho'plarning suyida pokiz yuyilgan Zumrat taxtayda suratdek yotadi. Nem chochlari peshona gadalarida halqa bo'lib turadi. Sizib qo'ygandek qosh kirpiklar, elibdek burun, sal ko'tarilib turadigan omoq lavlar, amdili yetilgan qizlarga xos marmardek suzuk badan. Tug'ilgandan tartibla Zeynabning ichini ko'ydirib kelgan. Kichkida u purab, so'yib qolmaydigan put qo'llar. Mo'shuncha go'zalliklarning rostilla tuproq ostiga ko'milib ketadiganligiga kishining aqli yetmaydi. Yuraklar chidamay laxta bo'ladi. Ishki bo'yi Zumratni qoida bo'yicha kepanga oldi. Zeynabxonning o'g'illari, urug' tuqqanlar vidolashib uchun kirishdi. Uyni yig'izar qopladi. Zeynabxon shu chaqda hushidan ketdi. U hushiga kelibmi, ko'zini bir nuqtaga tikib mit qilmay yetaverdi.
Büyüler onun bir piyola demidi suyu içirip qo'ygandan keyinla uyquga ketdi. U atsi saharda qo'pib, "Zumrat, qizim, sen nerede?" deb to'g'lab hammaylarni uyg'otib. Atrofida yig'lab turgan bolalarga bir qarab qo'yib, beshini tutib, birdam turib ketib, vorida un selib yig'ladi. Birar oygacha ko'zidan yosh qo'rimadi. Keyin bara tinchib, jimg'ur bo'lib qoldi. Kunlarini qizning qabrisi oldida yoki joy namozda o'tkazadi. Kunlab og'ziga bir narsa solmaydi. Kiyim-kechaklarni bo'lishiga kiyadi. Texi yaqingacha qunduzdek turgan chochlari birdila oqirib, chuvilib turadigan bo'lib qoldi. Ro'za oxun bilan Zumrat qo'shkezak bo'lsa-mu, bir-biriga ancha o'xshab ketmaydi. Cho'nglarning aytishicha, ular boshqa qo'shkezaklardek orqa-orqadan tug'ilmagan ekan. Ro'za qori tug'ilib bo'lib, bir necha soatgacha bolaning hamriyi tushmabdi. Tug'ut onasi bola hamriyini tushirish uchun har xil amallarni qilibdi. Kutmaganda yana bir qiz buvoq tug'ilibdi. U kichik, ammo jeni ching ekan. Inchki ovozda engalab yig'ilganda, ovozining yong'roqligidan hamma odam hayron qolgan ekan. Zumrat bu oilaning birdan-bir qiz farzandi bo'lganligi, ham o'moq, chechanligi bilan hamma odamning yaxshi ko'rishiga, mehr muhabbatiga erishdi. Uning aksi bo'lsa, tug'ilgandan tortib hech kimning diqqatini tortmadi. U yashinib qolgan kamso'z cho'ng dadisining orqasida uningga o'xshash kamso'z, o'zi bilan o'zi gaplashib yolg'iz o'ynaydigan bo'lib cho'ng bo'ldi. Ammo Ro'za oxun azaldan singlisiga hasad qilmaydi. Aksicha, uning ko'nglida singlisiga nisbatan favqulodda yaqinlik ham tushunish bor edi. Zumratning mijozi yo'q bo'lib qolsa, umi tang beorom bo'ladi. U yig'lasa, bunimi yig'i tutadi. Ba'zida singlisini qor besib qolsa, umi qo'rqib yig'lab uyg'onib ketadi. U bir ishni zodi unutib ketolmaydi. Ularning 7-8 yoshlarga kirgan vaqti edi. Bir kuni tong saharda qattiq yer tavrab, uylar silkinib ketdi. Ishlar ansiz qovib, uyda, o'ylida nimalardir taraqlab urildi. Zumrat bilan Ro'za oxun tangli cho'chib uyg'ondi. Zumrat ona deb yig'lab eshikni ochib sirtga qarab mangdi. Ularning onasi bilan cho'ng aksi yerim kechida sarlik to'lqinga chiqib ketdi. Rustam bilan kichik Ahmad hech narsani sezmay uxlayotdi. Zumrat pildirlab yugurib, mahalla sirtidagi etizlarga qarab mangdi. Osmonni qo'rqinchli qizg'ush tuman qoplagan bo'lib, cho'l tarafdan issiq shamol urilib turadi. Qandoqdir yo'jun bir narsa bolalarning ko'ngliga vahima selib, temini siqatdi. Ro'za oxunga oldida yugurib ketayotgan singlisi xuddi qizg'ush tuman ichida yo'q bo'lib ketadigandek tuyuldi. U ovozining boricha Zumrat, to'xtab tur! To'xta, Zumrat! deb to'g'lab uni tutib olmoqchi bo'ladi. U yetishib keldi. Qo'llarini uzatib Zumratni tutib olmoqchi bo'ldi. Biroq Zumrat uning barmoqlari orasidan chiqib, qushdek qanot kerginicha yerga dum tushdi. Uning medirlamay yotgan edi. Ro'za oxun uning atrofida cho'rgilab, "Ukam, qo'pa o'yib ketimiz" deb yolvordi. Tizlanib o'ltirib uni yo'ladi. Zumratning chiroyi tomdek tatarxon, yuz ko'zi lavlariga kulrang qum chaplashib ketgan edi. Shu chog'da vahimadan Ro'za oxunning og'zi gapga kelmadi. Faqatli qo'lini uzatib, uning yuzidagi qumlarni tushirib o'tmoqchi bo'ldi. Zumrat g'alati bir ohangda uningdan, "Aka, men o'lib qoldimmi?" deb so'ragan. Bu so'z Ro'za oxunning go'dak qalbida tunji qitim shuncha kuchlik va shuncha aniq o'lim vahimasini qo'zg'agan edi. Atisidan tortib havo isib,
osmondan to'xtamay to'p-tomon yog'di. Dal-daraq ziroatlarga qurut tushib ketdi. Bu qurutqa doğru kar qilmaydi. Meyvelar ushshaqlab, qaytib, yelim o'rlab turadigandak bo'lib qoldi. Bara-bara qumliqda yer tavraydigan. Osmondan to'p-tomon yog'digan ishlar odatdagi ishlarga aylandi. Uningdan hech kim qo'rqib ketmaydi. Biroq oradan 10 yil o'tib, Zumrat og'rib qolgan kunlarda Ro'za Oxun uda bir necha qitim xuddi ayni yillardagi bir tong sahardek shu tong saharni osmonni qoplagan qizg'ush tomon ichiga kirib ketayotgan Zumratni tushidi. U tushidi qo'rqatdi. Cho'chib uyg'onib, texami qo'rqatdi. Yurakidagi vahima va azobdan o'zini qo'ydigan yer topolmay qoladi. Zumrat sakratda yotgan oqshimi saharga yaqin ko'zi ilinib, yana tush ko'rdi. Yoz kuni edi. U xamonda yotadi. Atrofidagi bug'doy chashlaridan mazalik puroqlar tarqalib turadi. Osmonda yulduzlar chaqnashadi. U uxlamoqchi bo'lib turishiga singlisining ola mushki asta yeniga kelib surkeldi. Ro'za Oxun ko'nglida Uydan qochib chiqibdi-da. Zumrat izlab qancha avvar bo'layotgandi. deb o'ylab, uni qo'yniga silib beshini siladi. Mushk uningga qarab qo'yib, muloyimlik bilan jimmidi yotadi. Uning ko'zlari uyquga ketgandek bo'lishiga, uning qo'ynidan sug'urilib chiqib ketdi. U ishtik qo'pib, Qaytib kelsa bo'ladi. deb qarab tursa, mushk mengib xamonning chetiga borganda birdila Zumratga aylandi. U aksiga yenishlab qarab, "Xo'sh aka, Xudoyimga omonat", deb g'oyib bo'ldi. Ro'za Oxun Zumrat! Zumrat! deb to'g'lig'inicha uyg'onib ketdi. Uzoq o'tmay, ishkirki uydan Elimigul uy tortib yig'lab chiqdi. Uni ko'ribla turdi qori bilan Rustam ishkirki uyga o'zlarini otdi. Ro'za Oxun orqadan kirib, onasining chiroyi qog'ozdek oqirib ketgan Zumratni quchqiga elib, asta alla etib o'ltirganini ko'rdi. Ro'za Oxun doim singlisining qabrisi oldidagi o't cho'plikda yerga qarab o'ltirib singlisini, kichkida deraksiz yo'qib ketgan dadisi bilan cho'ng dadisini o'ylaydi. Mushi yerdala uning ko'nglidagi vahima va sig'inish oz to'la besilgandek bo'ladi. To'li chog'larda tuproq beshiga onasimi keladi. Qabri atrofini supurib pokizlab, yonchuqidan bug'doy dallarini elib qushqochlarga chechib beradi. Ona bola ikkisi ba'zida paranglashib qoladi. Bir qitim Ro'za Oxun uning Zumratning kichik vaqtida yer tavragandek qo'rqib ketgan chog'dagi ishlarni, o'zining oxirgi kuni saharda ko'rgan tushini aytib berdi. Zaynabxon anglab bo'lib, "Hamma ish taqdirdan-ken, taqdirga yozilganni ko'may iloj yo'q-ken", deb ulug' kichik tinib o'ltirib ketadi. Orqadan, "Balam, men o'xshash sening tushlaring oldinga kelib turadi ekan. Bu Allohning yaxshi ko'radigan bandalariga qilgan iltifoti. Yaratgan egam seni xayrli tushlarni ko'rishga nasib qilar ilohim", deydi. Shuningdan keyin Zaynabxon bu o'g'liga zan qo'yib qarab ketadigan bo'lib qoldi. Ona bolaning ko'nglida azaldan ko'rilmagan bir yaqinlik paydo bo'ldi. Ulardagi bu mehr muhabbatni Zumrat ato qilganga o'xshaydi. Bu mehr, yaqinlik ularning qalb yoralariga malham bo'lib, ko'nglini bara-bara tinchlantirdi. Ular xuddi mo'ldir so'qqan ziroatdek asta-asta qaddini ruslab, qaytadan hayotiy kuchga to'lmoqda edi. Bir yillik o'qishni bitkizib, nohiyalik partkomga tarjimon bo'lib o'rinlashgan Rustam tunji qitim partkom shujisi Lyuligo bilan Qarasuv yezisiga xizmatga bordi. Tushdan burun yezi kadrlar bilan yig'in echib, charchagan Lyu shuji tomoqni bolduroq yeb, yezilik hukumatning boshliqlariga tayyorlab qo'ygan yotiqida tushlik uyquga ketdi. Rustam
azaldan tushda uxlab odatlanmaganlikdan karvatida birdam yetib beqib, asta putining uchida mengib sirtqa chiqdi. Yo'g'on qo'roning ichi jimjit edi. O'zim parangi ostidagi bir qator ishxonaning qarshi tarafida yo'g'on bog' bor edi. Bog'ning tomlari reshatkalanib, ishkiga yo'g'on qulub selib qo'yilgan edi. Qo'ro darvozasining yenida kichikina ishki eg'izliq uy bo'lib, uyning oldida kigiz selingan bir karvat qo'yuqliq edi. Badam do'ppi kiyib olgan egiz bo'y, bo'rutlari hayvat bir odam karvatdan qo'pib, reshatkalik tom bo'ylab tizib etilgan gullarga suv qo'ydi. Bo'longdagi katakning og'zini echib, qoqildashqa boshlagan bir necha mekiyan bilan xo'razni haydab, cho'ng yo'lga chiqaribdi. U qo'ru ishkini yepib qo'yib kelib, birdilla Rustamni ko'rib qoldi-da, sal engishib, qo'lini maydasiga elib salom qildi. Ovozini pasaytib, Mautu xolaning toza qaqildaydigan vaqti bo'ldi dedisizlar. Levshuji tushlik uyquga bak amroq. To'xola uyqusiga daxil qilib qo'ymasin deb yo'lga chiqarib Bopdimi? Obdan qipla. O'zlari mushu qo'roqqa qaraydigan o'xshamamla. Shundaq. Mau ko'rpiga asla, ko'piga. Avu bog'ning ishimi bor. Xotun ikkimiz bog'vanchilikmi qilamiz, kuzatchilikmi qilamiz. U yer bu yerdan har qaysilardek mehmonlar kelib qolsa, yotoq tamoqidan xabar olamiz. Ukam, xatolashmasam, o'zlari Levshujining tarjimoniga deyman. Shundaq, men texi yangi yochi. Tarjimonlikni endi o'rganyapman desam bo'ladi. Munda deslar, tarjimonlik degan qalti sunar. Boshliqning tili degan gap. Pamiba odam boshliqning orqasida yurib, jiq ishlarni o'rganib oladi. Qaraganda sizlar cho'ng maktabda o'qib kelgandek qililar. O'zlarining yurtlari na'dan bo'ladi? Men anchavala cho'ng maktabdami o'qimagan. Viloyatda ichilgan 1 yillik kursda o'qigan. Men mushu noyaning Saybog gongchisidan. Bakbalan bo'pti. To'li obdan ish bo'pti. O'zimizning odimiy deslar. O'z bo'lgandikan ko'ngildagi gapni qilish qilib bo'ladi. Sizlarning oldilarda Levshuji bilan bir tarjimon belli kelibdi. Yurtini boshqa bir yerdan deganda qilgan. Bejingda o'qigan bak usta tarjimon deyishatdi. Lekin Levshujiga yaramay qolgan. Rustamning yuragi jig'ida qilib qoldi. U ovozini pasaytib, Nimishqa yaramagan bo'g'itdi? deb ishtik so'radi. Burutliq odam ishki yeniga qarab etib, Rustamga qarab engishdi. Bu Levligu nahayati esil odam. Qilaman deganni qiladi. Pichiqi bakkisidir. Xizmatga mu o'zini urib turdi deslar. Men buningdek jafoliq ishlaydigan boshliqni ko'rmagan. Menga shundoq amroq, meni ko'rsa, yiroqdan hayda gaza, yaxshimi deb kulib ketadi. Bu yerga kelsa, har oqshom uningga bir dos issiq suv tayyorlab beraman. U putini issiq suvga chilab o'ltirib, material ko'rdi. Suv suvib ketganda men ochiqib to'kib o'taman. Bu ishni zodi unutib qolmayman. Bir qitim qiynonam o'lib ketib, yurtga ketgan vaqtimda Levshuji ilqi tarjimon bilan kelib qopdi. Oqshimi issiq suv akilib beradigan odam yo'q, ilqi tarjimonni buyuribdi. U issiq suvni akilib beribdi. Putini yuyib bo'lib, suvni to'kib o'tishga buyurgan ekan, ilqi tarjimon, "Sen nemitding? Meni xizmatkor ko'rvatamsan. Men qilmagan putingning yundisini to'kish qolganmidi?" deb tillabdi. Levshujimi bosh kelmabdi. Uni shu yerda qo'g'lib etibdi. Nahiyadimi potturmabdi deslar. U katta tarjimon xizmatidan ayrilib qog'ili toz qilib, jiq so'riqchilik bilan yurtiga ketibdi. Rustam birdilla g'amga petib jim o'ltirib qoldi. Burutliq odam uning ko'nglidagini bilib oldi bo'lg'ay, darhol gap boshlab, Asli Levligu unchvala eski odammi emas. Baya dedim-ku, pamiba odam uning orqasida yurib ish o'rganadi, yo'l topadi. Undaq boshqalar bilan yiqilishimiz, xizmatini qilamiz deb armon qiladiganlar ozmi?
put yugan suni to'kib etish degan qanchalik ish deyla. O'g'il bola degan bir maqsadga yetish uchun qilin qattiqroq bo'lib olmasa bo'lamdi. Mana o'zimni olsam, o'sha bir das issiq suvning yuzi bilan kommunalning jafosidan qutuldim. Xotinimni yinimga akilib oldim. Mushuncha vala cho'ngboq qo'limda bo'lgandan keyin G'ungshidagi boshliqxonimni o'z yo'lida rozi qilib turaman. Endi men demoqchi ukam, sizlar u kaltipam tarjimonni do'rab qolmisizlar. Menga o'xshash dehqonning bolasi ekanlar. Sizlar bilan biz ko'rmagan nima japa qoldi deylar. Endi tarjimonlikni o'rgansizlar. Ishning yo'lini o'rgansizlar. Qandoq dedim? Obdan dedilar. Bu gapni anglab qolganim bak obdan bo'ldi. Ma'qul amsa, men kirib baqay. Liu Shuji uyg'onib qoldim ekan. Liu Shuji ishqirdagi uyda so'z xo'rak tortib uxlayotdi. Rustam karvatga o'zini tashlab yetib xiyolga cho'kdi. Qumluqda cho'ng bo'lgan bu sodda sahro bolasi dunyoning murakkab, hayotning rahimsizligini, yaxshiroq yashash uchun mush rahimsiz dunyoga moslashish kerakligini dastlabki qadamda his qilyotdi. U o'zining hayot yo'lida yana qandoq ochi yo'l, tanlashlarga duch keladiganligini, o'zini nimalar kutib turganligini tasavvur qila olmaydi. Uningga birla narsa ayon edi. U endi to'g'rilikqa qaytib ketmaydi. U bu yerda boshqa bir xil yashash imkoniyatini ko'rdi va uningga tish tirnoqi bilan yepishdi. U odamdek yashashi, rohat ko'rishi, onasiga rohat ko'rsatishi kerak edi. Bu maqsadga yetish uchun u har qanday bedel to'lashga rozi bo'ladi. Put yundisini to'kish qanchalik ish edi? U degan Rustamning boshlig'i. Yoshdami uningdan xeyli cho'ng odam. U albatta uni hurmat qilishi, buyrug'idan chiqmasligi, turmushda uningga yordam qilishi kerak. Rustam ko'ngli tingandek bo'lib, ulug' kichik tindi. Neriqi uydan kelayotgan xo'rak ovozining to'xtab qolganligini sezib, o'rnidan irg'ib turdi. 24-bob. Namat Dadujan G'ungshiga yig'inga berib kelgandan keyin, atrat kadrlar bilan partiya ittifoq a'zolarini yig'ib, nohiya bo'yicha echilgan dajaydan o'g'inish yig'inining ruhini yetkazdi. Uning jiddiy turqidan hayajonlanib gapni ishtik qilishlardan bu yig'inning odatdagi yig'inlardan emasligini bilib olg'ili bo'ladi. U nohiyalik partkom shujisi Liu Ligoning yaqinda ichkari o'lkadagi Dajay Daduyiga ekskursiyaga berib kelganligini, qaytib kelgandan keyin nohiyalik partkomdagilar bilan birlikda bir necha yil ichida nohiyani Dajaychi nohiya qilib qurib chiqish planini tuzganligini, har qaysi G'ungshi daduylardan o'z oldiga plan tuzib, yuqoriga yo'llashni talab qilganligini yetkazib, ko'pchilikni muzokaraga soldi. Dajaydan o'g'inish to'g'riqliklar uchun yangi ish emas edi. Ular 60-yillarda Mojushining yezi egiligida Dajaydan o'g'inishga chaqir qilganligini, Namrat sharoiti nachar dajayliklarning o'z kuchiga tayinib tog' beshida palampay etiz yasab, suv qurilishi qilib, ochliqdan mo'l hosil elibla qolmay, davlatga nurg'un to'p qo'shganligini biladi. Yillardan buyon Dajaydan o'g'inish shuari gohida kuchayib, gohida suslab qolsa-mu uzilmagan edi. Kishilar yana Dajaydan o'g'inish bo'lsin yoki boshqa har qanday yerdan o'g'inish bo'lsin, oxirgi maqsad qattiq ishlab, to'g'riqlikning dehqonchilik sharoitini yaxshilash. Ochliqdan mo'l hosil elib, davlatga to'pi qo'shish ekanligini obdan tushunadi. Shunga o'z o'ylarini bir-birlab o'ttirg'i qo'ydi. Ularning fikri asosan o'stani qayta yasash, damba, to'sma qurib eriqlarni yurishlashtirish, bir necha yerda quduq qazish, G'ungshiga boradigan yo'lni yasash, Daduydagi ilmiy teriqchilik punktini, tajriba etizlarini asliga keltirish qatorliqlardan iborat bo'ldi. Bu gaplar Namatni qanoatlantirolmadi.
u dajayning eng muhim tajribasi sinfiy kurashni tutqi qilish, kapitalizmning quyruqini kesish ekanligini. Buni o'rganmay, dajaydan o'rgangili bo'lmaydiganligini ta'kidladi. Buningga ulapla Yana bir gap. Liu Shuji yig'inda bir mo palampay itiz, bir necha mo tuzlang itizga baravar keladi ekan. Bu yerdan ko'p qatlamli foydalanishga bo'ladi ekan. Bizning to'g'raqlikdek yeri oz, sharoiti nachar joylarimiz palampay itiz yasashni yo'lga qo'ysa bo'ladi dedi. Yig'in oxirida Teximan bilan alohida ko'rishib, nahiyalik partikum sizlarning to'g'raqlikni dajaydan o'rganishdagi nuqta qilishni o'ylashyapti. Sizlardan ko'proq odamni dajayga ekskursiyaga opirishimiz mumkin dedi. deb yetkizdi. Ne'matning oxirgi gapi ko'pchilikni ruhlantirdi. Hammanglar Ras. Biz bu yerda o'ltirib, har qancha so'zliginimiz bilan bekor ekan. Biz mu dajayga berib, u yerdagilarning nima ish qilayotganligini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, ondan o'rgansak texmi yaxshi bo'lmamdi. deyishdi. Abdug'ani Axun Ishlaydiganlar ish bo'lsa, biz ishdan qo'rqib qolmaymiz. Har qancha ishlasak, sakrab ilgirlash yillarchilik ishlaymiz. Lekin palampay itiz deganni biz umrimizga kelib ko'rib baxmagan. Uni qandoq yasashni bizga texniklar o'rgatmasa bo'lmas. Shunga bu yil qish yo'l bilan o'stanga tutish qilayli. Qolgan ishlar oydinlashgancha iziga tushib keta. dedi. Ko'pchilik bu fikrga qo'shildi. Faqat Ne'matlar qopqini turib undamay o'ltirdi. To'g'raqliqlar shuningdan tortib dajaydan soq 7 yil o'rgandi. Bu jarayonda to'g'raqliqdan yana 4 odam dajayga berib ko'rib keldi. Ular Urumchiga borguncha, Urumchida poyezdga chiqib dajayga borguncha nurg'un shahar, yezilardan, tog' daryolardan o'tib, Jahon degan asli mundoq ekan. Jungo nima degan cho'ng, xalqi nima degan ko'p. Biz qumliqning o'ttirsidagi alqonchilik yurtdan chiqmay, jahon degan mushu deb o'taverib tikanmiz. deyishib ketdi. Ular bilan birga mingan tarjimon yigit Bizning cho'ginimiz texi Jungoning ozli bir qismi. Jungoda Shanshidak o'lkadan 23si, Shinjongdak avtonom rayondan 5si bor. deganda ular texmo hayron qilishdi. Hammadan qo'ram toshlarni yunib tog' ustida suv ombiri yasagan. Nechta hosil bo'lg'idek to'pa, tosh to'shib tog' bag'irlarda palampay etizlarni barpo qilgan pakar, uruq, engishib mang'idigan. Chiroyi to'g'raqliqlarga o'xshash qaridab, qo'rilib ketgan dajay dehqonlariga qoyil bo'ldi. Ular to'g'raqliqqa cho'nqur ta'sirotlar bilan qaytib keldi. Biroq palampay etizni qandoq yasashni yanada bilolmadi. To'g'raqliqda tog' yo'q edi. Qum do'nglarda palampay etiz yasig'il bo'lmaydi. Ular dajayning sinfiy kurashni tutqi qilish, kapitalizmning quyruqini kesish tajribasini obdan o'rgandi. Pomishchik, boy dehqon, buzuq unsurlarga, kapitalizmning quyruqlariga proletariatning po'lat mushtumining ta'minini tetitib, kunda necha qitim kurash pipan qilib, ularni bosh ko'tarolmas qilibatdi. Qoldiruq yeri amaldan qoldi. To'g'u, qo'y boqqan, bog' qilgan, qo'shimcha kasb bilan shug'ullanganlar pipan sazoyi qilindi. Johillari qo'lga ilinibmi ketdi. Kongyovdan eshib ketish, Xuanxedan, Changjiangdan eshib ketish. Degandek dehqonlarning og'zi kelmaydigan shuarlarning hammasi ochliqning birlik usulini ta'kidlaydi. Birlik usulini oshirish uchun o'tloqlar, o'rmonlar buzib etilib, ochliq terildi. Birlik usulini oshirish uchun an'anaviy bug'doy, qo'noq sortlari bekor qilinib, hosili ko'p, ammo ozuqlik qiymati to'van shalg'ut sortlar umumlashtirildi. Ilgari to'g'raqliqning neni dangliq edi. Sirtdan kelganlar bu yerdagi ayollarning quruq suvga selib atgan uyg'urlarni maqtashadi. Oq qo'noq zag'irlarimi bug'doy nonga bergisiz edi. Shalg'ut yangi sortlar paydo bo'lgandan keyin to'g'raqliqlarning osh ninida tam qolmadi. Lekin birlik usulni oshirish shuari oldida bu ishlarning tilga olg'uchiligi yo'q edi. Qaysi bir yili
Dajay Daduyning shujisi beshig'i lungi chigib olgan dehqon markazga cho'ng boshliq bo'lganda, to'g'riqlikdagi kadrlar xuddi o'zlarining qeyrindishi boshliq bo'lgandek xushal bo'lib ketishdi. Bu odam ular bilan qo'l elishib ko'rishgan. Ularga tajribasini so'zlab bergan edi. Shu yili to'g'riqliklar og'ijadoni to'p to'kib egizletib, atrofiga tosh yig'il bilan qir chiqirib palampay etis yasadi. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Şefkatli Allah, asi günahkar bendelerini öz panohingda saqlag'aysan. Bilib bilmay o'tkazgan gunohlarimizni mag'firat qilg'aysan. Amin. O'zingiz bilmaysiz-ku deyman. Sizni boshqa sinfdagi qizlarmi bek so'raydi. Yilqi chiroyli balonlar nemishqa texicha beshidan badam do'pisini elib etmaydigandir. Uninkidak tabiiy budirchashni Xudoyim bizga bersin deb armon qilishib ketdi. Ya'ni dehqonga qaytirib bersak, ularni qandoq boshqaramiz? Hamma odam o'z yerida dersa, biz nima ish qilamiz? Assalomu alaykum hurmatli radio anglag'uchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Bu yerga terilgan ko'zgi bug'doy takshi unib chiqqanda, kadrlarmi, a'zolarmi Mana endi Dajaydan o'rganganga o'xshadik. deyishdi. Gungshi nahiya rahbarlari kelib, ular yasigan palampay etizga yuqori baho berishdi. To'g'riqlik nahiya bo'yicha Dajaydan o'rganishdagi ilg'or o'rin. Namat ilg'or yachiki shujisi bo'lib taqdirlandi. Bu 1970-yillarning o'ttirisi edi. Shu yillari to'g'riqlikdagi bir necha dehqon ayni yillari to'xti qorilar bormoqchi bo'lgan yov yangiqlikqa chuchuk bo'yi qo'lig'ili bordi. Yaqindan buyon chuchuk bo'ya pulga yaraydigan bo'lib qolgan edi. Dehqonlar o'g'irliqchi qo'lgan chuchuk bo'yilarni nahiyaga opirib sotadi. Bir qitim dehqonlar qo'lib olgan chuchuk bo'yilarni eshaklarga ortib, Arvalarga besib qaytib kelayotganda, ushtumtut qumliqning ichkarisidan guldirlagan ovoz anglanib, yer silkingandek bo'ldi. Ular boshlarini ko'tarib qumliq bag'ridan qop-qora bir xil suyuqlik etilib chiqqanligini ko'rdi. Suyuqlik to'rikdek osmon palak o'rlab, atrofga chechilib tushishga boshladi. Ular qo'rqinchdan qaytib qoldi. Hech qaysisining tili gapga kelmaydi. Badini yerga mixlab qo'ygandek midirlamaydi. Xeyli uzoq o'tganda qiyri bir dehqon tizlanib, Şefkatli Allah, asi günahkar bendelerini öz panohingda saqlag'aysan. Bilib bilmay o'tkazgan gunohlarimizni mag'firat qilg'aysan. Amin. deb duo qilishga boshlagan edi. Qolganlarmi tizlanib o'ltirishdi. Ular zamoni oxiri bo'lib yer yerilganini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Yana nima ishlar bo'larkin deb o'ylashadi. Ular xeyligacha duo qilib o'ltirishgan bo'lsa-mu, hech qanday ish yuz bermadi. Faqatla osmon palak bo'lib etilib chiqayotgan suyuqlikning sharqirgan ovozi to'xtamay anglanib turadi. Atrofni kirsinning purqiga o'xshab ketadigan sesiq puroq bir olgan edi. Ular mahallaga qaytib borganda hammasining eg'iz burunlariga qo'qoq o'rlab ketgan edi. Ular ko'rganlarini boshqalarga so'zlab berdi. Bu xabarni Daduy boshliqlari, G'unshidagilarmi angladi. Nahiya viloyatdan odam kelib tekshirib, qumliqdan etilib chiqqan suyuqlikning neft ekanligini, uning sanoat uchun qanday zarur narsa ekanligini, uning bu yerga taraqqiyot va baxt elib keladiganligini aytdi. Shuningdan keyin to'g'riqlikdan har xil mashina avtomobillar o'tadigan bo'lib qoldi. Mashina avtomobillar to'g'riqlikda bir pas to'xtab, qumliqning ichkarisiga kirib ketadi.
Ularning ba'zilari qaytib keladi, yana ba'zilari qaytib kelolmay qoladi. Mashina bilan kelganlar ba'zi yerlik dehqonlarni yo'l boshlatish uchun mashinalarga selib oladi. Shu mezgilda qumliqqa kirib chiqqanlar mundaq bir vahimalik hikoyani so'zlashib yurdi. Qumliqda izitqi paydo bo'ptimish. Har qanday mashinalar yo'ldan ezib, odamlar umidsizlik patqanda, ularning yinida dumbisiga qapoq ortgan oppoq soqol bir buvoy paydo bo'lamish. U odamlarga qarab qo'yib, oldiga qarab mangdi ekan. Uningga agishib manganlar qumliqdan mangu chiqolmaydi ekan. 3-qism 25-bob. Beyjingning Chang'an yo'lida pikap avtomobillar, velosipedliklar va piyodalarning uzilmas eqini ichida beshig'i badam do'ppa, uchisiga harbiychi chapon, ko'k ishton, putiga yangi rezinka oyoq kiygan Ro'za Oxun bir nohiyalik savog'dishi egan bardi bilan ketib boradi. Aynakdek siliq, kang, ozodi yo'l, hashamatlik yo'l chiroqlari, egiz, hayvatlik binolar, binolarning to'riklik kang peshtoqlari, kun nurida volildab turadigan naqshlik, ko'rkam ishik derazalar, gulliklar ularni bekmo jalb qiladi. Har ishkilisi goh egizga, goh pastga hongvi qilib qarab, Ana ovu millatlar sariyi. Ovu pochta binosi. deyishib, gohida odamlarga so'qilib ketganini sezmay qoladi. Velosiped minib yuradigan beyjingliklar chiroyi va yurish turishi o'zlariga faqat o'xshamaydigan bu odamlarga ajablanib qarashadi. Onda sanda ba'zilari ularga qarab Shinjongliklar deb qo'yib o'tib ketishadi. Bundaq gaplarni anglaganda Ro'za Oxun bilan egan bardi Bizni biladiganlarmi bor ekan, ha? deb kulishadi. Ular Wang Fujin, Chenmin degan yerlarni oralab, ba'zida Shidan taraflarga o'tib yoki kichik ko'chalarda ezib yurib, kechlik sinib yig'iniga oran ulgurib qaytib keladi. Sinib yig'inidan keyin yotoq tashlari ochiqib qo'ygan shulti tetadigan mo'mi bilan tuzlangan sayni ishtaho bilan yeb, xeyli vaqtlargacha ko'rgan bilganlarning parangini selib o'ltirishib, nihoyatda kesh yotadi. Yotqanga kirib yetib bo'lgandan keyinmi hayajonlari besilmay xeyli uzoqcha uyqusi kelmaydi. Kunlar, oylarning o'tishi bilan qiziqish, hayajonlanishlarmi besqib, uning o'rnini yurtni, ota-ona, urug' tuqqanlarni seg'inish egilashga boshladi. Ba'zi qiz bolalar oqshim yotqanda yetib, ota-onasini uyini seg'inib yig'laydi. Ammo ularning hammasi tasda erishgan bu fursatni ching tutib, o'rganmasa bo'lmaydiganligini biladi. Ular Millatlar universitetining tayyorlik fakultetida 2 yil o'qib, Xanzu tilini to'liq egillagandilar, boshqa maktablarda o'zi xohlagan kasbda o'qiy oladi. Ularning musofasi texi uzoq edi. Bu musofaning oxiriga yetish uchun dalni ching bog'lamay bo'lmaydi. Ro'za Oxun dastlabki vaqtlarda boshqa yurtliq savodoshlarining Xanzu tilida ravon so'zlashalaydiganligini ko'rib, o'zini bu yerga o'qishmay kelib qolgandek sezib yurdi. Ammo to'g'rilikda yuribmi nurg'un kitoblarni o'qigan, o'zlikidan tabiban darsliklarini o'rganib, 1978-yili oliy maktab imtihoni asliga keltirilganda viloyat bo'yicha yuqori nomer bilan imtihondan o'tgan Ro'za Oxunni sal chog'lig'ili bo'lmaydi. U o'rganishga kirishib ketsa hammani unutdi. Kunlab sinfdan chiqmay, kitobdan bosh ko'tarmay o'ltira oladi. Yarim yilga qolmay u xam so'zni ko'p biladiganligi, grammatika va jumla tuzishga ustunligi bilan ko'zga ko'rindi. Yil oxiriga bora-bormay imtihonlarda hammani besib tushdi. Yozliq ta'tilda maktabning atrofidagi kichik bir sirtma zavodida haqsiz ishlab, Beijing talaffuzida odatdagi gaplarni qila oladigan bo'ldi. Ikkinchi o'qish yilida maktab qiroatxonasidan kitob oriyat elib o'qishga boshladi. U bir kitobni qo'liga olsa kirishib qoladi.
bilmaydigan xatlar uchirsa, lug'at aqtirib o'ginib olmog'icha ko'ngli tinmaydi. Kitobni o'qib bo'lib, o'ziga yaragan bo'lak abzaslarni tarjima qilib baqatdi. Dastlabda uni ko'zga ilmagan, uning talaffuzini do'rab masxara qilgan. Egambarda ikkisining Fangjongjindagi bir oshxonaga kirib, bir qochidan tomoq buyurtolmay, yarim kun o'ltirib och qo'rsoq yinib chiqqanligini latif qilib ko'zidan yosh chiqqudek kulishib yuradigan savoqdoshlari endi uni hurmat qiladigan. Bilmagan yerlarni uningdan so'raydigan bo'lib qolgan edi. Ularning ichida qizlarmi bor edi albatta. Bu bir yilda Roza Oxunning yurish turishidami ko'p o'zgarish bo'ldi. U boshqa o'g'il savoqdoshlaridek chosh qo'yib oldi. Oqshimi shimini o'rin ko'rpisining ostiga bostirib qirib chiqaradigan. Ko'nglikini 2 kunda bir yuyib yoqsiga kir qo'ndirmaydigan bo'lib qoldi. Bir kuni oqshimi u sinfda dars takrorlayotdi. Oldingi partida o'ltiradigan Ramila burilib, bir gapi bordek uningga qarab kulib qo'ydi. Boshqa bolalar ketib bo'lganda, u Roza Oxunning yenidagi o'ringa kelib o'ltirib, Roza Oxunning yangi oyog'ini ko'rsatib, "Oyog'ingiz chiroyli-ku?" dedi. Roza Oxun kulib qo'yib gap qilmadi. Maktabdan namrat o'quvchilarga qishliq kiyim-kechak tarqatganda, uningga bir tevitlik ishdan bilan tantarbiya oyiqi tekkan edi. "Oqshom bizning yotoqqa 2 xanzo qiz kelibdi. Qaysi bir zavoddan keldik deydi. Ular yiliqi chet ellikka o'xshaydigan siyriq chashliq yigit bilan ko'rishsak bo'ladi deb sizni saqlab xeyli uzoq o'ltirdi. Ular sizni bek tirishchan ham aqlliqkan deb maqtishib ketdi. Shug'inisi siz ular bilan ko'risholmadingiz-da?" Ta'tilda biz ishlagan zavoddagi qizlarmikin? Men ulardan til o'rgangan. O'zingiz bilmaysiz-ku deyman. Sizni boshqa sinfdagi qizlarmi bek so'raydi. Yiliqi chiroyli balonlar nemishqa texicha beshidan bodom do'pisini elib etmaydigandi. Uninkidek tabiiy budirchashni Xudoyim bizga bersin deb armon qilishib ketdi. Oqshimi quliqingizmi qiziydigandi haqiqatan. Haras qizlarning ko'zini qizatqudek chechingiz bo'lgandikin, yalang boshda yursangiz bo'lmamdi. Bu yerda hamma odam shunday yurgandikin. Roza Oxun nima deb javob berishini bilmay qoldi. Uning ko'z oldiga yurtidagi tug'ilgandan tartibla beshig'i do'ppi kiydigan ushaq bolalar, yigitlar, dadisi, cho'ng dadisi keldi. U mushularning biri edi. Yalang boshda yursa zada nima ziyni borligini oncha bilib ketmasimu, bir yeri echilib qoladigandek yoki badanining bir a'zosi kam bo'lib qolgandek tuyg'udan qutulolmay azoblanadi. Shuning uchun u do'ppisini necha qitim elib yetib bo'lib, yana kiyib olgan edi. U Ramilaga duduqlab turib, "Men mushundaq kunib qoptiman" dedi. Ramila uningga do'ppi to'g'risida qayta eg'iz ochmadi. Lekin ikkisi oqshimi sinfda yolg'iz qolgan chog'larda ilgirkidek ochiq yo'riq paranglashadi. Roza Oxunmu hech kimga demagan gaplarni uningga deydi. Yotoqdoshlari uni Ramilaga chaplab chaqchaq qilishadi. Roza Oxun Ramilani boshqa qizlardan yaqin ko'rsimu, shaharda cho'ng bo'lgan bu erkak qizni to'g'raqlik bilan onasi va akasining xotini Elimigul bilan bog'lab tasavvur qila olmaydi. To'g'raqlik uning ko'nglidagi muqaddas joy edi. Shunga u hissiyotini erkiga qo'yib etmay ko'proq o'rganishga beriladi. Uzoq kesal tortgan sohib jamolga o'xshash so'lib, rang jilvisini yo'qitib, qurib qoqshal bo'lib qolgan to'g'raqlik qachonlardadir asta-asta yana husniga to'lishga boshlagan edi. Po'lat tavlashdan keyin qum bo'ronning ziynini ko'p tortgan to'g'raqliklar ko'cha tikib o'rmon bino qilishni yilma-yil bo'shashtirmay ching tutib, kent atrofida qatma-qat o'rmon balbog'larini yetishtirgan edi. Ayni yillari kesilib, ko'linib vayron qilib etilgan to'g'raqliklarmu yillarning o'tishi bilan cho'nqur yer tegidan biq surib chiqib, bab-barobar bo'y tortib, vujudidagi kuch-qudrati ham sehriy kuchini namoyon qilishga boshlagan edi. Ziroat, o't-cho'plar qurib, sugat, jigda, teraklar orqa-orqadan yopirmoq tashlab, zamin yalang'ochlanib qolganda,
qiru qaplagan dalada kech kuzning sovuq shamili ush qaytib yurganda qizg'uch seriq rangi kirgan to'g'raq yopirmoqlari qum do'nglari va dalalarni qaplagan yolqindek lovuldaydi. Shivirxonda uchib tushganlari oltin ranglik poyandoz bo'lib zeminga yeyilsa, shehida qolganlari yiqilmas bayroqdek oxirgacha qaysarlik bilan lepildeshib turadi. Ko'zda yosh bir rassom to'g'raqliqning sirtidagi qum do'nglariga rasm jozisini tiklab qo'yib, o'zi yolg'iz o'ltirib birar oygacha rasm sizdi. Uni nima ish qilyotadigan deb yeniga borgan ushaq bolalar, podichilar yoki o'tin targili borganlar oq latiga sizilgan ajoyib rangdor ko'rinishlarni ko'rib, uning o'zlari kunda ko'rib turadigan yurtining manzarasi ekanligiga ishonmay qoldi. O'sha yili kuz va 2-yili atiyozda to'g'raqliqda kishi ishnalmigidek yangiliklar ko'p bo'ldi. Dajaydin o'g'inish amaldan qilib, og'ijadondagi palampay etiz tashlanib qoldi. Buningga ayishibla dehqonlarning qoldiq yer, dal daraxtlari qaytirib berildi. Dehqonlar kalla qo'y beqishqa, qo'shimcha egilik bilan shug'ullanishga rag'batlantirildi. Har juma kuni yumloq bozorda bozor bo'ladigan. Odatdagi kunlardami to'g'u tuxum, sut qaymoq, yel yemish, g'alvir sevat sotadiganlar uzilmaydigan bo'lib qoldi. O'z vaqtida kapitalizmning quyruqini kesimiz deb hammadan bek varqirganlar. Qo'shimcha hunar kasb bilan shug'ullanadiganlarga kun bermaydigan, qo'lidan ish keladigan odamlarning sharaxshitib pul tepayotganligini ko'rib, o'ltira olmay qilishdi. Uni buni deb ularning yo'lini to'sibmi baqdi. Oxir bo'lmay o'zlarimi bu qaynamga kirib ketishdi. Daduy partiya yachekisining shujisi Namat bilan muavin Daduyjang Abdug'ini oxullar o'zlari to'g'ri deb qaragan yo'lda ching turib keldi. Ular uzun yillik tajribasidan mundaq vaqtliq do'lqin qaynamlarning hamon iziga tushib ketadiganligiga ishonadi. Ammo ish ularning tasavvuridagidek bo'lmadi. 1983-yili mamlakat bo'yicha xalq kommunisi amaldan qoldirilib, yerlar oilalarga taqsim qilib berildi. Bu kunlar Namatning hayotidagi eng qorong'u kunlar bo'ldi. Tarixdan buyanqi har xil harakatlarda tortib chiqarilib qalpoq kiydirilgan. Nohaq azar yeganlarning qalpoqi elib tashlanib, nomi asliga keltirildi. Sinfiy kurash tilga elinmaydigan bo'lib qoldi. Namat Jahon o'zgaryotidi. Kapitalizm tirilib, o'tmishdagi boy pomishchiklar yana xalqning shilisiga minadigan bo'ldi. Kompartiya buningga yo'l qo'ymaydi. Bu ish hamon surishtiriladi. Buni to'sadigan odam chiqmay qolmaydi. deb yuqorining hujjat uqtirishlarini besib qo'ydi. Hatto yuqoridan kelganlar bilan qarshilashdi. Go'shida ichilgan yig'inda Bizning bu ishlarimiz o'z ko'chatimizga o'zimiz urg'onlik bo'lmay nima? Shuncha yildan beri biz kooperatsiya quramiz, kommunal quramiz deb jon tikmidikmi? Shu ishlarimizning hammasi nolga tang bo'ldimi? Ya'ni dehqonga qaytirib bersak, ularni qandoq boshqaramiz? Hamma odam o'z yerini dersa, biz nima ish qilamiz? deb qaynab so'zladi. Bu o'zgarish Abdug'ini oxunning mukollasidan o'tmaydi. Kompartiya degan pulni do'st tutmaydigan, namratni, ojizni, adolatni yoqlaydigan partiya deydigan bir e'tiqod uning qon qiynig'i singib ketgan edi. U yosh vaqtlaridan tortib, shu e'tiqod yo'lida samimiy sadoqat bilan ishladi. Hatto jinini tikib qo'ydi. Hargiz huquqidan, o'rnidan foydalanib naf olay, o'zimni samirtay demadi. Bugun u yoshlik bahorini, hatto butun hayotini beg'ishlagan, o'zi ulug', ahamiyatlik deb bilgan ishlarning inkor qilinganini ko'rganida gangirab qoldi. Hatto umidsizlandi. U dili boshqa, tili boshqa odamlardan emas edi. Zo'r o'zgarishlarga tezdan moslashib ketolmaydi. U faqat rahimsiz amaliyat davomida, po'latdek pokit va o'zgarish davomida azobliq tanlash va cho'nqur o'ylanish orqali ruhiy dunyosini yanglab, tanshab ketalaydi.
buning uchun vaqt kerak edi. Yangi yezi siyosatlari illiq oftobdek zaminning bulung puchqoqlarini qo'ymay ildi. Kooperatsiyalishish davrining salbiy qahramonlari İbrahim Gejing, Sidiq oxunlari hayot bo'lgan bo'lsa, qandoq hissiyatda bo'lar edikin? Ammo dehqonlar o'tgan ishlarni aslab o'ltirmay, yerga qayta erishganidan cheksiz xushal bo'lishdi. Ularning bu xushalliqi xuddi 50-yillarning beshida yerga erishgan dehqonlarning xushalliqiga o'xshaydi. Ular mana endi buyruq bo'yicha ishlaydigan medikorga emas, haqiqiy dehqonga o'xshagan edi. Dehqonda yerga bo'lgan egilik huquqi bo'lgandila g'urur bo'ladi. Yerga muhabbat bo'ladi. O'z oldiga ish qilish erkinligi bo'lgandila ijodkorlik ham tirishchanlik bo'ladi. Ani shularga erishgan dehqonlarning qizg'inligi va g'ayratini hech narsaga tenglashtirish mumkin emas edi. To'g'riqlik kun seri o'zgarayotdi. Bo'libmi, qumliqning ichkarisida neftlikning echilishi bu o'zgarishni hassilab teziltayotgan edi. Neftlikka boradigan yo'l to'g'riqlikning yenidan o'tadi. Neftlikka boradigan yo'g'on avtomobillar, cho'ng ko'zibliq moy avtomobillari, minibus, pikaplar yo'l bo'yida to'xtab, neftchilar dehqonlardan tuxum, yel yemish setib oladi. Ularga baho talashmay o'zlarining deganiga oladiganligi uchun dehqonlar ular bilan savdo qilishga amroq edi. Kunlar o'tgancha bu yerda kichik bir bozor paydo bo'lishga boshladi. Yo'l bo'yida bir suchon oshxonasi. Oshxona atrofida bir necha kichik do'kon, satrashxona qiyniq-girim qilib olgan. Tor kiyimlarni kiygan xanzu cho'konlar paydo bo'ldi. Bu cho'konlar shopurlar va neft ishchilari bilan birdamda tonishib, ular bilan oshxona, satrashxonalarga kirib ketadi. Yoki ularning mashinasiga chiqib birga ketadi. Sada dehqonlar, ish ko'rmagan yosh bolalar ularga hayronlik bilan og'zini ochib qarab qoladi. Neftlik kengaygancha bozormi cho'ngaydi. Yo'lning ikki tarafidagi oshxonalar, sovuq ichimlik, aroq-sharob, turmush buyumlarini sotadigan do'konlar bir-biriga ulashib ketdi. Yumloq bozorda oshxona echib, somsipazlik qilib tuzlik pul topolmagan Rajab Oxun ismli yosh dehqon tunji bo'lib yo'l bo'yida Uyg'ur taomlari oshxonasi echib, pulu, lag'man, kavob, somsa setib ro'naq tepishga boshladi. Uni to'rab yana bir nechasi oshxona, navoiyxona ochdi. Do'konlarning oldi, oshxonalarda moda naqshlar yangrab turadi. Ün olg'u lentilari to'xtamay qo'yilaverganlikdan g'ojildab chiqadigan bo'lib ketgan edi. Bozorda pul tepayotganlarni, neftchilarning pulni sharaxshitib hajlayotganligini ko'rib, dehqonchilikdan rayi yongan, dasmoyisi yo'q bir qism yoshlar bilan ish xush yoqmaydigan loyihazallar doim oshxonalarning oldida quruq parang so'qib o'ltiradi. Yoki bozor oralab yeganning og'ziga, kiyganning uchisiga hangviqib qarab yurishadi. Ularning orasida Zaynab xonning 22 yoshlarga kirib qolgan. Bir uylanib, xotini bilan ajrashib ketgan o'g'li Ahmad Mubar edi. U og'inlarning orqasidan Urumchiga bir berib kelgandan bo'yin qo'liqiga gap kirmaydigan, qo'li ishga bormaydigan bo'lib qolgan edi. Uning to'g'riqlikda turg'isi kelmaydi. Bir yoqlarga beshini ilib chiqib ketay desa, puli yo'q. Shunga yo'l bo'yida to'xtagan mashinalarga zan qo'yib, shopurlarga surkishib, ularga oshxona tunishtirib, mashinalarga suv akilib berib, atrofida cho'rgilab yuradi. Bir kuni to'yg'ichi yeb ichib, bo'yinlargacha qizirib olgan bir shopur putquli chaqqan, taqturga qomlashgan bu dehqon yigitga diqqat qilib qoldi. Uni yeniga chaqirib sharat bilan "Menga bir yordamchi lozim. Men bilan ishkirga boramsan?" deb so'rab qoldi. Ahmad quloqlariga ishonmagandek turib ketib, "Mening pulim yo'q. Ishkirda tunishim yo'q" deb javob berdi. Shopur yana "Menda pul bor. Men bilan mansang, jihyalarni ko'rsan. Pul topsan tehi" dedi. Ahmad ma'qul bo'lib beshini langshitdi. U "Ishkirga berib olsamla, bir amal qilib
Rozaximni izlab topaman. deb o'ylaydi. Ichkirining naqadar kengligini bilmaydi. U bir og'inisiga Adash, men ishkirga ketdim. O'tkilar deb qo'yasan. deganda og'inisi uni chaqchaq qilyotidi deb o'ylab qoldi. U shu kuni kechda notunish shopurning mashinasiga chiqib ketib qoldi. Yo'l bo'yi shopurning siziqidan chiqmay tirishib xizmatini qildi. Shopur uni Xenan o'lkasining Jingju shahriga opirib, shaharning bir chetida oshxona ochadigan Uyg'urlarga tunishtirib qo'ydi. Bu ko'rinishda oshxona bo'lgani bilan amaliyotda oq chekadigan va sotadiganlarning o'zi edi. Ahmad bu yerda bir mezgil turib do'kon xo'jayinlaridan va o'zidan seskandi. U yaxshi oilada islom aqidasi bilan cho'ng bo'lgan edi. Qon qiynig'i singib ketgan pokiz aqida uni har vaqt yomon yo'ldan qaytishga undaydi. U oz to'la pul topgandan keyin bu oshxonadan chiqib ketib, yangi tanishgan og'inlari bilan Guangzhouga bordi. Ammo bu yerdami ishlar uning orzusidek bo'lmadi. Bu yerdagi Uyg'ur o'qituvchilarining ko'p qismi pul tepish uchun jonni tikib xatarga tavakkul qiladi. Qonun bilan o'ynashadi. Shunga bir mezgil pul topsimi to'la hollarda oqibati yaxshi bo'lmaydi. Ahmad bir mezgil qiqilib so'qilib gangirab yurdi. U shuni ko'rib yetdiki, Bu yerdagilar hammamiz musulmon, hammamiz Uyg'ur deyishib turib, bir-birining o'risini ko'lishidi ekan. Pul uchun bir-birining qinini to'kidi ekan. Pul yo'q, ish ko'rmagan bechoralar hamma yerda bo'zak bo'ladi ekan. Ko'chada ochliqdan o'lib qolsang yoki mehmonxonada bekordan-bekor pichoq yeb o'lib qolsang, o'zingning sho'r ekan. Demak, Guangzhouda putrab turish uchun pul bo'lmasa bo'lmaydi ekan. Ahmad pul uchun shundoq bir yo'lga qadam qo'yib qoldiki, u go'yo borsi kelmas yo'l edi. Bu yo'l o'sha yerlarda shirin xom xiyollar bilan tamtirib yurgan talay yigit qizlarning yoshlik bahori, hayotini nobud qilgan edi. U shuningdan keyin ismini o'zgartib, yurti bilan bo'lgan aloqasini cho'rt uzib, suvga cho'kkan toshdek g'oyib bo'ldi. To'g'raqliqlar u to'g'risida xilma-xil paraslarni qilishadi. Har xil apqoshti gaplarni bir-biriga yetkazishadi. Ammo uning nadiligi, nima ish qiladiganligini ular mutlaq bilmaydi. 26-bob. Turdi qori 1984-yili tug'ilgan o'g'lini talaylik bola bo'ldi deb qaraydi. Uning cho'ng bolalari tug'ilganda Yelimigul amgakning oldirashchiligida bolalariga tuzukdek qaray olmagan edi. Bu o'g'li jahon o'ngshalganda tug'ildi. Yelimigul bu qitimqi tug'utida 40 to'shqicha hardoq elib, 40dan keyin bolasini boqqach uy ishlari bilan bo'ldi. Turdi qori onasini etizga chiqmay orom elishga da'vat qilib tursimu, umr voyat ishlab o'rgangan Zaynabxon uyda o'ltirg'isi kelmay etizga chiqib oladi. Etiz eriqni bir kun ko'rmasa buruqtirma bo'lib qoladi. Etizning sap havosi, optipi, g'urg'ur shamollari uning jinini yoyirtib etadi. U o'zini yer bilan zalziroat, qurut qo'ng'izlar bilan yiltizdash, to'mirdoshdek ularning ko'nglini, dardi yoki xushalligini bilib turgandek sezadi. Etizda ishlab etib, qurib cho'kildab ketibsizlar. Sizlarni sug'urdigan suv qiyni. Sizlarga o'val, hamma eg'irchilikni sizlarga solamiz. Dardinglarga yetmaymiz. Sen imonchi o'ruq, ojiz bo'lib qolgansan. Hay bechora, qara ov boshqalarga, yopirmoqlarning qop-qora paqirab turganiga. Sen nemishqa ulardek bo'lolmaysan, deb so'zlaydi. Ilgari birga ishlaydigan ayollar uning bundoq gaplarini anglab kulishadi. Zaynabxon etiz bilanla emas, molvaram bilanmi so'zlashidi. Kali qo'ylarmi uning gapini tushunayotgandek uning deganini qiladi. Uni ko'zi yavaşlab oqisidan agishib mangdi, deyishadi. Hozir u ayollar etizga chiqmaydi. Etizlar ilgirgidek odamga to'lib turmaydi. Qiz cho'kalarning kulki chaqchaq,
naqshlarimi anglanmaydi. Kishilar etizga xohlagan vaqtida chiqib ishlaydi. Ishni tugitib, mol-varon yoki hunar ovqatning qiymati bo'ladi. Jahon rostila o'ngshilib qoldi. Zeynabxonning ishga oqsimi qiyirganda yaxshi kunlarga ulashdi. Umri eg'ir amgak, til ahonat ichida o'tgan bu odamlar bek yurak oldi bo'lib ketgan ekan. Cho'ng bo'lib qolgan bolalari biror ish qilib pul topayli desa, qo'rqib titraydi. Ular siyosat deganning tikishi to'xtamaydigan narsa. Bugun to'g'ri bo'lgan ish at xato bo'ladi. Amaldorlar gapidan tinib oladi. Kelgulik puxroq keladigan gap. Eng yaxshisi boy bo'lib ko'zga ko'rinib qolmay, bak namrat bo'lib oshdoqmi qolmay, al qatori yashaganga yetmaydi. deydi. O'g'illari dadalari aytgandek, al qatori ishlab yurib xeyli holinib, ota-onasining yo'ligidek bo'lib qoldi. Sho'g'anasi dadisi bechoraza. Zeynabxonning ko'ngli buzilib yig'i tutdi. U pichirlab ota-onasining ro'yiga atab duo qildi. Orqadan "Mushkullaringga shukr Xudoyim" deb ulug' kichik tindi. Demisimu hozir uning og'ringudek yeri yo'q. Turdi qorining kuni obdan. Rustam viloyatda cho'ng idorada ishlayotdi. Ro'zi oxun Ishchikirda oliy maktabda o'qiyotdi. Ahmadla uning kech kunduz xiyolidan chiqmay andishiga soladi. Ahmad uningga to'g'rilikda turg'uzi yo'qligini aytgan. Sen bilmaysan ona, Urumchi degan bak kangrichilikkan. U yerda har qanday odam bir nima qilib jinini biqib keta oladi ekan, degan edi. Zeynabxon uni Urumchiga ketdimikin deb faraz qiladi. Keyin uning ichkiriga ketganini anglab, har qancha bo'lsa-mu bir ig'iz xo'sh deb qo'ysa bo'lmamdi deb og'rindi. Oxir yana "Nada bo'lsa omon eson bo'lsin. Omon bo'lsa bir kuni bo'lmasa bir kun qaytib kela" deb o'yladi. Zeynabxon xiyol bilan xeyli ko'p yerning o'tiqini o'tayotgan edi. U sirqirab og'riyotgan ballarni ruslab yelish uchun birdan o'ri bo'lib turdi. Oduldagi etizda kimdir biri mo'kchiyib o'ltirib o't o'tayotdi. Orqasidan qaraganda Abdug'ini oxunda qiladi. Oysimxon xeylidan beri kasalchan bo'lib qolganlikdan etiz ishimi, uy ishimi Abdug'ini oxunga qolgan edi. Ba'zida yotliq bo'lib ketgan qizlar bilan kuy o'g'illarmi qarashatdi. Shundaqdimi uy egisi bo'lgan ayol kishi yetib qolsa, uning o'rnini hech narsa to'ldira olmaydi. Ayol kishi yo'q uyda bo'ron uchidi. Ishlar yurishmaydi. Har kishi issiqsiz osh to'q qoladi. Ilgirki vaqtlarda ularning turmushi hamma odamning havisini keltiradi. Tepishmog'icha elishmas degandek, ular toza tepishqonlardan edi. Oysimxon bek ishchan, o'ngliq ayol. Abdug'ini oxunmu bahasiz odam. Bir-birining qadri toza o'tiladigan yillarda Oysimxon ko'z tekkandek yetib qoldi. Abdug'ini oxunga tas bo'ldi. Zeynabxon kichkida uning bilan o'ynab yurgan chaqlarini. Keyingi chaqlarda Abdug'ini oxunning xuddi qeyrindishidek o'ziga va oilasidagilarga yaxshilik qilib kelganini esladi. Ocharchilik yillari u har qitim bolalari bilan amalsiz ahvolga tushib qolganda, chandurmay yordam qo'lini sunib, uni va bolalarni Xizirdek qo'g'dab keldi. Har bir toldan go'hardek qimmat bo'lib ketgan o'sha yillarda uningdan boshqa odam undaq qila olmaydi. U doim Zeynabning eg'il qo'tallarini o'ngshab, etiz ishlariga qarashib turadi. Bu ishlari uchun zodi minnat qilib boqmaydi. U har qanday chaqda Zeynabni ko'rsa chiroyi echilib muloyimlashib ketadi. Zeynabga bo'lgan qoyilligi va omroqligini zodi yo'shirmaydi. Zeynab minnatdorlik yuzasidan aytib bergan bir qoch oshni ajab o'xshabdi deb maqtab ichadi. Oysimxonmu bizning odam Zeynabxonga oshiq, uning hamma nemasi, har qanday kishi bizning odamga gul ko'rinadi deydi.
Bu gapni hech kim boshqacha ma'noda tushunmaydi. Abdug'ini oxundek ko'ngli ko'ksi monaman deb turadigan. Yuragi oltindek sop odamning xufiyona ish qilmaydiganligini. Zeynab xonimmi uningdan qilishqusiz ekanligini hamma odam biladi. Bir qitim Abdug'ini oxun ularning yig'ilib qolgan ko'taklarini yerib bergili kelib, ho'ylida bir kun kechgacha o'tin yardi. Zeynab uningga ussizlik ochiqib yenida birdam turib qoldi. Abdug'ini oxunning qizirib, terligan, kuch-quvvat urg'ib turadigan qovul basti. Paltini ko'takka zirb bilan urganda, deb kuchlanishlari. Ishti pishqan, tomirlari ko'pib chiqqan tom-tom bilaklari uni o'ziga tortib oldi. Nemishqidir uning yuraklari tez-tez so'qib, chiroyi o't elib ketgandek qizardi. To'xti qoridan ayrilgandan buyon tunji qitim bir kishi uni shuncha jalb qilgan va hayajonga solgan edi. U o'zidagi bu o'zgarishni shaytonning kayniga kirganlik deb tushundi. Har qitimqi namozida gunohlarga tavba qilib, Xudodan kuch-quvvat va pok iymon ato qilishni tiladi. Abdug'ini oxunni qerindishidek ko'rishga tirishdi. Ammo u tushini kontrol qila olmaydi. U doim Abdug'ini oxun bilan xotin bo'lib tushaydi. Atsi bo'yini poklab, joy namozda o'ltirib Xudoga tavba qiladi. Kunduzlari Abdug'ini oxundan o'zini qochirib yuradi. Yeshining cho'ngi yeshiga agishib, bu xil tizginligisiz hissiyatmu asta-asta izg'i tushdi. Uning o'rnini qeyrindoshlikqa o'xshab ketadigan ejillik oldi. Taqdirning yozmishi bilan ular qudi bo'ldi. Mijazi dadisini tortgan Hilimigul bu uyga qumg'u suv singandek singib ketdi. Zeynabxon mushundaq ishchan, o'g'li qizni ashu oiladan tortib olganligi uchun o'zini ularga qarzdordek sezadi. Shunga kunda degudek Hilimiguldan onasiga tomoq chiqartib turadi. Hilimigulga "Onalarning ishi bo'lsa qilish basila bolam, bu uyda men bo'lgandekin" deb topilib turadi. Hilimigul ba'zida uydan yig'lab keladi. "Onamni davolataylik desak pul yo'q. Dadam shuncha yil ko'pchilikning xizmatini qilib, ajab osroq bo'lsa-mu yig'ib qo'ymabdi-ki" deb zarlanadi. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Ahmadni izlab tepib beshini silab qo'y, fukon emasmi? Ma pat-pat xat yozib tursam, xizmat bilan bu taraflarga o'tganda yo'qlab tursanglar bo'ladi bolam. Eliqi men ichadigan oq to'ri bog'i. Shu meni savr toqat qilib qo'ydi. Bo'zak bo'layotganligimni bilib tursammi, toqat qilaman. Ular bilan tinch birga yashayman. Sen bilmaysan. Sal cho'ng bo'lg'in. Cho'ng bo'lganda sana o'gitaman. Mushu kitoblarimni keyin sana qoldiraman. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'maydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz.
Yurttaşlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdoni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Biroqning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. Oşu to'g'riqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Demisimi, Abdug'ini Oxun ko'pchilikning yangi chog'liq narsasiga ko'z solmay ishlagan odam edi. Bugungi kunlikda ayolining kesilini davolatishga qurbi yetmaydigan o'ringa tushib qoldi. Uning aksicha, ayni yillarda tilamchidek tag'or ko'tarib, Daduy omborining oldidan ketolmaydigan Davud Kanoyga omad toza keldi. Uning bop-baravar cho'ng bo'lgan onasiga o'xshash bo'y tortgan o'g'illari birlashib paxta terib, Davud Kanoyning oilasi nahiya bo'yicha dongli 10 ming yuanlik oila, 100 ming yuanlik oila bo'lib ketishdi. Elim Gulning aytishicha, Abdug'ini Oxun bolalarining top-tanisiga chidamay Davuddan qarz so'rab borgan ekan. Davud uni sisiq gapga toza to'yg'izib yo'lga soldi. Abdug'ini Oxun har elib bir hafta o'rin tutib yetib qopdi. Zeynabxon mushu gapni anglagandan keyin o'zining yiqqan tukkanlari bilan Rustam oymu-oy avatib turadigan pullarni qo'shib, Abdug'ini Oxunninkiga 500 qo'y kirgizdi. Buni anglab boshqa qo'lim qo'shnilarmi 5 qo'y, 10 qo'ydan yordam qilishdi. Ayzimxon bir oy nohiyalik doktorxonada davolanib, xeyli yaxshilanib qolgan edi. Lekin uning kesilini uzil-kesil saqaytqila bo'lmaydigan, quvvatli yemisa, beqish topmasi bo'lmaydigan kasal ekan deyishadi. 60 yoshlarning qorisini elib qolgan Abdug'ini Oxun etis eriqning ishini qilib uyiga kelganda uyning ishini qiladi. Ayzimxonni oblanroq beqish, hordirib qo'ymaslikningla ko'yida yuradi. U ana shundoq odam edi. U hozir daduyjon bo'lmasa-mu, qo'li qisqa bo'lsa-mu, dehqonlar uni yanada yaxshi ko'radi, hurmat qiladi. Zeynabxon kimningdir to'lg'an ovozini anglagandek bo'lib, ishtik beshini ko'targanda, etis qirida pildirab o'zi tarafga yugurib kelayotgan nevri qizini ko'rdi. Ota-onasi singlimizning etini o'chirmaymiz deb uning etini Zumrat qo'ygan edi. Zumrat cho'ng onasini ko'rib, "Cho'ng ona, Rustam akam keldi" deb to'ldi. Zeynabxonning yuragi xushalliqdan tepichaklab, chiroyiga qizillik yugurdi. U oldirxinidan sal-dal dugunib, o'rnidan qo'pdi-da, nevri qizini yetilgunicha uyi tarafga yugurdi. Hovlidagi supida o'ltirgan Rustam onasini ko'rib ishtik oldiga keldi. Onasining chochlarida oq ko'payib qolganligini, ko'zining quyruqidagi qo'riqlarning cho'nqurlab qolganligini hisobga olmaganda, u yanada xeyli yosh ko'rinadi. Rustam onasiga omroqlik bilan arkilab, uning qo'llarini qo'shlab tutib elib, yirik olqonlarini yuziga surkadi. Hammadan mushu qo'llaringni bak seg'inaman juma ona. Tushimdimi, mushu qo'llaring bilan beshimni silab o'ltirganingni ko'raman. Devidi Zeynabxonning ko'zidan yosh chiqib ketdi. Zeynabxon uning gapi uchun emas, o'g'lining qadi qomatlik, insofliq ar bo'lib yetilganiga xushal bo'libmi yig'layotdi. Ona ko'ngli degan shundoq. Ular xopiliqdan ko'ra xushallik uchun yig'laydi. Tog'dek ig'irchilikqa g'ing qilmagan. Ni dard alamlarga yosh to'kmagan ona bolasidan kichkina bo'lsa-mu dili suv ichganlik uchun o'zini tutib ololmay qoladi.
Ona bala supuğa selingan körpü üstüde o'ltirib uzoq mungdashdi. Bu yil yozda o'qish putkizadigan Roza Oxunning Ahmadning gapini qilishdi. Rustam viloyatga yo'tkilib borgandan keyin Abbos Shujining qiyni singlisiga uylangan edi. Bu to'y ishini Shujining xotini o'zi o'ttirg'a qo'yib, Rustamga ko'p chiqim qildirmayli qilgan edi. To'ydan keyin Abbos Shuji Urumchidagi bir nazoratga nozir bo'lib yo'tkilib ketdi. Mana endi Rustamni o'zi ishlayotgan nazoratga qarashliq bir idoraga yo'tkigan edi. Boshqa odam bo'lsa, buni tepilg'usiz fursat bilib do'ppisini osmonga otgan bo'ladi. Ammo Rustam yurtiga bo'libmi onasiga chidamay qoldi. Onasining o'zlarini qandoq jafoda cho'ng qilgani uning esidan zodi chiqmaydi. U endi bolalarining rohatini ko'rib, g'am-g'ussasiz yashash kerak edi. U Urumchiga kelsa, onasini doim yo'qlab, hol ahvolidan xabar elib turolmaydi. Agar bormaymanlar desa, ayoli uning bilan ajrashib, 2 yoshga kirgan o'g'lini elib ketaveradi. Bu qitim u mushu o'ylarni onasi bilan o'rtoqlashish, onasining maslahatini elish uchun kelgan edi. Agar onasi "Qerib qoldim, meni tashlab ketamsan" desa, u hech nimaga qarmay qolgan bo'ladi. Ammo onasi "Nemishqa bormaysan, borg'in o'g'lim. Balangni yetim qilma. Cho'ng shaharlarda yashab ko'klab ket. Ahmadni izlab tepib beshini silab qo'y, ufqon emasmi? Ma pat-pat xat yezib tursang, xizmat bilan bu taraflarga o'tganda yo'qlab tursanglar bo'ladi balam" dedi va Rustamni qayta ig'iz ochirmadi. Rustam shaharga qaytib uzoq o'tmay Urumchiga ketdi. Mengishdan burun yurtga yana bir qitim kelib, onasi, urug' tuqqan yurtdoshlar bilan xo'shlashdi. To'g'riqliklar uni xeyli yergacha orqasidan uzitib berishdi. Ocharchilik yillari edi. Zaynab bolalarni agashtirib, qo'niq chanab ketilgan etizliqdan purchaq teriyotdi. Qo'noq orsig'i terilgan purchaqni allaqachon o'rib elib ketishgan. Faqatla yerga chechilib ketgan donlarni to'liq yig'ib bo'lolmagan edi. Ularga to'pi orasidan bir tal, 2 tal yoki biror uchun purchaq uchrab qoladi. Bolalar inchga, kir barmoqlari bilan muzdek yerni ko'lab, sop seriq dallarni ko'rganda, ana deb xushal churqirishib ketadi. Ular qadamda bir qo'noq ko'taklariga, po'lat tavlashdan qolgan qattiq, qop-qora dashqonlarga putlashadi. Birdilla ularning yenida surlik, cho'nqur o'rilar paydo bo'ldi. Zaynab uni po'lat tavlash mezgilida yog'och ko'ydirish uchun ko'lgan o'rilar ekan deb o'yladi. Zaynabxon o'ri oldida to'pi ko'lab o'ltirgan Roza Oxunning qandoqlarcha o'rakka tushib ketganini bilmay qolgan edi. Uning "Ana! Meni tortib olgin!" degan ovozi yerning tegidan anglangandek qiladi. Zaynab qo'rqib, chiliq-chiliq targa cho'mgan holda uyg'onib ketdi. O'g'lining ovozini tushida emas, xuddi o'ngida anglagandek. U ovoz quloq tubida hali ham yangrayotgandek tuyulib, o'ndarab uyning hamma yeriga qarab ketdi. Tushish ekanligini bilgan bo'lsa-mu, yuragi siqilgan holda mangdab turib ketib, endi Roza Oxunga nima bo'lgandi? Uni nemishqa o'rak tushib ketib tushigandiman. Uning biror peshkanlik yuzini vatamdi ya, deb o'yladi. Ichida, "Ey ulug' Alloh, o'zingga oson, bandanga qiyin. Gunohkor bandalaringni o'z panohingda saqlag'aysan. Ashu musofir o'g'limni peshkanlik, og'riq siloqdan, ko'zi yomonning ko'zidan, o'ti yomonning o'tidan saqlag'aysan" deb pichirladi. Dal shu kunlarda to'g'riqlikdan necha 10 ming kilometr yiroqlikdagi cho'ng bir shaharda turayotgan Roza Oxunning hayoti haqiqatan muhim xatar ichida turadi. O'qish bitkazadigan sinfning o'quvchilari
oliy maktab hayotidagi eng oxirgi imtihonga tayyorlik qilayotgan kunlarda Roza Oxun uda bir necha kecha yotiqiga qaytmadi. İzdab chiqqan saboqdoshlari uning doim dars takrorlaydigan daraxtlikda o'ri turib kimlar bilandir munozirlashayotgandek qaynab so'zlayotganligini ko'rishdi. U o'zini qaytirib akatmoqchi bo'lgan saboqdoshlariga mush etib yaqin yo'l atmadi. Tushdan keyin jiddiy qutqizish mashinasi kelib, Roza Oxunni doktorxonaga elib ketdi. U shahar sirtidagi ruhiy kasalliklar doktorxonasida 3 oy yotdi. Yaxshilanib, doktorxonadan chiqqanda saboqdoshlari allaqachon o'qish bitkizib ketib qolishgan edi. Faqat Ramilala uni onda-sanda yo'qlagach, uning doktorxonadan chiqishini kutib maktabda turib o'tdi. Yavaşlab jimxur bo'lib qolgan Roza Oxun Ramilaning savollariga to'liq javob berdi. Ramila, sen nimishqa o'zing bilan o'zing gaplashsan? O'zim bilan o'zim gaplashmadim. Hozir mening atrofimda nurg'un yo'chin odamlar bor. Pakar, chiroyini ko'gil bo'lmaydi. Lekin nihoyatda aldirash yurishidi. Hamma yerni timsiqlab, o'qtirib, qo'liga chiqqanni elib ketidi. Ko'rganlar narsani shalab-shitib yeb quritib etidi. Oqshimi uxlay desam, karvetimda yetib oladi. Tomoq yeydab tursam, qo'llarini tiqib, qochamdikini yeb oladi. Men amalsiz ular bilan munozirlashaman. Ular bak yo'lsiz. Qani qayerda u odamlar? Men nimishqa ko'ra olmayman. Ular mening atrofimdami bormi? Ba. Hamiliyadi ba. Ularning badanidan, eg'izlaridan sisib ketgan qorlayning puruqidek yoki beliq puruqidek g'alit puruq keladi. Sen ularning pochiqida o'ltiryapsan. Men ularning orasida oran qistilib turibman. Mana bir putumni qo'yg'idek ya yo'q. Havo yetishmay demim siqilib ketyapti. Roza Oxunning totirib ketgan chiroyiga qarab, Ramila qo'rqib o'rnidan sakrab turib ketdi. Voy, nima deydigansan? Mong'ida odamni qo'rqitmay, hozir nimishqa munozirlashmaydigan bo'lib qoldim. Heliqi men ichidigan oq to'ri bog'i shu meni savr toqatli qilib qo'ydi. Bo'zak bo'layotganligimni bilib tursam-mu, toqat qilaman. Ular bilan tinch birga yashayman. Bek yaxshi qipsan. To'rani ichidigan vaqt bo'lib qoldi, ichib olamsan. Ma'qul, ichib olay. Ramila bilan maktab qo'shib bergan o'qituvchi Roza Oxunni yurtiga elib mangdi. Roza Oxun poyezdda birdamı o'ltirmay o'ri turib oldi. Ko'zmi yummadi. Tomoqni qo'liga elibla, "Xalqlar og'zini tiqib qo'ydi" deb to'kib etdi. Ular poyezddan tushib avtobusga chiqdi. Avtobus derazasidan cho'l boyavon, qumliqlar ko'rinishga boshlaganda Roza Oxun asta-asta tinchlanib uyquga ketdi. To'g'riqlikqa yetib kelganda xuddi helili chiqib ketib qaytib kelgandek, hammaylanga shundaqla bir qarab qo'yib uyga kirib ketdi. Ko'rishmagili 3 yil bo'lgan onasiga qarab birdam turib ketib, echinqandek beshini chayqab qo'ydi. O'g'lining bu holidan Zaynabxonning yori bosgan yuragi yana bir qitim laxta bo'lgan bo'lsa-mu, qandoqli bo'lmasin 4 a'zoyi saq qaytib kelganini o'ylab, ko'ngli sal taskin topdi. Ramila bilan Qanzu o'qituvchi bir sanduq dorini qo'yib, uydagilarga Roza Oxunning dorisini vaqtida ishkizishni topilib, xo'shlashib qaytib ketishdi. Yo'lga chiqishdan bir kun burun oqshimi Ramila Zaynabxon bilan Hilimi-Guldan tortinib o'ltirmay, "U tepilg'usiz esil boladi. Muallimlarimiz uni kolsibek o'tkir, kelgusida cho'ng ishlarni qiladi deydi. Men uni shunchalik yaxshi ko'ratdim. Esit" deb bo'qildab yig'ladi. Roza Oxun to'g'riqlikda bir mazgil tinch yashadi. 27-bob. Bu dunyoning ishlariga nima degilik? Oliy maktabni yengilib bitkizib, yoshlik tuyg'ulari va she'riyat ilohining sehrli qanotlarida parvoz qilayotgan vaqtlarimda agar bir kim menga pat orda bir mahbusga aylanib, Torim cho'lligida 20 yil amgak qilsan degan bo'lsa, men qoqoqlab kulib, uni sarang degan bo'lardim. O'sha amgak bilan o'zgartish maydonida bir kunlik eg'ir amgakdan yerib ichib,
to'pa va targa cho'milgan holda qaytib kelib qafasdek tor havosi bulg'angan gunduxonning simut to'rsiga qarab yotganimda yana biri menga bir kunlarda sen cho'ng shaharda dangliq bir o'rinda ishlaysan, omad, muhabbat va she'riyat ilohi sana yana quchoq ochadi degan bo'lsa, men unimi aldamchiga chiqirib bo'latdim. Ammo reallik o'zgarish va mo'jizlarga shu qadar boy ekanki, uning oldida inson aqli cho'lta. Har qanday yozuvchining qalami gal ekan. Bu taqdirning ishimi. Taqdir bir kimlarning qo'li orqali yana bir kimlarning hayot mamoti va turmush yo'lini belgilamdi. Agar taqdir mavjud emas, tasodibiylik mavjud desak, tasodibiylik doim alohida bir kimlarni saqlab turamdi. Dadam bir ko'plit she'r uchun gunohsiz bir qizning o'limiga sababchi bo'lg'ili tasqaganda, uni nikohiga ilib qutuldirib qolgan ekan. Men bu hikoyani kichik vaqtlarimda onamdan anglagan. Onam hayot vaqtlarida dadamni qahramondek ko'ratdi. Uning uchun yashaydi. Men bir ko'plit she'r uchun 20 yil turmada yotdim. 43 yaşımda öylendim. Dadam 62 yıl ömür gördü. Ben qanchalik ömür göremen. Dadamdak ömür boyu she'rga havas qilib o'tgan odam oz bo'lsa kerak. Uning 2-3 sandiq kitobi bor edi. Hammasi ayni davrning usti xattotlari tarafidan ko'chirilib, sipti tuplangan. Qilin muqovisiga imir-chimir ranglik naqish yoki gullarning rasmi sızılgan koni kitoblar edi. Muqovidagi gullar menga xuddi rost gullardek ko'ringanlikdan doim qo'limni uzitib silab boqatdim. Muqovidagi xatlarni hejilab o'qib tushunmay dadamdan so'rasam, u menga sen bilmaysan. Sal cho'ng bo'lgan. Cho'ng bo'lganda sana o'gitaman. Mushu kitoblarimni keyin sana qoldiraman, deydi. Bekar vaqtlarda tovar yog'liqi o'rab, tagining tegiga tiqib qo'ygan bir kitobni ilib o'qib o'ltiratdi. Zo'qlinib ketgan vaqtlarda meni oldiga chaqirib, "Ko'rdingmi mav misraning chiroyliligini?" deb o'llik o'qib, tahlil qilib ketadi. Yoki o'zini bosolmay, saqal burt bosgan og'zini midiriltib, kichik bolalardek xirildab kuladi. Bir qatim ximir yug'urayotgan cho'ng onamni chaqirib, she'r o'qib berayotgan chog'imda cho'ng onamning ximir yuqi qo'llarini silkib, xafa bo'lib chechilib ketgani helimi esimda. Dadam menga she'r o'qib bahar ilish, qaltis huzurliq ish. Sen she'r o'qi, lekin she'r yozma. Yozgandimi haqlarga ko'z tutib, danglab yurma. Azaldan she'r yozgan odamning yaxshi kun ko'rgini ham o'z ajlida o'lgini az, deydi. Dadamning mo'sha gapi meni she'rga qiziqtirib qo'ygan edi. Maktabda o'qiyotgan chog'imda madrasada yodlagan she'rlarning uslubida bir she'r yozib boqqan edim. Muallimga yarab ketdi. Shuningdan keyin bola shoir otilib qoldim. Har xil faoliyatlarda she'r deklamatsiya qilib yurdim. She'rning nimaligini oliy maktabda oz-to'la his qildim desam bo'ladi. Shu chaqlarda gazetlarga besilib maqtalgan she'rlarimni keyin o'qib biqib, oddiyligidan hayron qoldim. She'rni haqiqiy tushungan vaqtim turmadagi vaqtim bo'ldi. Nalardandir qo'lda ko'chirilgan klassik she'rlar, chet el shoirlarining she'rlari, hatto turmada yozilgan she'rlar paydo bo'lib, qo'ldan qo'lga o'tib turadi. Bularning ichida yaramsizlari yo'q deyarlik edi. Har bir misra, har so'z yurak ta'sir qilib, qonni qaynatadi. Ularning ta'sirida ichimdan goh ochiq, goh she'rin yoki mungluq his tuyg'ular o'rlab, qo'limga qalam olg'im keladi. Yozganlarimni parcha qog'ozga ko'chirib, qog'ozni simdak inchga yimirib, ishton chopinimning astri ichiga tiqiyvergan edim. Turmadan chiqqandan keyin ularning bir qismini ratlab nashriyat qildim.
turmada yozilgan she'rlar ana o'sha qaynoq chin hissiyotimning mevasi edi. Keyin u xil hissiyotni nimishqidir topolmas bo'lib qoldim. Shuningdan qaraganda ba'zilarning haqiqiy she'r qon tomchib turgan yurak tilla urg'ib chiqidi degani bekor bo'lmasa kerak. Bularni nima uchun yozayotganligimni bilmayman. Ba'zida ichimdagi nurg'un o'y fikrlarni bir necha ko'plat she'rga sig'dirishning mumkin emasligini o'ylab, xohlagancha bir narsalarni yozib boqqim keladi. Lekin o'zimning nasri yozg'uvchilardek yozolmaydiganligimni bilganligim uchun kundalik xotiraga o'xshab ketadigan mushundoq narsalarni yozib tashlab qo'yaman. Bularni kundalik xotira degandan o'y fikr xotirasi degan muvofiqroqmikin? Ayolim ishdan tushib qaytib keldi. Bolalarimning keladigan vaqti bo'ldi. Bugun mush yerga yozay. 1985-yili sentabr. O'ttirhol cho'nliqdagi ishxonada to'timiz. 3 er kishi bilan bir ayol o'ltiramiz. To'rdagi o'rindiqda o'ltiradigan 48-49 yoshlardagi Sattar ismli o'ruq, qatma, o'ttirbo'y odam bizning boshlig'imiz. U shim kostyumni qottirib kiyib, sochlarini parqiratib yasab yurdi. Badan qiyofatimi o'zgarib ketmaganlikdan qaramoqqa asli yeshidan xeyli yosh ko'rinadi. O'zimi hadislar biz yoshlar undoq, biz yoshlar mundoq deb qiziqchilik qilib qo'ydi. Tadqiqot o'rni asliga kelganda qaysi bir maktabdan yetkilib kelgan bu odam kasb ahli bo'lmasimi, o'sha xushchaqchaq mijozi bilan yuqoridagilar bilanmi, tuvandikilar bilanmi chiqishib ishlarni yurishtirdi. Muhimi u nihoyatda qizg'in. Mas'uliyatchanligi xeyli kuchlik. Zarur tepilganda bizni aldab ishqi silishnimi biladi. Ham biz uchunmi so'zlaydi. Umuman u xeyli bo'ladigan odam. Uning uduliga qaysidir bir shahardan yetkilib kelgan Tojgul ismli yosh cho'kan joylashgan. U o'zini bu idoraga xato kelib qoptiman deydi. Erining o'zini tuzukroq bir idoraga yo'tkab kelolmaganiga qaqshab, kunlarini telefonda do'stlariga dard to'kish bilan o'tkazdi. Viyay adash, bormayman degan tugmanga 7 qitim borsan degandek, mening o'tab teshib bu idoraga o'rilishib qolganimni demamsan. Bu yerda quruq qog'oz bilan to'pi bosgan kitobdan boshqa narsa yo'q. Kitob deganga qarasam, beshim pir qo'ydi adash. Soatni to'shqizolmay kunda magazin orlayman. Yilimi oshxonamizda bekorliq telefon bo'lib qoptikan. Bo'lmasa zerikib o'lib qoladi ekanman degina. Tojgulning zorlanishlari ichida tuvan tarafdagi derazaning yinda 32-33 yoshlardagi Dilmurod ismli yigit bilan Piqir Ilhomjon o'dil-modil o'ltiramiz. Xizmat taqsimoti bo'yicha Sattar klassik adabiyot tadqiqoti bilan, Murod hozirgi zamon Uyg'ur adabiyotining nasriy ijodiyat tadqiqoti bilan, Piqir she'riy ijodiyat tadqiqoti bilan shug'ullanamiz. Ideyani ozod qilish ta'kidlangan adabiyot san'atga oid yangi qarash, yangi uslub, iqimlar ko'plab o'ttirg'i chiqayotgan, yangi kitoblar, jurnallar ko'plab nashr qilinayotgan bu kunlarda ko'p vaqtimiz kitob material ko'rish bilan o'tadi. Bo'libmi Dilmurod bosh ko'tarmay kitob o'qiydi. U Ishkirida maxsus adabiy tanqidchilik kasbida o'qigan ekan. Uning adabiyot jihatdagi umumiy tarbiyalanishi alohida yaxshi bo'lib qolmay, fikr yo'li cho'nqur ham ijodiy bo'lganlikdan bu sohadagi cho'nglar uningdan zo'r umid kutishidi. Muroddak yoshlardan 5-6si bo'lsa, Uyg'ur adabiy tanqidchiligi iziga tushib qolar edi deyishidi. Nihoyatda bilimlik ham obro'yli bir peshqadamimiz. Bizning tanqidchilik sohayimiz nihoyatda keng bo'zdalaga o'xshaydi. Bu yerga ot choptirib kirib, to'shqan, tulki ovlaganlar bo'ldi. Ammo iyiq, yilpiz, yo'lvos ovlaydiganlar chiqmadi degan edi. Qaraganda mushu Dilmurod iyiq, yilpiz ovlaydiganlardan bo'lib chiqadigandek qiladi. Aniqki, iyiq yilpiz ovlash uchun marganlikni kifoya qilmaydi. Xatarga tavakkul qila oladigan botir yurakmi bo'lishi kerak. Tanqidchilikka nisbatan
bu yigitning yuragida lavildab turadigan bir ishtiyoq bor. Texmi muhimi uningda haqiqiy ilm ahliga xos samimiylik ham dodillik bor. Men bugungi yoshlarga havas qilaman. Ularning sharoiti nima degan yaxshi? O'rganmanlar desa imkon bor. O'qiyman desa kitob material shuncha ko'p. Biz yosh vaqtlarimizda bundaq imkoniyatlarga erishalmagan edik. Kitobni ko'proq o'qisang, oq mutaxassis qalpiqqa tayyor turadi. Bir eg'iz gaping boshqalarnikiga o'xshamay qolsa, beshing ketadi. Ilohim yoshlarimiz, avlodlarimizning beshiga bundaq kunlar kelmasin. 1986-yil mart. Qo'limga qalam olmag'ili xeyli kunlar bo'lib qopti. Bu orada Dilmuratning orqa-orqadan e'lon qilingan maqollari zo'r g'ulg'uli qo'zg'adi. U maqollarda nopozliq kishilarning bir qism asarlarini yangicha tanqidchilik nuqtai nazari bo'yicha tahlil, tanqid ostiga ilib, ko'z qarash, baholarini dodillik bilan o'ttirg'a qo'yib, yuragi ojiz kishilarimizni xeyli cho'chitib atgan edi. Bu maqollarni qo'llaydiganlarmi, so'kib tillaydiganlarmi shuncha ko'p bo'ldiki, bir necha kungacha ishxonamizga Dilmuratni so'raydigan telefonlar to'la kelib, zodila oromchilik bo'lmadi. Oxir telefonni olmas bo'ldik. Shundaqdimi ishxonaga izlab keladiganlardan qutulg'ili bo'lmaydi. Bir kuni kepinakda yasangan yosh bir cho'kan Dilmuratni izlab keldi. Dilmuratni ko'ribla, Viyey, maqolasini o'qib odam aymangida qomatlik, qopqi yomon bir odam ekan desam, qiziribli turadigan bir bola ekan-ku. Hay bola, maqolani ajab yezib etibsiz. Tilingiz nimoncha ochiq sizning. Siz nimoncha rahimsiz? deb so'zlab ketdi. Dilmurat uning gapiga gap qo'shmay, jimmida anglab o'ltirdi. Dastlabda qizirib ketgan chiroyi bara-bara suzilib, tamkin, kinoyalik tus oldi. Voy xudoyim, shuncha ola so'zlab ketsam, bir eg'iz gap qilmay o'ltirdam-a bola. Hay, nimandaq gap qilmaysiz? Hamma gapni maqolada deb bo'lib, so'zlaydigan gap qolmadimi ya? Bu yozadigan haqning hammasi shundaq bo'lamdi nima? Bizning idorada bir ba 10 eg'iz gap qilsang, bir eg'iz mo'rmaydi. Hay, men sizga gap qilyapman. Bu qandaq ishdi deb so'rasa, bir soatdan keyin qo'pib, ha, shundaq ish bormidi deb sizdan so'raydi texi. Havaskor cho'kan bir soatgacha ana shundaq so'zlab chiqib ketdi. Tojgul uning gaplari bilan ohangini shunchalik aynan do'rab, bir necha kungacha hammamizni do'rab kuldirdi. Nimasini deysiz? Bizning Uyg'urda shoir, yozuvchi jiq, havaskor texmi jiq. Adabiyot so'rinimiz shundaq bir so'rinki, Uyg'ur jamiyatida borligi qiziqchilarning hammasi bu yerdami bor. Bu yozuvchi shoirlarning ba'zilari bir narsa yozishni amaldor bo'lishning yo'li deb qaraydi. Nom atoq uchun, qatordan qolmaslik uchun yoki qo'lidan boshqa ish kelmaganlikdan oz to'li choy tuz puli tepish uchun zo'r qilib yozdiganlarmi xeyli ko'p. Shoir yozuvchining xushalligidan xopaligi, huzur halovatidan jafosi ko'p bir xil ma'naviy manzil ekanligini tushunib, uning uchun hammaga tayyor turadiganlar yana qanchalik, bunisi menga noma'lum. Bir nimalar qilib, bir ikki to'plam chiqarib olib, quruq chaqmoqdan o't chiqarib yuradiganlar guruh bo'lib, so'rinlarda ma'madonlik qilishib, yiqinlarini maqtab ko'ki ko'tirsa, kimlarnidir so'kib bir tiyinga olg'usiz qilib etib, ko'nglini xush qilib yuradiganlarmi yo'q emas. Qadimki davrda qalamkashlar yozgan asrni sultonlarga, bag, girzog, kinaz, xon podshohlarga taqdim qilishdi ekan va bu orqali dam chiqiribli qolmay o'zlarini qo'g'daydi ekan. Bizning bugungi aqlliqroq qalamkashlarimizmi ana shundaq yo'lanchik tepishga bak e'tibor berdi. Demisimi, istitakka to'lgan bu dunyoda shoir yozuvchidan bo'zak odam yo'q. Uning yo puli, yo kuchi yo'q. Bo'zakning qo'lidagi shon shuhrat xuddi kichik bolaning qo'lidagi olmos ko'zlik o'ziga o'xshaydi. Uni hamma odamning tortib olib, taqab boqqisi keladi. Hasad, tama, oshko'zlik vasvasida qolgan odamlar uningga erishish uchun barliq razil vositalarni qo'llanadi.
qaramroqlari üzük egisini bo'g'ibli o'ltirib o'tishni qasdlashidi. Olmos ko'zlik üzük ba'zida o'sha razil soxtipazlarning qo'lig'imi o'tib qoladi. Ammo ulardimi uzoq turmaydi. U ba'zida necha asrlab yo'q bo'libmi ketadi. To'satdan hech kim kutmagan yerdan kimlarningdir qo'lida yana chaqnab hasad, oshko'zlik gulxonlarini lavoltidi. Ammo nima uchundir u hech kimga baxt elib kelolmaydi. Baxt degan nima zodi? Men yoshlik vaqtlarimni bir mezgil o'zimni baxtli sanab yurgan edim. Ammo uning saxta, xiyoliy tuyg'u ekanligini bak kechikib his qildim. Turmadagi vaqtlarimda yo'riq dunyoning bir burchigida 2 egizlik uyim, xotin bolalarim, o'zimga tava bir parcha etizim, kichkina mevalik beg'im bo'lsa, xohlaganda yetib, xohlaganda qo'pib, etizimga xohlaganni terib, tinch yashasam deb orzu qilatdim. Bu mening tasavvurimdagi baxt edi. Qaraganda orzularim reallikka aylangandek turdi. Binodan 2 egizlik uyim, adabiyot tadqiqot o'rnida xizmatim, ayolim, bolalarim bor. Men yangidan xizmatga tushib, tunish bilishlarim meni o'ylab qo'yishning g'imida yurganda, Dilmurod bir kuni meni uyga chaqirdi. Uningmi yangi to'y qilgan chaqlari edi. Ayoli doktorxonada ishlaydi. Shu kuni ularning uyida yana bir mehmonmi bor ekan. U Dilmurodning ayoli Dilnur bilan birga ishlaydi ekan. Xuddi meni kutib turgandek 38 yoshga kirguncha to'y qilmagan ekan. Keyin ikkimiz ayrim uchrashganda men uningga "Qaraganda meni kutib turgan o'xshaysiz" dedim. Umi ikkilanmay, "Ha, men sizni ko'ribla, mana bu men saqlayotgan odam deb o'ylagan edim" deb javob berdi. Biz to'y qilib bo'lib, yozda uning ota-onasini yo'qlab bordik. U meni quyuq chatqal, dal daraxtlik orasidagi so'qmoq yo'l bilan keng bir qo'rg'aga boshlab kirdi. Uning yoshinib qolgan ota-onasi ikkimizni ko'rib, xushallikdan qiladigan qiliq topolmay qoldi. Tamoqdan keyin ayolim meni sharaf bilan uyning orqasidagi boqqa boshlab chiqdi. Bog'da men orzu qilgandek osmon palak ujmilar, o'rik shaptul, olma anorlar bor ekan. 2-yili qizimiz dunyoga keldi. Ayolim 40 yoshdan oshganda to'sishlarga qaramay o'g'limizga qursoq ko'tardi. Men farzandlarim bilan o'ltirib televizor ko'rayotgan chig'imda ayolim ho'ri chiqib turgan tomoqni oldimga qo'yib, ko'zimga qarab turib, "O'xshabdimi?" deb so'ragan chaqlarda o'zimni intayin baxtli his qilaman. Bu baxtga hech narsani tegishmayman. Lekin bu baxt qalbimdagi bo'shliqni to'ldirib ketaligini yo'q. Men doim turmushimda, ruhimning cho'nqur qatlarida, har bir tiniqimda ajallik bir bo'shliqning borligini sezib turaman. Bu bo'shliq oldida o'zimning xastak arzimas, nom nishonsiz, soyidek bechora ekanligimni his qilaman. Gohida men odam, men xas emas, soya emas deb jinimning boricha varqurug'im. Qandaqdir bir ishlarni qilib, o'zimning odamligimni isbotlag'im keladi. Lekin tugumas tirikchilik qimi, unvon mukofot vasvasasi, o'g'limning o'pkisiga so'g'uq tikib qizitib qolganligi, qizimning maktabga kirishiga o'xshash ishlar put-qo'limni chambarchas bog'lab turdi. Bir kuni oqshimi tamokini uzildirmay chekib, ochiq xiyollar ilkida bo'g'ilib o'ltirganimda, ruhimdan behushlikqa o'xshab ketadigan azobliq, ammo rohat baxsh bir xil tuyg'u o'rladi. Yuraklarim do'pildab so'qib ketdi. Darhol qo'limga qalam oldim. Soyning monologi nomli she'rim o'sha daqiqalarda borliqqa keldi. Keyingi bir necha oyda behushlikqa o'xshab ketadigan bu xil tuyg'u pat-pat takrorlanib turdi. Yil oxirida Soyning monologi nomli to'plamni nashrga topshirdim. Xudo xolisa, kela yilgacha yana bir to'plam bitibmi qola. 1995-yili aprel, Urumchi. 28-bob.
Markaziy shahar bir qarasang, go'yo g'oya zo'r qimor maydoniga o'xshaydi. Bu yerga siyosiy, iqtisod, savdo, adabiyot san'at sohasidagi sarxillarla emas, turli jinoiy ishlar sarxillari. Tavakkülchilar, qiziqquchilar, talay sinab boqquchilar yig'ilgan. Hech kim bu yerga yig'ilganlarning kelib chiqishi, o'tmishi, qachon, nima ishlarni qilganligini surishtirib o'ltirmaydi. Pozur yasinib, oltinga purkinib olgan bir ayol yoki qaytib kiyingan bir o'zining gapdonligiga, nomussizligiga tayinib, hoji, o'lima, xonbek avlodi, puldor yoki huquqdor bo'lib elib, kishilarni aldab davr suralaydi. Bu yer pul bilan huquqdan boshqani e'tirof qilmaydi. Hayot xuddi cho'rgilib turadigan tavkaga o'xshash bir kechidala odamlarning taqdirini belgilab, kimlarnidir aziz, kimlarnidir xor qiladi. Gerçi tavkadan yeni to'mpiyib ko'rang. Xushal qaytib chiqqanlarga qaraganda, yeni quruqdilib, umidsizlanib, hatto asli vaslidan, izzat hurmatidan, aql ho'shlaridan ayrilib chiqadiganlar ko'proq bo'lsa-mu, kishilar yanala o'lar tirilishiga boqmay u yerga qarab qistilishidi. Tavka to'xtamay pirqiraydi. Och ko'zlik va taqassolik, umid va umidsizlik, gangirash, ya o'lim ya ko'rim deydigan qaramliq orilishib ketgan qo'rqinchli bir kuch. Bir asabiylik ularga xuddi iblisdek hukmron. Ularning parqirab turgan ko'zlaridan puldan boshqa narsani ko'rmaydi. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Para olsam-o, oshni o'ynasam mayli. Qiyinchiligimizni hal qilib bersizlar, yaxshi qadi. Xon qizga birga kirayli desam, Dilmurat akam oldirashgan, kitob yezib yetibdi ola deydi. Birdan bu beka vaqti yo'qmikan desam, kichik uydan zodli chiqmaydi deydi. Ularga deb qo'ygin, men bilan hech kimning qari bo'lmasin. Men hech kimga ig'irchiligimni tushirmayman. Ularning yuzini to'kadigan ishni qilmayman. Endi u xotirjam bo'lgansizlar. Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda Amerikan. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim, quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarning tilini tashlab etgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makallashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. quloqlariga tangilarning jiringlashi yoki huquq amal vasvasasidan boshqa ovozlar anglanmaydi. Toki bir g'azablik nara, azobliq bir silkinish ularni o'yg'oq turib ko'rayotgan tushidan uyg'itvatmaguncha ular shundoq yashaydi.
ko'p qismi faqat sekret oldidala yaxshilik va yomonlik, do'zax va jannat deganlarni yodiga elishidi. O'shqi olchu tushib amal martabiga erishganlar. Yeni tum, alpozi yomon. Oltin, kumush, boyliq ichida yayrab yuradiganlar. Pulni g'ozondek xajlayalaydiganlar shaharning haqiqiy xo'jayinlaridir. O'rmondek qad ko'targan egiz binolarga ani shular erkin kirib chiqa oladi. Yo'llarda vol-vul parqirab erkin chepishib yurgan esil pikaplarda ani shular o'ltira oladi. Ani shularla hayot payzini surib, qaddini kerib yashay oladi. Rustam pikapda o'ltirib, Urumchining buloqbeshi ko'chasidan o'tib ketyotdi. Chiroyidan horg'inlik, bilinar-bilinmas bezorlik chiqib turadi. Yo'lning ikki tarafida yoymi yeyib, qo'llariga paypoq, mayka, dazmolla parqitib etilgan ko'ni kiyim-kechaklarni elib, xaridorlarning orqasidan yugurib yurgan erlar, ayollar, uşaq balalar, qeri xotinlar ishiklari oltin yalitilgandek volildab turadigan magazinlarga kirolmay, bahasi tushirilgan arzon mollarni izlab yurgan ruhiy sunuq, nig'mig' odamlar yonlaridan eqin suvdek o'tib turadigan esil pikaplarga parvo qilishmaydi. Pikapning sirtidan ichini ko'rgili bo'lmaydigan qilin ayniki xuddi posil tomdek ichidagi odamlar bilan sirtidagi odamlarni ayirib turadi. Shahar bo'yicha qatnash tartibi eng qalaymaqon. Odamlar bilan mashinalar aralashmaydigan, mashina yo'lining yerimini horu so'rab yuradigan baqqallar bilan elib satarlar egilib oladigan bu rayondan o'tkicha Rustamning qopiqi turiladi. Nimanda qonlashmagan haq bu. Tijorat qilsimi yo'lning teshida ko'rsatib bergan yerda qisib bo'lmamdi. Av yo'lning o'rtasida lag'aylab yurganlar nimishqa piyodalar yo'lda mangmaydiganda deb g'udirab ketadi. Pikap odamlarni oralab janubiy qovuqdan o'tib ketgandila, uning chiroyi echiladi. Nurliq yo'li keng, ozoda. Odamlar shalong edi. Bo'libmi, Beijing yo'lida mashinalar baygiga tushgan tulpordek chapollaydi. U boyiqi ko'ngil g'ashlikini unutib, shopurni mashinani baksila qaydaysiz jumu deb maqtab qo'ydi. Pikap yo'l bo'yidagi bir qo'ru tarafga burilganda, shopurga tushdan keyin balduroq kelishni topildi. U doktorxonada yetib qolgan Abbos Nozirni yo'qlab o'tib ketmoqchi edi. U pensiyaga chiqqandan bo'yin to'la og'riydigan bo'lib qoldi. Mijozimi o'zgarib ketdi. Uning Abbos Nozirning yonida uzoq o'ltirg'usi yo'q edi. Ishqi mong'at yo'qlab borsa, Abbos Nozirmi uni tutib qola olmaydi. Rustam hujjat sumkasini ko'tarib 4 qavatli binoning 3-qavatidagi yasidoq uyga kirib kelganda, ayoli xonqiz oshxonada qo'rimi qo'riyotdi. U oshxonaning eshigini qiya echib, "Lag'manma?" "Ha-a, qo'llarini yuvib bo'lguncha tayyor bo'ladi." Xanzuchi boshlang'ich maktabning yuqori yilligida o'qiyotgan o'g'li bilan bu yil maktabga kirgan qizi eshikdan tangli kirganda, u yangi olgan rangli televizordan xabar ko'riyotdi. Balalar dadasining yonida adab bilan o'ltirib tomoqini yeyishdi. Qizi Oygulning karton film ko'rgisi bo'lsa-mu, dadasiga deyilmay, yangi o'rgangan xanzu tilida akasining qo'liga. "Aka, dadam senda paqa, birdam qo'choq ko'raylik", deb pichirladi. Akasi dadasiga gap qilishdan ayminib, "O'zingda" dedi. Oygul yig'lug'idek bo'lib, "Jinim aka ma'qul degina, kunda tushdi qo'yadigan chashqan bilan o'ydak karton filmini senmi ko'rsan-ku?" "Dadam sana amroq, sen desang, chuqum qo'yib berdi." Talisha ularning ovozi o'llik chiqib ketdi. Abdunum rayon rahbarlarining muhim bir faoliyatini butun zehni bilan ko'rayotgan Rustam qopiqini turib, "Nima g'alva bu olim? Eshingni yap bo'lgan bo'lsang, ukangni ilib maktabingga mangmamsan. Ukam tushdan keyin maktabga bormaydi. Undaq bo'lsa sancho. Texi baldur, elroq mangman. Amsi uyga kirib uxlanglar." Oygul domsayg'inicha akasining orqasidan chiqib ketdi.
Rustam xabarni ko'rib bo'lib, ayoli akirib bergan yostiqni beshiga qo'yib, sofaga qing'aydi. Odatda tomoqni yeb bo'lib, birpas uxlab oladi. Bugun uyqusi qechib ketdi. Buningga televizorda chiqqan boshliqqa hamroh bo'lib yurgan oq seriq, egiz bo'y bir odam sababchi bo'ldi. Rustam viloyatdan Urumchiga yo'tkilib uzoq o'tmayla Markaziy partiya maktabiga 2 yillik o'qishga borgan edi. O'qish jarayonida u o'sha odam bilan bir yotoqda yotdi. U odam Rustamning tuzuk ish ko'rmagan, sahroliqqa xos to'mpoyligi o'zgarmagan ko'ngli tuz, sodda yigit ekanligini his qilib, attigan oqshomlari uningga nurg'un ishlarni ezib tushuntirdi. Rustam uning so'zini atrofidagi ishlarga birlashtirib tahlil qilib, bu yerda o'qiyotganlarning bo'sh odamlardan emasligini, hammasining ko'nglida aniq nishon borligini, nishon aniq bo'lganda va shu nishonga qarab pam farosat bilan ilgirligandila manzilga yetkili bo'ladiganligini, salla bo'shonlik qilg'uchining bu so'rindan rahimsizlik bilan shallab tashlanadiganligini his qildi. Onun ko'z oldi vallada yurib, ilgari tegiga yetolmagan nurg'un sirliq ishlarning tuguvchilarimi bir-birlab eshildi. U o'sha odamdan kiyinish, yurish-turishnila emas, keraklik odamlar bilan qandoq yaqinlashishni, qandoq yerda haroq ichishni, so'rinda qandoq qilib boshqalarni og'ziga qaratishni, o'rganishlarda qandoq fikr bayon qilishni o'rgandi. 2 yil sagak odam uchun qisqa vaqt emas. Mushu 2 yilda u sahroliqqa xos tuzligini, gaplaridagi to'g'roq puruqi, Lyuligodan o'rgangan xonancha talaffuzni uzil-kesil tashladi. Afzal turmush sharoiti, ruhiy ozodlik uning vujudiga go'dak vaqtlaridan tortib o'rnab ketgan jopoliq turmushning iznalarini surib chiqarib, uni boshqacha bir odamga aylantirdi. Uning rangi oqirib, vaqtsiz qo'riqlari tuzlandi. Qo'yuq qoshlari ostidagi qo'y ko'zlari chaqnab, taklimakon atrofida yashab kelgan qadimgi, qovul bir irqi xos alohidaliklar. To'g'riqlikqa zo'r o'zgarishlar elib kelgan ajdodi Qutlug' hoji bilan cho'ng dadisi Viloxunboyning bo'yi basti. Suri, panparositi go'yo uning vujudida qayta zohir bo'lgan edi. U o'qish bitkizib kelib, uzoqqa qolmay nazorat ishxonasining mudiri bo'ldi. Nazoratdagi yuqori to'van boshliq fuqarolar bilan tezlik chiqishib, biroqla hamma odamning og'ziga chiqib qoldi. Uning bundoq tez o'sib ketishini Abbos Nozirmi o'ylamagan edi. O'zi sahrodan chaqirtib akilib o'qishga kirgizgan bo'lib, oilasida bola boqtirgan qiyni singlisiga chetib qo'ygan bu sodda bolaning buncha tez echilib, shaxlab, bu qadar o'zgarib ketishini texmi o'ylamagan edi. Qandoqla bo'lmasin, Rustam hozir boshliqlarmi, fuqarolarmi e'tirof qiladigan, qo'lidan ish keladigan, pichqi kesadigan yosh kadr. U har qanday yerda gapini o'tkaza oladi. To'saqlarni bo'sib, ishni yurishtira oladi. Bir amallarni qilib, hojatmanlarning qiyinchiligini hal qilib bera oladi. Shunga kishilar uningga nozirlardan bekrak ishonadi. Uni yaxshi ko'radi. Demisimu bu oy bu kunlarda qoida tuzum, prinsip deganda quruq gaplar hech kimning quliqiga xush yoqmaydi. Xatolashishdan qo'rqmaslik, vosita talamaslik kadrlarning ideyasi ozod bo'lganlikning belgisi deb qaraladi. Fuqarolarmi Para olsimi, oshni o'ynasimi mayli. Qiyinchiligimizni hal qilib bersizlar, yaxshi kadr. deyishidi. Rustam mushu yillarda o'zining qimmatini qayta tunidi. O'ziga ishonadigan, o'zini xeyli odamlardan ustun ko'radigan, qaddini tik tutib salmoq chamdab mo'ngadigan, onchikim ishlarni pisantiga olmaydigan bo'ldi. Chiroyi, gap so'zlarda qahr paydo bo'ldi. Nazoratga yangidan yo'tkilib kelgan shujini kishilar Kitobni ko'p o'qigan, tolib mijoz odamkan. Bir kimga oldirab, qapoq ochmaydi ekan. deyishadi.
Rustam uni ostirtin kuzatib, odatda sovuq chiroy yurgini bilan ishki romka ishchi bo'lsa ichilib mungdashqaq bo'lib ketadiganligini. To'xtamay o'qigan kitoblari, o'y fikrlarini so'zlab ketadiganligini sezib oldi. Rustam xizmat ishini bahona qilib, uni bir necha qitim yo'qlab kirdi. Har qitimda Shoji haroq qo'yib beradi. Birer ishki romka ishishgandan keyin o'zini bosolmay jahonning ishlaridan tortib, idoradagi ishlargacha so'zligili turadi. Rustam nihoyatda qoyil bo'lgan holatda uning gaplarini berilib anglaydi. Növbeti kelganda Shojiga o'zining bolalik vaqtlarining naqadar jafoda o'tganligini, Liuligoning o'zini qandoq tarbiyalaganligi, qandoq yo'l ko'rsatganligini hayajon bilan so'zlab kelib, Men yosh vaqtimda Liu Shujining otlarcha g'amxo'rligi va shafoatiga erishgan edim. Endilikda sizdek dono ustoz ham rahbarga erishdim. Men haqiqatan talaylikkanman. deydi. Shujining yuqori graduslik ko'zoynak orqasidagi ko'zlari yoshong'irgandek porqirab qoladi. U texmo echilib, Hey Rustam, sizlar Uyg'urlar oq ko'ngil, uchuq yo'roq, mard kelisizlar. Hili mekir bilan shug'ullanmaysizlar. Men sizlarning mushu xarakteringlarni nihoyatda yaxshi ko'raman. To'g'ri deysiz. Lekin biz xalqning ko'zimiz kichik, nazarimiz qisqa. Cho'ng tarafni ko'rolmay, ushaq ishlarga eslib olamiz. Bu balkim ideyaning to'liq ozod bo'lmaganligidan bo'lsa kerak. deb javob beradi Rustam. Wang Shujining uyi nihoyatda oddiy edi. Idoradagilar orasida Wang Shuji ilgari ishlagan joyda ba'zilar pul, chet elning qimmatbaho soatlarini taqdim qilsa olmagan ekan. U zotli pora olmaydi ekan. degandek gap so'zlar tarqalgan edi. Rustam Shuji bilan orilishish jarayonida uning xattotlik bilan qadimki zamonning farfur buyumlariga qiziqadiganligini, qizib qolgan chog'larda shiraga tizib qo'ygan oddiy bir lo'nqa yoki ko'mzakni elib paloni davrda yasalgan Pokoni dongliq shoirning she'ri tushirilgan deb og'ziga tegmay so'zlab ketadiganligini bayqadi. Rustam osar atiqa sohasidagi tunishlarini ishqa selib, pulning ko'ziga qarmay gullari ozoda, shakli o'zgacha lo'nqidan birini setib oldi. Bir kuni oqshimi uni ko'nroq lotiga o'rab Wang Shujining uyiga elib kirib, Wang Shuji, ilgari men birga kichikkina yaxshilik qilib qo'ygan edim. U menga minnatdorlik yuzidan bu narsani ep kelibdi. Men uning necha pulga yaraydiganligini, qiymati bor yo'qligini bilmayman. Ayolimmo sal kalampay, baribir sundirib qo'ydi. Uningdan ko'ra buni siz ishiltang, ichiga gulchilab qo'ysangizmi bo'ladi, deb shiraga qo'yib qo'ydi. Wang Shuji sal ishkilangandek bo'lib turib qoldi-yu, lo'nqiga qaragancha ko'zlari porqirab, ko'zini uningdan uzalmay qoldi. Oxir uni qo'liga elib, o'rib-cho'rib, goh tirangshitib urib beqib, goh silab beqib og'zini yumolmayli qoldi. U qilin bir lo'pa aynakni elib chiqib, lo'nqining tegidagi qandoqdir siziq belgilarni tekshirgili turganda, Rustam o'zining bu yerda ortiqcha ishkanligini his qildi-da, asta putining uchida mengib chiqib ketdi. Shuningdan keyin har ikkisi lo'nqi to'g'riliq eg'iz etishmadi. Rustam hech narsani bilmagandek yuraverdi. O'zunga bormay Shuji Rustamni milliylarning ichidagi eng yaramliq yosh kadir deb maqtaydigan bo'lib qoldi. Pensiyaga chiqqan muavin nozirning o'rniga kimni qo'yish haqida muzokara bo'lganda, u birinchi bo'lib Rustamni ko'rsatdi. Rustam u yili garchi muavin nozir bo'lib o'salmagan bo'lsa-mu, afsuslanib ketmadi. Balki texmi ruhlanib, yangi o'sgan muavin nozir bilan, hatto o'ziga qarshi fikr bergan boshliqlar bilan chiqishib ishlab ketdi. Rustamning ishning yo'lini biladigan, tadbirlik ham istiqbolli kadr ishganligiga ko'p qism kishilar chin ko'nglidan tan berishdi. Rustam uchun mushuning o'zi yetarlik edi. Rustam xiyol surib shu yerga kelganda o'zicha kulimsiradi. Ras, hozircha mushumi yetidi,
deb ovozini chiqarib takrorlab qo'ydi. Neriqi uydan ayolining "Nima da'vatsiz? Bir narsa lozimmi? Choy damlab beraymi?" degan ovozi anglandi. Ayoli patnosga tizilgan chaynak bilan piyolani uning oldiga qo'yib chiqib ketdi. U qiyniq damlangan choyni oldirmay ichgach, Abbos Nozirga deydigan gaplarni o'yladi. Rustam kadrlar kasalxonasining yolg'iz kishilik yotqig'i kirganda, Abbos Nozir yostiqqa yo'linib o'ltirib, o'g'li Dilmurod bilan paranglashayotdi. Rustam ular bilan qizg'in ko'rishib, sobiq nozirdan biror quri ahvol so'rab bo'lib, kamtarlik bilan oyoq tarafga o'tib o'ltirdi. Ular uning kirib kelishi bilan uzilgan suhbatini davomlashtira olmay, bir pas jim bo'lib qoldi. Dilmurod qandaqdir bir ishni o'ylayotgandek yerga qarab o'ltirdi. Ahvollari qandaq katta yozg'uchi? O'zlarini ulug' asarlarni yozayotdi deb angladik. Dedi Rustam kulib turib. Xon qizga birga kirayli desam, Dilmurod akam oldirashgan, kitob yozib yetibdi o'la deydi. Birdanmi beka vaqti yo'qmikan desam, kichik uydan zodli chiqmaydi deydi. Shuning bilan menmi, bo'pti, avar qilmayli amsa dedim. Shug'inisi ba'zida odamning yaqin yo'riqlari bilan didorlashib, mungdashqisi kelib qoladi ekan. Unchalik oldirashmog'i emas. Rustam jo'rin bo'lsa, har qancha ish bo'lsa-mu, tashlab qo'ya olamiz. Haqachon o'zingning vaqti chiqmaganda. Mayliga, salomatchilikli bo'lsak, hamon ko'rishgili bo'ladi, dedi. Dilmurod jiq o'zgarmagan. Faqatla ayni yillardagi bolalik chiqib turadigan chiroyini o'tir yoshlik erlarga xos alohidliklar egilgan edi. To'lqin simon bo'lib, peshonasiga tushib turadigan chechi hali shu holatda. Faqatla sal shalanglab qolgan edi. Abbos Nozir o'g'liga qarab norozi bo'lgan ohangda: "Senmi kitob yozaman deb kech-kunduz uyga bekinib olmay, ancha-muncha talotuzga chiqib, harduq elib, ningni orom oldirib ondan yoz. Salomatlik hammadan muhim. Men go sening qilayotgan ishingni zodi bilib bo'lolmadim. Tanqidchi degan nima degan gap u? Qilgudek ish yo'qdek, nimishqa bundaq odam tanqidlab yuradigan kasbni tanlab olgansan? Yozgan maqolang bir muncha odamlarning noroziligini qo'zg'abdi mana. Buncha vala qilib, nima javob deyman sana?" Dilmurod gap qilmay ochiq kulib qo'ydi. Rustam darhol Dilmurodga yon besib: "Uncha vala deb ketmislar Nozir. Dilmurodjon akamiz qilgan ishni mendek to'mpay odam hargiz qila olmaydi. Yozgan maqolasini o'qisammi, tushunib bo'la olmayman. Unchalik saviya yo'q menda. Lekin ancha-muncha kitob o'qigan odamlarning nihoyat yuqori baho berishganini anglab, ichimda faxrlandim. Dilmurodjon kichik vaqtlardan tortib zodi boshqacha edi. Ko'rdingmi? Hozirmi hech kim qila olmaydigan ishni qilyapmamdi. Qarab tursizlar. Mushundaq tirishivasa, qaltis odam bo'lib chiqdi. Tillig'illa og'izni ichib qilaverdi. Siz hargiz boshqacha o'yda bo'lmasizlar." Abbos Nozir Rustamga rozimanlik bilan qarab qo'yib, ochiq chiroy bilan: "Ha, Juren, idorada nima gap so'zlar bor?" deb so'radi. Rustam uni qiziq turadigan yangiliklarni biror qo'r so'zlab berib, yana kelaman deb o'zra aytib xo'shlashdi. Dilmurod uni koridorga uzatib chiqib, past ovozda: "Gulnozni tepib, bir nasihat qilib qo'ysam bo'ladi. U bu qitim tunishgan loyiqqimi, unimay turib olgan o'xshaydi. Dadam meni chaqirib, qaynab ketyapti. Yaxshi oilaning bolasi edi. Qo'ldan berib qo'ysa bo'lmaydi. Sening qachongacha mushundaq yuradi ekan deydi. Uningga men bu nasihat qilmadim emas, lekin mening gapimni anglamasa", dedi. Rustam: "Xotirjam bo'l odash. Men uning bilan ko'rishib nasihat qilaman", deb chin ko'nglidan va'da berdi. U Dilmurodning o'zidan bu gapni yo'shirib yurmaganidan rozi bo'ldi. Texmi muhimi, Gulnozdek chiroyli qiz bilan birdan bo'lsa-mu ayrim paranglashib elish. Uning chiroyiga, so'zlashlariga qarab o'ltirish ko'ngillik ish edi. Rustam atsi Gulnozga telefon qilib, uni yangidan ochilgan ozoda bir restoranga tushlik tomoqqa taklif qildi. O'zi restoranga bolduroq berib, Gulnozni elib kelishga sho'purni avatdi. Ana, Gulnozmi keldi. U aynak eshikdan kiribla atrofga qarab Rustamni izladi. U egiz, inchki bo'y, so'zunchoq yuzlik,
yo'g'on qora ko'zlik, qanşarliq, ikki mangzi ham lavlida girim qilib olgandek qizil kelgan. Oldidan o'tgan har qanday odam hayronlik bilan kayniga burilib, yana bir qaraydigan qiz bola edi. Agar uni kichik vaqtlaridan tartibla tonimagan bo'lsa, Rustam uni girim qilyapti degan bo'ladi. Uning ustiga u dadisiga o'xshaydi. Aytishlarga qaraganda, Abbos Nazir yosh vaqtlarida qosh ko'zlari to'kilib turadigan. Mangzi qizil, kelishgan odam ekanmish. Uning chiroyidan bu alohidliklarni hozirmi ko'rib olg'ili bo'ladi. Rustam Gulnozga qarab qo'lini ko'tardi. Gulnoz uni ko'rib, ishtik uning oldiga keldi. Ular qisqacha salomlashdi. Ikkisining chiroyidan yaqinlik va bir-biriga ishonish chiqib turadi. Rustam Gulnozdan nima yegisi borligini so'rab, o'zi yana bir necha xil tomoq, kabob, sovuq ichimlik buyurdi. Ular tog'dan-bog'dan paranglashqash g'izalandi. San'at institutida o'qituvchi bo'lib ishlaydigan Gulnoz yaqindan beri qandoqdir bir kinoda rol elayotdi. Shu ishlar bilan janub taraflarga mo berib kelgan edi. Rustam uningdan Qandaq ishlaring joyida ketyapti? deb so'radi. Gulnoz uning savoliga javob bermay, birdala qo'lidagi cho'kini shaqqida qo'yib, Rustamning ko'ziga tikildi. "Bo'ldi, aka, to'la gap agitmay, so'raydigan savolingni so'rg'ina. Sen mening to'y qilishga zodi nemishqa qo'shilmaydiganligimni so'rmoqchi, shundaq-ku? Sen menga nasihat qilmoqchi-ku? Seni dadam avatdi tayinliq. Lekin men sen deb qo'yay, menga nasihat qilman deb ovar bo'lma. Dadamga yargan u loyiq menga yaramaydi. Men uning qandoq odam ekanligini bek obdan bilaman. Ayol kishiga yolg'iz yashash gunoh emas-ku? Qonunga xilof emas-ku? Ha, undaq bo'lsa men yolg'iz yashayman. Ularga deb qo'yg'in. Men bilan hech kimning kari bo'lmasin. Men hech kimga eg'irchiligimni tushirmayman. Ularning yuzini to'kadigan ishni qilmayman. Endi u xotirjam bo'lgansizlar. Gulnoz o'rnidan qopib ketmoqchi bo'lgan edi. Rustam uni tutib oldi. Oldirmag'ina. Meni ko'zga ilib, bu yerga kelsan. Mening bir eg'iz gapimni anglab qo'y. Men dadang, akang uchun kelmadim. O'zim uchunmi keldim? Sendan ansirab keldim. Mening bir singlim botdi. Uni senmi bilasan? Biroq u vaqtsiz o'lib ketgan. Sen menga o'sha singlimdek yaqin ko'rinasan. Shunga men seni baxtli bo'lsam, turmushning judun chapqunlariga uchrab ketmaskan deyman. Men sana deb qo'yay Gulnoz. Qiz bola har qancha jigarlik bo'lsa-mu, baribir ojiz. Turmushda uningga bir yo'lanchuk, hamroh bo'lmasa zodi bo'lmaydi. Sen degan yog'ning ichidagi bo'rakdek cho'ng bo'lgan qiz. Turmushning rahimsizligini, odam deganning ba'zida yilon chayondanmi zaharlik ekanligini bilmaysan. Shunga har qanday ishda yengillik qilmasang bo'larmikin? Gulnoz ko'zidagi yoshni yoshirish uchun chetga qarab oldi. Rustam uning qattiq azoblanayotganligini, ich bag'rini o'rtayotgan dard alam tufayli ojiz tenining bo'ron so'qqan yaproqdek titrayotganligini sezdi. Uningga ich og'rib, nima deyishni bilolmay o'ltirib qoldi. Gulnoz erki o'sgan, mag'rur qiz edi. Kichkidan qilaman deganini qiladi. Mijozi chus, so'zi o'tkir bo'lgani uchun bir tuqqanlarini emas, ota-onasini mo og'ziga qaratadi. U o'zining turmush ishidimi hech kimning gapini anglamadi. Xizmatga chiqqan yili Farruh ismli bir yigit bilan tanishib, bir necha oy o'tmayla to'y qildi. To'y oqshimila uning mohiyati tashqi ko'rinishiga tubdan o'xshamaydiganligini, har jihatdan hargiz o'zi kutgandek yigit emasligini ko'rib yetdi. Dardini ichidan chiqara olmay qoldi. Farruhning shalloq, hayosizligi, ko'rangligi uni tezla o'zidan seskandirdi. U ko'nglida xotinchilik, turmush degan mushundaq bo'lamdi. Boshqalarning turmushi qandaqdi deb o'ylab qoladi. Har kuni mas keladigan Farruh bilan birga bo'lish uning uchun chidab turg'isiz azob ham xo'rliq edi. Uning ko'nglida yangi to'y qilgan yosh ayollarga xos baxtiyorlik, xushallik va orzu havaslardan asar yo'q edi. Shundaqdimi tishini tishlab ayollik burchini ado qilishga,
ota-onasi va boshqalarning oldida baxtlik yosh kelinchakning rolini elishga tirishadi. Shundoq gangirab yurgan kunlarning birida u o'zining homildor bo'lib qolganligini payqadi. Bolada nima gunoh? U nurg'un o'ylanishdan keyin bolani tug'ish qaroriga keldi. Qiz tug'ilgandan keyin barliq mehrini uningga beg'ishladi. Bola sababidan ularning turmushida oz to'la illiqlik paydo bo'lgan edi. Biroq u tug'utliq mezgilda Faruqning uyga boshqa ayollarni boshlab kelganligini bilib qoldi. Faruq uning oldida tizlanib turib tova qildi. Buningdan keyin undaq ishlarni qilmaslikqa va'da berdi. Biroq bu va'dasiga orqa-orqadan xiloflik qilaverdi. Texi haroq ichib Gulnozni uradigan bo'lib oldi. Chiroyli bezalgan yangi uylar Gulnozning ko'ziga do'zaxdek ko'rinadigan bo'ldi. U ajrashish niyatiga kelganda-mu hech kim uni niyatidan yondira olmadi. Gulnoz qizi bilan bir necha yilni xotirjam o'tkazdi. Qalb yaralari asta-asta saqayib, yoshlik tuyg'ulari urg'ishga boshlaganda, boshqalar soyi qilgan bir ishga ar bilan orlashib muboqdi. Ularning hammasila aroqni bo'lishiga ichadi. Saq vaqtida bir obdan o'ltirgan odamlar mas bo'lib yilibla qiliq chiqarg'ili turadi. Gulnozning do'stlari arlarning mohiyatini bilay desang, mas vaqtida ko'r degan gap bor deyishadi. Gulnoz xudini, izzatini yo'qotgan oshu arlarga qarab saskinib royi yenib ketdi. Bu qitim tuqqanlari soyi qilgan odammu ani shundaq arlardan edi. Rustam aka, uydagilarga aytib qo'y. Mendan andish qilmasin. Men hozir noyt yaxshi yashayapman. Xudo qiz vaqtlarimga yenib qolgandekla. O'zimga bo'lgan ishonchim asliga kelgandek bo'lib qoldim. Men yana bir haroqkesh bilan to'y qilsam, endi tugishib ketaman. Yosh o'lib qolaman yoki biror ish chiqarib qo'yaman. O chaqda sizlar menga nima qilib beralaysizlar? Gulnoz shu gapni qilib bo'lib, Rustamning mashina bilan opirib qo'yay deganiga unamay ketib qoldi. Rustam odam shalong restoranning bir bo'lingida yolg'iz o'ltirib bir tal tamaki tutashtirdi. Ko'ngildagi o'y fikrlari qalaymaqon, ziddiyatlik edi. Gulnozga haqiqatan ichi og'riydi. Lekin yuragida yana bir yilon qimirlayotgandek. Xo'p bo'ldi. Sen o'zingni qaltis chaqlab, hech kimni yaratmay yuratding-ku. Mana endi osmondan yerga tushdingmi? Devatqandek tuyuladi. O'sha Dilmuratmu boshqacha hakavur edi. Buni hakavurlik degilimi bo'lmas. So'ngikidan qandoqdir ustilik tuyg'usi chiqib turadi. To'g'riqlikdagi hamma odam, hatto Rustam uni ichkiridan qaytib kelsa, katta o'rinda ishlab qoltis odam bo'ladi deb o'ylaydi. Ammo Dilmurat viviskisi yo'g'on bo'lgan bilan ko'zga ancha cheliqmaydigan. Iqtisodimi yo'q bir o'rinda atidan kechgacha kitob qojilab o'ltiradigan odam bo'ldi. U Dilmuratdan umidsizlangancha ko'nglining cho'nqur bir yerida Endi navbat bizga mi kelganda? Bizmi boshqalarning havasini keltirgidek yashab boqamiz deb o'ylab xushalmi bo'lgan edi. Jahonning ishlari shundaq ekan. Abbos Nazir pensiyaga chiqib, doktorxonadan kelolmaydigan bo'lib qolgan edi. Ilgari atrofidan ketolmaydiganlarning hammasi to'zib ketishdi. Uning e'tiborli bolalarining birimi dadasining izini besishni o'ylashmadi. Shundaq qilib, bugunga kelganda Abbos Nazir oilasining 50 yilga yaqin davomlashgan saltanati o'chib qolish oldida turadi. Abbos Nazir borgancha to'li chechiladigan. Hech qanday ishdan rozi bo'lmaydigan. Ha desa qoqshaydigan bo'lib ketib o'tadi. Bolalaridan umid uzib, Rustamga to'liroq yo'linadigan. Bir ishlarda uningdan maslahat so'raydigan bo'lib qolgan edi. Rustam uni ilgirgidek cho'ng ko'rmisimu, ba'zi qiliqlaridan bezor bo'lib, yenidan chiqib ketguncha ko'zi to't bo'lsa-mu, chandurmaslikka tirishadi. Nemali degan bilan u uning ayni yillardagi bosh panohi. Yeni kelib bojisida Rustam
buloq beshidan o'tib ketayotganda mig'miq odamlar orasidan inisi Ahmadning qorisini ko'rgandek bo'ldi. U pikapni to'xtatib ishtik tushib, atrofni xiyli izlagan bo'lsa-mu, Ahmadni qaytib uchirta olmadi. Birarini o'xshitib qoldimikin yoki uni seg'inib ko'ziga shundoq ko'rindimikin ha? U Ahmadga omroq edi. Tetik, kelishimlik bo'lgani uchun uydagilarning hammasi uni yaxshi ko'radi. Uning bir ketgancha yo'q bo'lib ketgani ularning ko'nglida bir tugun bo'lib qolgan edi. Bo'libmi Zaynabxon rahmatlik Hasan Oxunning bir tal bolasini saqlab qololmadim deb ko'z yeshi qiladi. Uni oz degandek Ro'za Oxunning kesili onasiga ko'tirib qo'pqisiz dard bo'ldi. Rustam bultur ularni yo'qlab borganda onasini toniy olmay qoldi. Onasining sochlari oqarib ketibdi. Teximi o'ruqlab, ko'z atrofi, jog'aylarida cho'nqur qo'riqlar paydo bo'libdi. U aqliga kelgandan tortib, onasining chechi cho'lib qolganini, sangul-sungul kiyinganini ko'rmagan. Bultur borganida uyda Helimigul bor ekan. Onasi Ro'za Oxunning orqasidan chiqib ketibdi. Rustam onasini izlab mahalladagilarning ko'rsatgani bo'yicha mahallaning yuqorisidagi qo'mushliqqa bordi. Kech kirib qolgan edi. Qo'mushliqda bir mo'moy oldi tarafga qarab turadi. Targ'oq tegmagan sochlari poqbiyib ketgan. Ko'na, kir-ko'ngla kiygan bu ayol uning onasi edi. Sochlari o'sib ketgan Ro'za Oxun sal nerida uzun po'pikli qo'mushlarni so'rab yugurib yuradi. Onasi to'xtamay, "Ro'z qari bolam, men uyga ketayli. Men sana osh etib qo'yib keldim. Qo'sqing ochdimi bolam?" deb yalvoradi. O'sha ko'rinish Rustamning qalbiga cho'nqur o'rnab ketdi. U onasini o'ylasala, o'sha ko'rinish ko'z oldiga kelib elib, yuragi eziladi. U Ro'za Oxunni Urumchiga akilib davolatay desam-u, onasi unamadi. U "Ro'za Oxun kasal emas, uni doktor davolayolmaydi" deydi. Ayni chaqda Ro'za Oxunning muallimi akilib bergan dorini-mu? "Bu dori emas, zahar. Buni issa bolamning chiroyi sarg'ayib murdiga o'xshab qoladi ekan. Uningdan demidi yaxshi emasmi? Bolam turdi qari. Buni ochiqib, odam bo'lmaydigan yerga to'kib yetinglar" degan ekan. Ajab ish bo'ldi. Ukamning yosh umriga o'val bo'ldi. U ajoyib aqlli odam bo'lgan edi. Onamga texmi o'val bo'ldi. Bu uning bolalarining rohatini ko'rdigan yishi emasmidi? U umrida hayotning hech bir xovliqini ko'rmay o'tgan emasmidi? Esit. Rustam yonga qargan bo'lib ko'zining burjikidagi yeshini surtib Uduldagi kichik aynakdan uni ko'rib qolgan shopir yigit ichida ajablandi. Baya oshxonda sobiq nozirning qizi bilan bir nima deyishib qolganmidi? Cho'pchang er kishi har qancha bo'lsa-mu, uning uchun yosh to'kib bermas. Uningga ko'ngli bormidi ya? Bu zamonning odamlarini bir nima deb bo'lg'ili bo'lmaydi. Uning ustiga bek chiroyli kasofatchimi u? 29-bob. Palak chaqi to'xtamay cho'rgilib, 1980-yillarning oxiriga kelganda Teklimakon osmonida bo'ronli kunlar texmi ko'paydi. Ich bag'ri quruqtilib, talvilashgan qum bo'ron ko'tarilishi bilanla qora bulutdek turilib ko'kka o'rlaydi. Barxallar, qumluq do'ng yo'tlar tinimsiz ko'chatdi. Bo'ron xuddi asr varaqlarini harmay o'rib turadigan sehrli qo'ldek qum o'rkashlarida, barxallarda qatma-qat halqsimon izlarni qoldiradi. Teklimakon xuddi uzoq yillar, asrlarning sir hikmatlarini bag'riga besib yotgan hikmatli kitobga o'xshaydi. Yillar Turdi qorini 45 yoshlarning qorisini olgan qovul dehqonga aylantirgan edi. Necha 10 yillik qaynoq optab, judun chapqun tovlagan. O'ngidan ayni yillardagi oq seriq, yumron 18 yoshlik yigitning qorisini ko'rgili bo'lmaydi. Elimigulmu hozir 4 bolaning onasi.
Ularning cho'ng qizi nahiyadagi to'liq o'ttir maktabga qabul qilindi. Yozliq ta'til tushsala, u savoqdoshlari bilan nahiyaga berib, yotoqda yetib o'qiydi. Helimigul Helitilla qizig'i chidamay o'ltirsa qopsa, qizim nahiyaga kelsa necha oyda kela? Qiynalib qolamu? Shaharliklar bo'lsa qilamu? Seg'inib kelsam qandoqmi qilami? deb ko'z yeshi qilishga boshlagan edi. Nödeki cinken o, biz acaba kömüdük o. Boynunga 5-6'sı meni optuğu. Şunu mu körmey vatam sen? Emnonun beşiği çiçip sıyıvatıdı. Şaltaqları ağzınlağı eqivatıdı. Xotun kişi degeninin oynamısı bolmasa, ayal mı emez, er mi emez? Galeti bir məxluqqa ayınıp qalamış. Mecasi özgürüp, erge gün vermeydiğen bulup qalamış. Ya Xuda, özün bak. Ayak məhəldiki bir ayal, adam desi adam emez, cin desi cin emez. Galeti bir nesni tuğuptu deydi. Bir gözü peşanısında, bir gözü mənzi demiş. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahman, ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin, mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim, nazoratchi Gulbahor G'upur. Assalomu alaykum hurmatli radio anglag'uchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'maydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb cholmi kelsa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qandoq ko'ramiz? Albatta kollektivlashish yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandoqmi vijdoni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotini quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarning tilini tashlab etgan odam yubtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Ularning ikkinchi o'g'li Turdiqori o'qish bilan xushi yo'q chiqib qolganlikdan boshlang'ich maktabni bitiribla o'qishdan to'xtab qolgan. U hozir etis eriqning ishiga xeli pishib qoldi. O'g'illarining kichiki boshlang'ich maktabni amdili bitirdi. Kichik qizi Zumrat 2-sinfda o'qiyotdi. Zumratdan keyin Elimigul yana bir qitim qo'rsoq ko'tardi. U yillarda planliq tug'ut siyosati yo'lga qo'yilishga boshlagan edi. Bozordan kelgan doktorlar to'g'riqlikdagi plansiz qo'rsoq ko'targan 10 necha ayolni traktorga besib, bozorlik doktorxonaga olib qo'rsqidagi bolasini o'ldirib etgan. Shu chaqda Elimigulning bolasi 5 oylik bo'lib qolgan edi. Shuningdan keyin Elimigul toza saq bo'la olmadi. Turdiqori uni nahiya shahardagi doktorxonalarga olib boqdi. Daxon teyib qimu ko'rsatdi, lekin foydasi bo'lmadi. Elimigul bir necha kun etizga chiqsa yoki uy ishiga o'zini urib qo'ysa, belini ololmay haftalab xunsirab yetib ketadi. Shunga Turdiqori uni etizga chiqishdan to'siydi. Zaynab xonmu uy ishini o'zi jiqroq qilib, uni yenikroq ishlarni qilishga, o'zini issiq tutib,
qo'lini so'g'uq suvga tiqmaslikqa undab turadi. Ishchi kuchlik, kichkidan birdan bekor turmay ishlab o'rgangan Helimigul o'zining bu holga tushib qolganiga, yoshinib qolgan qiyni onasini jafoda qo'yganiga, kesal onasining holidan xabar elib turolmaganiga ishchi sirladi. Kesal bilan ko'ngil g'ashligi qo'shilib, uning chiroyini samondek sarg'aytgan edi. O'rmi boshlangan kunlarda Roza Oxun boshqalar bilan tang o'rmiga chiqib, rosa ishladi. 3-kuni osh vaqti bo'lganda o'rg'oqni tutib birar soatcha yerga qarab o'ltirib ketdi. Orqadan o'rg'oqni egiz ko'tarib, oldi keyniga cho'rgilab, varqirg'inicha o'zining atrofidagi yerlarni chopqilib turdi. Boshqalar uni o'zini chepib olmasin deb ansirishib qarab turdi. Oxir bir necha kishi kelib orqasidan tutib olganda, "Meni qo'yib beringlar. Men jilla bilan ilishyapman." deb varqirab, jon jahli bilan tirkashdi. Arlari uni so'rab, tortishtirib uyiga elib ketdi. Oqshimi Zaynabxon chuja go'shi to'g'rab o'g'ri etib, o'choqqa qatlami yiqib Seyit qorini uyiga chaqirdi. Seyit qori o'ruq, lekin jenichang. Ovozi qorong'urung chiqadigan uzun qora soqolliq odam edi. U ko'zlarini yumib ikki tarafiga irg'anlab o'ltirib, oyat o'qib yetib uxlab qoladi. Uning bilan birga kelgan qizil soqol odam, "Ay hay qori!" deb dumbisiga shaplaqlab qo'ysa, yana midirlab kelgan yeridan boshlab o'qib ketadi. O'qib yana to'xtab qoladi. Qizil soqol odam yana, "Ay hay qori, o'qing!" deb dumbisiga shaplaqlaydi. U yana tavrinib o'qishga boshlaydi. O'qib yetib, oldidagi qochiga suflab qo'yishni unutmaydi. Qochidagi suv nihoyatda e'tiborliq demidi suyiga aylanadi. Bu suvni ichgani odam o'likdek qaytib uxlab ketadi. To'g'raqliqda uningdan boshqa mo'lining demidisi bundaq ta'sir qilmaydi. Zaynabxon uni pat-pat uyiga chaqirib Qur'on o'qitib, oldiga 2-3 qo'y pul, 2 qatlama qo'yib qo'yadi. Roza Oxun demidini ichib, uyqusiga qiynab uxlab olgan chog'larda saq odamdek bo'lib qoladi. Qo'liga oliy maktabda o'qigan kitoblarini elib, qo'mushliq do'ngda o'ltirib, qog'ozga qandoqdir shakllarni sizish bilan bo'lib ketadi. Podichlar bilan ushoq bolalar uning atrofiga o'lishib elib, uni gapga soladi. Roza Oxunka, nima sizyapsan? Aeroplan loyilayapman. Aeroplan loyilash degan nima degan gap? Nusxa o'lchamlarini avval qog'ozga tushirib olish, loyilash bo'ldi. Har qanday narsani loyilab, oldin yasaydi. Aeroplan yasab nima qilsa? Jillani birini qo'ymay qo'g'ilib o'taman. Jin degani oyat o'qib qo'g'laydi. Asad mollamdek. Oyat o'qigancha jin avib ketib bormamdi. Nerdeki jinkan o? Biz ajab ko'rmidik-ku. Bo'ynimga 5-6si meni bo'pti-ku. Shunimi ko'rmayapsan? Hammaning beshiga chichib siyotdi. Shaltoqlari og'zinglarga eqiyotdi. O'lishib turganlar bir-biriga qarab qoqoqlab kulishadi. Roza Oxun yurtga qaytib kelgan yili 5-6 oygacha xeyli saq yurdi. 2-yili atiyozda yana kechsi uxlamay hoylig'i chiqib qarab turib oladigan. O'zi bilan o'zi varqirab-jarqirab kimlar bilandir zako'lashadigan bo'lib qoldi. Onasi uni uyga kirib uxlagan desa, "Bu uyda men yotqidek yaqinmabdi. Har qadamda birar yuzdan jin tursa, hamma yerni ko'lab, o'yman-cho'nqir qilayotgan tursa, men nada uxlayman?" deb xafa bo'ladi. Jinlar ichib qo'ydi deb kuptiki, chelakdiki suvni, qochisidagi oshni ochiqib to'katdi yoki qo'liga ora supurga elib bir kimlarni qo'g'layotgandek qumushliq tarafga qarab yuguraydi. Qumushliqda egiz bir do'ngga chiqib elib to'xtamay so'zlaydi. Ba'zida qumushliqning oyog'idagi shalang to'g'raqlikqa kirib birar tup to'g'raq yoki yulg'unning tuvida kullab o'ltiradi. Zaynabxon bolalarga qumushdan bir kapi yasitib, yozicha Roza Oxunga hamroh bo'ldi. Qishda teriga oldirib boqdi. Perimi o'qitdi. Boshqalarning maslahati bilan to'y qilsa o'nglanib qolar deb o'ylabmi boqdi. Uning qiliqlariga Zaynabxon chidigan bilan xotini chidimadi.
Kelin qiz to'ydan 2 oy o'tmay onasining uyiga bir ketgancha kelmadi. Zaynabxon toza parakandichilikda turganda bir kuni Seyit qori uyga kirib keldi. Ro'za oxun shu qitim demidi suyini ichibla atisi kechgacha mit qilmay uxladi. U hech kimning gapini anglamasimi, Seyit qorining gapini anglaydi. Toza g'alva qilayotgan chog'larda uni ko'rsila shuklab qoladi. Seyit qorining pat-pat kelib turishi bilan uning kesili ilgirki yillardagidan farqlanib, rangi ro'yi o'ngshilishga boshlagan edi. Yozmu oxirlashib qoldi. Bug'doy yig'ilib, o't samon to'shib ilindi. Tönügülla buğdaylar dolqilinib turgan etizliqlar bo'shangan onaning bag'ridek quruqtilib qoldi. Lekin dehqonning qo'li texi bekor bo'lmadi. Etizlarda ko'mi qo'noqlar sho'p etib turadi. Engiz yerini og'dirish, ko'zga buğday teriladigan yerlarga o'g'ut, to'p to'shish, eg'il qo'tallarni o'ngsashdek ishlar navbat saqlab turadi. Shundaqdimi, bu ishlarni yozdagi qatilanchilikqa selishtirg'ili bo'lmaydi. Shundaq kunlarning birida Zaynabxon turdi qorini ichkirki uyga chaqirib, tovar yog'liqqa o'ralgan bir bog'lam pulni uning oldiga qo'ydi. O'zingmi bilasan, balam? Ening Rustam menga oyma-oy pul avatib turdi. Oqshom sanab baqsam, xeyli yig'ilib qopdi. Men qiyirganda nimaga ishiltiman deysan uni? Shu sizlarga lozim bo'lib qolarmikin deb bir punimni uyan-buyan qilmay saqlab qo'ygandim. Amda havoning mushinchilik vaqtida Helimgulni Urumchiga olib borib, cho'ng doktorlarga bir ko'zitib kelgan balam. Helimi bururoq oprammidiq. Hozir bo'lsa-mu sabab qilib boqaylik. Balalaringning baxti bo'lsa o'ngshilib qolar. Pul degan tepiladi ekan, odam tepilmaydi ekan balam. Deb ko'z yeshi qildi. Bu turdi qorining orzusi edi. Lekin qo'lida pulning tayini bo'lmaganlikdan og'zidan chiqara olmay yuradi. Uning ustiga onasi mu yashinib qoldi. Og'rib tortib qolsa o'zi qanday qiladi? U bu pulni ishiltib qo'yib, enisining yuziga qanday qaraydi? Zaynabxon uning unimig'iniga qo'ymadi. Ularni oldiritib, hafta ichida yo'lga soldi. Turdi qori Urumchida 20 necha kun turib, Helimgul operatsiyadan keyin sal yaxshilanishiga yurtga qaytib keldi. Jonlanib, mag'ziga qon yugurib qolgan Helimgul go'rning og'zidan qutulib kelgan edi. Uning xushalligiga gap ketmaydi. Uydagilarning ko'nglimi aromiga tushib qolgan edi. Ammo to'g'riqlikdagi kishilarning orasida har qismi gaplar paydo bo'ldi. Yumloq bozordagi ko'rikka yig'ilgan erlar bir necha kungacha bu ishni g'ulg'uli qilishdi. Helimgulni Urumchiga berib, saqayib kapti deydi, rostmidi? Saqayib kelandi, eliqi birlimisini oldirib o'tib kapti. Tova, Xudoyim o'zing saqla. Doktorlar bizning xotinni eliqidek bo'g'dirib atganning yoqi hech xo'shaqmaydigan bo'lib qoldi. Ilgirki rangimi qolmadi hozir. Shunda xotin bo'lamdi. Turdi qori uning bilan birga deb nemish qiladiganda. Xotin kishi deganning unimisi bo'lmasa, ayolmi emas, ermi emas. G'alati bir maxluqqa aylanib qolamish. Mijozi o'zgarib, erga kun bermaydigan bo'lib qolamish. Ya Xudo, o'zing bor. Zaman oxiri yaqinlashganda mana shunday ishlar avib ketamish. Oyoq mahaldagi bir ayol odam desa odam emas, jin desa jin emas. G'alati bir narsani tug'ibdi deydi. Bir ko'zi peshonasida, bir ko'zda mangzi demish. Og'izdan qarasa, o'pkisi ko'rinamish. Keyingi yillarda to'g'riqlikda tug'maydigan ayollar ovib qoldi. Biror ayol shaharga yoki nohiyaga berib, hatto 10 kun turib kelsalar, palonchi heliqi nemisini bo'g'dirib yetib kapti deyishadi. Bara bu gaplarmi besiqib, bundaq ishlar bilan hech kimning kori bo'lmaydigan bo'ldi. Hukumat tug'maydigan, oz tug'adigan ayollarga kenishga berib, pul berib turganlikdan. Uning ustiga bolasi oz oilalarning turmushi tez ko'tarilganlikdan bundaq ayollar hech kimning ko'ziga g'alati ko'rinmaydigan bo'lib qoldi. Mahallalarda ilgirkidek ushoq bolalar to'p bo'lib elib yugurishib yuradigan. Qum do'nglarda chelishib o'ynaydigan ishlarni ko'rgili bo'lmaydi.
o'qish yeshiga to'shqan bolalar maktabda o'qishi shart edi. Bolalarni maktabga bermagan yoki maktabdan chiqarib olganlarga kent boshliqlari kun bermaydi. 1990-yillarda to'g'riqliq taraf-tarafdan kelgan ko'chmanlar bilan ovotlashib, to'g'riqliq bozori bo'lib qurildi. Neftlikka boradigan cho'ng yo'lning nerisida quduqlar ko'plab ko'linib, 2-3 qavatlik pishiqishliq, oldi temiga oppoq chaqchuq chaplangan turalg'i uylar qator-qator qad ko'tardi. G'oyat zo'r neft oqizish trubasi bilan yuqori besimliq tok yo'li to'g'riqliqning etis eriqlaridan o'tib, shimolga qarab ichkirilib ketadi. Ichkiri o'lkalardan kelgan puldor xo'jayinlar to'p ishtirish mashinasi bilan yo'lg'un to'g'riqlarni qumirib etib, bo'z yer ochqili turganda to'g'riqliqlar unch parvo qilib ketishmagan edi. Kuzda ufqcha tutashgan kevezliklarda echilib ketgan paxtalarni ko'rgandilar turolmay qelishdi. Bu yillarda paxtaning bozori chiqqan edi. Yeri jiqroq kishilar yerining ko'p qismiga kevez terib pulni xeyli obdan tepib o'tadi. Biroq to'g'riqliqda yer qis bo'lganlikdan paxtani ko'prak terg'usi borlarmi amalsiz tomoqini chaqiltib qelivergan edi. Endi boshqalarning yer ochqinini ko'rib, ular bankidan qarz elib bo'z yer echishga tutish qildi. Ba'zilari yerini ko'paytib, oz to'la foydami oldi. Lekin bu ishda ko'prak foydani yanada Davud Kanayning o'g'illari oldi. Yerlar ko'tirib berilgandan buyon Davud Kanayning o'g'illari tez ko'tarilib ketdi. Kommuna vaqtida umochqa qo'rsiqqa to'ymay, ha desa mushlashib, bir-birining kala qopoqlarini yerib yurishadigan bu bolalar tunji yilila yangi siyosatning ta'mini tetib qilib, jon tikib ishlashga boshlagan edi. O yillarda jahon dehqonga ko'lib boqqan. Ishlayman desanglar, yo'llar ravon edi. Bop-baravar cho'ng bo'lgan 4 o'g'il ishlab hormaydi. Davud Kanay to'xtamay bozorga yoki Qashqarga berib, qayerda ro'naq topgan, ish ta'virtayotgan kishilar bo'lsa izlab, tajriba o'rganib, o'g'illarga yo'l ko'rsatib turadi. O'g'illar topgan pullarni yig'ib, kichik tipdagi un yog' tartish, chigit ayrish zavodi qurib, qo'y bo'rdab setib, to'g'riqliqdagi hamma odamni o'ziga qaratganda, ba'zilar kommuna vaqtida Davud Kanay ne'matni bekor tillamabdi ekan. Uning bo'yi bir g'irish bo'lgani bilan yurt so'rg'idek ahli bo'lgan emasmi? deyishdi. Davud cho'ng to'y qilib 2 o'g'lini o'yladi. Bir o'g'liga yezi bozoridan oshxona echib berdi. Kichik o'g'liga bir minibus elib berib, nohiya bilan shahar orliqida mo'ndirdi. Necha 100 ming bo'z yer echib, kevaz terg'andan boshqa nohiyda cho'ng mevelik bog' barpo qildi. To'g'riqliqda anar o'xshaydi. Davud Kanayning beg'idagi anarlar yo'g'on, rangi qizil, suluq ham tatliq bo'lg'achqa, neftliklar atiyozdilar oldin to'xtamlashib setib oladi. Qolgan mevalarimi neftchilardan oshmaydi. 90-yillarning o'ttirlariga kelganda Davud Kanay ayni yillardagi Vilaxun boydi. To'g'riqliqda o'tgan har qanday boydan eshib ketibla qolmay, nohiya, viloyat bo'yicha donliq shaxs bo'lib qoldi. O'zimi samirib, rang tuzib, qo'riqlari tuzlanib, salobatlik xo'jayinga o'xshadi. Uning uchisiga xurum chapon, beshiga nurk quloqchi kiyib, mototsiklda chepib yurganini ko'rgan ayollar orqasidan havas bilan qarishib, odam askisi emas, kiyim askisi deb bekor demabdi-kan. Ilgari to'g'riqliqda Davuddan sat odam yo'qdi. Amdilikda kiyimni o'ngshab kiyganda qarasak, u uncha ola sat emaskan. Ko'k ko'zlikini hisobga olmaganda texi xeyli mahrisqkan deb kulishadi. Davudning ayoli uning aksicha kundan kunga o'riqlab, qo'rilib, bir tera, bir ustixon bo'lib ketib-o'tadi. Jaboliq yillarda bardam turib kelgan bu qovul ayolga boyliq va rohat yarashmagandek kayni-kaynidan kesal chaplashgan edi. U Qashqarda moda bo'lgan esil kiyimlarni kiyib, oltin zibu sunnatlarni bo'lishiga taqib yuradi. Davud uni Qashqarga opirib, sesib ketgan kishilarning o'rniga oltin tish soldirib qo'ygan bo'lib, gap qilsa yoki kulsa, suvara oltin tishlari ko'rinib, lavlariga jula tashlab turadi.
lekinsa bechora ayolning nozu ne'matlarini choynab yegidek rayi yo'q edi. Kun bo'yi uzum barong'i ostidagi naqshli karavotda kelinlari etib bergan suyuq salang g'izani yeb yotadi. Davud doim degudek Qashqarda turib oladi. Mahalladagilar orasida Davud Qashqardan o'ylanibdi degan gaplar tarqalgan edi. Buning rost yoki yolg'onligini hech kim aniq bilmaydi. Davud oilasi to'g'riqliklari uchun unsiz chaqiriq ham ulgi bo'ldi. Hamma odamning ularni do'rg'usi, bir ishlarni qilib pul topqusi keladi. Siyosatning qo'llishi, o'zlarining qizg'inligi tufayli xeyli bir qism odamlarning qo'li pul ko'rib, ba'zilari ancha-muncha holinib qoldi. Bara-bara ko'ni uylarni yengilab solganlar. Motosiklet, so'pak setib olganlar ko'paydi. Dehqonlar qiz o'g'illarining to'yini qilmoqchi bo'lsa, pulni beliga tengib uddul Qashqarga boradi. Qashqarning yangidan ochilgan dehqon bozoridagi savdogarlar dehqonlarni ko'rsa echilib, og'zi qo'lqiga yetgudak bo'lib, dengiz bo'yi rayonlardan elib kelgan rangarang tovarlarni yeyib ko'rsatib, shirin shekar so'zlarni to'kib, ularning pulini so'g'irib olishga tirishadi. Dehqonlarmi ko'ngildagidek to'yliq setib olganidan rozi bo'lishib, mollarini elib, etgohdagi yoki bog'chining yenidagi oshxonalardan lag'man, samsa yeydi. Yoki sho'rpig'i nonchilab ichadi. Kira avtobusida yurtlariga ketib etib, boshqa yurtliq dehqonlar bilan paranglashib, hol o'qitining yaxshilanib qolganligini so'zlashib, Elimi mushunchalik kunlarga ulashdik. Yaratgan Xudoga shukr. deyishadi. Japa mushaqqatli tortib, hech qanday xo'liq ko'rmay o'lib ketgan ota-ona, urug' tuqqanlarni aslashib, Shular o'lib ketmagan bo'lsa, mushu kunlarni ko'ratdi, ha? deb qisnishadi. Tabiatda bir yili havo obdan kelsa, ikkinchi yili bo'ron chapqun, tabiiy ofat ko'p bo'lganidek, dehqonlarga yaxshi kunlar doim hamroh bo'la olmadi. Olvon yasoq yerlik siyosatlar tufayli dehqonning kuni yana taslishga boshladi. Paxta pulga yaramas bo'ldi. Paxtaning bahosi tuvan bo'libla qolmay, dehqon qo'lga ilgirkidek sharaqlab turadigan pul emas, quruq qog'oz tegadi. Ximivi o'g'ut, sulyov yopiq, dora, uruqlarning hammasila qimmat bahoda tengib setiladigan. Paxtaning kirimi bu qarzlarni to'lashga yetmaydigan. Payda ximivi o'g'ut, sulyov yopiq sotqonlarning, paxta setib olg'uvchilarning, kanit kadrlarining yanchiqoga kirib ketib, dehqon levini tishlab qoladigan bo'ldi. Dehqonlar paxtadan bezor bo'lib terg'ili unimisa majbur qilinib, etizdagi boshqa ziroatlari yulib tashlanadi. Yana bir tarafdan to'g'riqlar ko'plab kesib etilganlikdan qum bo'ron ofati kuchaydi. Yerlar sho'rlashib, kevazlarga qurut tushib ketdi. Bu qurutlarga dori kor qilmaydi. Dehqonlar har bir tal qurut kepinakni qo'lda terishi, har bir tup kevazni til tukish bilan birdan yog'lab, do'rlab chiqishi kerak edi. Ayol, qiyir yosh, ushoq bolalargacha hammanglar atidan kechgacha kevazning atrofida o'mlab yurib, degudek arom topolmaydi. Tumshuq taraf echil turgan paxta yil oxirida yana qadrsiz qoladi. Dehqon texmo qadrsiz holga tushib qoladi. Keyingi yillarga kelganda ko'plab echilgan yerlar tashlanib qoldi. To'sib turadigan to'g'riq bilan yo'lg'in bo'lmaganlikdan qum eqin suvda kirib, bu yerlarni egilashga boshladi. Yezilik hukumatga yangi kelgan shuji to'g'riqlikning tabiiy sharoiti va ekologiyasini tuzash uchun to'g'riqlikni yel yemish bazasiga aylantirmoqchi bo'ldi. Nurg'un terilg'u yeri ajratilgandan boshqa, tashlanib qolgan yerlarning hammasiga anor, anjur, yangoq, uzum shaptul ko'chati tikildi. Ko'chatlar mevaga kirgicha shuji yo'tkilib ketdi. Yangi kelgan shuji oshliq ishlab chiqarishni ta'kidlab, bir qism yerlardagi ko'chatlarni oldirib etib, oshliq terishni yo'lga qo'ydi. Mevalik bog'larni texnikalik talab bo'yicha boshqarishga, meva sortlarini uzluksiz yaxshilashga to'g'ri keladi. Mevalar ha degandila pulga yarab ketmaydi.
Bo'libmi bu yerning shaptul, üzümlari boshqa joyninkiga yetmaydi. Yangi shuji shaptul üzümlarni oldirib yetib, o'zining yurtidan chilan ko'chita akeldirib, chilanliq bog'larni barpo qildi. Angicha anor, yangoq, anjurlar meva berishga boshladi. Jannatdek bog'lar yeshiklarga qochilinib yo'tkashga tayyor qilib qo'yilgan yel yemishlar kishini ruhlantirib shirin xiyollarga cho'mtiradi. Necha yildan buyon qo'li pul ko'rmay mag'duridan ketishga boshlagan dehqonlarning ko'nglida yana umid paydo bo'ldi. Biroq yil oxiridagi natija kishilar o'ylagandek bo'lmadi. Bog'vanchilikni yo'lga qo'ygan joylar ko'p ham to'g'riqlikning sharoiti ularnikidan nachar bo'lganlikdan onlardan boshqa mevasi bozor raqobatida sholinib qoldi. To'g'riqlik yana bir qitim ocha yo'lga duch keldi. To'g'riqliklar yana gangrab qoldi. Abdug'ini oxun, Namat oxun, Tosh oxun qatorliq bir necha buvoy maslahatlashib, bozor boshlig'i bilan shojini izlab bordi. Ular bozorlik hukumatning yumshoq sofalar bilan bezalgan cho'ng ishxonasida o'ltirib, o'zlarining o'ylaganlarini o'ttirg'i qo'ydi. Biz hammamiz mushu qumliqning o'ttirisida yashab kelgan dehqon haq. Biz boshqa narsani bilmasakmi, qumning mijozini obdan bilamiz. Qum bilan o'ynash qilib bo'lmaydi. Uning tishiga takkili texmi bo'lmaydi. Uningga tang kelgilimi bo'lmaydi. Uni to'sib turdigini ashu to'g'roq bilan yulg'un. To'g'roq bilan yulg'unni nobud qilib atganimiz bo'lmadi. Mevali kuchat to'g'roqning o'rnini bosolmaydi. Har qaysilari bizdan obdan bilishila. Bizning bu yerda yarmo, sumo as. Bu yerda cho'ng paxtchilik, bog'vanchilik bozlarini barpo qilib bo'lmaydi. Chakdan oshirib ish qilsak, foydasidan ziyni ko'p bo'larmikin. Ota-bobolarimiz mush yerning ahvoliga qarab, ochliq, chorva, o'rmonni tang tutib ketdikan. Bizningcha buningdan keyinmi mush yo'lni tutsak, ziyon tortmaymiz. Biz ilgari mush yo'ldan chatlagan chaqlarda nurg'un ziyon tortgan. Echnishlik savoqlarimizmi oz emas. Juma oxun degan qo'ychi odam, Rahbarlarim, anglab qilasizlar. Biz bultur qo'y boqqan yerlar qum ostida qoldi. Bu yil qo'y boqqan yerlarimni kelar yili topolmasqim turganlik gap. Qum yana mushundoq yilmab yutiversa, yana necha yilda biz jon saqlovdek yer qolamo? rahbarlar ularning so'zini astoydil angladi. Ularni qo'g'un tovus, xushpuroqlik gulchiyi bilan mehmon qilib, oxirida Fikirlarni cho'qim o'ylashimiz. Xotirjam bo'linglar. deb chiroyli yo'lga soldi. Ular ko'nglida bo'voylarning deganlari o'rinliq ekanligini biletdi. Ammo reallikning ulardan talab qilindigini boshqa narsa edi. Hozir degan islohot yo'l echish davri. Ular o'z qobiliyatini isloh qilish, yangilik yoritish bilan namoyon qilmasa, bir izda to'xtab qolsa qandoq bo'ladi? Roza oxun uydagi radio, televizor degandek narsalar bilan apilishishga omroq edi. Bozilib qolsa, u yer bu yerni ko'labla birdamda yasab qo'yadi. Keyin qo'shlarning motosikletlarini, uruq selish, dan ayrish mashinasi, hatto so'paklarni mo yasaydigan bo'lib qoldi. Uning qandoq kasbda, qandoq o'qiganligini toza bilib ketmaydigan dehqonlar Uningga jillari hunar o'rgatgan gap. Bo'lmasa, o'zicha remontchi bo'lib qolarmi? deb yurishadi. Turdi qori o'yli ishkiga yandab, ishki eg'izliq uy selib Roza oxunga remontxona echib berdi. Roza oxun dehqonlar akilib bergan saymonlarni remont qilib bo'lib, ish kelmagan chaqlarda yana emir-chimir bir narsalarni sizish bilan bo'lib ketadi. Uydagilar uning tushuniksiz siziqlariga qarab, kesila tutibdi deyishadi. Lekin uning mushi ish bilan mashg'ul bo'lgan chaqlarda kunlab jim o'ltirganligi, qumushliqqa berib olmaydiganligidan mamnun bo'lib qoladi. Roza oxun topgan pullarini bir pun uyan-buyan qilmay yig'ib, yozda shahardan cho'ng 2 sanduq saymon elib keldi. Uning ichida yezi egilik mashinalari zavodi arzon bahoda setib bergan koni stanok bilan kompyuter bor edi. U kompyuterni olgandan keyin do'konni bozor bo'yiga ko'chirdi.
Әмді kecha kunduz kompyuterning oldidan qopmaydigan bo'ldi. Ilgari qog'ozga sizadigan siziqlarni әмді kompyuterda sizadigan bo'ldi. U ba'zida kunlab og'ziga giyohchog'liq narsa solmaydi. Yuzini yuvishni unutib qoladi. Bir chaqlarda qiz saboqdoshlarining ichini ko'ydirgan chachlar hozir o'sib, kirlishib, mo'rlarda poqpiyib turadi. Mayka ishtalarida yo'g'on qora dog'lar ko'zga tashlanadi. U chechi bilan kirlishib ketgan mayka ishtinini jon tikib qo'g'daydi. U odatda odamlar bilan nihoyatda oz paranglashadi. Yo'l monganda yerga qarab kusurlab so'zlab mongadi. Dehqonlar akilib bergan narsalarni nihoyatda ishtik yasab beradi. Ammo ish haqini nesi qoldirishga qat'iy unumaydi. Uni izlaydiganlar ko'p edi. Ba'zida uning do'konining oldida cho'ng kichik avtomobillar navbat kutib turadi. U neftlikdagi remontchi ustalar bilan tanishib olgan bo'lib, bozordagi ham neftlikdagi xanzular uni sarang doktor deydi. U Qashqarga pat-pat berib turadi. Bir yili yozda u do'konini taqab qumushliqdagi tuzrak bir parcha yerda nihoyat kelangsiz g'alati bir narsani qo'rashtirishga boshladi. U gohida moyga milinib, qandoqdir vintalarni chingitib yursa, gohida beshiga qalpoq kiyib, kapsharlash bilan mashg'ul bo'ladi. Ushshaq bolalar bilan bekorchi odamlar qumushliqqa yig'ilib, uning qilayotgan ishini tomosha qilishadi. Ularning ichida Roza Oxunni masxara qiladiganlarmi? Hey, uni salcholig'li bo'lmaydi juma. Deydiganlarmi bor edi. Hammasila o'zlaricha uni buni deb ko'ngillarni ochadi. Qo'mush po'piklari sarg'ayishga boshlagan kunlarda tomosha ko'rayotgan yerdagi g'alati narsaning yo'g'on yangnog'ushga o'xshab qolganligini bayqashdi. Voy, u rostli aeroplan yasab o'tibdi. O'xshab qo'tirdi, lekin ucholisi hisob. Rost ucholisi hisob. Hay, haq, ahmoq bo'lmanglar. Aeroplan degan ko'rganlar odam yasab o'ynaydigan laglak emas. Shu so'ram aeroplan yasab ketami? Hay, aqlliqlar, og'zinglarga baqib so'zlanglar. Har qanday mashinaning tilini biladigan, har yo'g'on avtomobillarni remont qilayotgan odam u. Oradan yana bir necha kun o'tdi. Endi aeroplanning odam o'ltiradigan 2 kishilik o'rindiqi. Uning oldidagi kir yuvish mashinasiga o'xshab ketadigan sanduqqa o'rnatilgan agri tutqich. Aeroplanning ustidagi egiz pildirlag'ich. Kinodagi aeroplanlarning putiga o'xshab ketadigan bir jup put. Dehqonlarning ko'zini olachakman qilaverdi. Bir kuni odamlar toza yig'ilgan bir vaqtda Roza Oxun o'rindiqqa chiqib o'ltirdi. Tomosha ko'rib turganlar, Voy, mana uchadigan bo'ldi. deyishib davolg'ib ketishdi. Roza Oxun oldidagi sanduqdek narsaning bir yerlarini besib, agri tutqushni kuch bilan besishga boshlaganda, g'orildigan ovoz chiqib, pildirlug'ish oylanishga boshladi. Kishilarning cho'qan suralari ostida aeroplan yerdan odam bo'yi ko'tarildi-da, tuyuqsiz joq qilib tushib ketdi. Yerdan qo'yuq to'pichang ko'tarildi. Pildirlug'ishning oylanishi borgan seri ostilab to'xtab qoldi. Roza Oxun darhol tushib aeroplanning u yer bu yerini tekshirib, vintalarni changitib, uni yana bir qitim uchirmoqchi bo'ldi. Lekin bu qitim aeroplan mit qilibmi qo'ymadi. Keyin mahalladagilar Roza Oxun oldinib, yaramsiz motor elib qolgan ekan, chatoq motordan chiqibdi. Ularning degani ras edi. Roza Oxun topgan targinining hammasini mushu motorga xajlagan edi. So'g'uq tushgili turganda Roza Oxun aeroplanni bir necha bo'lakka bo'lib, omborga akirib, ustini sulyov, latta pitilar bilan chumkab qo'ydi. 30-bob. Shira oldida mukchib o'ltirgan Dilmurod ikki murisi uyushib, qalam tutgan qo'li talg'andila qalamni qo'yib, o'rnidan turib ketdi. Tomdagi soat tong sahar soat 4 ni ko'rsatib turadi. Atrof jimjitlikqa cho'kkan. Onda sanda uduldagi uydan bolalarning tushakab qilgan gaplari anglanib turdi. U bugun nimancha uzoq o'ltirib ketdikin ha? Yiroqdan vokzalga kirib kelgan poyezdning gudik ovozi anglanganda,
uning ko'z oldiga so'sin ranglik chiroqlar yenib turgan odamsiz so'g'uq vokzal. Uyqusirgan holda poyezddan tushib, saharning tanni shurkan turadigan havosida un-tinsiz taraf-tarafga tarab ketayotgan odamlar keldi. Har qaytim güdük ovozini anglag'anida uning ko'z oldiga osh ko'rinish keladi. U ixtiyorsiz Odamning hayotimi ana shundoq bir necha kunlik safarg'u. Vokzalda uni kutib turgani sirliq, noma'lum bir manzil emasmi? deb o'ylaydi. U derizini echib etib, kech kuzning sovuq shamoliga yuzlanib kerildi. Put-qo'llarini uyan-buyan harakatlantirdi. Orqadan avaylab mengib oshxonaga chiqib, bir piyola sut qaynatib ichdi. U kichik uydagi yolg'iz kishilik karavotga o'zini tashlabla uyquga ketganda, sahar soat 5 bo'lgan edi. Yana bir soatdan keyin ayoli bilan bolalari o'rnidan turadi. Dilmurod tushga yaqin uyg'onib, oddiyla nashta qilib olgandan keyin tomoq etishga tutindi. Bu uning ayolidan kechirim so'ragani edi. U yaqindan buyon kechgacha ishlab kelayotganligidan ayolining uyqusiga ta'sir yetkazmaslik uchun kichik uydala yetib qopadigan bo'lib qolgan edi. Ayoli gap so'zlardan o'zining noroziligini necha qitim puritib bo'ldi. Biroq u ishga kirishibli ketsa o'zini tortolmay qoladi. Do'lqindek uzilmay bir-biriga mengishib keladigan o'y fikrlar uni reallikdan ayirib, sirliq qanoatlar bilan yiroq manzilga elib ketadi. U yozuvchi emas, shoirmi emas. Ammo uningda adabiyotga o'tdek ishtiyoq bo'libla qolmay, bir xil tabiiy tuyg'uliq, o'zgacha cho'nqur bir sezgi bor. U o'sha ishtiyoqning turtkisida nihoyatda nurg'un kitob o'qidi. Hozirmi to'xtamay o'qiyotdi. Ammo nima uchundir kitoblar to'g'risidagi ta'sirat bahosi boshqalarnikiga o'xshamaydi. Hatto o'zini katta adib hisoblaydigan xeyli nurg'un kishilarga mu o'xshamaydi. Buning sababi uning adabiyotdan kutadiganlarning boshqalarga o'xshamaydiganligida bo'lsa kerak. U adabiyotni hech qachon ish pushqi, vaqalik tizmisi yoki dabdabalik so'zlar ko'rgazmasi deb bilgan emas. U oliy maktabda o'qiyotgan chog'larida xotirasiga Adabiyot degan nima? U qag'jirgan, bo'g'ilgan ruhning qip-yalang'och holdagi azobi, tirkishishi. Hayotliq, o'lim va muhabbat haqidagi mangulik his tuyg'u. U qon tomchilab turgan yurak, kristaldek suzuk qalb. U ba'zida dunyoga qayta tirilishning azobi va tantanasi. Biroq bu his tuyg'ular xuddi cho'nqur dengizdagi marvoyatga, quram toshlar orasiga yoshiringan yoqutga o'xshaydi. Uni bayqash uchun o'tkir ko'z, uningga erishish uchun fidokorlik va hormay talmay izdinish zarur, deb yozgan edi. U asarlardan ana shu ruhni izlaydi. Muqovasiga hal yo'litilgan qilin kitoblardan izdegan narsasini topolmagan chog'larida umidsizlanadi. Qalbini delg'ulluq va shubha tomonlari qoplab, uchqur tafakkuri urkigan qushdek jimib, chepib ketayotgan qalbi to'xtab qoladi. Ilmni xo'rlash badaliga kelgan arzimas manfaat va shuhrat, soxta hissiyot, quruq madhiya, hamma yerni qoplab ketgan soxtalik va ishki yuzlamaliklar uni adabiyotdan, boshqalardan, hatto o'zidan bezor qiladi. U nima uchun boshqalardek atrofidagilarni, yuqoridagilarni xushal qiladigan manfaat, o'rin martabaga yaqin bo'lgan dog'dam yo'lni tanlamadi? Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning
Keçmiş nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pichasa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochamni buzuqchilik qildi deb chalmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ocham hozir yumaloq bozorda hamma yeri qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlarga nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday ko'ramiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali ko'ramiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mashunda ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qirqning ishiga aralashmanglar. Ota bobolarning tilini tashlavatgan odam yurtisiz daraxtga o'xshab qoladi qizim. O'sha to'g'raqlarning orasida Aryan irqiga tava ajoyib qovul, ishchan ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Nima uchun oylab yillab yengli bilan quduq qo'ligandek ajr bilan yezib chiqqan ilmiy asarlari, yirik maqolalari kasb ahlilari, mutaxassislarning yuqori baholashiga qaramay qandaqdir bahona sabablar bilan besib qo'yiladi. So'g'uq muomalaga uchraydi. Aksicha, rohat farog'atlik turmush, to'y, choy, o'yin kulki ichida o'zini upuratmay, tarlimay yashaydigan. Yozadiganlarning bir qilibdiki, farqiroq asarlari to'rdan tushmaydi. Mukofot, nom atoq, unvon hamon shularning bo'laveradi. Nima uchun ilm asli mohiyatidan yiroqlab jon beqish yo'liga, savdoga aylanib qoladi? U ba'zida shularni do'rmoqchi bo'ladi-yu, do'riyolmaydi. Ulardek yashash uchun u qaytadan boshqa bir odam bo'lib tug'ilishi kerak edi. Ba'zida ayoli bilan echilib, yeyilib, paranglashib qolgan chog'larida ko'nglidagi ana shundoq gangirash, dil azorlarini so'zlaydi. Bir qaytim ayoli: "Siz nemishqa shuncha vala astoydil bo'lib ketadigansiz? Amaliyotda ularla saxtipas emas, dunyoda hamma odam foyda manfaatga, nom shuhratga intiladi. Ular uni oshkor qo'g'lishidi, ham uningga erishidi. Sizchu, sizda foyda manfaat, nom shuhrat tamosi yo'qmi? Nemishqa oshkor qo'g'lashmaysiz? Boshqalar qo'g'lasa ranjib yurisiz. Bu yasalmiliq emasmi?" Hamma ish nom manfaat uchun bo'lsa, ilmchi, uning g'imini kim yeydi? Shon shuhrat boyada ilmi bo'ladi-da. Yo'q, ikkisi ikki gap. Darvaqa ilm shon shuhratmi elib keladi. Lekin ilm bilan shon shuhrat, manfaat deganlar bir yerda bo'lishi noto'g'ri. Texi ba'zida bir-biridan ayrilib qoladi. Hatto qarim-qarshi o'ringa o'tib qoladi. Nom manfaatga ilm ahli emas, to'liroq saxtipazlar erishdi. Bo'libmi bizning samimiyat yetarsiz muhitimizda shundoq. Undaqda siz o'zingiz yolg'iz ilmning himoyachisi bo'lmoqchimi? Shundoq qila olsam, faxrlangan bo'lardim. Men sizga deb qo'yay. Uyg'ur ziyolilarida kam narsa dal shundoqroq. O't ko'ydirilishdan qo'rqmay, ilmiy haqiqatni ching tura oladigan yurak. Dilmurod bu gaplarni ayoliq emas, o'ziga qiladi. Ayoli uning tanqidchiligi buncha vala cho'nqurlab, o'zini urib ketishini yoqtirmaydi. Bu ishlarning nima hojati? Bugungi kunda foydasi yo'q. Xopiliq to'la bunda qishlar kimga xush yoqadi? Uning ustiga kim biladi? Uyg'ur adabiyoti deganlarning qancha kunligi qoldi. Bo'ldilar, kesib almashtirib yeting. Bir ishga yilga qolmay bo'lim boshliqi bo'la olishingizda gap yo'q. Bundaq gaplarni anglaganda Dilmurod shu hamon o'ng'atdi. Ayoli uning alpozidan qo'rqib o'zini oqlashga boshlaydi. Uning ayolida nima gunoh? U mushu davrning ideologiya formasi bo'yicha o'sib yetilgan. O'rimchidek bir shaharning odami.
Uning ota-onasi yurtidagi namrat turmush va töven o'rindan qutulib Urumchiga kelgandan keyin Urumchining turmush iqimiga tezdan moslashgan. Balalarini shu iqimga moslashtirib tarbiyalab, o'zlarini davrning oldida mongan alohida kishilardek his qiladigan. O'zlarining va ota-onalarining vujudidagi an'anaviy madaniyatga xos narsalardan yerginadigan, hatto past ko'radigan bo'lib qolgan. Bundaq odamlar Urumchida ma'lum ko'lamni shakllantirgan. O'z ona tilida so'zlashmaslik ularning asosliq belgisi. Ular o'z tilini bilmaydiganligidan faxrlanadi. Avtobusda, yo'llarda sahraj kiyingan, Urumchiliklarga o'xshamaydigan odamlarni uchrasa, masxara qiladi, kamsitadi. Bu orqali o'zlarining madaniyat saposi va ma'naviyatdagi bechorligini oshkorlayotganligini his qila olmaydi. Ular jon tikib moda qo'g'lishidi. Yeni kelib nihoyatda manfaatparas, o'tmish yoki yiroq kelgusi bilan hisoblashib o'ltirmay, ko'z oldidagi manfaatni ching tutadi. Ayolining shu xil mijozi tufayli ayol ikkisi bolalarining qandoq tilda o'qish masalasida orqa-orqadan qattiq janjallashishdi. Hatto ajrashib ketish darajasiga berishdi. Dastlabda o'g'lining ishida Dilmurod yengib chiqib, o'g'li uyga yiroq, shaharning yana bir chetidagi Uyg'urcha boshlang'ich maktabga o'qishga kirdi. U boshlang'ich maktabni bitkizguncha Dilmurod bir kun qolmay o'g'lini atigini maktabga o'zi opirib, kechda o'zi qaytirib keldi. Qizining ishida ayoli qilchi yo'l qo'ymadi. Qiz bola ojiz, xanzucha o'qimasa jamiyatda puttirab tura olmaydi. Jinini boqolmaydi, eriga bo'zak bo'ladi deb 6 oy qaynadi. Dilmurod bilan ajrashib ketib, qizini o'zi o'qitmoqchimi bo'ldi. Oxir ularning ishiga cho'nglar aralashdi. Ikkisiga gap o'tkazolmay, xopiliqda doktorxonada yetib qolishdi. Cho'nglarni oyash yuzisidala ular ajrashmaydigan bo'ldi. Dilnur nihoyatda talabchan ona edi. Qizining til iqtidorini yetildirish uchun uyda xanzuchalar so'zlaydi. Topshiriqlarni ishlatadi. Qizi Guliston 1 yilga bormay Beijing talaffuzida chaqmoqdek so'zlaydigan bo'lib ketdi. Ammo ona tilini unutdi. Dadasi qiziga o'z tilida so'zlasa Dilnur xafa bo'ladi. Gulistonmu dadasining gapiga javob berolmay duduqlab qoladi-da, darhol xanzucha javob beradi. Ona bola ikkisi chuldirlab so'zlashib, nihoyatda aniq o'tadi. O'g'li bilan ikkisidan hissiyat jihatda yiroqlab ketayotgandek bo'lib qolgan edi. Bir qitim Guliston oksining xanzucha bir kitobni tonimaydiganligiga ajablanib, Dada, akam tutgan, mush xatni tonimaydi ekan. Men mushundoq akam bo'lib qolganligidan numus qilaman. Dilmurod ayoliga anglatib, Qizim, numus qilish to'g'ri kelsa, o'zingizning Uyg'ur qizi turib, Uyg'urchini bilmaydiganligingizni numus qiling. Ayoli buni anglab qilayotgan ishini tashlab, Dilmurodga qarab g'azab bilan chekchaydi. Uyda mush tufayli har kuni tegidek talash tortish, qiydash bo'lib turadi. Dilmurod borgancha ish pushqi va ochiqini haroqdan oladigan bo'lib qolgan edi. Buning yaxshi ish emasligini bilib, o'zini haroqdan tortmoqchi bo'ladi. Ba'zida necha oylab ishmaymi boqadi. Biroq bir kunlarda yana mas bo'lib qoladi. Bir ishsa necha kunlab o'zini tutolmay qoladi. Maslikdan yeshilganda o'zidan seskinib, haroq degani ikkinchi og'zimga olmayman deydi. 31-bob. Nazorat qo'rusidagi eng oxirgi bir korpus koni uyni chiqib, salg'an bino putish oldida turadi. Rustamning ishxonasidan uy talab qilib keladiganlarning oyiqi uzilmas bo'lib ketdi. Bugunmi tushkicha 5-6 kadr xirqirab so'zlaydigan bir qiyr xotin. 3 bolasini agashtirib olgan bir ayol iltimos ko'tirib keldi. Kadrlarning ko'p qismi cho'ng bo'lib qolgan bolalari bilan bir ishki ig'izliq uyda o'ltirib kelayotganlar ekan. Qiyri ayol o'lib ketgan bir koni kadrning ayoli bo'lib, uy birinchi qavatda ham kun tushmaganlikdan bo'g'im yalluqi bilan ziqi kesili eg'irlashib ketgan ekan. Qo'lida doktorning isbotlari bor ekan.
kichik bo'lsa-mu, optob tushadigan issiqroq uyda o'ltirishni orzu qiladi ekan. Nazorat oshxonasining oshpazi pilonliq tug'ut siyosatiga xiloflik qilganlik uchun o'tgan qitim qitangshashda uy taqsim qilinmayli qolmasdan maoshi bir daraja tushirib etilgan jarimani to'lagan ekan. Bugun uning vat-vat xotini yig'lab turib birer soat dard to'kdi. Onasining yig'layotganligini ko'rib, bolalarimo tang yig'ilishib ketdi. Rustam kelganlarning hammasiga tashkil ahvolinglarni biladi. Menmi to'liq xabar topdim. Uy masalasi muzokara qilinganda ahvolinglarni alohida o'tirg'i qo'yaman. Xotirjam bo'linglar, deb javob berdi. Oldingi kuni nazorat qarmog'idagi boshqa idoraga yo'tkilib ketgan ayol kadrning eri alpozini buzib jidal chiqarmoqchi bo'lgandimi, u pozitsiyasini o'zgartmay turdi. Ahvol aytib kelganlarning ba'zilari ilgirki mudir ahvol aytib kelsak, gapimizni anglamay varqirab ketadi. Siz dardimizni to'liq anglaydi ekansiz. Mushu gaplaringizni anglabla, uy olmasaqmi, ko'nglimiz xush bo'lib qoladi ekan, deyishadi. Ular Rustamning kichik vaqtida o'zlaridan necha hassa eg'ir kunlarni ko'rganligini bilmaydi. Aksicha, Rustam nomrod, bechora odamlarning ruhiy holatini, ularning yaxshi muomalaga va tasalliga naqadar muhtoj ekanligini obdan tushunadi. Shundaqla o'zining qo'lidan uncha vala cho'ng ish kelmaydiganligini. Bu qitimqi uy taqsimotidami o'tgan qitimlardagidek yo'li bor, epi borlar foyda oladiganligini. Ko'p qism uylarga yanili cho'ng, yangi uylarda o'ltirayotganlar ko'chib chiqadiganligini. Ahvol aytib kelganlardan ta'liyi borlarla boshqalardan oshqan uylarga erishalaydiganligini biladi. Shunga imkon qadar ularni chiroyli gap bilan xotirjam qiladi. U doim ichida ko'nilarning bug'doy nening bo'lmasa, bug'doy so'zing yo'qmidi degan so'zini o'ylab, ixtiyorsiz ta'sirlanib ketadi. Bu so'zning ma'nosini o'zidek cho'nqur tushunadigan yana bir odam yo'qdek his qiladi. Uning ustiga hozir kadr o'stirishda ommaning ra'yini sinaydigan ish chiqdi. Bu degan seni qo'llaydiganlar ko'p bo'lsa tezroq o'salaysan degan gap. Demak, odamlarni bug'doy so'z bilan to'yg'izib turishing, o'zingning har vaqt ularning g'imini yeydiganligingni bildirib turishing kerak. Rustam yig'inlarda, odam ko'p yerlarda yoki boshqalar bilan paranglashganda ko'pchilik ziyon tortib qolmasin, ommaning manfaati ziyonga uchurmasin degan gaplarni to'liq qiladi. Uningga xushomad qilib atrofida cho'rgilab yuradigan kishilarning Rustam mudir yaxshi odamjimi? Har qanday chog'da ko'pchilikning g'amini yeydi, deyishadiganligini o'ziga yetkazganda ichida mamnun bo'lib kuladi. Rustam oldidagi iltimos hujjatlarni ishkabga silib turishiga eshik tubida birining qarisi ko'ringandek bo'ldi. Kimdir biri kirishga jur'at qila olmay eshik tubida turgandek qiladi. Bir pasdan keyin eshik asta chekildi. Kiring. Eshikdan qiyniq rangli kostyum yopki kiygan, bo'dirchosh 35 yoshlardagi bir cho'kan ayminibqini kirib keldi. Va Rustam ko'rsatgan sofaga yenicha o'ltirib, yenidan bir iltimosni chiqardi. Bu 2 yilning oldida oshqozon raki bo'lib o'lib ketgan bir kadrning ayoli edi. Bu ayol qaysi bir oliy maktabda o'qituvchilik qiladi. 8-9 yoshlarga kirib qolgan bir jup qo'shkezak o'g'li bor edi. Rustam har qitim uni idora oldida yoki qo'rida uchratgan chog'larda ixtiyorsiz Issit. Ativorlab gul qilib qisolg'udek ayolkan. Betalay chiqib qopti bechora, deb qoladi. Rustamning ayoli xonqiz uning bilan ancha-muncha chiqish-kirish qilib turadi. Xonqiz o'zi pat-pat Hurriyatning uyiga chiqaman deb chiqib ketsa-mu, Hurriyatni Rustam uyda bor chog'larda uyga yo'latmaydi. Xonqiz ba'zi oqshomlari eriga, Hurriyatga xeyli ko'p loyiq chiqqan bo'lsa-mu, uning birini yeshi cho'nkan, birini sahro chiraykan deb, yana birini bolalari jiqkan deb yaratmaganligini. Bolalarga naqadar kuyinib pokiz boqadiganligini, uy tutishga epi borligini zir va zirigacha so'zlab beradi.
xotinining ushshoq gaplaridan bezor bo'ladigan Rustam o'sha hurriyatga munosabatlik har qanday gapni berilib anglaydi. Texi ancha-muncha xotinining og'zini tatilabmi qo'yadi. Xotini hurriyatni maqtab kelib, turibli bir narsadan gumon qilgandek jim bo'lib ketadi-da, orqadan. Xalqdan elishni biladi, berishni bilmaydi. Pishiqliqning dastida qachon qarsa osh yetmay, atgancha ichibla o'ltiradi. Tamoq assa go'shtni bek oz to'g'raydi, deb g'ayvatini qiladi. Lekin Rustamning esiga bundoq gaplar emas, uni maqtagan gaplar o'rnishib qoladi. U hurriyat bilan tanishib paranglashadigan biror fursatning chiqishini kutib turadi. Rustam iltimosga ishtik ko'z yugurtib, qo'shuvmisini turib sal o'ylandi-da. Shavon bilan uy tegishmoqchi bo'psiz. Bumi bir alohida ishkan, deb qo'ydi. Beshini ko'tirib o'ziga talmirib qarab o'ltirgan hurriyatning qop-qora ko'zlarini ko'rganda yuragi jig'id qilib qoldi. O'zini tutib elib, hurriyatning ko'zlariga tikilib turib, qarshi tarafmi bir aloqa ilib kelsin. Meningcha hal bo'lib qolar. Lekin pat-pat suylab turmasangiz bo'lmaydi. Men-g'o ahvolingizni bilgandan qo'limdan kelishicha yordam qilaman. Shundaqdimi, iltimos bak ko'p. Ishlar bak oldirash. Hurriyat qizirib, asli sizni avar qilmasam bo'ladi. Maktabda menga bergan uymi cho'ng, yaxshi uydi. Lekin bolalarim o'sha yerda cho'ng bo'lg'ashqa, bu yerdan ayrilg'isi yo'q. Menmi bu qo'rodagi obdan qo'shnilarimga qiyolmayman. Uning ustiga bu yer ota-onamning uyiga yaqin. Ularni yashinib qolganda kunda yo'qlab turmasam texi, ularning mendan boshqa tayinadigan odam yo'q. Shunga ras, sizga mutas. Xon qiz doim gapingizni qiladi. Ko'nglimdagi gapni qilsam, sizga bak yestashlik qilaman. Sizni tushunaman. Qo'limdan keldiganlik ish bo'lsa, ko'proq yordam qilsam deyman. Rustam shu so'zlarni qilayotganda hurriyat ko'zlariga yosh oldi. Siz ikki o'g'lingiz, ota-onangizni beqiyotsiz. Xizmatning huddisidan chiqyapsiz. Yolg'iz ayol kishiga osonmi? Yana men yordam qilgudek boshqa ishlar bo'lsa kirib turing. Ishxonaga kirib o'zimga davram. Hurriyat minnatdor bo'lganidan qizirib, uzun kirpiklik ko'zlarini xumarlashtirib ko'rib, uning rahmat aytdi. Rustam uni eshik tuvidan chaqirib elib, "Haras, siz bilan uy tegishmoqchi bo'lgan Shavonga deb qo'ying. Tushdan keyin qishimga kirsin", dedi. U hurriyatning egiz poshniliq to'pligining tak qilgan tevishi quloq tuvidan yetkicha sehrlangandek jimjit o'ltirib ketdi. Bara-bara ko'zlarida, javg'aylarida ma'nilik bir kulimsirash aks etdi. Hurriyatmu chiqib ketib etib, salobatlik qomlashgan bu boshliqning ko'zlarini o'tdek cho'qnitib tikilib qarashlarini. Keskin, ammo ko'ngilga yoqadigan gap so'zlarni xiyolidan o'tkazib, xon qiz nima degan baxtlik ha deb o'yladi. Plan boshqarmasida ishlaydigan Shavonning ayoli hurriyat bilan bir maktabda ishlaydi. Chiroyi tatarang'u, bek o'ruq bu ayolning kasalchan ekanligini. Maktabning orliqi yiroq bo'lg'achqa qatnab yurib jafo tortadiganligini. Bir necha qitim yo'lda yiqilib qolganligini hamma odam biladi. Lekin uy taqsim qilish shartlari bo'yicha nomer qo'yib, odamlarni radga tizib chiqqanda, Shavonning nomeri uy taqsim qilish o'lchamiga yetmay qoldi. Uning ustiga uyi borlarni o'ylashmaymiz degan siyosat bo'yicha Shavonmu yiliqi qiqirib so'zlaydigan qiyri xotinmu muzokaraga tushmadi. Muzokara oxirida Rustam Shavon bilan hurriyatning ahvolini o'tirg'a qo'ygan bo'lsa-mu, uni qo'llaydiganlar chiqmadi. Uy taqsimoti e'lon qilingan kuni e'lon oldiga nurg'un odam yig'ilib olgan edi. Rustam yig'ilganlarning yenidan o'tib ketib etib, Shavonning yig'ilgudek bo'lib atrofidagilarga bir nimalarni davatganligini ko'rib to'xtab qoldi. Daqiqa orliqida u qandoqdir bir qarorga kelgandek bo'ldi-da, udul Shavonning oldiga berib, yonchuqidan o'ziga berilgan yangi uyning ochqichini chiqarib, uning qo'liga tutqizdi. "Shavon, men sizning ahvolingizni bilaman. Menga taqsim qilib bergan uyda siz o'ltiring." Shavon birdan hongtang bo'lib qilib, ondan duduqlab ketdi. Bu jurin bunda qilsangiz bo'lamdi. Sizga bergan uyni men qandoq ola olayman? Bo'ldi. Sizga ko'p rahmat. Ayolim ikkimiz yana bir mezgil chidab tura olamiz. Tuzit qilmang. Men chin ko'nglimdan bir qarorga kelib bo'ldim.
Mening bu qitim ko'chish niyatim yo'q. Uyim bir obdan tursa, men oshqishni ilam. Rustam oshqushni uningga tutqizib qo'yib, tez-tez mengib ishxona binosiga kirib ketdi. To'plashib turganlar ko'z oldida yuz bergan ishning rostligiga ishonolmagandek bir-biriga qarab turib qilishdi. Kimdir biri Tova, mundaq boshliqlarimizmi bor ekan, ha? Men texi boshliq degan ilishni biladi deb o'ylagan. uning gapidan hammaylar paraqlab kulishib ketishdi. Uzoq o'tmay Shavvon maktabga ko'chib, uning ko'ni uyiga ziqi kesila bor qiyri ayol ko'chib chiqdi. Hurriyatmu Rustam Shavvonga o'tingan cho'ng uyga ko'chdi. Ularning xushalliqi va minnatdorligiga gap ketmaydi. 90-yillar o'rimchiliklar uchun restoranlashish davri bo'ldi. To'y, choy, turli ma'rakalar restoranda o'tkaziladi. Restoranlardagi hashamat, soxta dabdaba va do'ramchilik. Mayxo'rliklar huquqi kuchi va pulning qadr-qimmatini tangdossiz o'ringa ko'targan edi. Xon qiz idoradagi ayollar bilan choy o'ynaydi. Har qitimqi choy uchun maxsus yangi kiyim-kechak setib oladi. G'irimxonalarga berib chiroyi chochlarini yostatdi. Choydan xeyli kechda og'zidan aroq puritib qaytib keladi. U garchi qizilidan bir romka ichdim, zo'rlab turib oldi. Desimu Rustam uning birla romka ichmaganini biladi. Ba'zida bir yerlardan sahroliqqa xos qiyofat yoki qiliqlar chiqib turadigan ayolidagi o'zgarishlardan sal cho'chibmi qoladi. Ayoli bir kunlari yangi echilgan oq kechining naqadar orom baxish, ozodligini maqtab kelsa, bir kunlari Chinarning esilligi, Uzumzorning o'yinlarining qoltisligini maqtaydi. Kimlargadir havaslansa, kimlarningdir chupaylikini so'katdi. Har qitimda degudek so'rinda bo'lgan gap so'zlarni, kimlarning nima ish qilayotganligi, kimning uyini qandoq yasaganligi, kiyimni qandoq kiyganligiga o'xshash ushshoq gaplarni ko'tarib keladi. Xon qiz ana shunday ushshoq gapga omroq edi. U gaplar mayli o'ziga munosabatli bo'lsin yoki bo'lmasin, boshqalarning xususiy ishlari uchun hormay bosh qotirib yuradi. Yana bir jihatdan uni nihoyatda talantli to'g'ma axborot to'plag'ichi deyishga bo'ladi. U kishilarning eng maxfiy sirlarini qandoqdir yo'llar bilan bilib oladi va qandoqdir yo'llar bilan tarqitib yetalaydi. Xotinining bu mijozidan bezor bo'ladigan, ba'zida qattiq silkiydigan Rustam yillarning o'tishiga ayishib, uningga ko'nib, hatto qiziqibmi qoldi. Bo'libmi, amal so'riniga qadam qo'ygandan bo'yon ayoli elib keladigan uchurlarning foydasi borligini bilib qoldi. Gerçi bu gaplar mutlaq ishonchlik bo'lmasa-mu, qilcha asossizmi bo'lmaydi. Bu gaplardan ommaning inkosini, ruhiy kayfiyatini, kishilarning o'zaro munosabatini, bir kimlarning ojizligini bilib olg'ili bo'ladi. Shuningga asosan kishilar bilan bo'lgan muomalani tanshab turganda, ba'zi samanliklardan saqlang'ili bo'ladi. Rustam diqqat qilgan yana bir nuqta shu bo'ldiki, xonimlarning bu so'rovini jamoat fikrini ma'lum darajada kontrol qilib turadi. Ayollar choyda o'ltirib idoraning ishlarini mulohaza qiladi. Boshliqlarga, odamlarga baho beradi. So'rinda bo'lgan gap so'zlar uy-uyga tarqaladi. Erlarmu albatta gap so'zlarning ta'siridan chetda qolmaydi. Nazoratda Farhod ismli bir boshqarma boshlig'i bor edi. U ichkiridagi donliq bir oliy maktabni bitkizgan bo'lib, o'z kasbiy doirasida umumyuzlik e'tirof qilingan nufuzli mutaxassis edi. U xizmat natijasi bilan tashkil va omma orasida yuqori inovatga ega bo'lsa-mu, orqasida ushshoq gap so'zlar ko'proq edi. Ko'ni gap so'zlar besqib unutilishga boshlaganda, uning orqasidan yana mish-mish gaplar paydo bo'ldi. Ba'zilar uni idoraga yangidan yo'tkilib kelgan bir ayol bilan g'ayriy munosabati bor ekan. Ikkisi doim mehmonxonalarda birga bo'ladi ekan. Hatto ayoli ikkisini tutib olgan emish deyishadi. Xon qiz bu gapni choydan ko'tarib kelganda, Rustam oltin tepib olgandek xushal bo'ldi. Ayolining oldida g'azablangan alpozda,
Shundoq ishmi bormikan? Men texi Farhodni xeyli durust odam deb o'ylab yuribdikanman emasmi? Kompartiyaning kadri turuqliq, Parizatdek xotini, inikiga taqashgan bolalari turib, mushundaq ishlarni qandoqmi vijdoni ko'targandi. Bundaq soxtipaz odamlarni zoda omma orasida sisitib, bosh ko'tarolmas qilib o'tish kerak. deb qaynab qo'ydi. Xon qizningla emas, choy so'rinidagi barliq xonimlarning bu vijdonsiz erga bo'lgan g'azab nafrati qaynab toshdi. Uning ustiga Farhod tuz mijazi. Sal hakavurligi bilan osonli boshqalarga yomon ko'rinib qoladi. Ishchida uningga o'chmanlik saqlab yurganlar uchunmi bu tepilg'usiz fursat edi. Shunda qilib bu gap so'zlar kishi hayron qolgudek tez sur'atda idoraning ishchi sirtig'i keng tarqaldi. Buningdan boshqa millat kishilari, hatto ushoq bolalargacha xabar tepib, hamma odamning og'zida mushuli gap bo'lib qoldi. Farhodning bolalari beshini ko'tarolmay qoldi. Nemishqidir bu gapga hamma odam ishonadi. Hech kim bu tuhmat bo'lib qolmasin yana demaydi. Farhod o'stangi sakrabmi o'zini oqlab bo'lolmaydi. U bundaq vaziyatga qandoq taqobil turishni bilmaydi. Orada Farhodning ayoli ajrashmoqchi bo'libdi degan gaplar tarqaldi. Hech kim bu bir oila kishilari uchun afsuslanib yoki oz to'la vijdon azobi tortib yurmadi. Bu bir fojia. Uyg'ur jamiyatida qiliplashib qolgan fojia edi. To'liroq eng munavvar, hatto eng gunohsiz kishilar mushundoq fojiaga giribdor bo'ladi. Haqiqiy gunohkorlarni bo'lsa, kishilar osonlik kechirib yetadi. Ularni oqlaydiganlar ko'p edi. Samimiyat qadrlanmaydigan, haq-nohaq ayrilmaydigan bu jamiyatda fitna fasod xuddi sirtmoqdek kimlarningdir bo'yniga tashlanishga tayyor turadi. Kimlardir uningdan naf oladi. Fitna fasod tegishlik jazosini tortmaganlikdan, ba'zida huquqning qo'lishiga erishib turganlikdan xohlagancha qutirab razillikni davomlashtiradi. Atiyozda nazorat bo'yicha yoshirin ovoz berish usuli orqali boshqarma boshliqlari baholanganda Farhod layoqatsiz bo'lib chiqdi. U bir mazgil o'ngib to'tirib dardini tomokidan elib yurdi. Ko'p o'tmay Rustam muavin nozirlikka o'stirildi. Shu kuni kechda Rustam ombor uyga o'zi yolg'iz bekinib oldi. Koni bir sanduqdan ayni yillari Daduy iskalatidan tepib olgan bir jup o'tikni elib uzoq o'ltirib ketdi. O'tik ko'nirab bir necha yeridan yirtilgan edi. Uning purim-purim qo'ruq yirtiqlaridan Rustamning va uning oilasining sonsiz kulpatlari ko'rinib turgandek. Kendikini oran yopqudek yirtiq paxtaliq chopon, yirtiq ishton kiygan. Belini kula bilan bog'lagan. Qo'llari jaynikigacha ko'rinib turgan. Putlari yalang'idaq bir o'g'il bola qorliq dalada yugurib maktabga ketayotgandek. Puti to'ngib bo'lolmaganda beshidagi yirtiq to'miqini elib, putlarini istab elib, yana yugurib ketayotgandek bilinadi. Rustam hayotining yangi bir manziliga qadam qo'ydi. U borgan sari ruhlanib, echilib ketayotdi. Albatta, shuncha ishlarni tavritib, shuncha vala odamlarni poypeta qilib yursang, anglaydigining eng yaqinliq so'zlar, ko'radigining kulib turgan illiq chiroylar bilan huzur halovat bo'lsa, ruhing o'smamdi. Yoshirib, ko'klab ketmamsan. Hayvon tuyoqdan, odam quloqdan deb bekor aytmagan. Rustam ba'zida bu amal degan shunda xosiyatli narsa-mu yoki menda bir xislat bormi deb o'ylab qoladi. O'yla o'zining haqiqatan boshqacha odamligiga ishonib qoladi. U xizmatda emas, so'rinlardimi hamma odamni og'ziga qartadi. Bu uning muomalaga usta, gapga o'tkirligidan, xeyli ichib qo'ysami o'zini yo'qotmaydiganligidan edi. Uning bilan birga o'ltirib qolganlar qadinas bo'lib ketadi. Shunga uning do'st birodarlari ko'p bo'libla qolmay, hammasi degudek qo'lidan ish keladiganlar edi. Rustam bir kuni kechda o'zi doim boradigan to'g'raqliq restoranidan qaytib kelyotdi. Bu restoranni Davudning o'g'illaridan biri ochgan bo'lib,
zalga intayin o'xshitib yasalgan sun'iy to'g'raqlar qo'yilgan. To'g'raqqa oid surat, moy bo'yoq rasmlar esilgan edi. O't turidagi an'anaviy kat shaklida yasalib, kigiz, gilam selingan o'rinda sozandalar o'ltirib nag'ma navo qilishatdi. U yerda to'g'raqliqdan yoki shu atrofdan kelgan suzuk chiroy lavan qizlar mulozimlik qiladi. Rustam har qitim u yerga borsa echilib yeyilib, yurtga borgandek xushal bo'lib qaytadi. Bugun shundaq bo'ldi. Yosh turib qo'rsoq silib, to'pqili o'xshab qolgan xo'jayin ularni ko'rib qilg'ili qiliq topolmay qoldi. Har nima degan bilan bir yurtliq degan boshqacha bo'ladi-da. Taksi idoraga yaqinlashganda yo'lning chetida ishtik ketayotgan bir ayol uchirdi. U Hurriyat edi. U taksini to'xtatib, sirtqa chiqib Hurriyatni saqlab turdi. Ha, Hurriyat? Kech qopsiz-ku. Opamning mehmonlari borgan to'q qarshi berman deb kech qoldim. Bolalaringiz uyda qolganmidi? Yo'lingiz qarab ketgan-da qachon? Bolalarim opamnikida qoldi. Ularni o'yg'itib yurmay deb o'zimni kelishim. Hurriyat gepining oxirini nemishqidir qo'rqqandek asta tushirdi. Undaq bo'lsa, bugun oqsham ikkilimiz erkinkanmiz. Men sizni bir yerga olib borsam boramsiz. Voy xudoyim, nim deydigansiz? Xon qiz anglab qolsa set turmamdu. Xon qiz anglamaydi. Menga ishining, ha? U Hurriyatning ishkilinib qolganligini ko'rib, darhol qo'shib qo'ydi. Ishkirdan kelgan mehmonlarni uzdadigan ishdi. Ularning orasida bir ayolmi bor? Siz shuningga hamroh bo'lgach, ish pishiqingizni chiqarib kelmamsiz. Bayatixi nazoratdagi ayollardan birini boshlab olaymikin deb o'ylayotdim. Keling, mashinaga chiqing. Shu oqshimi Hurriyat shahar sirtidagi 5 yulduzliq mehmonxonada sun'iy ko'l ham shoqiratmining yeniga rastlangan so'rinda tush ko'rayotgandek xiyoliy bir holatda o'ltirdi. U mundaq manziralik joyni suratlarda yoki kinolarda ko'rgan bo'lishi mumkin. Ammo reallikda tunji qitim ko'rayotdi. Tamoq qo'rimalar yeyish uchun emas, ko'rib huzurlanish uchun tortilgandek bir-biridan ajoyib edi. Ammo tamoqlarga qo'l tegmay, chala qizib olgan mehmonlar yana bir katta mehmon saroyining karaoke zaliga boshlandi. Mastning ko'zidek xira qizg'uch chiroqlar o'chib yenib turgan zalda mehmonlarning ba'zisi naqshchi qizlarga jo'r bo'lib naqshi aytsa, ba'zilari yerim yalang'och tanschi qizlar bilan quchoqlashib tansiga tushib ketishdi. Rustam tanschi qizlarning taklifini adab bilan rad qilib, bir qitim Hurriyat bilan tansi o'ynadi. Tansi o'ynab etib, Hurriyatning beshi qiyib ketdi. To'xtamay aylanib turadigan rangdor chiroqlar bilan tang aylanayotgandek belinadigan yer. Yulduzliq osmonga o'xshaydigan to'rus, bir-biri bilan ermosh-chirmosh bo'lishib o'ynashayotgan odamlar. Go'yo g'oyat zo'r qaynamdek hamma narsani o'ziga tortib ketayotgandek bilinadi. U o'zining qandoqlarcha Rustamning quchqiga kirib qolganligini to'ymay qoldi. Tansi oxirlashgandan keyin Rustamdan o'zini tortib yurdi. Oxirida ular shaharning yana bir chetidagi oliy darajalik yuyunish, o'linish markaziga keldi. Mehmonlar muncha kiyimlarini kiyib, sohibjamol qizlarning yetaklashida hech qanday viviskisi yo'q sirliq eshiklardan kirib ketganda Hurriyat zalda yolg'iz qoldi. Bu 8 qavatlik zo'r bino edi. Butkul binoni qorong'u palampay. Zallarda karvat shakllik lumlum sofalar tizib etilgan. G'uva yo'rtilgan ko'ngil echish zallarini, hatto oshxona hojatxonalarni ko'ngilni alangitadigan bir xil puroq qoplab turadi. Bu puroqdan zoda qutulg'ili bo'lmaydi. Hurriyatning sop havoga chiqqisi keldi. Tinch, ozoda uyini, bolalarni o'tdek sig'indi. Birinchi qavatga tushmoqchi bo'lib, palampay koridorlarda ezib yurdi. U oxir o'zini izlab kelgan Rustamni uchratganida uningga eslib yig'ilib etishdan o'zini aron tutib oldi. Ular birlikda boshdagi 5 yulduzliq mehmonxonaga qaytganda osmonning sharq tarafi suzilishga boshlagan edi. Hurriyat uyiga qaytishni o'yladi. Ammo qandoqdir bir kuch, bir tuyg'u uni ixtiyoriga qo'ymaydi. Bu kuch, bu tuyg'u kishini qo'rqinchga soladi.
Yo'jun, ammo shuncha sehrlik edi. Bir yilga barmay Rustam hurriyatdan o'zini qochiradigan bo'lib qoldi. Bu qitim oliy maktabni putkizgan bo'lsa-mu, kasbni yaxshi o'rganolmagan. Lekin amalga omroq bir yosh cho'kan tashabbuskorlik bilan uning qo'yniga kirdi. Uni nazorat ishchilar uyushmasiga o'stirib qo'yib, Rustam uningdan o'zini tortdi. U oldiga har xil talab, hojatlar bilan keladigan qiz cho'kanlarning ko'ziga tikilib qaraydi. Oncha muncha jalbkorligi bo'lsa-la, yeshi bilan mu oncha hisoblashib ketmaydi. Uning ko'nglini ololgan ayollar hojida ravo bo'lib, maqsadiga yetganda rozimanlik bilan yo'llariga ketadi. Bu ishlar is busi chiqmay besilib ketadi. Oncha muncha gap so'z paydo bo'lsa-mu, huquqning sur hayvisi ostida bozor topolmaydi. U yosh, sodda vaqtlarida tashviqotdagi dabdabalik so'zlarga shaksiz ishonadi. Hojatmanlardan sovg'a salom elish, yanchuq tomlashni gunohlik ish deb qaraydi. Bundaq ishlarni ko'nglimi ko'tarmaydi. Biroq amal so'runi aqlli odamlarga kiralaydigan boshqacha bir dunyo edi. Bu yerda u nurg'un ishlarning siriga yetdi. Qonun tuzum deganlarning amaliyotda oddiy fuqarolar uchun chiqarildiganligi. Dunyodagi hamma ish, jumladan amal tutishning tegi taktidan olganda tirikchilik, huzur halovat uchun ishkanligiga tan berib, xom xiyol va andishalardan uzil-kesil qutuldi. Sovg'a salom olganda yuragi po'kildimaydigan, qo'li titramaydigan. Aksicha, quruq kelganlarga so'g'uq muomala qiladigan. Ularning gapi qo'liqiga yoqmaydigan bo'lib qoldi. Uning nazarida amal xuddi cho'ng dadasi aytib beradigan cho'chaklardagi echil supramga o'xshaydi. Uningdan foydalanishni bilsa, har qanday murod maqsadga yetkili bo'ladi. U o'zini dunyodagi ishlarning tegiga yetib bo'lgandek sezadi. Kasbdan boshqaga ko'ngil bo'lmaydigan. Qandaqdir haq-nohaq ishlarni deb qo'lidagi nonni o'ngshab yeyolmay, yo'lni o'ngshab ma'olmay yurgan ahmoqlarni ko'ziga ilmaydi. Qizingni nemishqimi yetim qilgansan, bola? Bu yo'l mo'ngdigan yo'l emas edi. Arxaq deganning hammasi shundoq bo'ladi. Sabr qilib o'tkazib olsang, oxir berib besqiga tushmay qolmaydi. Bu degan mening qonunli xotinim. Quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qandoq yomon bo'ptimi? Gap bo'lsa ochiq qilinglar. Bu misraqning ishiga aralashmanglar. Nohiyaga borgan edim. Bir Xanzu sodigar cho'risiga odam yig'ilib, bir Uyg'ur odamni ko'rsatib, chosh o'stirdigan, chosh qaraydigan dorisini bozorga salqilib turibdi. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'upur. Alimiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanining davomini anglatamiz. Biz kelmasda bu yerning egisi jon jonivorlar ekan. Ularning rizqiga to'pishsa, Xudo ravo ko'rmaydi. Ochimni buzuqchilik qildi deb cholmi kesa qilmoqchi bo'pti. Ochim hozir yumaloq bozorda amir qon. Hammamiz bir tilda so'zlashadigan, zaminimiz tutishib ketgan haqlar-ku. Nemishqa bir-birimizga ishonmaydigan demiz. Yurtdoshlar, kommunizmni qanday qo'rimiz? Albatta kollektivlash yo'li orqali qo'rimiz. Kompartiyaning kadri to'liq, mushundaq ishlarni qandaqmi vijdonni ko'targandi. Bu degan mening qonunli xotinim. Quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qahning ishiga aralashmanglar. Ota-bobolarining tilini tashlab etgan odam yiltisiz daraxtga o'xshab qoladi, qizim. O'sha to'g'riqlarning orasida Aryan eriqiga tava ajoyib qovul, ishchan,
ham oq ko'ngil odamlar makonlashgan. Ular shukr qanoat bilan bakmi oddiy, ammo ma'nilik yashaydi. Bu dunyoda onasidan qolsa bir nechila odam uning ko'ngil to'ridan cho'nqur o'rin olgan edi. Ularning biri Liu Ligu, yana biri hozirgi yaqin odami Wang Shuji edi. Ular uning hayot yo'liga muhim ta'sir ko'rsatgan kishilar edi. Shunga u har qanday vaqtda ularga tuzkorlik qilmaydi. Albatta, u Abbos Nazirni unutib qolmaydi. Rustamning oldida yangi nishon paydo bo'ldi. Maqsud Nazir pensiyaga chiqish oldida turadi. Rustam vaqt ajratib nazorat tavasidagi pensiyaga chiqqan obro'li peshqadamlarni yo'qlashni, yana qandoqdir ishlarni ko'ngliga buyurdi. 32-bob. Film ishlash uchun yana Qashqarga kelgan Gulnoz yashinib qolgan homisini yo'qlash uchun bir necha kun ortiq turib qoldi. Hammasi shaharga tutishib ketgan bog'-baronliq go'zal bir kanitda, kang qo'ru joyda o'zi yolg'iz yashaydi. Bahor fasli edi. Etis qirlardagi yop-yeshil moysilar. Yengil dunyoga ko'z ochgan so'z yeshil yumron yopirmoqlar. Uzoqlarga qadar tutishib ketgan qizg'uch yoki oppoq chechaklar. Ochiq osmonda xiramon laylab yurishgan nefis oq bulutlar. Paxtek, to'rg'ay ovozi hammasi qo'shilib kishini bahorning masxush tuyg'ulariga cho'mdiradi. O'zini ko'p ishlarni ko'rgan, cho'ng bo'lib qolgandek sezib yurgan Gulnoz, o'sha go'zal kentda turgan kunlarida o'zining texichi yosh qizlardek hissiyotchan, nozik ekanligini, mehr muhabbatga naqadar tashna ekanligini his qildi. Hammasi Mukarramxon xuddi uni tushunib turgandek, uning chiroyiga kuyinish bilan sapsilib qaraydi. Uni o'ltirg'izg'ili yer, xush qilg'ili qiliq topolmay qoladi. Hamma bilan jiyan qiz bir-biriga shunchalik o'xshaydi. Mukarramxonning so'lashgan so'zinchoq yuzida quyuq, uzun qoshlar, agimi kirpikli qop-qora ko'zlar alohida ko'zga tashlanadi. Sal ko'tarilib turadigan zangoqlarda susqini qizillik hili ham saqlanib turadi. Eri baldir o'lib ketganlikdan uzoq yillardan buyon tanho yashab kelgan bu mo'may oqshimi Gulnozning qop-qora sochlarini silab o'ltirib, "Qizingni nemishqami yetim qilgansan, bolam? Bu yo'l mong'adigan yo'l emas edi. Arxaq deganning hammasi shundoq bo'ladi. Sabr qilib o'tkazivetsang, oxir berib besqiga tushmay qolmaydi. Lekin erdan ayrilgan xotin kishi dili sunuq, nom nishonsiz holga tushib qoladi. Yolg'izlik yomon. Xudoyim seni undoq kunlardan saqlasin, bolam," deydi. Gulnoz qasdan sho'xlik qilib, o'ziga chiqqan loyiqlar bilan qandoq ko'rishganini, yeshi 50larga borgan 5 bolaliq bir er kishini nima deb qochirayotganini do'rab qoqoqlab kuladi. Hammasi uningga agishib kulib qo'ygani bilan ko'nglida qandoqdir bir ishlarni planlab yuradi. Bir kuni u Gulnozning yuzmoy, aynak, attirlarni so'rab elib chiqib ketib, bu yurtdagi donliq daxonga sabab qildirib keldi. Boshqa narsa ishlatmay, mushu narsani uzildirmay ishlat. Alloh buyursa, mushuning bilan ishlaring o'ngshilib ketadi, deb topiladi. Uning turqidan qandoqdir cho'ng ishlarni butkizib kelgandek qanoat va ishonch chiqib turadi. Gulnoz u narsalarni elib, xushal bo'lsin deb hammasining ko'z ichida ishlatdi. Bundaq ishlarga ancha ishinib ketmasa-mu, dunyoning ishlarini tushunib bo'lg'ili bo'lmaydi.
bir yeri bo'lmasa, bu odamlarmi ishinib yurmagan bo'ladi deb o'yladi. Gulnaz kino teatr rejissyorlik kasbida o'qigan edi. Ham o'zi shuningga oid darslarni o'tadi. Ikki qitim kinoda rol elishdan keyin san'atkor uchun turmushni inchiki kuzatishning naqadar muhimligini tunib yetgan edi. U kunda atigini kentni orlab yurganlarida egilib salom qilib o'tadigan sahra ayollariga, qiyofatidan mardonalik chiqib turadigan erkaklarga, oppoq soqolliq, Xizrdek pokiz qiyirgan mo'ysipitlarga sinchilab qarab ketadi. Ishki ochiq uylarning oldidan o'tib qolganda, peshayvonlik qo'ylilarga, butun ixlosi bilan namoz o'qiyotgan kishilarga, ushoq bolalar va itmushuk qo'y qo'zlarga sap soladi. San'atkorning ijodiyati uchun ana shunday real ko'rinish va jonliq obraz intayin zarur edi. Bu qitim u aeroplanda menishdan voz kechdi. Bir to'p notanish odamlar bilan karavotlik avtobusda 2 kun birga safar qilish uning uchun tepilg'usiz fursat edi. U o'rnini surishtirmayli bilet elivergan edi. Avtobusga chiqib bo'lib sal afsuslandi. Uning o'rni avtobusning eng orqasidagi 5 kishilik tutash karavotda bo'lib chiqdi. Taliyiga o'ng tarafida sahrolik ishga ayol bor ekan. Qaraganda qiynoni bilan keliniga o'xshaydi. Kelinchakning qo'lida yeshig'i to'shmagan buvoqmi bor edi. So'l tarafida 60lardan eshib qolgan o'ruq, qatma, yuzida cho'qir izlari qolgan. Konu pasondagi kulrang kostyum bilan kepka kiygan bir odam 14-15 yoshlardagi bir qiz bola bilan o'ltiradi. Gulnaz deriza tarafda nemidandir qo'rqayotgandek atrofga urkib qarab o'ltirgan bu qiz bolani kepkilik odamning qizi bo'lsa kerak deb o'ylagan edi. Avtobus menishi bilanla uning qiz bolani quchoqlab yetib olganligini ko'rib ajablandi. Kech kirgancha bu odam atrofdagilardan aymanmay borgancha hadidan oshqili turgan edi. O'ng tarafdagi ishqa ayol bilan atrofdagi kishilar g'udurashqili turdi. Kepkilik odam birdili sakrab qopib, "Bu degan mening qonunli xotinim. Quchoqlasam o'zimning xotinimni quchoqladim. Qandoq yomon bo'ptimi? Gap bo'lsa ochiq qilinglar. Bu misraqning ishiga aralashmanglar." deb yenidan qandoqdir bir qog'ozlarni elib cho'ridi. Kishilar uningga olib qo'yib ta'tir qarab elishdi. Gulnazmu ayollar tarafga surilib, oyog'ini selib yetib o'ltirdi. Qaraganda uning bu safari osonga to'xtamaydigandek qiladi. Yosh ayolning bolasi to'xtamay yig'laydi. Qiyin onasi uni noqib uyg'otgandila, bolasini qo'liga elib birdam emitadi-da, yerga to'satdi. Avtobusdagi suydik purqi texim kuchaydi. Avtobusning oldi tarafida yo'rib turgan qizg'ush chiroq bo'shikdek tor karavotlarda qisilib uxlayotgan odamlarni xira-shira yo'ritib turadi. Gulnozning oldi tarafidagi o'rinda chiman do'pi kiyib olgan bir kishi qisilib o'ltirib uzoq namoz o'qidi. Namoz o'qib bo'lib, deriza sirtidagi qorong'ulikqa qarab o'ri o'ltirdi. U xiyil egiz ham qovul odamdek qiladi. U albatta karavotga patmaydi. Gulnaz uxlab qolmaslikka tirishib xiyil vaqtni o'tkazdi. Faqat chidayolmay qolganda yenicha yetib sal mugdib olmoqchi bo'ldi. Ammo burniga urilgan kuchlik suydik purqidan uyqusi qechib, yana qo'pib o'ltirdi. Poyonsiz cho'l bag'rini kesib, agri-bugri so'zilgan yo'lda jup-jup chiroqlar bo'ri ko'zidek chaqnab ko'rinadi. Bu chiroqlar borgan seri zo'rayib, yaqinlab kelgan avtobus, avtomobillar g'orqirab tez o'tib qorong'ulikqa kirib ketadi. Avtobuslarning derizasidan birar yerim uyquliq chiroylar lip qilib ko'rinib qoladi. Uduldagi o'rinda eliqa kishi texichi tikkida o'ltiradi. So'z chiroq yo'riqida to'p-tuz, kang peshonasi, qansharliq burni, sal so'zinchoq yuz kipti usta haykaltarashning qo'lidan chiqqan asardek gavdalanib ko'rinadi. Gulnaz qorong'ulikda xuddi bir san'at asridan bahri elayotgandek xiyilgacha uningga qarab o'ltirdi. Uningga qarab o'ltirishmi huzur edi. Hozir bundoq odamlar borgan seri ozib,
Qosh ko'zi, chiroyi kishining esida qolmaydigan odamlar ko'payib ketyotdi. Yerim kechidan oshganda Gulnaz qandoq uxlab qolganini to'ymay qoldi. U badani kuyishib uyg'onib ketganda texi tong otmagan edi. Atrofdagilar tugilishib har xil qiyofatda uxlayotdi. Uduldagi er kishi namoz o'qiyotdi. Tong xira-shira yo'rishqa boshladi. Gulnaz ixtiyorsiz so'l tarafga qarab, kepkilik er kishining qiz bolani xuddi qechib ketishidan qo'rqqandek ching tutib uxlab qolganligini ko'rdi. Qiz uyg'oq edi. Er kishining tumshug'idan o'zini qochirib, deriza tarafga qarab olgan edi. Chiroyidan saskinish, bezorlik ham omolsizlik chiqib turardi. Gulnaz tomoq yegili tushganda, u odamning g'ulji talaffuzida yenidagi biriga Xotinim o'lib ketib, yurtga borgan edim. Tuqqanla o'ylab qo'ydi. deganini o'ylab, qizning keyingi hayotini tasavvur qilishga tirishdi. Ammo ko'z oldiga uning saskinish va qo'rqinch chiqib turgan ko'zlaridan boshqa narsa kelmadi. Avtobus qoqos cho'lning o'ttirsidagi kichikkina bozorda tomoqqa to'xtadi. Odamlar sovuqdan dugdiyishib, yo'l bo'yidagi langmandan boshqa narsa atmaydigan oshxonada g'izolanishdi. Tomoq saqlab o'ltirganda Gulnaz oqshomqi er kishiga boshqadan diqqat qildi. U haqiqatan boshqacha odam edi. Yenidikilar uni Rishad hoji deb hurmatlaydi. Ammo u boshqa hojilarga o'xshab ketmaydi. Kiyinishidan ziyoliga xos alohidilik chiqib turadi. Ammo u Gulnaz biladigan ziyolilar yoki amaldorlarga o'xshab ketmaydi. Uningda hamma odamni jalb qilib, ixtiyorsiz hurmat qo'zg'aydigan bir kuch bor edi. Bu kuch uning qovul, qomlashgan bo'y bastidimi yoki vujudidan urg'ib turgan bir ichki kamolatmi? Gulnaz buning tegiga yetolmadi. Gulnaz uning qancha yoshlarda ekanligini bilolmadi. Bir qarasa, yeshi 50larga taqab qolgandekmi qiladi. Ammo qomati, harakatlarida 30 yoshdagilarga xos jo'shqinlik bor edi. Tushlik tomoq vaqtida hoji tomoqqa keyinroq keldi. Kichik oshxona yo'lovchilar bilan liqqida to'lgan bo'lib, Gulnazning oldida bir kishilik o'rin bor edi. Hoji atrofga bir qarab etib, bo'sh o'ringa qarab keldi. O'ltirishdan burun Gulnazning chiroyiga qaramay, sal engishib salom qildi. Avtobusdami u Gulnazga biror qaytim burilib qarab boqmagan edi. Gulnaz biladigan erlarning ko'p qismi ayollarga bezdek tikilib qarashadi. Chiroyini har qismi qilishadi. Hatto orqasiga kirib elib sajjaqchaqlarni qiladi. U yer bu yerdan tutib elishga urinadi. Oradan bir necha yil o'tgandan keyin bir kuni Gulnaz uningdan ayni vaqtda avtobusda nima uchun o'ziga biror qaytim o'rilib qarab boqmaganligini so'raganda, u Dunyo bizningla emas. Uningda har turli odamlar yashaydi. Bo'libmi ayollar beshi ochiq, nepiz kiyimlari bilan turgan bo'lsa, ularga tikilib qarab olsak, adabsizlik ham zolimlik bo'ladi. degan. Hamda o'zining Gulnazni avtobusga chiqqandala ko'rganligini. Uningdek bir ayolning nima sababdan o'sha odamlarning orasida turganiga hayron qolganligini aytgan edi. Hoji bir qocha sho'rpa buyurdi. Sho'rpaga nonchilab tezlikda ichib bo'ldi. Kichik taxsidagi ustaxonni g'ajab pokizlab, qo'lini surtida duo qilib qo'pib ketdi. Gulnaz tomoq jarayonida uning boshqalardek shalop-shulub ovoz chiqarmaganligiga diqqat qildi. U bo'y bastiga yarasha cho'ng qadam bilan tez-tez mang'atdi. Yurish-turish, ish harakatidan qoida yo'sulliq, chevar odamlikka chiqib turadi. Gulnaz uning orqasidan qarab turib, ixtiyorsiz ulug' kichik tindi. U har qancha ajoyib bo'lsa-mu, Gulnazga munosibatsiz boshqa bir sirliq dunyoga mansub odam edi. Gulnazning oldiga hech kim chiqmadi. Uning avtobusda keladiganligini hech kim bilmaydi. U narsa keraklarni uyiga akirib qo'yibla, ota-onasini ham qizini ko'rib kelmoqchi bo'ldi. U qizini bek seg'ingan edi. Qo'ruvdan chiqishig'ala yo'l bo'yida viviskalarga qarab ishkilinib turgan tunish bir odamni.
avtobusda birga kelgan hojini ko'rib, o'rnida turib qoldi. Umu Gulnozni ko'rib, sal tengir qilgandek bo'ldi-yu, darhol o'zini o'ngshab uning oldiga kelib, "Men bugun bir odam bilan ko'rishmasam bo'lmaydi. Bu odamning adresini boshqalar mushiyada deb bergan. Ammo kelib qarasam, bu yerda emasdek qiladi." Gulnoz uning qo'lidagi qog'ozga qaradi. U rostila xato kelib qolgan edi. Uning izlamoqchi bo'lgani Beijing yo'lidagi bir o'rinning adresi edi. Hoji yana o'zining xanzucha ravon so'zlasholmaydiganligini, bir tarjimonga jiddiy ehtiyojlik bo'layotganligini aytib, agar Gulnoz yordam qilishni xohlasa yoki ishonchliroq tarjimon tunishtirsa, obdan rozi qiladiganligini bildirdi. Gulnoz nemishqidir xushal bo'ldi va darhol Bir ko'rgan tonish, ikki ko'rgan tuqqan emasmi? Ma'qul, men yordam qilsam qilay, lekin boldiroq qaytib kelmasam bo'lmaydi, dedi. Rishad hoji taksi to'sdi. Gulnoz uni ko'rishmoqchi bo'lgan xo'jayining ishxonasiga boshlab akirib, ikkisiga tarjimon bo'ldi. Rishad hojining bundoq alohida tarjimonini ko'rib, xo'jayinning ko'zlari porqirab ketdi. Ko'rishish o'ngishli bo'ldi. Ati tushdan keyin ular kelib, konkret ishlarni maslahatlashadigan. 3-kuni to'xtam tuzadigan bo'ldi. Gulnoz, "Men sizga yaxshi tarjimondan birini tepib beray" degan bo'lsa-mu, tarjimon izlashga cho'lisi tegmay, har kuni tushdan keyin Rishad hojiga hamroh bo'ldi. Ikkisi nohita adab bilan paranglashqash g'izolanadi. Bu 3 kun jarayonida Gulnoz tonishqiniga uzoq bo'lmagan. O'zidan xeyli cho'ng bu odamga borgan seri bog'lanib qilayotganligini his qildi. U uning yonida yurganda o'zini bexatar, ozoda sezatdi. Hatto hech qachon his qilmagan baxtiyorlik tuyg'usiga cho'miladi. Rishad hoji uning so'zlarini oqilarcha ko'yinish va yaqinlik bilan anglab o'ltirib, qisqa, ammo cho'nqur ma'nilik so'zlarni qistirib qo'yadi. Hammadan uning adablik muomalasi, o'zini hurmat qilishi Gulnozni suyundiradi. To'xtam tuzilib bo'lgandan keyin Rishad hoji uningga nafs oltin zanjir sovg'a qildi. Bu Gulnozning ish haqi edi. Uning telefon nomerini yezib olib, kelar navbat kelganda izlaydiganligini aytdi. Ammo nemishqidir o'zining telefon nomerini yezib bermadi. Degandek, u pat-pat kelib turdi. Har kelganda Gulnozni izlaydi. Ish bitganda uni katta so'rinlarda esil, lazzatlik taom, sovuq ichimlik bilan mehmon qiladi. Ammo hargiz isrofchilik qilmaydi. Ketadigan cheg'ida yana ish haqiga to'g'rilab biror narsa sovg'a qiladi. Ularning o'tirsida adab qoidadan xalqigan biror eg'iz gap so'z bo'lmadi. Ammo Gulnozning kunlari uning telefonini kutish bilan o'tadigan bo'ldi. U Rishad hojining diniy o'lima oilasida islom aqidasi bo'yicha tarbiyalanganligini, ham Xinjiang universitetini bitkizganligini, ayoli 5 bolasi bor ekanligini, cho'ng qizining pedagogik institutida o'qiydiganligini biladi. Rishad hoji oxirgi qaytim kelganda to'y qilish talabini qo'ydi. Shariatda musulmon er kishiga 4 xotin ravo ekanligini, o'zi mush kunga qadar Qadinas ayolidan boshqa ayol zotiga nazar solmagan bo'lsa-mu, bugungi kunda Alloh diliga solgan mehr muhabbat oldida ojiz kelib qolganligini, bu ishda ayolining ma'qulligini olganligini aytib, agar Gulnoz xolisa Urumchidan uy elib bermoqchi bo'ldi. Gulnoz hayot yo'lida muhim bir tanlashga duch kelgan edi. Rishad hoji o'zi kech-kunduz intiladigan, orzu qiladigan odam. Ammo uningdek erkin cho'ng bo'lgan qiz yana kelib bir san'atkor uning bilan oxirgacha moslashib o'talarmi? Hissiyot boshqa gap, reallik yana boshqa gap. Gulnozning do'stlari uni bu yo'ldan to'sdi. Sen degan oliy maktabning o'qituvchisi adash, istiqbolliq artist tursang, u sening dadangdek odam tursa, sen ashu hojimga kichik xotin bo'lamsan. Voy, hoji deganga hadab qo'ysang bo'ladi. Ular bilan yaqinlashqil bo'lmaydi. Kim biladi, uni yana nech xotini bor texi. Gulnoz
Rishad hoji aytib bergan telefon nomerini pat-pat qo'liga oladi-yu, nozik barmoqlari nemishqidir telefon ustida to'xtab qoladi. Rishad hojimu uningga telefon qilmas bo'ldi. Ammo Gulnaz o'zining bu odamni unuta olmaydiganligini, qachonki telefon qilib chaqirsa, gap so'zsiz orqasidan agishib mong'adiganligini biladi. Gulnaz hayotining eng go'zal mazgillarini ana shundoq ishkilanish ichida o'tkazibdi. Boshqalar tanishtirgan xeyli odamlarmi uningga yaramaydi. Bara-bara boshqalar uningga loyiq tanishtirib avora bo'lmaydigan bo'ldi. Faqat yoshinib qolgan dadasi kech-kunduz qizining g'imini yeydi. Onasimu orzuliq ham chiroyli qizining ko'z tekkandek betalay bo'lib qolganiga chidamay yig'laydi. 33-bab. Namat dodijonlikdan tushib ketgandan keyin etis ishiga toza kirisholmay yo boshqa biror ish qila olmay qiynalib yurdi. Qo'lidan ish keladigan odamlarning sharaxishda pul tepayotganligini ko'rib, o'ltira olmay kichik vaqtida cho'ng dadisidan o'rgangan yog'och tangni, oyoq qo'shiq chopadigan ishni qo'liga olmoqchimi bo'ldi. Lekin uning ming bir jafoda yasagan oyoq qo'shiqlarini setib oladigan odam chiqmadi. Oltingul Namatga to'la yo'l ko'rsatib oqtira olmay, oxir o'zi bozor bo'yidan bir eg'izliq uy ijara elib, beqib olgan qizi Oyshamgulga 2 shogird qiz bolani yondab tikkichilik do'koni ochdi. Do'konning nomi Oltingul yangi posondagi kiyim-kechak do'koni bo'ldi. Oyshamgul nahiyada ochilgan kursda 6 oy o'qib kiyim tikish, reshiliga ishlashni o'rganib kelgan edi. Shunga kiyim-kechak tikish bilan qolmay, dasturxon, tarida, sanduq, marab yapquch, yog'liq degandek narsalarni ishlab setib, yangi to'y qiladigan qiz yigitlar bilan yangi uy solganlarni o'ziga qaratdi. Oltingulning shaharga yotliq bo'lib ketgan jiyan qizi qandoq posonda kiyim kiyib kelsa, Oltingul darhol shuningga o'xshatib kiyim tikib kiyatdi. Yeshining bir yerga berib qolganiga qaramay, yosh vaqtlaridagi zilvoligi va chiroyini saqlab qolg'achqa, uning uchisiga chiqqan kiyim elimi qiz cho'kanlarning ko'zidan o't chiqarib etdi. To'g'riqlikqa qarashliq 3 mahalladagi qo'l ilkida bor oilaning qiz cho'kanlari bas-basda uni do'rab kiyishadi. Oltingulning kiyim-kechak do'koni borgan seri ro'naq topdi. 90-yillarning oxiriga kelganda tikkichilik do'konining yeniga moda kiyim-kechak do'koni mo ochildi. Oltingul do'konlarni qiziga topshirib, o'zi Qashqar, Urumchidan mol akilatdi. Akelgan mollari talash tortishda qoladi. Oltingul Qashqar, Urumchilarda yurib ko'zi echilib savdoga pishdi. O'zi bilan bir yo'ldagi kishilar bilan tanishib, yo'l tepib, o'ziga bo'lgan ishonchi borgan seri oshdi. Oltingulning kelishgan taq-turqi, gap so'zga, muomalaga ustunligi hammadan uning puli nurg'un erlarni o'ziga jalb qiladi. Bir qitim burnuga suv kirgan Oltingul ularga oson berilib ketmaydi. Har qitim to'g'riqlikqa qaytib kelsa, ishik derisini taqab hisob kitob qiladi. Orqadan qat-qat silingan ko'rpida charchagan put qo'llarini so'zib yetib, nech kunlab tala tuzga chiqmaydi. Xushi tutgan vaqtlarida Namatga bu qitim qandoq mol akelganligini, do'konlarining tijorat ahvolini, qilmoqchi bo'lgan ishlarini aytib beradi. Namat uning savdosiga ancha qiziqib ketmaydi. Qanchalik pul topding deb so'rabmi qo'ymay, uning gapini tinglab o'ltiradi. Oltingul peshonasiga putilgan bu badbashira odamga qarab o'ltirib, ichida kim uchun shuncha valo qilaman? Bag'rimni yerib chiqqan bolalarim bormidi? Jafo chekib xush qilishga arsugidek erim bormidi deb ko'ngli yerim bo'ladi. Namat soqol qo'yib namozxon bo'lib oldi. U har kuni masjidga hammaning oldida berib, sapning oldida o'ltirib, ixlos bilan namoz o'qiydi. Urumchidagi Islom institutini bitkizib kelgan yosh imomning va'zini berilib anglab, yo'qchoqlik bilan savol so'rab, so'zlaganlarga do'st tortishibdi. Imom bilan yoshinib yurak oldi bo'lib qolgan mazin oxunimni,
Yasin qariyni qo'shib pat-pat uyiga chaqirib oladi. G'izodan keyin pagahda oq kirgan shalang soqolini silab o'ltirib, Allohning olamni va odamni qanday yaratganligi, odam bilan Havvo va ularning bolalari, yaxshilik bilan yomonlik, do'zax bilan jannat, Muhammad payg'ambar va choriyallar to'g'risidagi hikoyalarni va talash tortishlarni zo'q bilan anglaydi. Abdug'ini oxunning navri inisi Yasin qori kitob gazet o'qib turadigan gapchi odam edi. Gap oralab mahalladagi yaxshi yomon ishlarni, oq o'g'itni chechiverib terilg'u yerlarning qaytib bazlashib ketayotganligini, yurtda ilgirkidek terakdak egiz bo'yliq, qahrimi bor, zahrimi bor erkaklarning qolmaganligini, yangi zamonning bolalari qirqib qo'ygandek pakar, vijik cho'ng bo'layotganligini, dehqonlarning ota buvisidan qolgan mis abduvachilabcha, cho'gun jimbillarni aski tuski yig'adigan xanzularga arzon setib etib, uning o'rniga sulyovdas, alyumin ko'rlarni setib elib, naqadar xushal bo'lganligini, sulyovdasning qog'ozdek yirtilib, alyumin ko'rining osoli tuvi teshilib qoladiganligini ko'rib, bir muncha pul g'ashlab setib olgan saymonlarimiz yana qapoq cho'mishga yetmaydi ekan emasmi? deyishkenini. Bozordagi savdogarlar akilib sotgan xurum oyoqlarning kiyib, hafta o'tmay mengishqi poylamay bo'silib ketganligini. Ichkiridan akeltirgan sortliq kevaz uruqlarining soxta chiqib qolganligini so'zlab kelib, Nahiyaga borgan edim. Bir Xanzu savdogar cho'risiga odam yig'ilib, bir Uyg'ur odamni ko'rsatib, chosh o'stirdigan, chosh qaraytadigan do'risini bozorga salqili turibdi. Qarasam, u Namat Dodijongning cho'ngroq odam ekan. Lekin chichi shunda quyuq ham qori chiqibdiki, kasofatning ko'zimga ishonmay qoldim. Ko'nglimda har nima bo'lsa, buningdan bir botolka olg'ash berib, Namat akamni bir xush qilib o'tay deb o'ylabdiman texi. Uchrat menga kelgan edi. Nadindir ikki soqchi paydo bo'ldi. Egizrak biri kelibla, eliqi Uyg'ur odashning chechini qamollab, bir totmasmi, chosh qo'liga chiqdi. Shundoq sipti yasigan kaymi choshgan. Hamma odam voy deb qilishdi. Asli u odamning beshimi Dodijongning beshidek misboshgan emasmi? deb o'ltirganlarni kuldiribdi. Ilgirki chog'larda hech kimni bosh yoki chosh haqida gap oshqili qo'ymaydigan Namat bu gaplarga qilin kalpuklarni qiysoytib kuladi. U kulsa, chiroyi yig'layotgandek g'alit qiyofatga kirib qoladi. Yasin qari bo'ldi qilmay, Dodijong, o'zlari kulvatamlar yoki yig'lavatamlar deb kulkini texmo avjiga chiqaradi. Yasin qari orqadilla degan bilan Dodijongmi yomon qilmagan. U chaqdagi ishlarning hammasini Dodijongdan ko'rib ketganimi bo'lmaydi. Siyosat shundoq edi. Dodijong suv qurilishi bilan o'rmonchilikni tang tutgan. Shunga hozirgacha foydasini ko'ryapman demas. deydi. Mazin oxunumu titrak ovozda Dajaydin o'ginimiz deb kech-kunduz ishlaydigan chaqlarda Namataxun o'zimi bo'ziyada a'zolar bilan yetib qopib, tang ishlagan. Hozirgi boshliqlar o'zining yerini o'zi termaydi. hozirgi kanat boshlig'i Mahad Davudning jiyan o'g'li edi. U 80-yillarda harbiylikdan qaytib kelibla kent boshlig'i. Kent partiya yachigisining shujisi bo'lgandan keyin bir mazgil xeyli yaxshi ishladi. Keyin borgan seri yuragi yo'g'inab, o'zi bilgancha ish qiladigan. Ximivi o'g'ut, dora, urug' sotadiganlar yeniga pul selib qo'ysalar, dehqonlarga yuqori bahoda tengib sotadigan. Yuqoridan bergan nomratlarni yo'lash xarajati va boshqa pullarni o'zining tuqqanlariga ulashtirib beradigan bo'lib oldi. Xo'jayinlardan pul elib, ularning qalaymaqon yer etishiga yo'l qo'ydi. U yangidan kent boshlig'i bo'lgan yili kirimni kent ishlariga ishlatamiz deb dehqonlarni harakatlantirib 30 mo bo'z yer oshquzgan edi. U yerni har yili dehqonlarga teritadi. Lekin dehqonlar uning bir pun foydasini ko'rmaydi. Bu pullarning nega ketganini bilmaydi. Dehqonlar yig'inlarda bu ish to'g'risida ko'p qaytim fikrmi berdi. Lekin kent boshliqlari aniq javob bergili unimadi. Dehqonlar ochiqini ichiga sig'dira olmay yurgan kunlarda yana bir ish yuz berdi. Saybuloq mahallasida Zirb Oxun deydigan nomrat bir odam bor edi.
Ayoli o'lib ketgan bo'lib, oldida bir tala qizi bor edi. Dodi bilan qizi 4 yil bo'lsa-mu tinch turmush kechirdi. Yillar o'tdi. Onasidan 7 yoshida qolgan Nisogulning asli tomli qo'ylida, ko'ni kiyimlar ichida qochonlarda qondoqlarcha bir sohibjamol qizga aylanganligini kishilar sezmay qoldi. To'g'riqlikdan kiyik ko'zlik sohibjamollar ko'p chiqadi. Lekin hech qaysi Nisogulning qo'liga suv qo'yib berolmaydi. Uni ko'rganlar bu Nomrat qo'ylida tangdasiz bir gul echilibdi deb donqini taraf-tarafga tarqitishadi. Ortiqcha Hüseyin Jamolning qiz cho'konlari. Bo'libmi, Nomrat oilaning qizlarga yarashmaydiganligini biladigan kishilar qizning taqdiridan andisha qilishadi. Qiz o'ziga oshiq bo'lgan yigitlar ichidan Yosin qorining o'ttirinchi o'g'li Tolibjonni yaratib qoldi. Ular uyning orqasida, gohida mahalla sirtida uchrashadi. To'g'riqlar orasida yonma-yon o'sib bir-biriga irmosh-shirmosh bo'lib ketgan ikki tup to'g'riq bor edi. Ular ba'zida o'sha to'g'riqning tuvida o'ltirib mo'dishadi. Ular texi bir-birining qo'l uchini tutib boqmagan edi. Bir-biridan tortinib yurishadi. Bir kunlarda Zirib Oxunning eshik oldiga esil bir pikap keldi. Pikapda Mahat bilan kelgan xo'jayin ko'zlari jonni olg'udek muldirlab, ikki mag'iz onordek tovlanib turadigan Nisogulni ko'rib, o'zini bosolmay Zirib Oxunga qizini Urumchida katta xizmatga o'rinlashtirganligini, bir qism ish haqini oldin beradiganligini aytib, oldiga 10 ming qo'yni qo'yib qo'ydi. Xo'jayinning orqasida paypaslab yurgan Mahatmu og'ziga tegmay, Nisogul, beshingizga talay qushi qo'ndi. Bundaq fursat hamma odamga kelavermaydi juma. Fursatni qo'ldan berib qo'yib, keyin pushaymonda qolganning foydasi yo'q. Yosh vaqtingizda shahar ko'rib, pul tepib, cho'ng bo'lganda yurt qiyinib kelib, topgan pulingizning rohatini ko'mamsiz. deb vasxonlik qilib dodi bolani xeyli qiziqtirib qo'ydi. Nisogul o'ylanib boqay dedi. U yashangan dadisini yolg'iz tashlab qo'yishdan ansiraydi. Yana bir tarafdan Tolibjonga chidamaydi. Dadasi pulni ko'ribla bir qarorga kelib bo'lgandek qiladi. Faqatla Tolibjon uning ollakimlarning orqasidan ketib qilishiga qo'shilmadi. Hatto Nisogulning ko'ngliga tegadigan gaplarni qildi. Tolibjondan dili ranjigan Nisogul kechini kirpik qoqmay o'tkazdi. Oxiri chiroyli qizlarga xos tamanno va qiydash, notunish dunyoga bo'lgan qiziqish ustunlikni egiladi. Atsi Nisogul bir necha qo'r kiyimni elib, xo'jayinning mashinasiga tushib ketib qoldi. Bir ketgancha uningdan xat xabar bo'lmadi. Tolibjon bozordagi boshqa xansulardan Nisogulning ichkiriga elib ketilganini anglab, ular deb bergan adres bo'yicha uni ichkiriga izlab bordi. Birinchi yili izlab topolmay, ikkinchi, uchinchi yilimi izladi. Va oxir uni cho'ng bir shaharning chetidagi fohishxonadan topdi. Yerim yalang'och kiyingan Nisogul o'ziga o'xshash sho'r peshona Uyg'ur va xanzu qizlar bilan birga turadi ekan. Xohlagancha sirtqa chiqolmaydi ekan. Qechishga urinsa, qattiq qiyin qistoqqa elinadi ekan. Ularning o'lib tirilishi bilan soqchilarning mukari yo'q ekan. Nisogul bir qitim do'riyib, bir qitim bilak to'mirni kesib o'lib olmoqchi bo'libdi. O'lay debmi o'lolmay, oxiri omonsizlikdan taqdirga tan beribdi. Tolibjon fohishxona xo'jayinini pichoq tanlab qo'rqitib, Nisogulni qo'yib berishga ma'qulga keltirgan bo'lsa-mu, Nisogul yurtga qaysi yuzim bilan boraman? Uning ustiga men uzoq umr ko'rolmayman. Meyni tinim bilan o'sha pokiz yurtni bulg'may, o'ligim mush yerda qolsin deb qaytib kelishni xohlamabdi. Tolibjon qaytib kelgandan keyin Mahatni o'ldirib yetaman deb yurdi. Yosin qori o'g'lini bu yo'ldan to'sib, Mahatning qilmishlarini birma-bir tizib, arz yezib, yezi bilan nohiyaga, hatto viloyatga arz qildi. Yezi bilan nohiyada uning arzini tingshaydigan odam chiqmadi. Viloyatlik arziyat ishxonasi yeziga qortib bir parcha xat yezib berdi. Biroq bu xat yezi kotibining tortmasiga bir kirib ketgancha yo'q bo'ldi.
aksicha Mahad uni ustimdan arz qipsan deb urib yotqizib qo'ydi. 1-2 yilgacha Yosin qori o'ltirishliq mahalliga suni vaqtida bermay, o'kti qopqalarni yurtdan haydab, bola chaqisi to'y qilsa, uy yeri bergili unmay dehqonlarni qang'ir qaqshatdi. Mahadga tang kelgili bo'lmaydiganligini biladigan dehqonlar bizni mush kunga qo'ygan sen deb hamma ishni Yosin qoridan ko'rib, uni orig'a olmaydigan bo'ldi. Lekin ishchi kuchlik bir ishni qilsa oxirgi ochiqmay qo'ymaydigan Yosin qorimu yenginiga tan bermadi. U turdi qori bilan yaqin og'ini edi. Bir yili u Rustam nozirning yurtga keladiganligini anglab, turdi qori orqali bu arzni nozirga yetkazmoqchi bo'ldi. Shunchalar cho'mboshliq bo'lgandikin, Nahiya yezgilarga bir eg'iz gap qilib qo'ysa, har qanday ish hal bo'lib ketmamdi. Rustam nozir kelgan kunning atisi yurtdagi Mahad boshliq kadrlar bilan jamoat uni yo'qlab kirishdi. Hurmatli radio anglag'uchilar, yozuvchi Xolida Isroilning Kechmish nomli romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar. Aka, sen bu ishlarga aralashma. Asosiy qatlam kadrlarining o'zining xizmat usuli, o'ziga yarasha jafosi bo'ladi. Yuqori bilan tuvan faqat o'xshamaydi. Men yuqoridan kelib, Dodi Shodining ishiga aralashib yursam yarashamdi. Ishqu Qashqarga borsam yurtga qachon ketaman deb ko'zim to't bo'lib ketdi. Urumchiga teximi ko'namayman, yashinib qoldim. Yoqi yurtda o'lib tatib qolsam, sizlarni ovora qilib qo'yaman. Uning g'ayvatlari bizni tushundiganlarning oldida oqmisimi? Ahvolni tushunib ketmaydigan ko'p qism kishilar uning nihoyatda ishonchli qilgan gaplariga ishonadi. Bugungi programmamizning diktorlari Mahira Abdurashid, Shuhrat Abdurahmon. Ovoz texniklar Po'lat Tursun, Tahir Yasin. Mas'ul muharrir Ilhom Mahmud, Abdurasul Abdurahim. Nazoratchi Gulbahor G'ubur. Bugungi adabiy anglatish programmamiz mush yerda oxirlashdi. Atidagi programmamizda ko'rishgacha omon bo'lg'aysizlar. Xayr xo'sh.